Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıdaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabını başlayımız. Çünkü İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bir neçe kitaplar bölgen. Sahih Bukhari'nin umumiyatı bir neçe kitaplar. Yani biz bab deyimiz lekin kitaplar bölgende. Mesela Vahiy hakkındaki kitap bir bölüm. Onun kendinden iman hakkındaki bir kitap, bir bölüm oldu. Bunu okup bulduk. Biz hazır hem de ilim hakkındaki kitap okuyumuz. Bundaki mesela taharet, namaz degan okşaş bölümde keldi. Bugün okuyduğun temimiz umum cihetten ilim hakkındaki kitap. Bu babda da ilimning fazilati haqida to'xtalib mundaq debdi. Qur'ondan hem de ilimning fazilati haqida dalil kelib, estaizu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sizlarning ichinglardagi mu'minlarni ve ilim ahillarining darajasini ko'tardi. Allah sizlarning qilmishlaringlardan har vaqt xabardor degan oyatni dalil kelibdi. Undan boshqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga xitob qilinib, deganki, ey Parvardigorim, mening ilmimni ziyoda qilib bergin degan. Mana shu ikki oyatni, bu ilmning fazilati haqidagi dalil isbotga bayon qilib keltiribdi. İlim özüne ait mukaddes bir ulug' bir uqumda. Nemişqa degan vaqtida u hamda Allohni rozi qiladigan, Allohni xursand qiladigan bir holatga bizni elib boradigan bir vosita ilm degan. Chunki ilm orqali biz amal qilamiz. Bu amal orqali Allohning rizoligiga erishamiz. Shu hamda haqiqiy to'g'ri bo'lgan ilm nima degan vaqtida shu payg'ambarlarningki ilmlari haqiqiy to'g'ri bo'lgan ilm. Buning xatolik qat'iy yo'q, xatolik mavjud emas. Shuning uchun shu payg'ambarlarmi o'zinki shu ilmi bilan maqomi nihoyat ustun, yuqori turdi. İnsanlar ichida maqomi darajasi eng ulug' kishilar payg'ambarlar. Masalan, Adem aleyhissalatu vesselam'ı elip etsek, Adem aleyhissalatu vesselam yaratılgan vaqtida ma'lum darajada faziletlik bo'lgan shu davrda mesela iblisdan, farishtalardan. Nemişqa degan vaqtda ulamalar chunki Adem aleyhissalatu vesselam o'zining bilgan ilmi orqali darajasi yuqori bo'lgan shu vaqtda deydi. Hem de Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh bu yerda muhim bir nuqtani bayon qilib o'tibdi. Yani Adem, farishtalar, iblis. Yani bu üç har xil taraflarda birisi mesela farishtalar nurani taraf, insan tuproq taraf, iblis bir o't yalqin taraf. Bu üçü bir-biriga o'xshamaydigan tarafdagi mahluqlar. Farishtalar hamda Alloh xitob qilgan vaqtida mesela Adem'deki nurg'un kemçilikini bayon qilib o'tdi. Mesela o qon to'kidi, yomon ishlarni qiladi. Sen buni nima ishga yaratgan bo'lgayding degandek savollarni so'rab Allohga shu savollarni tashladi. Yani bu Xudoning maqomiga nisbatan toza Adem alayhissalomningki muomalasi qilgan vaqtida bir qadar qoidalik bir savol emas. Ammo iblis kelsak, iblis dediki, sen beni otda yarattın, onulayda yarattın da Xudoga bu bişemlik qılıbatıdı bu yerda. Lekin Adem aleyhisselam Adem aleyhissalatu vesselam Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam bilan munozirlashgan vaqtida sen shu daraxtni yemagan bo'lsang, biz sening bolalaring jannatdan chiqib ketmaydi deb munozir qilgan vaqtida Musa aleyhissalatu vesselamga bergan javobni Xudoga bermadi. Taqdirda mesela müştak boğanken, müştak degandek cevaplarını Musa aleyhisselam'a berdi. Ama Allah subhanahu ve taala Adem'e hitap kılıp, men seni bu aş daraxtini yeme deb çeklimdim mi degan vaqtida şu Musa aleyhisselam'a bergan cevapning o'zini Alloh bermadi. Nima dedi degan vaqtida Xudoga nihoyat bir xil bekmu tavazu bilan, nihoyat ixlos bilan Allohga yelinib turib iltijo qilib tövbe kıldı. Xudoga yalvarış. Bu yerda hamda Adem aleyhissalatu vesselam Allah'a hitap qilish bilan, Allah'a muomala qilish bilan Ademga muomala qilish savoliniki o'zi o'xshash. Musa aleyhissalomning so'ragan savolining mohiyati bilan Allohning so'ragan savolining mohiyati asosan bu yerda o'xshash. Lekin Ademga bergan, Musaga bergan javobi boshqacha, lekin Ademga bergan javobi boshqacha.
Bu nimeden direkt bir degan vaqtida Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam Allah'a qandaq muomala qilishni, adab qoidani nayt obdan bir qoidalik, adablik yo'sinda bilganligi iblisdan shu farishtalarning maqomi ustun bo'lgan deb qaragan. Bundaqda ilim bizni texmi nayt mukammal kamolatga yetildirgan bir vosita. Bundaqda bizning bu kamolatimizni, mukammalligimizni oshiradigan bu yerdagi ilm haqiqiy ravishdagi Allohni bilgan ilm. Şuna Şeyh Maqamisi Allah'tan haqiqiy ulamalarni qo'rqudi degan oyatni tafsirlagan vaqtida bu yerdagi ulamalar nuqul rivoyatlarni, kitoblarni bilgan kishilar emas, faqat Allohni haqiqiy ravishda tonigan odam haqiqiy olim deb qaragan. Chunki bu ilmlar ichida Allohni tonish ilmi ajallul ulum, aqdasul ulum ilmlarning eng ulug'i, eng buyukidir. Endi bu ilimning fazilati haqidagi bu oyatlarni bayon qilib bo'lgandan so'ng Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi yana bir bobni bayon qilib bundoq deydi. Bir odam ilm haqida so'ralgan vaqtida o'zi boshqa bir so'z bilan, ish bilan mashg'ul ekan, o'zining ishini, so'zini tugatib bo'lib, ondan so'g'chiq javob bergan holatda dedi. Bu mushu hadisni qisqartib bilan, tushuncha ilib bilan bu bobni o'tirib qo'yapti. Bu mazmun nima mazmunda undaqda biz bu hadis orqali tushunaylik. 59. bu hadiste İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi shundoq dedi. Bizga Muhammad ibn Sinan degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishi o'zi Abu Bakr al-Bahili nomi bilan mashhur, o'zi Basrda yashagan. Bu kishi Imom Buxoriy, Imom Abu Davud, Abu Hatim Razi qatorliq muhaddislarniki ustozi bo'ladi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida, masalan, Yahya ibn Ma'in o'zining ayt omonatlar, ishonchlik odam degan bahoni bergan. Bu kishi 223-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi bizga Fulayh hadis so'zlab bergan edi deydi. Fulayh kim o degan vaqtida Fulayh ibn Sulaymon ibn Abil Mughira nomi bilan mashhur. Bu odam o'zi ismi Abdulmalik ekan, ammo Fulayh deb o'zining laqabi ekanda, bu laqab bilan mashhur bo'lgan ekan. O'zi shu arablarniki Xuzoa qabilasidan o'z Madinada yashagan bu odam. Bu kishining bu aytim taniq ulama ustozlari masalan mashhur, masalan Imom Nafi va undan boshqa bir necha ulamolar bu kishining ustozi bo'ladi. Endi ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtda masalan Yahya ibn Ma'in ojizroq deb baho bergan hamda. Boshqalar masalan liqibak kuchli emas, hadisini dalil qilolmaydi degandek mazmunlar baholarni mı bergan. Ammo Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o'zining Sahih Buxoriy nomli bu kitobida bu odamniki hadisini keltirgan bu yerda. Uchundan bir qism ulamolar masalan Imom Buxoriy bilan Muslimning bu kishining hadisini qabul qilganligi, demak bu odam bizga rohat beradigan odam, yani hadisini qabul qilib bo'ldi deyishki bo'ldi deb qaragan. Bu kishi 168-yili o'lib ketgan. Endi bu Fulayhni qashqa kelgan vaqtida Imom Buxoriy bu hadisni yana bir isnodga yetkazib bordi. Demak bu hadisni ikki xil yo'ldan anglaganligi bu yerda ko'rinib turadi. Biri Muhammad ibn Sinan yo'lidan, biri bana İbrahim ibn Munzir hadis so'zlab bergan edi dedi Imom Buxoriy. Har bir yerdagi isnodni yetkazib etdi bu yerda. Yani bana deyishdi, endi bu yerda yolg'iz shaxsiy so'zlab berganlik chiqib turibdi. Agar bizga degan bo'lsa bir necha shogirdlar bilan anglaganligi qayd qilingan bo'ladi. İbrahim ibn Munzir hamda Imom Buxoriyniki bu kishi ustozi. Undan boshqa masalan Majah qatorliq boshqa hadis olimlarining ustozi ekan. Imom Nasa'iy bu kishiga baho berganda kerak yo'q odam, chatoq yo'q odam degan bo'lsa, bu odam 235-yili o'lib ketganligi, yoki 36-yillarda o'lib ketganligi xotirlanganda. Bu odam deydi bizga Muhammad ibn Fulayh hadis so'zlab bergan edi deydi. Muhammad ibn Fulayh bo'lsa, 5-da o'tgan Fulayh degan odamningki o'g'li bo'ladi undaq bu odam. Bu kishimi o'zi Hisham ibn Urva va undan boshqa kishilardan va dadasidan hadis rivoyat qilganda, ulamolar bu kishi baho bergan vaqtida yumshoqroq odam, ba'zida chatoq yo'q, bek kuchli emas degandek baholanib bergan. Bu kishi 197-yili o'lib ketganligi xotirlangan.
Hem de bu İmam Buxari, İmam Nesai, İbn Mace qatarlıq kişiler bu kişiniki hadisini rivayet qilgan, chiqargan. Bu adam deydi, "Mana dadam hadis so'zlab bergan edi" deydi. Dadasi kim bu? Biz bayatning birinchi isnodda bayon qilgan Fulayh shu. Shu dadasi hamda. Endi bu dadasi debdemde. İki isnod miyakaga vaqtda yig'ilyapti-da. Mana Hilal ibn Ali hadis so'zlab bergan edi deydi. Hilal ibn Ali'nin ismi Hilal ibn Abi Meymune. Yoki Hilal ibn Abi Hilal. Yoki Hilal ibn Usame deb bir necha xil dadasining ismida bir necha xil ixtiloflar bor mesela bu yerlarda. Lekin hammasi o'xshash. Bu odamni o'zi shu Quraysh jamiyatidan, o'zi tabiinlarningki kichiklardan, ya'ni tabiiy tabiinlar qatorida bo'ladi bu odam. Bu kishiningki ustozlaridan mesela Anas ibn Malik degan sahoba va ulardan boshqa bir necha kishilar hamda mashhurlardan. Bu kishi Umayyalardan o'sha Hisham ibn Abdulmalikning zamonasida o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi Ata ibn Yasardan hadis rivoyat qilibdi. Ata ibn Yasar Maymuna radhiyallohu anhaniki xizmatchilaridan. Bu kishining tarjimali boshda o'tdi. Bu zot hamda Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilibdi. Abu Hurayraninki tarjimalim o'tdi Rasulullohning sahobalaridan. Bu kishi shunday deydi. Arada deydi biz yani arada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste halkka yanak kişilerge söz qilib turib şu aralıqda bir Arabi keldi. Arabi degan işte taq turadi yaşaydigan kişilerin deydi. Şehirden yiroq. Bu adam dedi ki hem de kelib bilan kıyamet qachon? Kıyamet qachon bo'ladi? Degan Peygamberimiz yana so'zni davom etaverdi. Ba'zi xalq dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gepini anladı, lekin soğan sualını Resulullah yaktırmagan bo'lishi mumkin dedi. Ba'zilar dedi ki, "Yo'q, Resulullah gepini anlamadı" deb xilma-xil hamda so'zlar chiqish boshladi shu oraliqda. Peygamberimiz hamda o'zining so'zlayotgan gepini tugitib bo'lib, oxirida bundoq dedi. Qani bu qiyomatning qachon bo'lishi haqida savol so'ragan so'g'ich qani bir ko'ray deb shunaq dedi. O Arabi turib "Mana men ya Resulallah, mana men" deb. Degandan Peygamberimiz bundoq javob berdi. Peygamberimizning javobiga diqqat qilinglar. Omonat zoya qilinsa dedi. Omonat o'z ahliga topshirilmasa dedi. Shu vaqtda qiyomatni kut. Degandan Arabi yana inchiklab so'rabdi-da, bu omonatning zoya bo'lishi yoki yo'qolishi qandoq tushunmadim degandan Peygamberimiz yana ta'kidlab bir iş gayri ahliga, yani salahiyetsiz kişilerge veya ki layakatsiz kişilerge topşurulgan vaqtida sen kıyametni ko't deb shunaqdi. Bu yerdeki hem de işine ulamalar nima deb qaragan deganda mesela xilofat, hokimiyat, so'tchilik yoki bir millatning yoki dinning ishlariga mas'ul bo'lgan rahbarlar qatlami yoki amaldorlar qatlami yoki mas'ullar qatlami mesela salahiyetsiz, layakatsiz kişiler muşu işlerini qilgan vaqtida sen şu vaqt qiyomatni kutsang bo'ldi degan ibora bilan tushuncha bilan tushuntirgan. Lekin Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayh bu mazmunni tushuntirgan vaqtida masalan zoya bo'lish degan qanday bo'ldi degan vaqtida bir odamga ishongil olmaydi dedi. Mayli dunyo ishlarida, mayli diniy ishlarda ishonchsiz bo'lib ketadi bu odamlar dedi. Mush vaqt omonatning zoya bo'lishidir. Endi mesela ishlar o'zing layoqatsiz kishilarga, salohiyatsiz kishilarga topshirilgan vaqtida degan iboratni tushuntirish uchun Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayh amaliy misollarni olibdi-da buning ichida. Mesela İmam Shafi'ninki bir tarjimalida bir qissani hikoyani ekilib. İmam Shafi rahmatullohi alayh o'zi yashagan vaqtida o'zi kambag'al odam ekan. Bir narsalar hadiya qilingan vaqtida uni ip qolmay boshqalarga darhol so'q qilib berar ekanda. Shunda qiyin sharoit yashasimi, o'zidan Ibn Abdul Hakim deydigan bir shogirdi bor ekan. Bu kishining bog'lari ko'p, uy saroylari, do'kon saroylari ko'p odam bo'lib, İmam Shafi'ning bak xizmatini qilgan odam ekan-da, o'zi o'quvchisi uning ustiga. Bir qitim endi İmam Buxoriyning azroq bir tomoq yegisi kelib, mushunday bir xizmatchisi deganmi hamda o'zining yegisi va bir tomoqniki ismini yezib qo'yapti, qo'shab qo'yapti.
qo'lida yezib mushtambaqni yesam degandek. Shuning bilan bu Ibn Abdulhakim shogirdi baq qo'shilib ketdi, baq xizmatchi qulini xushallikdan ozod qilayotgan deydi. Bir ustozimning bir ko'nglim bir orzusini bir qandoqdekma deb. Endi shu darajada ixlos qilganda Imom Shafiy. Endi Imom Shafiy o'zi yosh o'lib ketgan. Yosh o'lib ketgan vaqtida 54 yosh. Şu vaqtida endi sakratlik vaqtida endi ulamolar, shogirdlar, cho'nglar Misrlik vaqtida. Endi siz o'lib ketsiniz, sizning o'rningizga mush fatvoga, darsga kim mas'ul bo'ladi? Kimni o'tag'izib qo'yasiz? degan vaqtida shu orliqda endi Ibn Abdulhakimmi bor ekan shu orliqda. Chunki Ibn Abdulhakim o'zi endi Imom Buxoriy, Imom Shofiyninki ixlos bilan shogirdi bo'lishi bilan birga ozroq ko'ngilda bir tamas orzusi bor ekanda, endi meni deb qolamiki, mush dars o'qitish, o'gitish, mush fatvo ishlarga meni mas'ul qilib qo'yamiki deb. Demismi, shu kishilarning ichida qilib bilimli, iqtidorli Imom Shofiymi bo'lmasa bak yeni tatbiq qilmaydi-da, unda bir iqtidorli ixlosi bor bo'lmasa. Lekin Imom Shofiy rahmatullohi alayhi bu Ibn Abdulhakimga bermay bu fatvo maqomini, dars o'qitish maqomini. Mendan keyin Ismoil ibn Yahya al-Muzani mushu mas'ul, mush xalqining mush darsniki o'qitish fatvo ishlariga mushu mas'ul degan. Bu kishi Imom Tahoviyniki ona taraf tog'isi bo'ldimda. Endi Ibn Abdulhakimning qilgan hayotidagi bir umr ixlosi, qilgan ishlariga bu odam parvo qilmagan gap. Nemishqa bu omonatni o'z joyiga, o'z ahliga topshirib ketgan Imom Shofiy rahmatullohi alayhi. Chunki hamda bir ustozning shogirdlarining ichida 1-2 shogird bo'lsa, shuning ichida hamda barmoq sanig'idek 5-6 bo'ladi. Shu 5-6 ichida yana barmoq sanig'idek bir o'quvchi bo'ladi, yetilib chiqqan. Buning ichida Ibn Abdulhakimni o'zi hamma jihatdan yetilgan ulamo shogird bo'lsa-mu, ammo avu İsmail ibn Yahya al-Muzani qarg'a vaqtida yana bir yer qo'yilib bo'lmaydi. İsmail ibn Yahya al-Muzani pek mashhur, aytamish Imom Shofiyniki shu fatvolarni, darslarini, mazhablarini taqatgan büyük ulamolardan sanaladi bu odam. Bunga bir misol olib yana. Yana bir misolni olibdi-da bunga Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi. Misrniki dağlıq aynı vaqtdagi salihlardan masalan Ibnul Humam degan bir ulamo o'zining bir xonqasi vakanda dars o'tadigan. Bu odam ömür bo'yi shu maosh olmay dars o'tgan ekan. Fi sabilillah, Alloh rizoligi uchun. Shu vaqtdagi hatto Misrniki podshohimi bu odamga hurmat qiladigan obro'li bir kishi ekanda ulamo oldi. Shu davrda masalan Ibn Hajar Asqalani, İmam Bedreddin Ayni qatorliq ulamolar bor mavjud shu davrda. O'lib ketgan vaqtida endi shu xonqoniki dars ishlarini kim o'zi bo'ladi desa, bu odam Allam Qosim Qutlubug'a degan, balkim turk bo'lsa kerak naslidan ismidan. Mushni men mening o'rnimga xonqoga mas'ul qilib qo'yman, mushu dars o'tadi deganki Ibn Hajarni yoki Bedreddin Aynini saylamabdi-da bu yerda. Nemishqa degan vaqtida shu ulamolarning hammasi qarg'a vaqtida mushu Qosim Qutlubug'a eng taqvo, eng solih, eng zohid ham ilmli odamga. Chunki shu vaqtdagi 4 mazhab olimlarining hammasi mush kishiningki ilmini, salohiyatini ma'qullagan ekan. Bular bu 4 mazhab ulamolari mazhablar orasida xilma-xil fikr ixtiloflar, ko'z qarashlar o'xshamaydigan avvallar bo'ladi. Shunda bo'lsa-mu 4 mazhab ulamolarining qo'llashiga erishgan Qosim Qutlubug'ani Ibn Humamniki o'rniga shu xonqoga bekitgan deydi. Bu nima degan vaqtida Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi Ibn Humamga baho berib, bu o'lib ketgan vaqtida omonatni, ya'ni dars o'qitish degan bir omonat. O bir o'lib ketgandan keyin bir dinning da'vatini yetkazadigan odam, shuning ilmlik, salohiyatlik, layoqatli odam bo'lmaydi. Demak, mushu o'ziniki eng salohiyatli o'quvchisini qo'yib ketgan dedi. Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi yana bir voqelikni bayon qilib o'tibdi. Bu Hindistonda bo'lgan bir voqelik. Hindistonda ayni vaqtida mushu hijriya 1800-yillar o'tgan Abul Hasan Sindi deydigan bir cho'ng katta ulamo o'tgan.
Biz mesela vatanda o'qiydigan Haşiyat Sindi deydigan mesela Buxoriy, Mishkat, mesela aşağı bir çoğun bir yo'g'on kitobida 70-80 sanat keldi. Şu kitapta Haşiyat Sindi deydigan mesela hadislarniki etrafida uşaq bir şerih var. Aş şerihni şu Abul Hasan Sindi yazgan. Biz vatandagi kona Buxoriylniki, Mishkat Sharifniki Haşiyasini Abul Hasan Sindi yazganda. Mush kishiniki bir voqealikni Anvar Shah Kashmiri bayon qilib o'tibdi. Bu odam o'zi pishqan ulamo Hindistondagi ayni vaqtdagi muhaddis, faqih ulamolarniki birda. Lekin ustozning oldida dars o'qigan vaqtida qattiq gap qilmaydi ekan, adab bilan, tavozu bilan bir og'iz gap qilmay jim o'tirib shu darsni tinglab o'rganib qoldi ekanda. Endi ustozim ham qarib qilib o'ylab o'tirgan vaqtida mush madrasaga, mush maktabga kim mas'ul bo'ladi, kim dars o'tsa bo'lar desa Abul Hasan o'tidi debdi ustozim. Abul Hasan o'tidi. Desa shogirdlari boshqalar hayron qolibdi. Bu bir qiz gap qilmaydigan bir odam. Bu gapni joylab qilolmasa, bo'shab qilolmasa, qanday bu dars o'tsin deb gap topgan dedi shu vaqtda. Ammo shayx hamda ustozi xalqning gapiga parvo qilmay bu odamni ya'ni shu madrasaga taklif qilib, shu darsni shu o'tilgan maktabniki mas'ul qilib qo'yib o'lib ketgan vaqtida bu shundoq darsni o'tgan vaqtida xalqlar shu qadrni shu vaqt bilganda edi. Xuddi bir dengizga o'xshatgan edi, ilm dengiziga. Kishilar hayron qolgan, bu asli olim mushu ekan deb. Demak, Abul Hasan Sindining ustozi kimning loyiq ekanligini bilgachga Abul Hasan Sindini maktabning bosh mudirlik, ya'ni dars o'tish salohiyatini mushuning topshirib o'lib ketgan deb. Bu yerdagi hamda 3 qissini biri Misrdagi bo'lgan, yana biri o'rta asrda bo'lgan, biri ya'ni yaqinqi davrda bo'lgan 3 davrdagi bir voqealikni akilish orqali Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayh omonatniki o'z joyiga tegishini bu islomdagi nihoyat afzallik bir adab qoida asosida buni misollarni keltirgan. Bu bizning zamonimizda nihoyat biz ichinish avval bo'lib biz Uyg'ur qavmining ichida layoqatlik, salohiyatlik shu ishni qila oladigan kishilar asosan ko'p vaqtlarda mas'uliyatni jiroqlashtirildi. Ko'pincha biz shu mansab amalga qo'ygan vaqtida yoki biz ish topshirgan vaqtimizda shu layoqatlik shu ishni qila oladigan, o'rinda oladigan odam deganni birinchi o'rinda qo'ymasdan ko'p holda biz odash tortadigan, yaqinlik tortadigan yoki do'stlarni tortishlarni qilish orqali ishimizniki unumini ko'p ko'rmay kelyapmiz. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxari namlı kitabındaki dersimizin devamında Kitabul İlim hakkında to'xtalyapmiz. Bugünkü bu babda İmam Buxari shundoq deydi. İlim bilen o'zining ovozini ko'targan yoki ilm yetkazish jarayonida, ilm bildirish jarayonida ovozini yuqori ko'targan odam haqida dedi. Undaqda bu nima degan gapdir deganda 60-hadisda bizga Abu Nu'man Arim ibn Fazl degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi Imom Buxoriy. Abu Nu'man kunyasi bo'ldi, ismi Arim ibn Fazl. Bu Imom Buxoriyning ustozi. Bu kishiningki tarjimali boshda o'tdi. Bu kishi deydi bizga Abu Awan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining ismi Vazzah ibn Yashkuri. Buning tarjimalini boshda o'tgan. Bu zot deydi hamda Abi Bishrdan hadis so'zlab rivoyat qilganda bu kishiningki ismi Ja'far ibn Iyas al-Yashkuri nomi bilan yoki Abi Vahshiya ibn Abi Vahshiya nomi bilan mashhur. O'zi Vasitda yashagan, Vasitda hozir qilmish Bag'dodningki doirasida, Bag'dodga yaqin bir yerda Hajjaj qurgan shahar. Endi ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida Imom Ahmad, Yahya ibn Ma'in, Abu Hatim qatorliq ayni vaqtdagi donliq hadis olimlari bu kishi ishonchlilik deb sifatlagan bo'lsa, Ibn Sa'd Atoytin bu odamni hadislar ko'p ishonchlik odam degan so'z bilan baholagan. Bu kishi 124-yil o'lib ketgan ekan. Bu kishi deydi hamda Yusufdan hadis rivoyat qilyapti-da. Yusufning ismi Yusuf ibn Mahik ibn Behzat. Bu kishiningki ismdan chiqib turyapti-da, o'zi Paris odam. Paris, lekin o'zi shu Parisdan Xurason shu tarafdan kelib Makka yashagan, shu Makki nomi bilan mashhur. Bu kishi nurg'un sahobalarga uchrashgan, sahobalardan hadis rivoyat qilgan, jumladan
Abdullah ibn Ömer, Abdullah ibn Amr ibn As, Ayşe annemiz qatarlıq bundan başqa nurgun sahabeler. Hatta özünün dadısı mı muhaddisken, mahakitki adam. Yani ulamalar baha bergende bu adamın işencilik degan bahani bergen. 113 yıla ölüp ketkenligi hatırlangan. Yani bu zat Abdullah ibn Amr'dan hadis rivayet kılıvatdı. Abdullah ibn Amr ibn As şu. Bu kişiden tercümalın başta öğüttüğüne çıkarttım. Yani bu sahabe deydi, Peygamberimiz ma'lum bir seferde bizden kechikib kaldı deydi. Bazı rivayetlerde bu sefer aniq bayon qilingan, ya'ni Mekke'de Medine'ye qaytqichi bo'lgan aralıqda dedi. Şu vaqtda Peygamberimiz kelgich bu saqlab turganda namazda o'qima. Şu aralıqda Resulullah bizga yetib keldi. Namaz bizni naatni charishitib qo'ydi deb iborat ishlatibdi. Namozning vaqti baq qistab ketgan bu yerda dedi. Biz tarat elayotdik şu jarayonda. Resulullah biz tarat elayotganda Resulullah keldi deydi. Biz putlarimizga masih qilib o'tatdik deydi bu yerda. Endi bu yerdagi masihni bir qism ulamalar putni yuvishdan burun masih qilish yo'lliq edi putqa deb bunda deb qaragan. Masalan, jumladan Imom Tahaviy rahmatullohi alayh. Ammo ko'p sonli ulamalar yo'q, putqa masih qilish azaldan yo'q. Bu yerda endi putlarga masih qilib o'tatdik degini bularniki. Putlarga masih qilgandek bunda oddiy anda qiliblam putlarimizni bunda qo'limizni tekkizmaylam sipaplam yuvayotgan to'q degan iboratni ishlatgan. Chunki namozning vaqti qisqab qolgandan keyin bular oldirab şu şupla qo'llari bilan shu oloqni yuvgan deydi putlarni. Ya'ni siylagan, masih qilgan petida shu orliqda. Lekin şu endi asr namozniki vaqti ekan shu vaqtlarda. Asr namozining vaqti baq qistaydi-ku ko'pincha. Shu orliqda payg'ambarimiz yuqori ovoz bilan to'ladi. Endi yuqori ovoz bilan so'z qilish, endi masalan bozorlarda cheklangan bo'lsa-mu, ommaviy so'rinlarda, adab axloq nuqsatidan. Ammo kishilar anglamaydigan so'rinlarda, yoki odam ko'p so'rinlarda, yoki bilimni jaronliq yetkazish, va'z tabliq so'rinlarda jaronliq gap qilsa bo'ladi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Masjid Nabiyda xutba o'qigan vaqtida nihoyatda balog'atlik, fasohatlik, nihoyat jaronliq, balki yuqori ovozda gap qiladi ekan. Nima ish qilgan vaqtida hamda kishilarning soni jiq, jamoat anglamaydi ham uniki sadosi, ta'siri nihoyatda kuchli bo'lmay qoladi. Peygamberimiz nihoyatda shu chiroyli, qizargan, ochiqlangan holatda nihoyatda bir xil yiqimli holatdagi jaronliq ovoz bilan to'ladi ekan. Rasulullohning shu ovozi Masjid Nabiyda aytilgan ovozni bozordagi odamlar anglaydi ekan. U bozor nada degan vaqtida Peygamberimizning hozirgi masjidning g'arbiy tarafida bir bozor bo'lgan. Peygamberimiz o'zi Yahudilarniki monopolliqdan qutulish uchun tunji kelib Madinaga kelgan vaqtida masjid silishlar birga Peygamberimiz bozor misalgan. Shu bozordagi odamlar anglaydi deydi. Bu bozorning orliqi Peygamberimizning Masjid Nabiy bilan bozorning orliqi 5-600 metr atrofida. Demak, shu orliqda ovoz yetadi ekanda, undaqda ilmni boshqalarga yetkazish jarayonida ehtiyoji qarta yuqori ovozda gap qilsak bo'ldi demakchi. Shu yuqori ovoz bilan Peygamberimizdan jaronliq to'labdi-da. Vaylun lil aqabi minan nar deb. Ya'ni bu topallarga davz vaylun degan davzaq bo'lsin deb. Bu yerdagi vaylun degan gapni ulamalar bir necha xil tushunchalar tushundigan. Ba'zilar bu davzaqdagi bir jilg'i bo'lib, bu yerga bu vaylun degan jilg'iga davzaqda Quram toshlarni, tog'larni tashlab bersa suvda erib ketadi deb qaragan. Ba'zilar yo'q, bu shu davzaq ahliniki qon jiringlari deb mundaqmi tafsir qilgan. Ba'zilar bo'lsa bu unda bir azobliq, bir halokatlik ahvollarni bildiradigan kalima deb qaragan. Qanday bo'lishidan qat'iy nazar bu yerdagi vaylun kalimasi shu ishniki naqadar xatarlik, bir halokatlik bir ish ahvol ekanligini sifatlaydigan, ta'riflaydigan bir ahvol. Bu topallarga davzaq bo'lsin deb Peygamberimiz 3 qattim takrorlab deb ketdi. Endi bu yerdagi qandaq topalliq kishilarga bu davzaq vaylun degan davzaq munosib degan vaqtida bu taratda putni chalishiydigan. Bu yerdagi kishilar hamda putlarni chalib yuyib bilan su ravrs yetmagandan keyin topallari vildilab qolgan ekanda, su yetmagan yerlar. Peygamberimiz shuni ko'rib shunaq degan. Chunki ba'zi ba'zi rivoyatlarda topallari chalib qolgan deydi shu kishilarni. Shu vaqtida Peygamberimiz bu hadisni deyish orqali bu azob bilan ogohlantirgan. Chunki bu taratda putni yuyish farz amallarning biri. Demak, put yuyilmasa, ravrs yuyilmasa bu tarat bo'lmaydi, o'qigan namoz olmaydi.
Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabı dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitapta toxtalyapmiz. Bugün İmam Bukhari rahmetullahi aleyh tuvendeki babını sunmakçı. Yani bir hadis sözlügen adamның bizge hadis sözlep berdi, bizge haber berdi, bizge malumat berdi degan mazmundagi mushu iboratlar ishlatilgan bo'lsa hadis rivoyat qilgan vaqtida buning farqlari nima, qanday bo'ldi degan mazmunni sunmoqda bo'lyapti. Bu mu aynı vaqtdagi ilm o'rganish usullariniki bir bo'lg'achqa shuni buni ilm babida bayon qilgan gap. Endi bizga Humaydi shundoq degan edi dedi İmam Bukhari. Humaydi İmam Bukharining ustozi bo'ldi. Bu kişiniki tercümalı hadisindeki kitaptan baş terpid öttü. İsmi Ebu Bekir yani Abdullah ibn Zübeyir el-Humeydi namıyla meşhur. Bu Abdullah ibn Zübeyir sahabe emez. Bu keyinki devirdeki Abdullah ibn Zübeyir el-Humeydi. Bu kişi mi şu Abdullah ibn Zübeyir'den bir cemaattin. Kureyşi Beni Esed cemaatinden boladı da. Endi Humeydi'nin İmam Bukhari'ye depbergen malumatı da İbn Uyeyne degan kishiniki qarishcha. Bu Sufyan ibn Uyeyne degan ulamo shu. Bu kishi deydiganda, mesela bizga hadis so'zlab berdi, bizga xabar berdi, bizga ma'lumot yetkazdi yoki anladim men biridan degan gaplar hammasi mushu bir gap, bir mazmundagi gap deb qaraydi ekan. Hamda Abdullah ibn Mas'ud shunday degan ekanda, bizga mesela Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rostchil ve başkalar tarafından rastçılık itiraf kılınan peygamberimiz bizge hadis sözlep berdi degan ekan. Yani bu sahabalarniki işletken lug'atini söz ibaretini işletyapti bu yerda. Endi Shaqiq degan alim Abdullah'dan rivoyat qilib peygamberimizden bir so'zni anglagan edim degan ekan. Huzayf radhiyallohu anhu bizga peygamberimiz ikki hadis so'zlab bergan edi degan ekan. Ebul Aliye İbn Abbas'tan rivayet kılıp, bu kişi peygamberimizden rivayet kılıp, Perverdigarı'dan rivayet kılıp, mundaq degen idi degendek sözler işletilgende. Hatta Enes ibn Malik peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılganda, Enes peygamberimiz Perverdigarı'dan rivayet kılıp degen. Ve Ebu Hureyre radıyallahu anhu peygamberimiz Allah subhanahu ve Taala'dan rivayet kılgan deb şu sözlerini işletken. Hem de bu yerdeki mesela sahabalarniki hadislerini rivayet kılış jarayonidagi işletken söz iboraları qarab şu hadislarniki şu işletilgandagi söz iboralarga qarab mesela bu hadisniki kuchlik yoki ojizroq taraflarini bilib olg'il bo'ldi. Mesela ben anladım bana hadis sözlep bergen idi degan ibaretler en küçük ibaretler oldu. Mesela tin ibaretleri işletken yani ana ibareti deydi o Arapçada. Yani bu tin ibareti bulup kalsa bu bir kadar acizrak lebz söz buludu işletilgende. O palandın pustandım değilgen bilen şu sahabe bivasite peygamberimizden anlayan mı ya ki şu sahabenin Peygamberimizden anlaganlık hakkında bivasite malumat yok bunun. Lakin Peygamberimizden dedi. Lakin Peygamberimizden anladı mı ya başka sahabeden anladı mı veya ki mesela Kâb ibn Ahbar o'xshash ahli kitap içinden mesela yetişip çıkan ki Müslüman bo'lgan bu kişilerden anladı mı bu eniqsiz. Lakin hadis sözlep berdi anladım ben degan iboralar hakikaten küçük iboralar sözler. Bu hadisde mesela bu yerdeki işletilgen lügatlarda biz şunu bile olalım ki mesela bizge hadis sözlep berdi, bizge haber berdi, bizge malumat yetkizdi degan iboralar üçüncüsüneki derecesi umumen o'xshash holatda ishlatilgan. Ko'p qismdagi bo'libmi sharqdagi hadis olimlari buni o'xshash holatda deb qaragan ko'pincha. Ama bir kısım ulamolar mesela Bedir'den ayniga o'xshash bizga mesela xabar berdi degan xabar mazmundagi so'z bir qadar bu yana farqliq deb qaragan. Chunki bu xabar berish bu ishniki texmi bekrak kuchlik udari naytda bir xil kuchlik bir so'z iboratini bildirdi.
Yani undaqda xabar ma'lum darajadagi bir aniq bir ma'lumotlik bir ahvolni xabar berayotganligini bildirdi. Undaqda bu berilayotgan xabarniki kuchlilik darajasi, ya'ni undaqda bir qadar ya'ni ma'lumot kuchli bir ufqum. Hem İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bu 61. numurluq bu hadisi shunday deydi, bizga Qutayba ibn Sa'id dedi so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi bizga İsmail ibn Ja'far'di. İsmail ibn Ja'far Abdullah ibn Dinar'dan. Bu kishi Abdullah ibn Umar'dan hadis rivoyat qilgan. Bu yerdagi san'at raviylarninki hammasini tarjima olib boshda o'tdi. Hem Abdullah ibn Umar shunday deydi, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday degan edi deydi. Daraxtlar ichida shunday bir daraxt bor, g'azon tushmaydigan. Bu daraxt musulmonga o'xshaydi degan payg'ambarimiz. O daraxt qaysi daraxt menga deb biringlar-chi deb payg'ambarimiz sahobalarga savol tashlayotdi. Kişilerin nazari sahralarda, soylarda, jangallarda o'silgan daraxtlarga ketdi. Lekin Abdullah ibn Umar shunday deydi. Mening ko'nglim xo'mimiki degan bir xiyol keldi-da. Lekin men hayo qildim, diyemedim, ifodalayemedim deydi hayo qilib. Ondan ular dediki, ya Resulallah, o qaysi daraxt bizga deb bersizlar deganda, Payg'ambarimiz u xom darxi degan edi deydi. Endi xom darxiniki shu mu'min musulmonga o'xshaydigan taraflarda ulamolar bir necha xil o'qitishlarni misolliq amaliy misollar bilan bayon qilib o'tgan. Bu yerdagi bu hadisga bu mazmun hamda xom darxi insonga, kishilarga qanday bir foydali manfaat yetkazgan bo'lsa, musulmonmi manfaatli bo'lish kerak. O'ziga, oilasiga, jamiyatga, vatanga, davlatga, atrofdagi kishilarga foydali bo'lish kerak deydi hamma jihatdan-da. Chunki xom darxi uning foydasi ko'p. Masalan, uniki shexini ayni vaqtida masalan o'gizlarni yepishga ishiltidi. Mesela onunki tinini mesela uyga to'rislarga ishiltidi. Mevsini şu g'o'rulab pishgandan tortib ta quritib saqlab uzun muddat saqlag'ili bo'ladi. Uni ko'taklarda mesela o'tan qilib qolg'ili bo'ladi mesela ayni vaqtlarda. Hatto ba'zida uni qoch o'rnida ishlatgan, uni uyab. Onun urug'larida mesela to'gilarga mesela uloqlarga ayni vaqtida haylab qilib bergan izzat. Hem de şu xom darxi o'xshash mu'min musulmon odammi o'zining yaxshiligini ko'p bo'lishi lozim demakka. Mesela ibodat jihati bo'lsin, go'zal axloq jihati bo'lsin, ibodatdagi, yaxshilikdagi bu izchillik bo'lsin, sadiq ihsonlar bo'lsin, turli mu'minlarga, insonlarga manfaat yetadigan bo'lsin. Xom darxi o'xshash deb shunday degan. Yana birisi hamda bu xom darxiniki beshidiki masalan shu shoxlarini masalan o'rab kesib etsa, bu qurib qoladi. Odamning beshini kessa o'lib qoladi. Shuna o'xshatilgan taraflarini majiyatimi o'xshaydi deb qaragan. Bu jihati har qanday musulmon emas, har qanday odam o'lib qoladi. Bu o'xshatish bir qadar sal yengilroq o'xshatish bo'lishi kerak. Yana birisi xom darxi shamol chiqsa, bo'ron chiqsa hargiz langishmaydi. Qaddini tik shu turdida hayvatlik. Mu'min odamni qaddi qomati ezilmaydigan, o'zini tik tutadigan, mu'minlarga kamtarlik bilan g'ayridinliklarga masalan bir xil o'zining izzatini, karomatini saqlagan holatda tura oladigan bo'lishni tavsiya qilgan. Xom darxi o'xshatib. Bu hadislardan boshqacha masalan shu o'qituvchiniki, mudarrisniki, muallimniki qanday uslubda dars o'tash uslubi borda. Masalan, payg'ambarimiz bir savol tepishmoqni o'tirib tashlash orqali odamniki diqqatini shu yerga tortib, qiziqtirish yo'li orqali dars o'tish uslubimi buningda gavdalik holatda tushuntirilgan. Yana birisi Abdullah ibn Umar'ninki axloqiy, hayolik bir sifati bayon qilingan bo'ladi. Nimishqa deganda Abdullah ibn Umar'dan boshqalarning hammasi cho'ng bo'ladi, cho'ng sahobalar. Endi cho'nglarni hurmat qilish yusidan bu odam gap qilmay turgan. Ba'zi rivoyatlarda aytilishicha Umar ibn Xattobga degan ekan dadasiga, men deydigandim xo'mimga deb o'ylagandim deganda Umar ibn Xattob desangiz-chi bolam, bir desangiz-chi deb ketgan. Bu yerda yana bir nuqta bor. Ben tushuntirib qo'ysak yaxshi.
O bolsunma mesela Abdullah ibn Ömer özüne ait kiçik. Bu yerdeki 10 sahabe bu 10 sahabenin içinde hemmisi mesela Ömer ibn Hattab, ondan başka katta büyük Allah'ım sahabeler var. Hiçbir sahabenin kallısıga bu malumat kelgen emas bu yerde. Fakat Abdullah ibn Ömer'in kallısıga kelip Abdullah ibn Ömer'den hiç kiçik şu vaqtida 10 yaşındaki aldı keyindeki vaqtlarda özü hiç kiçik. Undaqda bir narsani ço'qim hiç cho'ng adam yoki bir olim adam hamma narsani bilib ketadi deganlik bo'lmaydi. Odamniki bildigan narsa cheklik bo'ldi. O'zi ish cho'ng bo'lsin, katta olim bo'lsin, uningmi bilmaydigan taraflari bo'ladi. Chunki Abdullah ibn Umarniki kallasiga kelgan bu ilm, ma'lumot, xiyol Umar ibn Xattob va undan boshqa cho'ng sahobalarniki kallasiga kelgan emas bu yerda. Buyuk Alloh sahobalarniki. Undaqda ilim Allah Taala'nınki şu özü bir soğat şekildeki bir minha rabbaniye yani bir rabbani bir nimet. Xalqan adamga berdi, xalqan adamga bermeydi. Bu nimetlerçideki en büyük nimetlerindeki biri. Bugün dersimiz bir şeyde ahırlaştı ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabındaki tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari şundaktaydı. Bir imam yoki bir o'qituvchi mesela bir tarbiyatchi özün şu yorallarga yoki o'quvchilarga bir masalani o'ttirib qo'yib tashlab shu orqali bulardaki ilimni sinab beqish, ma'lumotini sinab beqish haqidagi bab dedi. Bu mu shu hadisga qarta hadisdan süzüp ilingan mazmun. Hamda tuniginki 61 numurlik hadislar hozirgi 62 numurlik hadis o'pma o'xshash. Nimishqa buni İmam Bukhari rahmatullohi alayh buni birla yani tekrar keltirdi degan vaqtda birinchi hadisda hadis so'zlab berdi degan ma'noni bildirish asosida bayon qilingan. Ama bugungi 62 numurlik ma hadisda bo'lsa bu hadisninki beshiga bab qo'ygan vaqtida masalan bu o'qituvchining o'zining shogirdlarini, o'quvchilarini sinash tariqasida ularning ma'lumotini tengshash asosida deyilgan mazmuni süzüp bu hadisdan shunga bunga yangi o'xshamaydigan shaklda bir bab mazmun kirgizgan. Hem de ikinci o'xshamaslik 61 numurlik hadisdagi raviylar 62 numurlik raviylar o'xshamaydi. Bu 62 numurlik hadisda İmam Bukhari rahmatullohi alayhi shunday dedi, bizga Xolid ibn Maxlad hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishiniki ismi mesela Xolid ibn Maxlad al-Qatawani ismi bilan mashhur. Mesela kunyasi Abul Haysam. O'zi Bajali qabilasidan arablarning mashhur jangovar qabilalaridan da. Bu adam 213-yili o'lib ketgan. O'zi Kufada yashagan. Bu kishini bir qism ulamolar masalan sal al-Qadislari munkar yoki Shiyalik Furaqbati degan bo'lsa-mu, bir qismlar yo'q bu adam ishonchlik degan hukmni bergan. Ama İmam Buxoriyninki mush odamning hadisini qabul qilib rivoyat qilganligi bu odamning ishonchlik durust adam ekanligiga yetarli isbot. Chunki İmam Buxoriy mush hadislarni qabul qilgan vaqtida mush hadislarniki to'g'riligiga bek diqqat qilgan odam. Shunga bir qism Ibn Adi qatorliq hadis olimlari bu Kufadagi ulamolar ichida ko'p hadis rivoyat qildigan, inshaalloh bir chataqliq odam degan baholanib bergan. Undaqda bu odamniki hadisi qabul qilindi. Bu adam deydi bizga Sulaymon hadis so'zlab bergan edi deydi. Sulaymonning ismi Sulaymon ibn Bilal, Abu Muhammad nomi bilan mashhur. O'zi Qurayshlik, Madinada yashagan odam ayni vaqtida. Lekin bu adam o'zi bunda Berberi, yani Amazigh qabilasidan hozirgi Aljeriya, Tunis tarafidagi qabilalarda. Şu yerda mesela urushlarda, mesela esirga tushgan yoki quldorlik munosabatlarda Madinaga kelib qolgan odam ekan. Shunga bu Abu Bakr Siddiqninki oila tavobatlari, navrlariniki qo'lida yashagan. Shunga bularniki mavlasi, xizmatchisi degan nom bilan mashhur. Bu odamning ayt ko'p kishilardan hadis rivoyat qilgan. Bu odamda bu shundaqlar ko'p hadisshunoslar hadis rivoyat qilgan masalan Abdullah ibn Muborak qatorliq buyuklar.
Bu kişilerge bu kişi qartam ulamalar qanda baha bergen degan işencilik bahane bergen. Mesela Ahmed ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, İmam Nesai rahmetullahi aleyh. Hatta İmam Ahmed ibn Hanbal bu adam çataq yo'q, işencilik adam degan baholarni aniq bayon qilib o'tgan. Bu adam 172-yili ölüp ketgan degan qarashni kuchlantiribdi ulamalar. Bu adam dedi bizga Abdullah ibn Dinar hadis so'zlab bergan edi deb. Abdullah ibn Dinar hüccet karakterlik muhaddislerden. Yani sözüm de ispat bulalaydıgan adamlardan da. Bu adamı şu Ömer ibn Hattab'nınki cemaati bilen münasebetlik. Aynı vaxtdaki şu tabi'illarning meşhurlardan, faqihlardan buludu. Bu adam 136'da yak 127'de ixtilaf var ölüp ketgan vaqtida. Şu vaqt ölüp ketgan en çoğun muhaddislerden de aynı vaxtdaki. Bu kişiniki ustazı Abdullah ibn Ömer, Enes ibn Malik, Qatarlık sahabeler, Süleyman ibn Yasar Qatarlık tabi'iller. Şagirdleri kim o degan vaqtda İmam Malik, Süfyan-ı Sevri Qatarlık meşhurlar, Süfyan ibn Uyeyne Qatarlık nurg'un adamlar bu adam o'qigan. Meşhur mush islom diniga, mush ilm jihatida töhf qo'shgan buyuklardan. Bu kishi ham Abdullah ibn Umardan hadis bayon qilyapti. Abdullah ibn Umar payg'ambarimizdan hadis rivoyat qilyapti. Shu hadisda mundaq deydi. Daraxtlar ichida shundoq bir daraxt bor, g'azon tushmaydigan. U daraxt musulmonga o'xshaydi. Musulmonga o'xshaydi u daraxt dedi. Menga u daraxt nima deb biringli-chu dedi. Degandan keyin u ravi deydi, kishilarningki butun nazara shu cho'l jaziradagi soylardagi daraxt ketdi deydi. Abdullah deydi, mening ko'nglimga xom daraxtimga yaxshican degan xiyol keldi-yu, lekin buni deyishdan hayo qildim, ifodalayolmadim. Ondan dediki, u bizga so'zlab bersa ya Rasululloh qaysi daraxt deb sahobalar payg'ambarimizga murojaat qilganda, payg'ambarimiz u xom daraxt edi deb shunaq degan. Ham tungi hadislar bu hadisniki faqat isnodi o'xshamaydi, lekin hadisniki matnisi hammasi o'xshash. Faqat bir harf farqi bor. Tungi iboratda fahaddisuni degan. Undaqda bilsang menga so'zlab beringlar degan mazmunda keladi. Lekin bugungi iboratda haddisuni deb farqsiz bayon qilingan. Menga deb beringlar shuni degan mazmunda. Yani bir kichikgina bir nuqtani so'zlab deb qo'yaylik. Bir qism ulamalar debdi, masalan, xoma shu er ayolga o'xshaydi. Yani bunimi müte changlashtirmasa, erkakchisini aralashtirmasa bu meyve bermaydi deb ma tarafdan o'xshatgan. Lekin bu bütün insonlarga o'rtaq avval bu. Bu erkaklik, ayollik mundaq bo'lish degan nuqtalar. Lekin bu yerda faqat muhim nuqta musulmonga o'xshaydi. Musulmon bu xomdek foydali taraflar o'xshatilgan bu yerda. Foydali, manfaatlik jamiyatga, dunyoga, yer shariga da töhf qo'sha oladigan. Ani ziyon olmaydigan mushta bo'lish kerak demoqchi. Yana İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bu 63-hadisniki yana bir bobni kelib Qur'on-i Karimdan dalil qilibdi, ilm to'g'riliq qandoq bir ifodalanib bo'lgan yoki ilm ilish jarayonida qandoq iboratlar ishlatilgan degandek uqumlarni bildirish uchun Estaizu billah degan Muhammad alayhissalatu vassalam ey Parvardigorim mening ilmimni ziyod qilgin. Yani ilimni talab qilish, Allohdan shu ilmning olishini talab qilish, manfaatli bo'lishini talab qilish bu ilmning tig'imi unaqa fazilatli ekanligini bildirdi. Chunki Allohdan biz talab qiladigan narsa eng yaxshi narsalarni talab qilamiz. Hamda hadis shunas yoki hadis so'zlab bergan ustozga tingishtish, shuning oldida shu kitobni o'qish yoki shu hadis shuning oldida tingishib o'qish haqida dedi. Hasanul Basri, Süfyan-ı Sevri ve İmam Malik rahmetullahi aleyh qatarlıq ulamalar o'qish joiz debdi. Bu yer o'qish yani ustozga tanishtish, yoki shu muhaddis o'zi o'rgatmaydi. Faqat muhaddis tanishib turdi, uning xato to'g'ri tarafini bayon qilib turdi. Bu durust, yani shu oldida o'qigandek bo'ladi deb qaragan bo'lar. Hatta bular shu olimning oldida tanishishga Zimam ibn Sa'laba degan kishining hadisini dalil qilgan. Ama Zimam ibn Sa'laba Peygamber aleyhissalatu vesselam kichik vaqtida inikonlik zamonisida, masalan,
Şu Beni Sa'd cemaatinden taiptiki. Şu yerde çoğu olgan. Şu yerde bir Halimet Sa'diye diye ayalını emip çoğu olgan peygamberimiz. Çünkü Araplarca'da bunu tilip nait ütkür, pasahatlik, tili nait yıkımlık kabile Beni Sa'd kabilesi ki. Mana muşu Zimam ibn Sa'laba radiyallahu anhu Taifliklar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'nınki huzurga elçi kılıp evetken. Üzüne ait güçlük, tili canlılık adam boğaçka, gibi ütkür adam boğaçka vekil kılıp ümek evetkende. Bu kişi Peygamberimizin sormay, udul kilip lan Resulullah'dan sorap tüvendikler geplerini kılgan. Şu vakti da dedik ki Peygamberimiz'e Allah seni muşu 5 vakt namaz okuşuk buyurdu mu degendiki Peygamberimiz dedi. Mana muşu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oldu da okuğalık yani tanışatkallık bir yerde. Her bir ibadetlerini soğan. Namaz okuşuk buyurdu mu degende zakat verişki sordu mu roz tutuşku buyurdu mu degende ahırda muşunimiz kavmimiz yetkizmeydiken Peygamberimiz bir yerde itiraf kıygan. Demek muşu nuktini asas kutturup Süfyan-ı Sevri, İmam Malik, Hasanul Basri qatarlıq büyükler yani ulema ya muhaddisin aldıda şu hadisi tanışatkan bolsa yani şundan anlaganga yani rivayet kılganga beraber dep qargan. Çünkü Zimam ibn Sa'laba Peygamberimizden aldıdaki tanışatkan malumatlarını, haberlerini öz kavminin qışığı birip düşendiygen, bildiygen man muşnun özüne şunun qarab bu ulemalar durust dep icazet bergen. Hem İmam Malik rahmetullahi aleyh delil süptüde tövendiki misalını delil kıygan. Mesela bir kavminin aldıda bir hüccetini okuptuk şu yerde. O hüccet okuş cereyanı da mesela o mandak değildi de bizni palanahun guvalık tattı dedi. Yani hüccetini okuğa adam bir, guvacı neçe adam bir yerde. Ahırda palanahım bizi guvalık tattı da hücceti anlap durup bir neçe adam guvalık bergen bolsa muş hüccet mu aşulanın aldıda başkaları yani tanışatkan yani okuğanla beraber tanışatkan neyse. Çünkü bu hüccet ulanın hemmisi tam okuludu dedi. Ular tanışıp oturdu. Ve şundakla şu tanışıp turvatqa adamgım okuludu bu hüccet. Okuğa adam dedi ki men palanı okuttu dedi hüccette. Demek bu şu hüccet ne? Bir adamga tanışatkan vaqtida şunu bilgen, anlatkan, bildigen mezmun bolgan diken, yani bir adamdan aldıda okugan bilen beraber deb İmam Malik bunu delil ispat kılgan. Ve şundakla bizge Muhammed ibn Salam o kişilerdi bizge Muhammed ibn Hasan el-Vasiti Evfidin Hasanul Basri'den rivayet kılıp dedi ki alimga yoki muhaddisga bir narsani tanıştırıp okugan bolsa kerak yo'q deb shunaq degan. Çünkü Hasanul Basri rahmetullahi aleyhinki huzuriga bir adam kelib depdiken. Uyam bek yiroq. Sizlar o'ylarga chiqmay berib kep bo'lolmayman. Agar bir eg'ir ko'misra men sizlarning oldilarda o'qib kitobni bir tanışatsam, yani jiqroq tugatsam demoqchida hamda. Şunun bilan bu adam ahirda depdi-da hamda kitobni o'qib bo'lib. Men endi boshqalarga bu mazmunda rivoyat qilib so'zlagan vaqtimda men nima deb so'zlasam bo'ldi deganda Bana Hasan hadis so'zlab berdi desam bo'lamdi deb so'ragan ekan. Degankin Hasan al-Basri bana Hasan so'zlab berdi, hadis so'zlab berdi degan kerak yo'q, chataq yo'q deb mush iboratni shu vaqtida ishlatgan ekan. Yana misol tupida tuvandiki bir ma'lumotni aytibdi. Bizga Muhammad ibn Yusuf Parabri xabar berdi. Bu İmam Buxoriyniki, shu Buxoriyni birdan-bir rivoyat qilgan şagirdleriniki biri. Buxoriyning hozir qadar saqlanib kelishida shu kishiniki to'psidir. Bu kishi dedi bizga Muhammad ibn İsmail al-Buxoriy hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Ubaydullah ibn Musa Sufyandan hadis so'zlab bergan edi dedi. Muhaddisning oldida o'tirib tinglashsa kerak yo'q, chataq yo'q. Masalan, tinglashib bo'lib, "Menga hadis so'zlab berdi" desa chataq yo'q. Men Aba Asimdan Malik'ten açta digerlikini anlayan edim degan dedi. Ve Süfyan'ın mı açta digerlikini anlayan edim. Yani alimnin aldıda tanıştış, alim okuş,
ve o alimning o adamga o'qishi o'xshash deb bunda qaragan. İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi undaqda mushu qarashni tanlagan ekan. Ya'ni alimning oldida tanışatgan bilan alim bu adamga o'qib bergan o'xshash buni hadis so'zlab berdi degan iborat bilan rivoyat qilsa yo'lliq va durust deb qaragan. Hamda bu 63. numurluq hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi hamda yuqoridagi deyilgan so'zlarga münasip holatda tövənlik hadisini bayan qilib keltiribdi. Bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Abdullah ibn Yusuf at-Tannisi İmam Buxoriyning ustozi boshda o'tdi. Bu kishi deydi bizga Lays hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu ishkilarlar Misrda yashaganlar. Bu kishining tarjimalari o'tdi Lays ibn Sa'd. Bu kishi Sa'id'din, o Sa'id al-Maqburi, Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. Bu kishining tarjimalari o'tdi. Bu kishi Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namr degan kishidan hadis rivoyat qilayotgan edi deydi. Hem Sharik ibn Abdullah'ның çoğundası Abi Namr müşriklerle birge Resulullah'a karşı Uhud gazasına qatnaşqan deyip. Keyin Allah'ın hidayetiyle Müslüman bolup Müslüman bolgan deyildi. Undaqda bu sahaba boldu. Hem Sharik ibn Abdullah o'zi Anas ibn Malik, Sa'id ibn Musayyab, qatarlıq Ada ibn Abi Yasar qatarlıq meşhur hem tabiinlardan hem sahabalarla uçuruşup şulardan hadis rivoyat qilgan. Bu adamdaki şagirdi İmam Maliklar mesela. Süleyman ibn Bilal qatarlıq bayatdan o'tgan ravi. Muşular bu adamdaki şagirdlar bo'ldi. Hem ulamalar bu kishiga baho bergan vaqtida ko'p hadis rivoyat qilgan ishonchli odam degan bahoni bergan. Ibn Sa'd rahmatullohi alayh. Hem Yahya ibn Ma'in bo'lsa kerak yo'q odam deb qaragan. Ibn Adi degan mashhur muhaddis bu odam muhaddis ahli ishida eng mashhur buyukdir. Bu adamdan ishonchli odamlar hadis rivoyat qilgan degan. Undaqda bu odamga berilgan baho nihoyat go'zal baholar berilgan ekanda. Bu odam 140-yil o'lib ketgan. Bu adam hem de Anas ibn Malik'nin mundaq deganligini anglagan ekan. Anas ibn Malik Peygamberimizning büyük sahabelerden. Bu kishining tarjimalari boshda o'tdi. Hem de Anas ibn Malik nima deydi deganda biz arada ma'lum bir vaqtda Peygamber Aleyhissalatu vesselam bilan masjidning ichida o'ltirgan edik deydi. Peygamber masjidida Madinadagi. Bir odam tugining ustida mingan holatda keldi-da, ona shu masjidning oldida uni cho'kulandirib, uni bog'lab qo'yib Ondan şu sahabalarga etrafdagi odamlarga dedi ki, "Qaysonli Muhammad" dedi. Peygamberimiz shularning orasida bir narsa yo'llanib o'tgan sahabalarning orasida. Biz shuni bilan javob berib dedikki, "Mana shu yo'llanib o'tgan odam shu, oq pishma odam shu" dedi. Dedikda, degandan u odam Peygamberimizga xitob qilib, "Ey Abdul Muttalibning bolasi" dedi. Ham Peygamberimiz Abdul Muttalibningki nevirisi bo'ldi. Hem de Abdülmuttalib'ninki nomi ait meşhur bo'lg'achqa Arablarda shunga dadasining ismi bilan atmaylam Abdülmuttalib'ning ismi bilan atagan. Ey Abdülmuttalib'ning bolasi dedi. Onun Peygamber sallallohu alayhi vasallam tövende bundaq dedi. So'zla nima gaping bor degan mazmundagi gapda men ajab to'q degan. Qulqam senda degandek. Bu odam Peygamber sallallohu alayhi vasallamga gap qilib bundaq dediki, "Men sizlardan gap so'rayman. Lekin bu sualim sal qattiqroq. Buningdan bir xafa bo'lsa. Deganki Peygamberimiz nima so'rsang so'ra. Nima xiyolingda bo'lsa so'ra dedi. Bu odam dediki, sizning parvardigorlari va sizdan burunqi kishilarning, insonlarning parvardigorining nomi bilan so'raymanki, Alloh sizni butun xaloyiqqa Peygamber kılıp elçi kılıp evetdimi dedi. Peygamberimiz dedi. Allah'ın namıyla yani sorayma dedi bu adam. Allah sizini bir gündüzde 5 vakt namaz okuşumuzga buyurdu mu dedi. Peygamberimiz Allahümme naam dedi. Belki Allahümme ve teverruk namı işiltilgen söz. Bu adam yani sual sorab Allah'ın namıyla yani sorayma. Allah sizni bir yilning ichida oyda bir ro'z tutishimizga buyurdi-mu dedi. Peygamberimiz yana javob berib, "Ha" dedi. Bu odamimiz yana so'radi-da, "Allohning nomi bilan sizlardan yana so'rayman. Alloh taolo sizlarni bu boylarimizdan zakot sadaqalarni elib, kambag'allarga taqib berishni buyurdi-mu dedi. Peygamberimiz yana "Ha" dedi.
Bu adam şunu olan dedi ki sizi ilip gelgen her narsaga men iman etdim. Men şu keynimde qilib qolgan mening qabilamdagi qavmimniki bir elchisiman. Men bo'lsam Sa'd ibn Bani Sa'd ibn Bakr qabilasidan Zimam ibn Sa'laba degan kishiman shu deb shunaq dedi. Endi bu adamdan bu siyoqdan hamda Imom Buxoriyninki tushunchasi shu. Bu adam o'zi musulmon bo'lgan ekan, lekin o'zing musulmon bo'lganligini ta'kidlash bilan birga mushu bir Rasulullohning oldidan bir ma'lumotlarni o'tkazib o'tib, o'zing qavmiga berib, shu qavmini islom bilan da'vat qilish orqali shularga islom ta'limotini tushuntirish maqsad qilingan ekan. Chunki bu adam shu Rasulullohning so'rindan yenib borgandan keyin Taif'ga berib, Taif'da o'z qabilasiningki butlarini Lat, Uzza deydigan butlar var, qadimki arablarning mashhur butlari. Shu butlarni chaqishga buyurgan, qavmim anglagan gapini. Bu adamningki payg'ambarimizningki huzuriga kelgan vaqtda hijriyaningki 9-yili to'g'ri keldi. Ko'pincha Makka fathidan keyin andin arablar shu Rasulullohningki huzuriga kelishga boshlagan. Qurayshlar bay'at qilib Rasulullohningki hukumatiga bay'at qilganingizda Rasulullohga itoatmanlik bildirganingizda andin arablar taslim bo'lishga boshlagan. Bu hadisni hamda Musa ibn İsmail ve Ali ibn Abdülhamid, Süleyman ibn Mughir'din, Sabit'din, Enes ibn Malik'din, Peygamberimizden şu şekilde rivayet kılgan dedi. Musa ibn İsmail mi İmam Bukhari'ninki ustazlardır. Tövendeki bu isnatni bayan qilish orqali İmam Bukhari rahmetullahi alayh bu hadisniki bir necha yo'ldan kelganligini ta'kidlash orqali bu hadisniki mazmunni texmo kuchga ega qilib o'tadi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabındaki tövendeki babını okuyatımız. Bu babda yanıla tünüki okşaş hadisini rivayet kılış devirlerdeki mesela xilmi-xil hadis qabul qilish mazmunlari bayon qilingan. Bugün hem de hadis qabul qilingan yoki hadis rivayet qilgan shakllardan tövendeki şekilde İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bayon qilyapti. Uning da munavila uslubi. Munavila uslubi hem de asli arablarning lug'atida hem de berish degan mazmunda, bir narsa berish degan mazmunda ishlatildi. Ammo bu yerdagi hadisshunoslarning ham qo'llanishchan ma'nosi nima degan vaqtida bu mesela bir shayx, bir ustozi boshqa bir shayxdan bir narsa hadislarni anglagan bo'lsa yoki bir kitoblarni anglab o'zi qabul qilgandan keyin o'ziniki bir shogirdiga ma'ni men falan shayxda anglagan, men buni sana men ijozat berdim, o'sha sen boshqalar rivoyat qilsang bo'ladi degan bo'lsa ijozat sharti bilan buni mesela bizga hadis so'zlab berdi yoki angladim degan shakllarda yoki xabar berdi degan shakllarda mesela boshqalarga rivoyat qilsa bo'ldi dedi. Yana birisi ijozatsiz holatda o'zing anglagan kitobini yoki rivoyatini boshqalarga beribdi. Buni hamda kuchli rivoyatlarda elib aytilishicha buni rivoyat qilishga bo'lmaydi deb qaragan. Yani bu hadis ilmidagi bir xil qo'llanishchan bir uslublarniki biri. Yani ilim ahilleriniki ma'lum bir ilimni ma'lum bir shaharlarga yezish haqida dedi. Mesela Medine turib mesela Samarqandga, Buxoroga, Qashqarga mesela bir kitobni yezib ko'chirib avatgan bo'lsa bir ilm ahli. Bu qanday bo'ladi degan mazmun bayon qilgan. Endi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'niki deyishcha Osman ibn Affan radhiyallohu anhu ayni vaqtda Madinada Qur'onlarni ko'chagan bu odam. Ko'chagizib bu ko'chagizgan Qur'onlarni ham u vaqtda hozirgidek matbaalar texniklik davrli bo'lmagan ekan, ham ishlar qo'l bilan bo'lganda bu yezilgan, ko'chirilgan Qur'onlarni taraflarga avatgan. Sham, Misr, Xuroson masalan shu taraflarda. Endi bu Qur'onniki bu davrda ko'chirib avatilishniki sabab bor. Uzayb ibn Yamani shu Armeniya, Ozarbayjon taraflaridagi masalan musulmonlarniki qiroatga o'xshamaslik sababidan bir-birini kofirga chiqarib hatto ayblish avvallar jidal majrolar bo'lgandan keyin darhol qo'qab ketib Madinaga kelib Osman ibn Affonga uchur yetkazgan. Sen bu ummatni saqlab olmasang bo'lmaydi deb demiş. Qolgan vaqtida shu Qur'onni sen
Şu bir harfda yazgan bolsaң deb. Şunu Osman ibn Affan ayni vaqtdagi bir necha xil lahjalarda yozilgan Qur'onlarning hammani amaldan qoldirib, o'qishda amaldan qoldirmagan, ammo yiziq shaklini amaldan qoldirmay, Qur'onniki yiziq shakli birla harfda, birla lahjada yozilgan, ammo o'qilish shakli 7 xil mashhur qiroat yoki 10 xil mashhur qiroat shaklida o'qiladigan uslubni qo'yib qo'ygan. Shunga bu Qur'oni Karimda shu yozish sababi shundan kelib chiqqan. Vaqtida mesela Şamga, Yemenga, Hijazga, Bahraynga Qur'ondan shu bir nusxadan avatib berganimda. Bugungi kundagi biz hozirgi o'qilayotgan Qur'oni Karim shu Osman roziyallohu anhu davrida yozilgan shakldagi shaklning o'zi shu. Endi bu uslubni, endi shu Qur'onni ko'chirib avatish uslubini Abdullah ibn Ömer, Yahya ibn Sa'id, Malik ibn Anas qatorliq sahobalar bunu durust deb qaragan. Bir ilmni bir shaharda yezib, onu başka bir şehirge yezib avatib qaldus avatsa, bunu durust deb qaragan. Şu vaqtki sahobalar bunun itiraz bildirmagan. Hatta bazı şu vaqtdagi keyingi davrdagi Hijazliqlar, Hijaz hozir Makka Madina Toyib qo'yamda. Bu yerdagi ahli ilmlar, ustozlar şu vaqtida Peygamberimizdeki hadisini munavil şekilde, şu hozirgidek uslub şekilde qabul qilib, anglab rivoyat qilsa bo'ladi deb mush holatni dalil qilgan. Chunki Peygamber aleyhissalatu vesselam aynı vaqtida şu kichik bir partizan qo'shinlarniki boshliqlarga, amirlarga bir xat yozib bergan. Sen şu xatlarni yozib, sen bu xatni hozir o'qimay, sen falon yurtga berib yoki bir kunlik yo 2 kunlik safardan keyin shu yerga berib xatni ichib o'qi degan Peygamberimizniki bir qism şu g'azat mazmunlarda rivoyat qilingan mazmunlar bor, bayonlar bor. Shunga o'xshashda. Mesela mushuningda Peygamberimiz bevosita anglatmay xatni yezib bergan, bu xatni keyin aşağıda o'qigan. Bumi hamda keyingi mezgilda rivoyat shaklida bayon qilingan. Demakchi bo'lgani İmam Buxoriy rahmatullohi alayh mayli o'zining anlig'ini bo'lsin, mayli o'zining yozg'ini bo'lsin, mushuni boshqalarga rivoyat qilib deb bergan bo'lsa, mushuni munavil shaklda deymiz hadis ilmida deb qaragan. Chunki shu sahobalar Peygamberimizniki yezib bergan xatini darhol Rasulullohning og'zidan anglagan emas. Yezib bergan xatni bir necha kun o'tgandan keyin Rasulullohning buyruqni shu askardagi şu askarlarga, qulasiz askarlarga o'qib bergan. Demak, bu mu hamda shu munavila uslubiga bir dalil isbot deb qaragan Hijazliqlar. Bular Hijazliqlardan İmam Buxoriyniki ustozi Abdullah ibn Zubayr al-Humaydi degan odam shu qarashni bakrak kuchlantirgan hamda. Bu bir necha xil shartlik holat qabul qilindi bu shakl. Hamda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu keltirgan misoliga hadisdan hamda dalil isbot ko'rsatish uchun 64-numurlik hadisida shunday deydi bizga. İsmail ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiniki tarjimali boshda o'tib bo'lgan İsmail ibn Abdullah ibn Abi Uways al-Madani nomi bilan mashhur. Bu kishi deydi, "Menga İbrahim ibn Sa'd hadis so'zlab bergan edi" deydi. Bu kishi Abdurrahman ibn Avf'ninki bolalardan. Bu kishining tarjimalim o'tdi. Bu kishi Salih'dan. Salihning ismi Salih ibn Kaysan. Bu kishining tarjimalim o'tdi. Bu kişi İbn Şihab'dın. İbn Şihab'ın ismi Muhammed ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri. Bu adamniki tercümanın başına çıktım öttü. Bu kişi olsa Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbet ibn Mesud'dın. Bu kişinin tercümanın başında ötken bu Abdullah ibn Mesud'daki cihan nevri çevirlerden buludu. Medine'deki meşhuriyet faqihindeki bir sezgen mezmunlarına ait köp öttü. Bu kişi de hem de hakikaten Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu bu kişiye haber bergen ki Ubeydullah ibn Abdullah'a. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir xatni bir adamdan avatibdi de şu xatni yezib avatgan vaqtida bu xatni Bahraynning shu vaqtdagi valisiga, podshosiga berishni topilgan ekan. Bu xatni Bahraynning podshasi Kisraga avatidi. Hamda Madinadan hamda bevosita Iroqqa, ayni vaqtda Parisga, Persiyaga berib bo'lish nihoyat qiyin. Bahrayn hamda Arab yarim orolidagi bir davlat. Bahrayn shu vaqtida Yaman, hatto Bahraynlar Persiya xonadonligiga, Persiya sulolasiga qaraydi, tavallikida. Shunga Bahraynning valisi orqali hamda Kisraga avatgan bu xatni. Bu elchilik bo'lgan odamning ismi ma hadisda bayon qilinmabdi, ammo bu kishining ismi Abdullah ibn Huzafat Sahmi degan sahoba shu. O'zini ayt sahobalarning ichidan ayt kulik chaqchaq bilan o'yin bir xil chaqchaqchi sahobalarniki biri.
Yani bu Bahreyn bugünkü Bahreyn devletlam emas. Aynı vaqtdagi Bahreyn devleti hozirgi Saudiyaniki sharq tarafdagi Ihsa viloyati, mesela hozirgi Bahreyn devleti mushuni o'z ichiga oladi. Ama şu aynı devrdeki çoğu Bahreyn devleti. Hem bu Bahreyn'in şu vaqtdagi valisi Parislar tarafından qo'yilgan. Bu xatni Kisraga avatgandan keyin Kisra xatni o'qib, yetib etgan. Xatni yetib etgan bu. Hem de biladik ravi deydi, men o'ylayman, Said ibn Musayyab deydi hamda. Peygamberimiz ularga duo qilgan deydi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam ularga beddua qilgan ekan, la'nat duo qilgan ekan. Allah Taala ularni pach-pachi, tiran-piran qilib etsin deb. Endek Allah Subhanahu va Taala Persiya xandonligini tirib-piran qilib etgan. Hem qadimda Sharqda Turallar, Xurasan taraflarida İranlıklar, yani Parislar devir sürgen. Dünyanınki en çoğun imperiallarınki biri Persiya xandonligi. Uzun yıl hakimiyet beşini o'tlagan. Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki mushu bedduası qilish orqali Persiyaliklarniki xandonligi abad vayron bo'lib ketganda, qadamda shu xaliflar davrlarida, shu keyingi Umaviylar davrlarida da terip-piran bo'lib, asosan bu 4 xaliflar davrida Persiya xandonliginiki butun zemini yo'qolib ketgan. Bular pach-pachinib o'lib ketgan. An Persiyaliklarning Parislarniki mush davlati ta vayron bo'lgan qadar Persiyaliklar ta yaqinqi davrda mushu Rıza Pahlavining davrida bular yangidan hokimiyat qurib chiqqanda, onun keyin hozirgi İran İslam Cumhuriyati yangi qurilib chiqdi. Millatda Rasulullahning shu duosidan keyin bularniki bu Paris millati asos qurilgan davlat asosan bu qaytadan boshqa o'tirib chiqolmagan. Bu mu Peygamberimizning mo'jizalarining biri deyishki bo'ldi. Persiyadan keyin mesela Arablar egalladi, Arablardan keyin asosan turklar egallab ketdik bu yani. Hem de İmam Buxoriy rahmetullahi alayh 64. numaralı hadisini sözlep bo'lgandan keyin 65. numaralı hadisini keltirib, bu hadisdimi o'zininki yani munavila uslubiga bir dalil isbot eklayotdi bu hadisni. Bu hadis İmam Buxoriy shunday deydi, bizga Muhammad ibn Muqatil Abul Hasan al-Marwazi degan adam hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi İmam Buxoriyninki ustozlaridan Marwazi degandan kelib aytganda öz Merve denkende, Merve bugünkü Türkmenistan'da bu yer ulug' büyük ulamalarına ait köp çıkan şehirlerinki biri. Bu kişi mesela Abdullah ibn Mübarek, Vaki ibn Jarrah qatarlıq aynı devrdeki meşhur ulamalarınki şagirdleri buldu. Bu kişininki şagirdleri mesela İmam Buxoriy, Ahmed ibn Hanbal, Ebu Zur'at Razi qatarlıq büyükler. Hem ulamalar bu kişi baha bergen vaqtida şencilik degan bahani bergen. Ba'zilar rostchil degan hukmlarni bergen. Bu kişi 226 yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi, bizga Abdullah deb so'zlab bergan edi deydi. Bu Abdullah was Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarakning o'zimi shu hozirgi Turkmenistondagi Merv shahridan. Undaqda bular bir jutliq muhaddislar bo'ldi. Hem Abdullah ibn Mübarek'ninki tercümalı başta köp öttü. Bu kişi dedi bizge Şu'be hadis sözlep bergen edi dedi. Şu'be'nin tercümalı başta ötken ismi Şu'be ibn Haccac. Bu kişi biz Qatade'den hadis sözlep atıdı. Qatade'nin tercümalı öttü. Qatade ibn Da'amet Seddusi diyen ulema şu muhaddis. Bu kişi Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dun sahabeden hadis rivayet kılıyor atıdı. Hem de Enes ibn Malik köp qıtım tercümalı dep öttü. Bu kişi dedi Peygamber aleyhissalatu vesselam bir xat yazgan idi dedi. Yoki xat yazmoqchi bo'lgan idi dedi. Shu vaqtda Rasulullahga boshqalar debdi-da, hamda ya Rasululloh, o boshqalar mesela shu vaqtdagi Persiya podsholari, Rim podsholari bo'lsin, shu podsholar, demak, shular xat yazmoqchi ekan Peygamberimiz. Bular bu xatni tamosumuz o'qimaydi, e'tiborga olmaydi deyilgandiki Rasululloh bu maslahat berdi atrofdagi sahobalar. Çünkü vaqtda hamda tamg'isi bo'lmagan xatlar asosan saxta uydirilgan xatlar bo'lib qolishi mumkin. Ham siyosiy jihatda aldanmas uchun bular shu davrdagi ishlatilgan bir xil taktika hamda davlatniki hamda siyosiy qartan ait sezgur muomalani qilgan bo'lishi mumkin. Bu mu o'rnish tegishlik. Peygamberimiz derhal üzüp kumush uzuk so'qtirdi-da, shu vaqtda kumush uzuk so'qtirib
onaga bir naqsh oydu Muhammed Resulullah deb. Yani bu yerda yana bir nuqtani esqirsak bo'ldi. Yani Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ma bir kafirning qilqi ekan yoki kafirning siyosati ekan deb o'ttamay, bu bütün insonlarning umumiy bir menfaatlik, munosabatlik bir avval bo'lganki Rasululloh darhol qabul qildi. Shunga bu madaniyatniki millat tavalliki, vatan tavalliki bo'lmaydi. Bu madaniyat umumiy insoniyatga nisbatan elbetgan vaqtida mutlaq bir mulk, o'rnashtirishlik, faqat dinimizga, aqidamizga, o'zimizga ziyon ilib kelmaydiganlar bo'lsa, bu madaniyat o'rnashtirishlik. Rasulullohniki shu tambıqlıq xat yezish uslubini Parislardan, Rimlardan o'rgangan uslub bo'ladi bu undaqda. Undaqda shu dushmanlardan foydalanish tegishlik siyosiy tarafli bo'lsa, qonun nizomli bo'lsa, o'rgansak bo'ladi degan bo'ladi. Buni Badrdan ayni o'zing Umdatul Qari nomli kitobida shu yakun deb o'tgan, qisirib o'tgan. Anas shu oyog'ida deydi, Anas ibn Malik. Ben Resulullah'ın qo'lidagi shu oq yaga qorg'andek turmadir deydi. Bunday deganda nima deganda, qo'liga barmoqqa uzukni solgandiki bu turaversa, bu yer otlab ko'mgandiki bir xil boshqa barmoqdagi a'zolar qarg'a vaqtida bekrak oqroq turdamda. Shu oq narsaga, ya'ni oq o'rin qorg'andek bo'lavatmadir deb payg'ambarimizning shu holatni keyingi davrdagi shu kishilarga qatodiga deb turibdi. Dedim men qatodiga deydi. Şu'ba'nın degan gap ham bu. Şu'ba çünkü Qatada rivoyat qilgandan keyin Şu'ba Qatadaninki shogirdi. Dedim men Qatadaga dedi. Payg'ambarimizningki o'zlikdagi naqsh Muhammed Resulullah edi degan so'zi kim so'zlagan desam, Anas deb javob bergan dedi. Bundaqda bu ishga hadisni biz nima tushunimizga vaqtda Imom Buxoriyninki nazar bo'yicha ma'lum bir yurtlarga, shaharlarga xat yozib avatilgan bo'lsa, elip bağın kişi elçi yoki evetken adam işkili taraf nayeti şencilik durus adamlardan bo'lgan ahvolasida buni shu qavmga, shu shahar ahliga rivoyat qilib so'zlab bersa bo'ladi degan yakun kelib chiqdi bundan. Bir munavil haqida hamda texnik tafsiliy mazmunga erishish uchun shu hadis ilmi, mustalahul hadis, ulumul hadis qatorliq pellerge müracaat qilgan texim yaxshiroq. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün İmam Bukhari rahmetullahi aleyh Kitabul İlim, yani ilim hakkındaki kitabındaki ilim münasebetlik tüvendeki babını okumakçı. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh ilim ügengücünün, ilim sorunu kâgücünün edep qaid yosullar hakkında toxtuluvatıdı. Bu babda mundaq deyilgen. Bir adam bir ilim sorunu kâgendeyken şu meclisin ahiri, sorunun ahiri nerede ahirlaşkan olsa şu kilip şu yerge olturuş ve şu halkı da sorunun içinde bir boş joy ko'rgan bo'lsa, uya kirib o'ttasimi bo'ladi degan bab haqida. Bu hamda 66 numaralı hadis. Bu hadise İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga İsmail hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimali boshida o'tdi İsmail ibn Uveys yoki İsmail ibn Abi Uveys nomi bilan. Bu adam deydi bizga Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Malik İmam Malik rahmetullahi alayh shu. Bu kishi hamda İshaq ibn Abdullah ibn Abi Talha degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu zat o'zi Ensarilar tutuşuduğun, mesela Zeyd ibn Sahil degan Ensarilar tutuşuduğunda, o'zi Madinada yaşagan, o'zi hem kichik tabiinlardan bo'ladi. İşencilik deb ulamalar baho bergan. Bu kishi ham Anas ibn Malik bilan uchqashqanligi, hatto Anas ibn Malikdan hadis o'rganganligi qayd qilingan, xotirlangan. Bu kishiniki hadislarni İmam Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliq sahih hadis kitapları rivayet qilib qoldigan. Bu kishiniki oqillar var ekan, Umar, Amr, Abdullah, Yaqub degandek. Bularning hammasi bir oila, bir oqiflar, muhaddis, hadisshunoslar ekan. Lekin ma Ishaq ularning ichida ham ilmligi, ham hadis ilmida puxta, mustahkamroq deb sanalgan. Ulamalar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik, hujjat odam degandek baholarni bergan. İmam Malik rahmetullahi aleyh Ishaqdan hadis rivoyat qilgan vaqtida
Bu İshaqniki rivoyat qilgan hadisni eng oldin qatorda o'rinda qo'ydiki, shenjilik sifat jihatda. Bu kishi 132-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi endi Abu Murra deydi, rivoyat qilib. Abu Murra Aqil ibn Abi Talibningki xizmatchisi, ozodkardisi. Aqil ibn Abi Talib bo'lsa, Ali roziyallohu anhuning oqsi bo'ladi. Bu zot undaqda Ali ibn Abu Talib, yani Haşimiylar cemaatiga mansub. Shularningki xizmat doirasida yashagan, shularla o'tirishga bosh qilgan buyuklardan bo'ladi. Bu kishimi shu o'z davridagi muhaddislardan. O'zi keyingi davrlarda bunda qari shayx edi deb sifatlangan ekan. Bu kishi mesela Ömer ibn As, Abu Hurayra, Abu Darda qatorliq, Abu Waqid qatorliq payg'ambarimizningki büyük sahabelerden hadis rivoyat qilganligi xotirlangan. Endi bu odamga Abu Waqid al-Laysi'dan hadis rivoyat qilgan ekan. Endi Abu Waqid al-Laysi haqida ismi har xil, ba'zilar Haris degan, ba'zilar Avf ibn Haris degan, ba'zilar Haris ibn Malik degan ismida turli ixtiloflar bor. O'zi shu Kinana qabilasidan bo'ladi. Bu kishiniki bizdan shu Badrga qatnashganligi haqida ixtiloflar bo'lgan. Eng to'g'risi bu odam shu Makka fathisiga qatnashgan musulmon holatda. O'zi Madinalik deb sanaladi, chunki Madinada yashagan. Keyingi mezgillarda mesela Yarmuk urushi qatnashgan Umar roziyallohu anhu davrida. Oxirida shu Makkada shu yerda yashab, shu Makkada o'lib ketgan. 68-yili Madinada muhojirlar qabristonligiga dafn qilinganligi xotirlangan bu odamning. Bu odamningki shogirdlari bir-biridan xil, mesela Said ibn Musayyab, Ato ibn Yasar qatorliq mashhurlar bu odamningki shogirdlari bo'ldi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 24 dona hadis rivoyat qilganligi xotirlangan. Undaqda ilmiy jihatdan ko'rsatgan tuhfasi nihoyat zo'r deyishlik bo'ldi. 24 hadisni payg'ambarimizdan bizga yetkazish oson gap emas. Endi Abu Waqid al-Laysi Abu Murraga xabar bergan vaqtida mundaq deb ma'lumot yetkazgan ekan. Haqiqatan payg'ambar alayhisolatu vasallam orada masjidda o'ltirgan edi, atrofida Rasululloh bilan birga o'tirgan bir necha odamlar bor edi. 3 odam keldi dedi, masjidning oldida o'tdi-da. Masjidda o'tib kelib, ikkilan Rasulullohning qishig'i kelib, shu yerga yuzinib keldi. Uchaylarning birisi ketib qoldi, so'rong kelmaylar. Endi bu odam deydi hamda Abu Waqid al-Laysi. Ikkilan payg'ambarimizning qishig'i kelib, shu yerda turib, unda qarabda so'ringa. Birisi so'rinda bir kichik bir orliqni ko'rib, shu yerga kelib o'tadi deydi. Sapnida halqib degandekda. Yana birisi ularning sapning oqsidan o'tadi. Yana shu majlisningki so'rinniki odam uzilgan yeri kelib qo'shilib shu yerda o'tadi. Ammo 3-chisiga kelsak, u so'ringa kelmaylar, ketib qoldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hamda shu bekor bo'lganda shu so'zdan shu yerdagi kishilarniki savollarga masalan javob bergan bunda avvallar bo'lishi mumkin. Hamda ilm so'raydi bu. Namozdan keyingi yoki oldingi deganda. Payg'ambarimiz hamda 3 aylan to'g'riliq gap qilyotdi. Mana bu 3 aylan to'g'riliq sizlarga bir narsa dey. Ammo ularning birisi dedi. Allohga yuzlanibdi, Allohmi uningga yuzlandi dedi. Yani demek boğunu Qazi İyaz'dan deyişçe Allah'ın zikir kılınıvatkan sorununu kirip de Allah'ımı onu zikir kıldı dedi. Yani esledi. Yani öz rahmetini aldı diyemez bunda. Bir roburo aletki mananı bildirdiğin sözlerden biri. Yani bu mesela onu Allah Teala öz cennetine müyesser kıldı diyemez bunda mı? Ulemalar düşündüğü. Ama yeni birisi haya qildi, Allah'ım ondan haya qildi. Yani demekçi boğunu o sorunu qıstap, sepni qıstap kirishdan sal bir xil haya es qilib, o'zini oldidagi do'sti hamroy qilganda qilmay, shu kaga yadlam o'tag'an edi, Allah'ım bu yerdan haya qildi deydi. Bunda degani Allah uning rahim shafqat qilib, uni jazolami deydi. Yoki bo'lmasa u yana bir 3-chi do'sti hamroyi kelib o'zgarib ketganga o'xshash qilmaganlikdan, uning qiyinni qilmaganlikdan Alloh unga shafqat qildi degan mazmunga kelib chiqadi. Ammo 3-chi shaxs yana birisi bo'lsa, bu so'rinni o'tama o'zgargan edi, Alloh taolami uningdan
yüz öğredi dedi. Yani Allah onunla nefretlendi diyen buldu. Ondan gazaplendi degan ma'noni ifodalaydi. Balkim ulamalar bu ketgan kishi balki munofiq bo'lish ehtimoli bor deb qaragan. Allohning yuz o'rishi degan gap Alloh taolo buning rahim qilmaydi. Alloh taolo buning afu marhamat qilmaydi. Uningga yaxshilik yozmaydi. Uning gunohini o'chamaydi, darajasini ko'tarmaydi degan bo'ladi. Bu hadisdan bir necha xil mazmunlar kelib chiqadi. Masalan, yaxshilikni nisbatan bir xil paslashib, unga itilib turib qilishninki go'zallik haqida. Yana birisi so'rin kelgan vaqtida, so'rinniki adab qoidasida, so'rinniki oyog'i nada uzilgan bo'lsa, shu yerga keliblam o'ltirish, bikoyani topgan bo'lsa, shu yerda o'ltirish. Rizmi kishilarniki dumisdan otlab, so'rindan otlab qilishniki beadablikka maqsad so'zlangan. Ammo lekin endi so'rinning o'ttirda bir kavak joy bo'lgan bo'lsa, boshqalarga azob bermagan ahvol ostida u yerdan otlab o'tib borsa bo'ldi deganmi kelib chiqadi. Undaqda yana bir ma'nomi kelib chiqadi bundan. Biz Alloh taologa biz qanday muomala qilsak, Allohmi bizga o'xshash o'zimizning muomalasiga qarata muomala qilganlikka kelib chiqadi bundan. Bu hadisda yana bir Allohniki hayo qilganligi haqidagi bir sifatni bayon qilib o'tibdi. Allohniki hayosi insonlarniki hayosiga o'xshamaydi. Insonlarniki ko'pincha bu hayo o'zining masalan qo'rqinchisini yoshiribmi hayo deb devolg'ali bo'ladi. O'ziniki obrazdagi ojizlikni hayo deb qarab olganlarmi bo'ladi. Yoki o'zining yurkiligini, ko'nglikini yaxshi ifodalamaydigan odamlarmi o'zini hayo qildi yoki hayo deb qarab olganlar bo'ldi. Bu sifatlar hammasi shu odamdagi naqis, kamtik sifatlar. Ammo Allohning hayosi buning o'xshamaydi. Bu bir xil takomillikni ifodalaydigan, mukammallikni ifodalaydigan bir hayo. Bu Xudoning o'ziga loyiq ravishda hayodir undaqda. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitaptan tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Peygamber aleyhissalatu vesselam'daki muni sözü bab sübtüde kullanılgan. Yani bu babda bir kısım anlıqçılarına nispeten anlıqçılardan bir kısım şu söz yoki hadis yetkizilgan g'oib kishilar naq maydon qatnashgan angluvchilarga nisbatan bekrak hibz idroki kuchliroq yoki puxtaroq idroki yaxshiroq bo'ladi degan so'z haqida. Undaqda bu halol harom masalasidagi anglashlar emas, har qanday anglagan narsalarga nisbatan. Ya'ni bu umumiy mutlaq so'z. Yani bir qism shu xabar yetkizilgan odam naq maydon qatnashgan odamdan bekrak ho'shi idroki shu so'zni tutilish qobiliyati yaxshiroq bo'ladi degan bo'ladi. Undaqda umumiy ummatning ichida juz'iylik, nisbiylik nuqtada elib etgan vaqtida aql idroki, hifzi, tutilish qobiliyati sahobalardanmi yaxshi odamlar bo'ladi deganlik bo'ladi. Ammo sahobalar mutlaq nuqtadan ularniki dastlab musulmon bo'lganligi, payg'ambarimizga yordam berganligi, rasulullohni ko'rganligi, fazilati bilan bular mutlaq ustun, bularning darajasi. Ammo bu sahobalarga nisbatan nisbiy holatda sahobalardan bekrak tutilish qobiliyati yuqori, aql idroki ustun odamlarmi ummatning ichida tepiladi degan ma'no kelib chiqadi. Bu Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhiniki yakuni. Mesela İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bunun tipik misalları. İmam Bukhari bir sahabe emesliki sahabelerden köp hadislerini yadlıgan tutuluş kabiliyeti bilen meşhur mutlak Müslümanlarmışta. Yani bu 67. numaralık bu hadise İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi şundaktaydı. Bizge Musaddet hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişinin tercümalı öttü başta. İsmi Musaddet ibn Musarhat namıyla meşhur. Bu adam dedi bizge Bişir hadis sözlep bergen idi dedi. Bişir bo'lsa Bişir ibn Mufazzal ar-Raqqashi namıyla meşhur. Özü Besir'de yaşayan Muhammed ibn Munkadir qadarlıq ulamalardan bu adam hadis anlagan. Bu kişinin İmam Ahmed mi hadis rivayet qilganligi xotirlangan. Ulamalar bu kishi baho bergan vaqtida İmam Ahmed rahmetullahi alayh
Besir'de mesela bu adam mezmutluk, hadis ilmideki mezmutluk hakkında sözsüz deb sifatliganda İmam Ebu Zur'a, Ebu Hatim qatarlıqlar, mesela Muhammed ibn Sa'd qatarlıq meşhur ulamalar, hadis şunaslar bu köp hadis rivayet qilgan shenjilik degandek sifatlar bilan sifatlangan. Lekin bu adam Osmançı ekan. Osmançı deganimiz ayni davrda islom dunyosida kishilar bir necha tarafbozlik tarafga bo'linib ketgan. Bir qismlar masalan Ali radhiyallohu anhu tarafdorlari, bu yani Aliizmchilar. Bir qismlar Muaviyachilar, bir qismlar Osman ibn Affonchilar qatorliq. Ammo Muaviyachilar hamda Osmonchilar asosan umum jihatdan elbetqa vaqtida ya'ni bir tarafdagi kishilar hamda. Bu kishining nihoyatda ibodatga mahir, ya'ni pishiq. Hatta bir kunda 400 rakat namoz o'qiydi desa, bular bir ko'roz tutib, bir ko'roz tutmaydi degandek sifatlar berilgan. 186-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu adam hamda İbn Avn degan kishida hadis rivoyat qilyapti. İbn Avnning ismi Abdullah ibn Avn al-Basri nomi bilan mashhur. O'zi basirlik o'tgan. Bu kishi hamda Anas ibn Malikni ko'rgan tabiinlardan bo'ladi. Lekin Anas ibn Malikdan hadis anglaganligi xotirlangan emas. Bu kishi Muhammad ibn Sirin, Hasan al-Basri, Qasim ibn Muhammad qatorliq ayni davrdagi mashhur tabiinlardan bu hadis anglagan. Bu kishiniki shogirdlaridan Shobat ibn Hajjaj, Sufyan as-Savri, Abdullah ibn Mubarak, undan boshqa nurg'un kishilar. Ulamolar bu kishiga qanday baholarni bergan dedi solimlar desa, Abu Hatim ishonchilik degan bahoni bergan. Ammo bu odamniki bir shogirdi bor ekan, Xorija degan. Bu kishining deyishda men 24 yil Abdullah ibn Avn bilan birga hamroh bo'lib yashadim. Farishtalarning uning xatolik yozganligini bilmayman degan. Ya'ni unda his qilmayman degan. Mush darajada bu odamning zoitligini mush iborat bilan sifatlaganda, bu odam Hijriy 66-yili tug'ilib 85 yoshda o'lib ketgan. Undaqda bu odam 151-yili o'lib ketgan bo'ldi. Hijriy. Bu odam o'zining ustozi Ibn Sirindan hadis rivoyat qilyapti. Ibn Sirinning ismi Muhammad ibn Sirin boshda o'tdi. Muhammad ibn Sirin bo'lsa Abdurrahman ibn Abi Bakra degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi Abdurrahman Abi Bakrata, Abi Bakra mesela, Abi Bakra bo'lsa Abu Bakr Siddiqning o'g'li bo'ldi. Bu Abdurrahman emas. Bu Abi Bakrata nomi bilan mashhur. Ya'ni Nufay ibn Haris degan kishiniki bo'lsa, o'zi Saqif qabilasidan. Bu odam. Bu kishi Umar ibn Xattobning zamonasida Basrda musulmonlar qo'shuni tarafidan, masalan, Basrda, Iroqda tunji tug'ilgan musulmon bovoq bo'ladi bu odam. Bu kishiniki masalan ustozlardan asos ko'pinchisi sahobalar, masalan Ali ibn Abu Talib, addad ismi Abu Bakr as-Saqafiylar, Abdullah ibn Umar ibn As qatorliqlar. Shogirdlari masalan Muhammad ibn Sirin qatorliq buyuklar bu kishiniki shogirdlari bo'ladi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan bahoni bergan. Bu kishi 96-yil o'lib ketganligi xotirlangan islom tarixlarida. Endi bu kishi o'zining dadisidan rivoyat qilyapti. Dadisining ismi Abi Bakra kunyasi bilan mashhur. Ismi Nufay ibn Haris as-Saqafi degan nomi bilan mashhur. O'zi Toiflik odam. O'zi Toiflik odam. Bu nimishki bu Abi Bakrada Bakra kunyasi bilan ishlatilgan degan vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Toif qo'rg'inni qurshab olgan vaqtida bu odam shu Toifliklar tarafidan, ya'ni mushriklar tarafidan sepilga esilib tushgan. Shu Bakra degan narsaniki ishiga tushib. Bu balki Sovetdek bir narsa bo'lsa kerak. Shu buni payg'ambarimizning ozodkardisi deb, Atiqun Nabiy deb atalgan bu odam. Undaqda bu odam shu xalifalar davrida, 4 xalifalar davrida islomga ko'p tuhfa qo'shqonlikqa kelib chiqdi. Basrda yashagan. Chunki Basr shu vaqtida islom dunyosiniki siyosiy mashg'ulotlar olib berilayotgan o'rinlarniki biri. Shu Basrda yashagan. Hatto keyingi mezgillarda Ziyad ibn Abiniki davrida bir odam bir yog'och ekibgan shu bozorga bo'lsa kerak. Ham yog'och tas tepildigan o'rinlar arab dunyosida yo'q yog'ochlar. Bu yog'ochni setpa desa, shu vaqt ko'pina Basrniki valisi Ziyad ibn Abi bu odam setpamabdi. Setpamsa bu yog'ochni bulab shu ilib bunada bir Basrniki masjidiga bir sup solgan ekan bu vali. Lekin bu Abu Bakra bu kishi sahoba bu masjidda shu yog'ochni qo'mrab ilib tashlab etmoqchi namoz o'qimagan deydi. Ya'ni bu bulab silingan masjid deb.
Demek bu adamniki hem zahidligi, hem taqvodorligi, hem uningga o'ziniki to'g'ri deb qaragan fikrda ching turadigan bir odam ekanligi kelib chiqdi. Buningdan boshqa nurg'un bu maydonlar aniq. Bir nuqta asosan ko'pincha sahobalar o'ziniki anglaganlarini, ko'rganlarini o'zing bolalarga bildirish orqali bu dinni bugun kuni qadar yetib kelishga bo'la asos ulsagan. Bu bola tarbiyalash, oila tarbiyasidagi muhim ulgilamdi. Bu kishi hamda deydi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamninki bir to'gining ustida o'tdagan holatini eslab o'tab, shu oraliqda bir odam kelib payg'ambarimizning to'gisininki nuqtasini cho'lurini tutdi deydi. Bundaqda bu to'gini payg'ambarimiz ustida to'gining nuqtasini tutib, bu yerda to'gini to'xtatgan holat bo'lsa kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dediki, bu qaysi kun dedi. Biz hammamiz jimmiz tutdik deydi Abu Bakr. Biz o'ylab qopdik deydi, payg'ambarimiz bu kunda boshqa bir ism bilan ataydigan o'xshaydi deb. Yani bu aslında Nahr günü bu holatda. Yani Arfat'ın keyinki aytsa Mina'nın şu ular qurbonlik qilgan kunda Payg'ambarimiz dedi ki bu Nahr günü emasmi deb shundaq dedi. Biz shundaq ari deb biz javob berdik dedi. Sonra Payg'ambarimiz yana dedi ki bu qaysi oy dedi. Biz yani jim turdik dedi. Bu oynamı başka bir isim bilen Resulullah atab birdiğe o'xshaydi deb o'ylab qopdik. Payg'ambarimiz dedi ki bu Zilhajji iyi emasmi dedi. Zilhajji iyi mush Arab kalendari, Müslüman kalendariniki bir yilning ichidagi oxirgi 12-oy. Biz shundaq ari degandiki keyin payg'ambarimiz yana bundaq dedi. Sizlarning qininglar, melinglar, yüz obro'yinglar sizlarning oranglarda haram dedi. Demakchi bo'g'ini bir-biringlarning qinini to'kish, bir-biringlarning melini o'rinsiz egallab yevelish, bir-biringlarning o'z obro'yiga tegish, to'kish bu haram demakchi. Xuddi nimaga o'xshash? Bugun sizlarning mushu kuninglarning, mushu iyinglarning, mushu turayotgan shahringlarning hurmatiga o'xshash. Yani demakchi bo'g'ini mush bugünkidek mesela ulug' bir qutlug' kunda, mushu Zulhajji oyida, mushu Makkadan iborat esil bir mushu muqaddas yurtda, o'rinda mushu deyilgan salbiy nachar ishlarni qilish cheklanganga o'xshash, mush kunning hurmatini saqlash qanday talab qilingan o'xshash, mush yuqoridagi 3 avvaldimi cho'qim hurmatni saqlash kerak demakchi bundan. Chunki arablar islomiyatdan burunmi jahiliyat davrida Mekke'nin muqaddasligini, mush oyning Zulhijja oyining muqaddasligini, hatta mush Mina, Arfat'dagi mush kunlarning muqaddasligini bular biletdi. Bu vaqtlarda bir-birining qinini to'kash avvallab bularda cheklangan umuman. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hamda bular mush ulug' muqaddas bilayotgan, o'zing ati-bobosidan tortib odatlanib kelayotgan bu udum qoidani ta'kidlash va misol olish orqali mushning o'xshash bu yana haram cheklangan bu ishlarmi deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bularniki bir xil qoyilligini qo'zg'ash va amal qilish tarafini kuchlantirish uchun bu misolni olyapti. Hem shundaqla arablarda masalan shu Zulhajji oyini masalan Makka mukarramni ayni vaqtlarda ulug' bilgan bilan boshqalarniki qinini to'kish, uning yuz obro'yiga daxl ta'sir yetkazish, boshqalarni bulash, mollarini egallashlarni aytgan umum taqilgan. Bu qabilaga urush ichib bilan bir-biriniki o'ltirib, bir-birini egallab, bir-birini qul qilib yashagan bo'lar. Shunga birimiz bu eski yomon odatni o'zgartirish haqida bu misolni elayotdi. Payg'ambarimiz yana to'liqlab shunday deydi: "Ma so'rin qatnashgan hozir kishilar bu qatnashganlar yo'qlarga yetkazib qo'ysin." Chunki deydi, bu so'ringa qatnashgan, bu gapni anglagan kishilar balkim o'zidanmi bakrak aql idroki kuchli, tutulish qobiliyati yuqori odamlarga yetkazib qo'yish mumkin dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Undaqda bundan bir uchur chiqyotdiki, endi sizlardan keyin yani aqlli, ilmni yaxshi tushunadigan,
hepsi kuvvetine ait yukarı adamlar kilolu diyen düşünceni beğenmişti bu arkalık. Demek bu Heccetul Vida'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki ahirki hecde deyilgen sözler keyin mesela müşahidin taqıgan sahabeler bu sahabelarniki sani bazal 100 ming degan bazal 120 ming degan ahirki hecde. Ondan qancha bo'lishidan qat'iy nazar bular taqıgandan keyin hamda o'ziniki qabilalariga, jutlarga borgandan keyin shu yerda qilib qolgan musulmonlarga bu so'zlarni yetkazaylik, ular keyingilarga yetkazaylik. Musharriqlik bizga qadar bu yetib kelgan bu ilm. Sallallahu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabın tümendeki babını okumakçı. Bu babda İmam Bukhari şundaktaydı. Sözleş ve emel kılıştın burun bunu biliş gerek dedi. Yani undakta bilim, biliş, emelden ve sözden burun hasıl bulaş gerek dedi. Çünkü ilim bir kalpninki şirketlerden. Kalp şu adam bedendeki azalar içinde en şereflik, ulug bir aza. Şunun için bu kalp avval haberdar buluş gerek. Yani nemine emel kılımız. Nemine emel kılışını biliş gerek. Emel kılmak için boğan nersini biliş gerek. His kılış gerek, tonuş gerek. Yani belki tonuş biliş şu emel kılışının şu işte deyişinki şartlardan, mühim şartlardan biri de. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala bilgin dedi. O hakikaten o Allah dişi yok Allah'tır. Bu yerde bu ayetini delil kılış arkalık yani bu tevhid kelimesini bilişini destek kademde Allah Teala buyruk kılıvadı. Yani bu yerde Allah Subhanahu ve Teala bilişten başladı bu ayette. Çünkü ulemalar ular peygamberlerinin varisleri, ular ilimni miras algan peygamberlerden. Hazırki İslam asasidik ilimler şu peygamberlerin ilimlerden kalgan miras süpürdeki ilimlerde. Bu ilimni egerlegen adam toluk taleylik adam, nesibdar adam dedim. Kim bir ilim izlep bir yolda bana diken Allah Teala o kişininki cennet ki bana yolunu kolaylık asallaştırıp verdi diyen bir hadis var. Yani bu ilimdeki fezileti hakkında, yani bilişinin fezileti hakkındaki ayet hadislerini veya da misal eklivatıda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi. Ve ondan başka Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah Allah'ın bendiler içinde ulemalar hakiki kokudu diyen ayetini deleklivatıda. Yani ki innema diyen sözü bir fakatla de süpetligen. Bu yerdeki ulema diyen söz malumat karakterlik ulema emas. Yani Allah'ın hakiki tonugan, bilgen kişilerge verilgen süpet bu. Ve şundakla Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah bu Kur'an-ı Kerim'deki bir kısım obrazlık misallarını fakat alimler düşüneleydi diyen ayet. Bu Sure Ankebut'unki 43. ayeti de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetini okuğa vaxtida şundak degenken. Allah'ını bilgen, hakiki alim degen, Allah'a boysunuş arkalık Allah Teala'ga özünki kuldarlıqını bildirdiğen, yani emel kıladığan, Allah'ın gazibden imkan var yaraklaşıdığan kişilerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ayetindeki aygıda okuğa vaxtida şu sözü kıyganken. Ondaqda bu söz şu ayetindeki tefsiri şekilde oldu. Ondan başka Allah Subhanahu ve Teala estaizu billah yani şundaqlaydı. Hem de kıyamet günü devzak kirgen kapırlarniki tili arkalık Allah Teala bizge bildirip yani kelgüsü deyildiğin gapti de kıyamette kapırlar. Onlar şundaq deyişidu deydi kıyamet günü. Eğer biz anlagan bolsak, biz düşüngen bolsak deydi. Yani ulemalarniki degan gaplarni anlagan bolsak, shularni bir to'g'ri tafakkur qilib o'ylagan bolsak, biz bu devzak egileri qatorida bo'lmagan bo'lardik deydi. Bu yerdeki naql sözü yani biliş ma'nosida ishlatilgan. Undaqda biliş haqiqatan buni aytib fazilatlik imtiyozlarniki biri. Allah Teala yani shundoq deydi: "Estaizu billah" biladiganlar bilan bilmaydiganlar barabar bo'lamdi deb. Bu oyatdan bir qism mufassirlar, tafsirshunoslar yani diyonatlik, xudoko'y, rabboniy olimlar bilan
yani Xudo ko'y bo'lmagan amalsiz olimlar barobar bo'lamdi deb bundaqmi tushundirgan buni. Dunyoga aldangan, mansabga aldangan bundaq ulamolar bilan haqiqiy zohidlar, ya'ni zohid ulamolar bir bo'lamdi degandek ma'nolarni buni tushuntirib kelgan. Umuman bu oyat hamda faqat shu bilimli kishilar bilan bilimlik bo'lmagan bilimsiz kishilarniki farqli kishilar ekanligini bu yerda Alloh taolo darajalik holatda bu yerda o'xshatgan. Ham payg'ambar alayhisolatu vasallam bir hadisda shunday deydi: kimiki Alloh o odamga bir yaxshilikni iroda qilsa, o odamni Alloh dinda faqih qiladi degan. Bu yerki faqih kelimasi bu yerda yani ilmli qiladi, bilimli qiladi deb manda tushungan. Lekin bu ma'lumot xarakterlik masalan bilishni ko'rsatmaydi. Bir qism kishilar masalan ma'lumotni nayt ko'p bilmaslik mumkin. Masalan hadis anda degan, Qur'onni bunda degan, ulamo bunda degan ma'lumotlarni yaxshi deb berish mumkin. Ammo bir masalaga duch kelgan vaqtida shuni Qur'oni Karim, hadis, Rasululloh ro'y bo'yicha va amaliyat reallikka bog'lab yoki Qur'onni, hadisni ma'lum bir real voqeaga bog'lab muvaffaqiyatli holatda shuni yaxshi bir taraf qila olgan, tushuna olgan yoki shuni amaliy duch kelayotgan bizningki yangi hodislarimizga ko'ra güzel uslub bilan tatbiq qila olgan odam bu haqiqiy dinda faqih odam bo'ladi. Bunday kishilar bunda aql ko'zi va qalb ko'zi bilan ko'radigan odamlar tepiladi bu sifatlar. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu yerda yana qayd qilib, ilm shu o'rganish orqali hosil bo'ladi deydi. Ilm faqatla xiyol bilan, tasavvur bilan bo'lmaydi, o'rganish, jafo orqali qo'lga keltirildi. Hamda sahabalardan Abu Zar al-Ghafari radhiyallohu anhuning tuvandagi so'zini bu yerda ilmning fazilati haqida bayon qilib keltiribdi. Bu Abu Zar radhiyallohu anhu shunday deydi: agar bu o'tga qilishni mushaga qo'ysangmi dedi, gardinimga. Ya'ni o'ltirish uchun, chepish uchun mushaga qo'ysangmi? Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan anglagan bir so'zni devitib dedi. Andin beşimninki kallamning kesilishiga men bo'ysunatdim degan. Yani demakchi bo'lgani bu yerda asli Abu Zar al-Ghafari Muaviya radhiyallohu anhu bilan Damashqda bir ixtilof qilishib qolgan ma'lum bir oyat haqida. Bu oyatdagi mazmunni butun ummatga tatbiqlaymiz deb qaragan Abu Zar radhiyallohu anhu. Ammo bir qism sahobalar bo'lib Muaviya masalan bu ahli kitoblar haqida tushgan oyat deb bu oyat bu şekilde tushundirgan. Amaliyotda Abu Zar al-Ghafari'ninki so'zi biroz amaliyotdan yiroq. Ammo bu bir ijtihod ahli, to'g'ri deyishga bo'ldi ijtihodini, mayli xato, mayli to'g'ri bo'lsin. Shuning uchun Abu Zar al-Ghafari ma'lum darajada fatvo berish masalasida sal cheklimga uchragan. Bu sal qattiq qo'l davlatninki siyosatiga sal qattiq qo'l muomala qildi degandek shaklda şekillenip qolgan. Lekin Abu Zar al-Ghafari radhiyallohu anhu payg'ambarimizdan anglagan gapni meyli podshoh meni cheklasin, meyli cheklamasin, men cho'qim yetkazishim kerak deb qaragan. Hamda Ibn Abbas radhiyallohu anhu tuvandagi oyatni mundaqmi tushundirgan. Rabbani bo'linglar degan oyatni Ali Imron 79-oyatidagi. Sizlar yana kang qo'saq muloyim faqihlar bo'linglar degan. Bu oyatning tafsirida. Buningdanmi shu ilmlik bo'lish, ilm egallashga qiziqtirayotgan holatlar ko'rinib turibdi. Hamda Rabbani degan gap asli amaliyotda kishilarni bunda kichik bunda oddiy ilmlar bilan tarbiyalaydigan kishini Rabbani deyildi asli. Yo'g'on ilmning yo'g'on pallasiga chiqib olmay, oddiy yerlardan o'g'itib mangdigan odamni Rabbani deyishga bo'ldi ekan. Qandaqli bo'lmasin hamda yuqoridagi so'zlangan oyatlar bo'lsin, mayli hadislar bo'lsin, mayli sahobalarniki ish izlari bo'lsin, buning hammasi bularniki shu ilmga bo'lgan havisi va qiziqishi va ilmniki fazilati haqidagi bayon qilingan bir turlik mazmunlar.
Endi Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh endi tuvendiki babda yani şu ilim to'g'riliq gap qilyapti. Bu babda bundaq söz bayon qilingan. Payg'ambar alayhisolatu vassalam sahobalarni mayli ilm o'rgatgan, mayli ularga va'z nasihat, tabliğ o'rgatgan holatlarda ularning zerikib ketishning oldini olish uchun ularniki vaqtlariga ahamiyat beradi deydi. Mesela orliq qo'yib, pat-pat va'z nasihat qiladi yoki ularga ta'lim-tarbiya xizmati bilan shug'ullanadi deydi. Vaqtda payg'ambarimiz kunlikka so'z qilmaydi ekan, kunlik tabliğ qilmaydi ekanda, kishilarning da zerikishlik holatini ko'rmaslik uchun bo'lsa kerak yoki eng muhimi hamda yanfiru degan so'z ularni o'rikitib qo'ymaslik degan gap. Ya'ni zeriktirib qo'ymaslik uchun degan bo'ldi. Bu 68. numurluq bu hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh shundoq dedi, bizga Muhammad ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb. Bu zat İmam Bukhari'ninki ustozlaridan ismi Muhammad ibn Yusuf el-Vaqid el-Faryabi degan nom bilan mashhur. Bu odam o'sha Shamda tug'ilgan. Shamda tug'ilgan Qaysariya deydi hamda. Hozirgi Turkiyadagi Qaysariya emas, Qaysariya mana shu Iordaniya bilan Palestin, İsrailiya orasidagi rayonlardir bu. Bu kishiniki ustozlaridan Sulaymon ibn A'mashlar shu odamlar uchrashgan ekan. Bu zat masalan İmam Ahmed ibn Hanbalning ustozlaridan bo'ladi. İmam Bukhari ko'p o'rinlarda bu odamdan hadis rivoyat qilgan. Bu odamga berilgan bahoda masalan yaxshi odam edi deb bahoni bergan İmam Ahmed. Nasai, Abu Hatim qatorliq kishilar ishonchli degan bo'lsa, hamda shogirdi İmam Bukhari rahmetullahi alayh o'z davridagi eng yetuk, eng afzal, yaxshi odamlardan edi degan sifatlarni bergan. Bu odam 212-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi, bizga Sufyan xabar bergan edi deydi. Sufyan Savri. Amaliyotda bu odam ikkili Sufyanda o'qigan, Sufyan ibn Uyaynadan o'qigan, Sufyan Savridan o'qigan. Lekin hadisdagi Sufyan Savri rahmetullahi alayh maqsad qilingan. Bu kishi A'mashdan tarjimali o'tdi. Sulaymon ibn Mihron. Bu kishi Abi Vaildan hadis bayon qilyapti. Bu kişinin tercümanı öttü. Bu kişi Abdullah ibn Mesud'dan. Bu kişinin tercümanı öttü. Şundaqdaydı bu hadiste Peygamber Aleyhissalatu vesselam bizge bir zirkiş bulap kalmasın deb Peygamber Aleyhissalatu vesselam zirkişimizni xalamasdan nasihat ve tabliğ qilgan vaqtida bunda arlap küllep bizge söz qilib beradi. Shu vaqtqa bek ko'ngil biladi deb shu so'zni Abdullah ibn Mesud bu yerda bayon qilgan, rivoyat qilgan. Yani Abdullah ibn Mesud'un özü mü? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şu altını doğrab günde sözlemedikken. Günde çünkü Abdullah ibn Mesud mu şu Irak'ta yaşayan vaxtida köp kişilerge hadis öğretken, Kur'an ilmini öğretken. Hatta İmam Azam'ninki ustazları Abdullah ibn Mesud'u tutuşudu o hadis ilmida. Fatva fiqh ilmlarda. Lekin bu adam davamlı çıkmaydikken de işkinden aldırığı kelip başkalar turvası mı? Ular esirtdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müştaq qiladi deb Rasulullah'a ergish yusidan bu adam kunda hadis so'zlamaydigan, kunda so'z qilmaydigan. Hamda bugünkidek bizniki zamonimizda hammamiz bir so'zman, bir notiq, bir gap qilishga amroq bir davrda yashayotgan bir paytda biz hamda ommaviy o'rinlarda gap qilgan vaqtimizda shu nuqtaga bakrak diqqat qilgan yaxshi. Kişilerin vaqtiga, onun için biz zich vaqtda yaşayapmiz bugungi kunda. Undan başqalarning zirkishini qo'zg'amaslik uchun oddiy, ixcham, oz, soz gap qilishga yaxshi. Bu bir umum bir islom ijtimoiy adab qoidamizdagi bir axloq. Hamda İmam Bukhari rahmetullahi alayh bu yuqoridagi babga yana bir hadisni juplab, bu babninki ma'nisini texmi bakrak gavdlantiryapti. Bu 69. numurluq bu hadisi shunday deydi, bizga Muhammad ibn Bashar hadis so'zlab bergan edi deydi. Muhammad ibn Bashar ibn Osman ibn Davud al-Basri nom bilan. O'z ismi Abu Bakr kunyasi Bandar laqabga. Laqabini Bandar deydiganmiz. Bandar degan kishi Muhammad ibn Bashar degan ekan. Chunki bu Bandar degan bir hofiz degan bo'ladi. Ya'ni
yodlovchi, hibs qo'yuvchi degan bo'ldi. Chunki bu odam o'z shahrida, o'z yurtidagi bütün muhaddislarniki hadislerini toplab, yodlab bo'lgan ekan. Şuna bunu bundar deb atagan. Hem de bu adamning 50 mingdek hadis qolgan deydi isnatli holatda. Bu kishi nurg'un kishilarning ustozlari. Mesela 6 ta hadis kitoblarida bu adamning ko'plagan hadislari bayon qilingan. Bu zaten 18 yaş vaqtida boshqalar bu adamdan hadis o'rganishga boshlagan ekan. 18 yaş vaqtida. Unda bu adam 167 yili tug'ilib, 252 yili o'lib ketgan. Bu İmam Buxoriyning ham ustozi. İmam Buxoriydan 3-4 yil burun o'lib ketganda undaqda. Bu zat dedi bizga Yahya ibn Sa'id hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishiniki tarjimali boshda o'tdi. Yahya ibn Sa'id al-Qattan nomi bilan mashhur. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj shu. Bu kishi dedi menga dedi xos so'zlab bergan ekan. Ebu Tayyah hadis so'zlab bergan edi dedi. Ebu Tayyahning ismi Yazid ibn Hamid yoki Humayd nomi bilan mashhur. Bu kishi shu Anas ibn Malik, Imron ibn Husayn qatorliq sahobalar bor. Bu kishilardan hadis anglagan. Ondan boshqa shu davrdagi buyuk cho'ng tabiinlar bilan uchrashgan, ulardan hadis anglagan. Ulamolar bu zotga baho bergan vaqtida mazmut ishonchlik degan baho bergan. Bu bahoning egisi Ahmad ibn Hanbal. Ali ibn Madini degan muhaddis bo'lsa, ma'ruf bu mashhur ishonchlik odam degan sifatni bergan. Bu odam 128-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Shunga ustozi Anas ibn Malikdan hadis rivoyat qilyapti-da bu kishi. Anas ibn Malik payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilib, payg'ambarimiz shunday degan. Sizlar oson qulaylashtiringlar dedi. Ishlarda, umum holatlarda qiyinchilik tug'dirmanglar dedi. Her qanday holatlarda, her qanday vaqtlarda, mayli ibodatda, mayli dunyo ishlarida bo'lsin, qiyinchilik tug'dirmanglar. Va bashiru dedi. Bashiru degan boshqalarga bunda xushallik ato qilinglar dedi. Va la tunaffiru boshqalarni yuktirib etmanglar, qochirib etmanglar yoki zeriktirib etmanglar degan bo'ladi. Bu hammasi bunda aniqsiz sifatlar bilan keltirilgan bu buyruqlar. Undaqda bu hem dunyolik ishlarda va oxiratlik ishlarda hammasiga o'rtaq qo'llanilish tegishlik. Bu aniqsiz holat kelgandan bu buyruq. Bu hadis endi bugungidek shu dinga qarshi masalan umumiy bir fikr ko'tarilayotgan bugungi paytlarda shu da'vatchilar bo'lsin yoki islom ta'limoti bilan shug'ullanuvchilar bo'lsin va yoki o'rgatuvchilar bo'lsin va yoki tablig'chilarimiz bo'lsin, buni o'ziga imkon bor tatbiqlashga tegishli qoidaviy hadislardan bu. Chunki bu hadis ham bir ma'noda shu islomiyatning dastlabki bosqichlardagi masalan tadrijiylik qoidasimi bu hadisda aks etgan. Chunki bu dunyo amal qilish dunyosi, oxirat jazo va mukofot dunyosi. Endi biz bu davrda yashayotgan ekan, oxiratdagi keskin qarorni bu dunyoda tatbiqlash bo'lmaydi. Shuning uchun bu yerda tadrijiy, qadamma-qadamda imkon bor. Shu dinga yaqinlashtiradigan, dinga akiradigan, dinlik qoida usullarni, adab axloq qoidalarini o'rgatadigan usullarni qo'llangan yaxshi. Bu hadisniki uqumimi mushuni tushuntirdi. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxori rahmetullahi aleyhine Sahih Buxori namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabının tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Buxori için naklıydı. Bir kısım kişiler ilim ügündüğün kişilerine nispeten ma'lum bir günde bektip bəs qanda buludu. Şununki bayan hakkında toxtuluyordu. Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh bu babqa bir narsani qayd qilgan. Yani bundaq belgi bilan mesela bidat bo'lmaydi. Ma'lum kunni bekitib, shu kunda ma'lum bir ish qilishni to'xtalgan bo'lsa, bu bidat bo'lmaydi degan. Chunki bidatningki qurilmasi asosi shariatga bog'liq, dinga bog'liq deb qaraganda, shunga mutlaq holatda kelgan qaysiz mazmunlar dinga nuqul
sap konkret holatda dinga bog'lanish bo'lmagan avvallarni bu shaxsniki o'zining ijtihodiy sharoitiga qarata belgilanish bo'ldi. Buni hamda bid'at sunnat deb ayirish toza yaxshi emas. Endi bu babninki tungi hadislar bilan qilib munosabati bor. Zerikib qolmaslik uchun mesela arlab so'z qilib beradi yoki dars o'tadi degan bir babni o'qidik, hadisni o'qidik. Shuningga bir bog'lanish bor buniki. Bu babninki haqiqiy ichki mazmunini biz hadisning o'zidan ko'rib olaylik. Bu 70-numurlik bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shunday dedi. Bizga Osmon ibn Abi Shayba so'zlab bergan edi deb. Bu zat İmam Buxoriyning ustozlaridan ismi Osmon ibn Muhammad al-Qozi nomi bilan Abu Shayba o'ziniki dadasiniki kunyasi bo'ldi. Yoki Xuvasti nomi bilan mashhur. Bu odam ayni vaqtdagi Kufada yashagan, Kufadagi dağınıq hadisshunos mufassir ekanda. Bu kishi masalan İmam Buxoriy, İmam Muslim, Abu Davud, Ibn Majah qatorliq kishilarga hadis so'zlab bergan. Undaqda shogirdlari bir-biridan sarxil. Bu kishining ustozlarimi mashhur. Masalan Vaki deymiz, Sufyan ibn Uyayna deymiz, Abdullah ibn Mubarak qatorliq kishilar. Ülemalar bu zat baha bergan vaqtida masalan ishonchlik, omonatdor Ahmad ibn Hanbal bu kishiga baho berganda men buni yaxshi deb bilmayman deb undaq baholarni bergan. Undaqda ulamolarning ba'zi nihoyat yaxshi. Bu odam 239-yil hijriyada shu vaqtda o'lib ketgan. Bu zot deydi hamda bizga Jarir hadis so'zlab bergan edi deydi. Jarir Zibi nomi bilan mashhur. Bu odam Hicriye 188 ölüp ketganda, miladi 84 undaqda. İsmi Jarir ibn Abdülhamid ibn Yazid nomi bilan mashhur. O'zi ishonchlik va qozi mashhur hadisshunos. Ko'pida yashagan mashhur buyuklardan. Bu odam Raylarda yashagan, masalan Raylarda. Ray hozir masalan Tehronda, shu yerda ilm o'rgatgan. Bu kishining ustozlaridan masalan Sulaymon ibn Mihron, Sufyan as-Savri qatorliq kishilar. Abdullah ibn Mubarak, Yahya ibn Madina, Ali ibn Madina degan kishilar bu odamniki shogirdlar bo'ldi. Ulamolar baho bergan vaqtida bu odam nihoyat ko'p bilimli, ishonchli odam bo'lib, nurg'un kishilar bu odamniki huzuri boratdi dedi, ilm o'rganish uchun boratdi dedi. Hatto bir qism kishilar bu odam hujjat deb bundoq degan. Kitoblarning hammasi yozgan kitoblari, hadislari sahih odam ekan. Bu odam o'zi ko'plik bo'lsa-mu, lekin oxirgi umrida shu Rayda hozirgi Eronning Tehronda shu yerda olamdan o'tgan. Bu odam Mansurdan hadis so'zlab beryapti. Mansurning ismi bo'lsa Mansum ibn Mu'tamir degan nom bilan mashhur. Va bu odamni o'ziniki masalan ustozlari Ibrohimun Naxai qatorliq buyuklar bu odamning ustozlari bo'ldi. Masalan Said ibn Jubayrlar. Bu odamning shogirdlari xili ko'p. Mesela Eyyub as-Sakhtiyani, Sulaymon ibn Mihron qatorliq kishilar, Shubat ibn Hajjaj, Sufyan as-Savri qatorliq kishilar, mesela Fuzayl ibn Iyas, bular bu odamniki shogirdlar bo'ldi. Bu zot Hijriya 132-yili, milodiya 750-yili o'lib ketgan. O'zi tabiin deb sifatlangan, o'zi ko'plik qatimda. Shu davrdagi hadisshunoslarniki bergan bahosida o'zini mazmut Kufa ahlining ichida mazmut odam edi deydi. Bu mazmut bu hadis ilmidagi bir baho. Hech kim bu odamning mazmutligida bir odam qarshi fikr bayon qilmaydi. O'zi obid solihlardan degan baholar berilgan. O'zi davomli ro'zador, qiyomda turadigan, tahajjud turadigan, namozni go'zal ravishda o'qiydigan zot ekan. Bu zot Abi Vaildan hadis bayon qilyapti. Abu Vailning ismi Shaqiq ibn Salama ismi bilan mashhur. Bu kishining tarjimali boshida o'tdi. Bu zat deydi, Abdullah kishilarga har payshanba kuni va'z tabliğ qilib beradi, so'z qilib beradi deydi. Bu zat Abdullah ibn Mas'ud, payg'ambarimizning sahobalaridan. Bu odamga bir odam mundoq debdi. Bu odamning ismi Yazid ibn Muaviyat Naxay degan odam. Abu Abdurrahman dedi. Abu Abdurrahman degani shu Abdullah ibn Mas'udning kunyasida, bolasining ismi bilan atalgan. Sen bizga her kuni mushta va'z tabliğ nasihat qilib bersan yoki hadis so'zlab bersan biz shuni bek to'lim yoqtiradimmi deb bu odam bu savolni qo'ygan ekan. Abdullah ibn Mas'ud shunday debdi. Biroq hamda
mening bunda qilmasligimdagi sabab men sizlarni zeriktirib qo'yam demanki deb ensirayman dedi. Men sizlarga va'z tabliq qilgan vaqtimda arlab qilib beray deb shundoq dedi. Chunki payg'ambar alayhissalatu vassalam bizga arlab va'z nasihat qiladi. Bizning zerikib qilishimizdan andish qilib shundoq qilgan deb bu so'zni qildi. Undaqda bu hadisdan biz shuni ko'rib olamizki, sahobalar hamda har qanday ishlarda imkon bor payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki izlarini qilishga erishmoqda. Mayli ibodat ishlarida bo'lsin, ibodat ishlarida mutlaq hamda Rasulullohning to'g'ri. Hatto ibodatning sirtqi shunga o'xshash ishlardimi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni bular haqiqatan bek o'ziga ulgu qiladi. Bu yerda hamda Abdullah ibn Mas'ud har payshanba kunda bekitib, tayinlab shu kunda dars o'qitadigan bir kunni bekitgan ekan. Amaliyotda payg'ambarimiz unday qilmagan. Demak, bundaq bir avvallo ibodatga taqashmaydigan ishlar insonning o'zining ijtihodi bo'ladi. Ya'ni bu bid'at, sunnat atalg'usi bilan bu munosabatsiz degan bo'ladi. Amaliyotda Abdullah ibn Mas'ud har payshanbada va'z tabliq qilishni o'ziga ixtiyor qildi, tanladi. Rasululloh qilmagan bo'lsin. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi 71 numaralı hadisniki babida yana shundoq bir so'zni keltirdi. Buningda Allah subhanahu va taolo bir insonga yoki bir odamga yaxshilikni orzulasa, Allah bu insonni dinida olim qiladi degan, yoki faqih qiladi degan. Bu yerdagi faqih so'zni yoki fiqh so'zni Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi tushunish, bilish, fikr, tonish, tasdiqlash degan so'zlar bilan tushundirgan. Ya'ni demak to'g'ri dinda olim qiladi, dinda ma'rifatli qiladi, dinni tushunish qiladi, dinni tushundigan qiladi degan iboralarni ishlatgan. Buning hammasi bir-biriga munosabatli yaqin atalg'ular deb qaragan. Endi buningki yuqorqi hadislar qanday munosabati bor oldirib 70 numaralı hadis bilan degan vaqtda mesela Abdullah ibn Mas'ud har payshanba kuni kishilarga va'z tabliq so'z qilib turganligi qayd qilingan. Bu yerda faqih iboratini ishlatdi. Nimishqa degan vaqtida chuqur dinda olim bo'lgan, dinda ma'lum darajada tushungan odamlar boshqalarga shu din to'g'riliq va'z tabliq qila oladi, so'z qila oladi. Shunga ikkisiniki bog'lanish munosabatda. Ya'ni faqih bo'lmagan odam yoki dinni ma'lum darajada tushungan odam shu tushungan ravishda shu holatda so'z qilish fursatiga erisha oladi degan bo'ldi. Shunga bu bog'lanishi. Bu hadisda 71 numaralı hadis. Buningda İmam Buxoriy shunday dedi. Bizga Said ibn Ufayr hadis so'zlab bergan edi dedi. Said ibn Ufayr bu cho'ng dadisininki nomi bilan atilib qolganda, Ufayr asli cho'ng dadisi. Asli ismi Said ibn Kasir ibn Ufayr ibn Muslim nomi bilan mashhur. O'zi Basrlik İmam Malik, Ibn Wahb, Lays ibn Sa'd qatorliq kishilardan hadis anglagan ustozdir bo'ladi bu odam. Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, İmam Buxoriy bular bu kishining shogirdi bo'ladi. Muhammad ibn Yahya az-Zuhalimi o'zini ayt mashhur hadis sunnatlardan. Ammo İmam Buxoriy bilan ikkisining orasida ma'lum bir dushmanchilik paydo bo'lib qolgan. Ulamolarningki bu odamga bergan bahosida masalan o'zi rostchil odam degan baholarni bergan. Amaliyot bu odam shu kishilarningki tarixi, burunqilarningki shu nasab ilmi, qabila ilmini nihoyat yaxshi biladigan, o'zini adib, fasohatlik, qodir javob masalan she'rlar nihoyat yiqimliq bo'lgan adiblardanki ayni vaqtida 226-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam dedi bizga Ibn Wahb hadis so'zlab bergan edi dedi. Ibn Wahbning ismi Abdullah ibn Wahb ibn Muslim al-Basri nomi bilan mashhur. Kunyasi Abi Muhammad al-Qurayshi deb ataladi. Bu odamni mesela İmam Malik, Lays, Sufyan as-Savri qatorliq kishilardan hadis anglagan. Bu odam hatta to'zdek ulamodan shu davrdagi to'zdek ulamodan hadis anglaganligi xotirlangan. Hatta İmam Malik rahmatullohi alayhi bu kishini faqih iborati bilan ishlatib xat yozadigan bu kishiga. Ulamolar baho bergan vaqtida hadislar nihoyat to'g'ri bo'lgan. Uning ustiga mana anglagan hadislar, tanishadigan hadislar mana ayirib so'zlaydigan odam edi degan. Bu kishiniki qilgan rivoyatda nihoyat sahih, nihoyat mazmut deb xotirlangan. Yahya ibn Ma'in mesela ishonchlik degan baholarni berganda bu odam.
Mesela İbn Ebi Hatim şundaqdaydı. Men Abdullah ibn Vahb'ninki rivayet qilgan 80 mingdek hadisga qarab chiqdim. Misrda olsun, Misrdan boshqa yerda bo'lsin. Hammasi nalqi esli yo'q hadislar emas deydi. O'rni bor, asli bor hadislar deydi shundaq degan. Undaqda bu odam rivayetlar deyilishicha, mesela 100 ming hadis rivayet qilgan ekan. 100 ming. Bu büyük 125-yili tug'ilib 197-yili Misrda dunyodan ko'z yumgan. Bu zot hamda Yunusdan bayon qilyapti. Yunusning ismi Yunus ibn Yazid al-Ayli, boshda tarjimali o'tdi. Bu zot Ibn Shahabdan, Ibn Shahab Muhammad ibn Muslim Shihab az-Zuhri bu kishidan tarjimalim o'tdi. Bu zot deydi Humayd ibn Abdurrahman mundaq degan edi deydi. Bu zatning tarjimalim boshda o'tdi. Abdurrahman ibn Avfning o'g'li bu kishi. Bu zot deydi men Muaviyaning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Muaviya bo'lsa payg'ambarimizning buyuk sahobalardan Umaviylar xonadonligini, sulolasini qurgan birinchi xalifa va birinchi podshoh Umaviylarniki. Ebu Sufyan bo'lsa dadasining ismi. Ebu Sufyanning ismi Sahr ibn Harb al-Umavi. Muaviya payg'ambarimizning hayotida mesela ilmiy jihatdan ko'rsatgan tuhflarida bu Rasulullohning vahiylarini yozgan. Hozirgi Qur'onning yezilishiga o'sha odam qalam tavratganlarning biri. Amaliyotda bu odam Makka fathida Hijriyaning 8-yili musulmon bo'lgan. Payg'ambarimiz bilan masalan islomiyat yashagan vaqtda 3 yil taxminan. Shu davrda vahiy yozishga qatnashganda, undaqda hali shu davrdagi o'qimishliq odamlardan sanaladi. 78 yil umr ko'rgan. Hijriyaning 60-yili bu odam o'lib ketgan. Bu kishiningki ortiqchilikni zo'r. Bu kishiningki tarjimalarga tafsiliy qarash uchun Jaloliddin Suyuti'ninki Xaliflar tarixi nomli kitobida shu yerga murojaat qilsangiz bo'ldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan 163 dona hadis rivoyat qilgan. Bu hadislardan 8 hadis İmam Buxoriyning Sahih Buxoriy nomli kitobida bor. 5 hadis İmam Muslimning Sahih Muslimda bayon qilingan. Hamda Muaviya radhiyallohu anhu xutba o'qiyotgan holatda ekanda, xutba o'qiyotgan holatda mundaq deganlikni anglagan deydi. Chunki bu odam xalifa bo'lgandan keyin juma xutba so'zlaydi, hayit xutba so'zlaydi, musulmonlarning xalifasi imomida. Bu kishi xutbada shunday debdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mundaq deganligini anglagan edi. Alloh taolo bir insonga yaxshilikni iroda qilsa, o insonni dinda faqih qiladi degan edi deydi. Bu yerda hamda faqih atalg'usi har qaysi davrlarga qarata xilma-xil tushunchalarda bo'lib kelingan. Mesela hozirgi faqih atalg'usi bilan burungi faqih atalg'usiniki qo'llanishchan ma'nosi jihatda biroz farqli ma'nolar bor. Chunki Hasanul Basri faqih degan kalimani ayni vaqtida zohid, dunyo tutmaydigan, dunyoga oshiq bo'lmagan, oxiratni ko'zlaydigan davomli, din ishlariga nisbatan qalb ko'zi bilan qaraydigan odam, davomli Allohga ibodat bilan mashg'ul bo'lgan odam deb qaragan. Ammo bugungi kunda zamonimizda faqih kalimasi shu diniy jihatdan shu fatvo masalalarida bakrak ko'zi ko'ringan kishilarni, fatvo masalalariga aralashgan kishilarga ishlatilib qaralyapti. Amaliyotda fiqh kalimasi yoki faqih kalimasi Qur'on hadisni yaxshi tushunadigan, Qur'on hadisniki shu ruhini yaxshi biladigan, undan boshqa Qur'on va hadisga kelgan mazmunlarni amaliyotga, real turmushga bog'lay oladigan odamlar qaratilgan. Chunki Qur'on bilan hadis bir qilib, bir qonuniy qilib. Bu qilibni masalan amaliyotda dunyoda tatbiqlagan vaqtimizda shu qilibga tushgidek o'rinni topolmagan vaqtida bu qilib ya kichik kelib qoladi ya yo'g'on kelib qoladi. Undaqda qo'yilgan diagnozniki xatoligi tufaylidan bu yerda bir xil chatoq avval kelib chiqadi. Ya'ni dinninki, hadisninki, Qur'onninki hukmini yaxshi, to'g'ri ravishda ishlatilmagan ahvol ostida bu yo'ldan sal chetlanib ketgan qalayimqanchiliklar kelib chiqadi. Payg'ambarimiz yana ta'kidlab shunday deydi: "Faqat men taqsimot qiluvchilam. Alloh berdi" dedi. Ya bu degani nima degan bo'ldi degan vaqtida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh tomonidan tushirilgan vahiyni to'liq ummatga taqsimot qildi, o'xshash shaklda. Endi bu yani tushunish, bu yetkazilgan, taqsimot qilingan bu vahiylarni tushunish, bu Alloh taoloninki shu insonga bergan
iqtidori qarta bo'ladi deydi va tushunish farqi o'xshamaydi hamda. Bu Alloh shu insonga bergan aql, quvvat farqlari qarta bo'ladi hamda. Undaqda Allah subhanahu wa taala insonniki tushunchisini o'ziniki irodasi qarta niyatidagi bog'lanishi qarta Alloh taolo bu yerda aql yoki bu fazilatni ato qilish kerak. Bu ummat mangu davom etadi deydi. Allohning buyruq ustida degan bo'ldi. Bu yerda buyruq ustida degan so'zda yoki qiyomat qoyim bo'lguchilik deb bundaq tafsir qilingan. Yoki bir qism ulamolar Alloh taolo bularni yo'qitib bir sinoqni berganga qadar bu ummat mangu davom etadi deb bundaq nisbatlagan. Ularga qarshi ish qilayotgan kishilar bularga ta'sir ko'rsatmaydi. Bularni yak irodasini yandurolmaydi degan bo'ldi. La yadurruhum degan. Hatto Allohning buyrug'i kelgan qadar. Bu oyatning ma'no bo'yicha aytganda qiyomat bo'lgan qadar deb mushu hadisni o'tirib qo'ygan. Bu hadisning ro'yida shuni tushunamiz. Ya'ni bu ummatning ichida davomliq mangu haqiqat ustida yashaydigan haqiqat ustida yashaydigan bir qism kishilar doim bo'ladi, har vaqt uzilmaydi deganlik kelib chiqadi. Hamda bu kishilarni masalan bu haqiqat ichida yashaydigan bu kishilarni Imom Ahmad rahimahulloh bularni men cho'qim shu hadischilar yoki muhaddislar yoki hadisning ro'yi bilan mangdiganlar deb qarayman degan. Chunki bular hadis ahli bo'lmasa men kime bilmayman deganda keskin qayd qilib. Bu so'zni ham Qozi Iyaz tushuntirib, Imom Ahmadningki maqsadi mush hadis ahlining mazhabida, mushularning e'tiqodida mangdiganlarni ko'zda nazarda tutish kerak deb qaragan. Ammo Imom Navaviy rahmatullohi alayhi bu yerdagi haqiqat ustida mengayotgan bu guruhni kim o degan vaqtda bular turli xilma-xil mu'minlar. Masalan, ba'zilar mujohid bo'lishi mumkin, ba'zilar faqih bo'lishi mumkin, ba'zilar zohid, ba'zilar amr ma'ruf buraydigan, ba'zilar turli islomdagi xilma-xil yaxshiliklar bilan mashg'ul bo'ladigan kishilar bo'lishi mumkin. Birlam nuqtaga buni yig'inchoqlashga bo'lmaydi deb qaragan. Ammo bir qism ulamolar bu hadisni yana bir hadis bilan ta'kidlab, yana bir hadisda mushu hadisga o'xshash bir ma'nodagi bir hadis borda, lekin oxiri kelgan vaqtda bular Baytul Maqdisning atrofida, Falastindagi mush Baytul Maqdisning atrofida degan. Shunga bir qism ulamolar hozir mushu Falastindagi mujohidlar balki mushu turdagi kishilar bo'lishi mumkin deb yangi davrdagi ulamolarning bir qismlari mush tarafni maqsad qilganlarmi bo'layotdi. Buningda mush Imom Navaviyningki so'zi bu yoq munosib bo'lish kerak. Bularning ichida turlik shu din yo'lini tutib mangan xilma-xil tarafni kuchlantirib, masalan, faqih, muhaddis, mujohid, zohid, olim qatorliq. Dunyoning hamma yerida bunday kishilar nihoyatda ko'p uchraydi. Masalan, izlayotgan qavmlarning ichida shu dinni ching tutib izlayotganlar bor, masalan. Shular toifalar qatorida kirishi inshaalloh bir haqiqat. Ammo Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi bu hadisda, ya'ni boshqa hadislarda, bu ikkisi bir mazmunli hadislarda, bu hadisda bayon qilingan kishilar bu Alloh yo'lida jihad qiladigan jihadchilar deb aniq bir ko'rsatib olsa, Imom Ahmadningki bularni hadischilar yoki ahli sunniy val jamoat firqasi deb bularga tavba qilishi nima sababdan deb bilmadim degan. Hatto Imom Ahmadga bundoq ishlarni maxfiy qilishi bu loyiq emas deb qarab, balkim Imom Ahmad hamda bularni shu ahli sunniy val jamoat firqasidagi hadis firqasidagi odamlar deb qarashidagi sabab, chunki tarixda o'tgan har qanday o'zining dinini qo'g'digan jihadchilar, mujohidlar, bular faqat ahli sunnidan kelib chiqqan. Ahli sunniy val jamoaning g'ayridagi islomiy firqalardan mujohid chiqqan emas degan. Tarixga qaraydigan bo'lsak, islom shuarini, islom bayrog'ini ko'targan, o'zining dinini kuchlantirish uchun qadam bosgan mujohidlar faqat va faqat ahli sunniy val jamoat firqasidan kelib chiqqan bo'lib, qolgan islomiy firqalar qarasak, masalan, Rafiziylar, Shiyalar qarasak, bular islomni xarob qilgan, hargizmi islomni bular kuchlantirgan emas degan. Bu Anvar Shah Kashmirininki bu yakuni nihoyat bak
yaqimliq, to'g'ri, durust deb qaralgan bir qarash bo'lishi kerak. Undaqda bu haqiqatni elib mangdigan, haqiqat bilan yashaydigan kishilar har qavmda, har millatda, har yurtda bir guruh kishilar cho'qim bo'ladi deyishga bo'ldi. Bu Anvar Shah Kashmirniki so'ziga nisbatan elib etgan vaqtida. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitaptaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh yani ilimni tushunish degan bir babni qo'yapti. Bu g'oyat cho'nqur. Ko'pincha holda masalan ilm va tushunish masalasi o'xshashdek bilindi. Amaliyotda bu ayrim muhim. İlim umumiy bilishni asos qildi. Yoki bunday deb aytgan vaqtida masalan yangidan bilish de masalan kollasda o ma'lumot yo'q holatda yangi bir ma'lumotni egallash. Mana bu ilim degan ma'noni bildirsizmi, lekin tushunish degani bu boshqacha. Endi tushunish degan gapi odamniki shu zehnidagi bir yo'shurun kuch. Şu bilgen ilimning ichidagi xilma-xil bog'lanishlarni, ma'lumotlarni, sabab bog'lanishlarni bir-biriga bog'lay oladigan, shuning illat vujudini biladigan vaqtida bilish mana bu tushunish bo'ldi. Undaqda ilim tushunish degan gap qaragan vaqtida bakrak, kengroq uqumga ega bo'lsa, tushunish uning qaragan vaqtida bir balda xasroq ma'noga ega. Masalan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem xomniki misolini olgan vaqtida, masalan, mu'minga o'xshaydigan bir daraxt bor deganda, hamma sahobalar shuni bildi. Bir mu'minga o'xshaydigan bir daraxtning borligini ma'lumot nuqtasi olib aytgan vaqtida bildi. Lekin buni konkret jihatni tushungan odam faqat Abdullah ibn Umar. Undaqda Abdullah ibn Umarninki bilishdan boshqa buni his qilib tushunishi bu yerda fahm, ya'ni tushunish degan ma'noga munosib keldi. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh shunday deydi 72 numaralı hadisda bizga Ali ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi deb. Endi Ali ibn Abdullah İmam Bukhari rahmetullahi aleyhniki xos ustozlaridan biri deyishki bo'ldi. Chunki bu odam hadis ilmida umumyuzlik ayni vaqtdagi muhaddislarning, hadisshunoslarningki o'rtaq ustozi. Asli ismi Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih nomi bilan mashhur. Lekin veya ki Ali ibn Medini namıyla meşhur. Köprek aldı aleti kilitde. Hem de bu hadis ilmida mutlak ustaz. Köz görüngen ustaz da. Hatta İmam Bukhari rahmetullahi aleyh ben üzemni şu Ali ibn Medini'nin huzurunda töven kürettim dedi. Onun da başka yerde her kanda adamdan üstün ilim ciheti de hem de bu kibir noktası demez. Ama Ali ibn Medini'nin huzuru kelgan vaqtimda o'zimni bir xil ojiz bilatdim. Undaqda İmam Buxoriyni xili ta'sirlik hadis ilmida ko'rinarli ustoz deyishga bo'ldi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtda payg'ambarimizniki hadisni eng yaxshi biladigan odam degan. Ya'ni bo'lib xos holatda yaxshi biladigan odam. O'z zamonasida Rasulullohning hadisini eng yaxshi biladigan odam degandek sifatlar bilan sifatlagan. Bu adam o'zimdagi hadisni men bayon qilmadim, tashlab qo'ydim degan. Undaqda bildigan hadisi nihoyatda ko'p. Hatto bu odamniki shu hadis ilmidagi kattaligidan İmam Ahmad men katta ulamo deymizmi? Imom deb. Ammo Ali ibn Madini chaqonda yetib turib, hadis so'zlab beradi-ki, İmam Ahmad o'ng taraf turib, Yahya ibn Ma'in so'l taraf turib yozadi ekan bular. Undaqda shu palvon xarakterlik muhaddislarniki ustoz deyishki bo'ldi. Hammasi shu İmam Buxoriydan tortib, Abu Davud, Termizi qatorliq hammalarininki bu odamda asosan ustoz bo'ladi. Bu zot Basirda yashagan ekan. Endi bu odamniki oilasiniki kelib chiqishi tegimish Madina ekan. Shuni balki Madini deb nom berilgan bo'lishi mumkin. Bu zot 234-yilda Iroqda o'lib ketgan. Endi bu zot deydi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Sufyan ibn Uyayna. Bu kishining tarjimasi boshida o'tdi. Bu kishi deydi menga Ibn Abi Najih degan odam hadis so'zlab bergan edi deydi.
Hem de İbn Abi Necih'ninki ismi Abdullah ibn Yasar ismiyle meşhur. Özü nəhayət şu devirdeki katta müfessirlerden, tefsir şunaslardan bulud bu adam. Mekke'ninki muftisi iken en davrda. Bu kişi ulamalar bəyə vaxtıda mesela işencilik degan bahalarını bəyə bosmu, lekin bir xil taqdirchi deb ayıplangan e'tiqodiy meselelarda. Hatta bir kısımlar bunu mu'tazili fikir deydi degan qarashdagilarmi bo'lgan. Biroq tefsir ilmida eng ishonchlik zotlardan sanaladi. Bu kishi Hijriya 131-yil o'lib ketgan. Bu kishi hamda Mujohiddan bayon qilyapti. Mujohidning ismi Mujohid ibn Jabr degan kishi shu. Yoki Jubayr deb jihatdan atalgan. Bu kishi shu Makka ahlidagi Makkilik bo'lgan o'zi faqih tabiinlardan bo'ladi ayni vaqtida. Bu odamning ishonchlik bir mutlaq imom ekanligiga, bir ulug' bir shaxs ekanligiga ulamolar birdek kelgan. Chunki fiqh ilmida, tafsir ilmida, hadis ilmida pir bu odam ayni vaqtida. Bu kishi masalan nurg'un sahobalarda rivoyat qilganda, masalan Abdullah ibn Abbos, Jabir, Abu Hurayra radhiyallohu anhum qatorliq sahobalar. Bu zot deydi, men Medinagacha Abdullah ibn Umarga hamroh bo'lgan edim. Uning Abdullah ibn Umarning Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bir hadis sözlep bergenligini anlamadım, fakatmış bir hadisden başka dedi. Çünkü bu yerde birincide bu adam şu Mekke'den Medine'ye hamroh bo'lgan bo'lishi mumkin. İkincisi hem de Abdullah ibn Ömer bir adam sorumlusa hadis sözlep bermedi ekan. Çünkü dadısı çekligen Ömer ibn Hattab. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namıdan azraq hadis bayan kılınlar deb çekligen. Yani birisi şu talibul ilimle sual sormasa hadis sözlep bermeyken de özlükten. Belki müşteri noktadan bolsa sözlep bermegen bo'lishi mumkin. Ama mühimi müşteri degan hadisni sözlep beribdi Mujohidga. Hamda Abdullah ibn Ömer deydi, biz Peygamber aleyhissalatu vesselam'nınki huzur mübarekte idik, bir cummar keltirildi deydi. Cummar degan hamda şu xomninki jiliki deyish bo'ldi. Jeliki. Yoki xom darxininki ufchida çok sudi bo'lib unib chiqadigan bir yer bor. Shu yerda nar jeli yengilib ko'klab turadigan. Shu ko'k shoxninki ostida qirg'a vaqtimizda yumshoq bir tala chiqadi, nefis. Shuni yeydi arablar. Bu nihoyat foydali bu. Buni arablar xomning yuriki deb atagan. Buning foydaliligi tibabetimi, Araplardimi bek meşhur eselden. Ben masuretki şu hazır mesela xomninki cummar degan narsa chiqdi mesela. Hazır qarab tursak, teshidagi qo'zoqlarni asta shilivetdi. Shilivetgandan keyin ichidan hozir bir shamdek bir nochka chiqadi. Ay nochkani to'g'rab yoki yalpaqlab yesak, tatliq, bek yeyishlik. Hem bek foydali. Mana cummar degan ashnasi shu. Hozircha arablar yeydi. Mana yangi chiqqan cummarlar mana shu qomdan. Shuning bilan Peygamber aleyhissalatu vesselam gap qilib, daraxtlar ichida shundoq bir daraxt bor, u daraxt musulmonga o'xshaydi dedi. Men shuna u xomimki deb o'yladim, temshaldim. Lekin shu yerdagi kishilarning ichida eng kichik mendim, shuning bilan sal sukut turib qoldim dedi. Balkim hijil bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Peygamber aleyhissalatu vesselam u xom edi dedi. Bu hadis bir necha qatim boshda o'tdi. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh tövendiki babda shunaq deydi. Ilm hikmatni qo'g'lishish yoki beslishish, shuni erishishga urinish degan bir babni qo'yapti. Ya'ni hasad qilmasdan shuni egallashga urinish deydi. Hamda g'abat bilan hasadning farqi bor. Hasad qilgan vaqtimizda boshqalarningki bir ortiqchiligi yoki uningdagi ma'lum bir ne'matni ko'rgan vaqtida ashundagi mushnas yo'qolib ketsa, yoki boylik, yoki ilm, yoki mansab, yoki nopos bir ashunda bo'lmasoldi, menda bo'lsoldi deyish ma hasad bo'ladi. Ammo ma ig'tibot g'abat degani boshqalardagi masalan, boshqalardagi shu ne'matningki yo'qolib ketmasdan ashuningmi shu ne'matga erishganligidan xursand bo'lish bilan birga o'zidimi
Şu başqalarda bar şu huzur halavetinin ya ilim hikmetinin özlü bo'lishini başqalarda yo'qolib ketmagan olasida xushallik bilan o'zning bo'lishni orzu qilish bu ig'tibot bo'ldi. Demak, hasad bilan bu ikkisiniki farqi shu. Hasad cheklangani harom. Amaliyotda bugungi kunda biz mush hasad bilan bak sinilayotgan ig'ir gunohlarning biri, ammo ig'tibot durust. Şuna Ömer radıyallahu anhu şundaq deydi. Endi Ömer radıyallahu anhu'nunki bu sözü xilma-xil tushunilgan. Ya'ni sizlar mas'uliyatga yuzlashdan burun yoki mas'uliyat ustoniga otilishdan burun sizlar ilm o'rganib olinglar, faqih bo'lib olinglar deydi. Bu yerdagi tusavvadu degan so'zni ulamolar ba'zanlar masalan to'y qilishdan burun ilm o'rganib olinglar degan. Ba'zanlar cho'ng bo'lishdan burun ilm o'rganib olinglar degan. Ba'zanlar masalan bir amir, umara yoki bir vali bir amal tutishdan burun ilm o'rganib olinglar deb mundaq bu tafsir qilgan. Chunki odam cho'ng bo'lgan vaqtda ilm o'rgansa, savol so'rash, ilm o'rganishda ko'p qiynaladi, ichi siqiladi. Chunki o'zining xiyoliga kelgan savollarni so'ray olmaydi, xijil bo'ladi. Bu birinchi nuqta. Yana birisi adam ma'lum bir mas'uliyat yuklangan vaqtda mayli oila mas'uliyati bo'lsin, mayli xalq, millatniki yoki vatanning mas'uliyati bo'lsin, bundaq odamni o'ziniki shu xalq fuqaro orasidagi o'rnidan ansirab ilm o'rganishda yoki boshqalardan so'rashda yani bir xil ichi siqiladi, qiynalib qoladi. Buni maqsad qilgan edi. Shunga Yahya ibn Ma'in rahmatullohi alayh burullam shu to'yning beshiga chiqib olgan odam jiq ilmdan mahrum qoladi degan. Biz hayotimizda nurg'un ishlarni uchratdik, jumladan o'zim shu kichiklam nom obro'y qozongan, shu yurtniki to'riga o'ltirib qolgan, shu shuhrat nom obro'ydan chiqib ketganlar, kichik yoshlar kichik turiblar. Bular ilm o'rganishdan, ko'p ilm egallashdan bular mahrum qolgan. Shu xo'sh bilan oldinib ketib ko'p bilimlardan mahrum qolgan avvallarni biz ko'rdik. Ammo Abu Abdullah shunday deydi, Buxoriyning kunyasi. Abu Abdullah degan bu yerdagi Buxoriy shu. Imom Buxoriy shunday deydi. Yaşangandan keyin, cho'ng bo'lgandan keyin, saqollari oqargandan keyinmi payg'ambarimizningki sahobalari shu cho'ng yoshlarda ilm o'rgangan deydi. Endi bu yerda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhiniki maqsadi Ömer ibn Xattobning so'zini keltirish bilan birga Rasulullohning sahobalarining cho'ngaygan vaqtida ilm o'rganganligini ikkili misolni olib turib, bu yerda ikkili avvalda ilm o'rganishga qiziqtiryapti. Endi kichik vaqtida o'rganinglar, ammo cho'ng bo'lgandimi ilm o'rganishdan to'xtamanglar degan hukmni bizga bermoqchi. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu ilm o'rganish haqidagi qizg'inlik, beslish haqidagi bu babni bayon qilib bo'lgandan keyin buni hadis orqali tushuntiryapti. 73-numurlik bu hadis shunday deydi, bizga Humaydi hadis so'zlab bergan edi deydi. Humaydiniki ismi Abdullah ibn Zubayr al-Humaydi, İmam Şafii'ninki shogirdlari bo'ldi. İmam Şafii bilan birga Misrga ketib, keyingi mezgilda İmam Şafii o'lib ketgandan keyin Makkaga qaytib kelgan bu odam. Bu odam deydi, bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi deydi. Sufyan ibn Uyayna shu. Bu kishi deydi, menga İsmail ibn Abi Xolid hadis so'zlab bergan edi deydi. Lekin buni ham bizga Zuhri so'zlab bergan shakldan boshqa shaklda so'zlab bergan bu hadisni deydi. Bu odam Bu adam deydi, men Qays ibn Abi Hazimdan anglagan edim mundaq deganligini. Bu adam deydi, men Abdullah ibn Mas'uddan mundaq deganligini anglagan edim deydi. Bu yerdagi ravilarningki tarjimali hammasi boshda o'tib bo'lgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shundaq degan. Payg'ambarimiz bu yerda hasad qilishga bo'lmaydi debdi. Faqat ikki ishlar hasad qilishga bo'ladi deb. Bu yerdagi hasad g'ibda ma'nosida kelgan hasad, Amaliyotda hasad eng ig'ir cheklangan gunohlarningki biri. Ko'pincha gunohlarningki manbasi hasaddan kelib chiqadi. Tuhmatxo'rlik deymiz, yomonlik deymiz, dushmanlik deymiz, hammasi shu hasaddan kelib chiqadi. Ulamolar hasadni o'xshatib, nimaga o'xshaydi degan vaqtida bu qon sho'raydigan bir qurt bor ekanda, shu qurt o'xshaydi degan. Bu odamningki shu qalbiga kirib,
kalbinin şu taş gılafni, yani taşni terini teşkendiği keyin xuddi qon sho'rg'onga o'xshash bu hasad yurakning ichiga chigandek ekan, bu yurakni ezib ichini ko'lab yeydi degan, yurakni yeydi degan. Bundaq sinoqlar bilan sinib qolgan bu hasad keslava odamlarniki qo'lidan har qanday bir yomonliklarniki, hatto xiyonatning kelishi yiroq emas. Endi bu hasad qis bo'ladigan ishning birisi, Alloh taolo bir odamga mol dunyo nisbat etibdi. Bu adam bu mol dunyoni haq ishlarga ishlatibdi-da. To'g'ri, durust ishlarga, Allohni rozi qiladigan ishlarga, xursand qiladigan ishlarga ishlatibdi. Buni da hasad qilsak bo'ldi. Bu yerdagi hasad hamda harom turdagi hasad emas. Ya'ni ash odamda bir yaxshilik qilgan odamlarni ko'rib, bir o'zing qarindoshlarga, vatanga, dinga tuhf ko'rsatgan boylarni ko'rib, ashundagi ba mol dunyo mendan bir bo'lgan bo'lsa, ash qarindishimga o'xshash men bir tan qilgan bo'lsam, deb ash qarindoshning qo'ldagi mol dunyoning yo'qolib ketmasligini umid qilish bilan birga, ashunda bir xushallik his qilish bilan birga o'zining bo'lishni xohlagan bo'lsa, yani bir beslish asosida mana bu to'g'ri hasad bo'ladi deydi. Yani bir adamga Alloh taolo ilm hikmat nasib qilibdi. Bu adam shu ilm hikmat bilan xalq orasidagi da'volarni hal qilib, xalq orasidagi ishlarni yurishtirib va kishilarga bilim o'gitib, ilm o'gitib, shu ilmni taqib qilgan bo'lsa, buningda masal qilsa bo'ladi degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Ammo bu yerdagi hasad haqiqiy ma'nodagi hasad emas, yana eskartib qo'yaylik. Hasad degan shu odamdagi bor narsani yo'qolib ketishni orzu qilish. Bu ulamolarningki butun ittifoq bilan bu nihoyat ig'ir gunoh, bu qanday shaklda bo'lishidan qat'iy nazar buni harom degan ulamolar. Hatto Imom Navaviy rahmatullohi alayhi bu hasadning haromligiga butun ulamolar birlik kelgan degan bu masalada. Hatto bir qism fozillar bir mu'min qarindoshingda Alloh taolo bergan bir ne'matdan huzurlanayotgan bo'lsa, sen shuning shu ne'matni sen yomon ko'rsang ichingda, yoki uning yo'qolib ketishini orzu qilsang, bu har qanday avvalda harom degan buni. Bu hadis hamda ilm o'rganishniki fazilati, ilm bilan mashg'ul bo'lishniki ortiqchiliklari haqida to'xtalayotgan hadis, lekin bu hadisda nurg'un ma'nolar bor. Lekin biz bugungi bu yerda bizga muhim bo'lgan tarafi ilm o'rganish haqidagi bahslashish, raqobat haqidagi tarafi bizga nihoyatda muhim. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizdenki devamında bugün Kitab-ül İlim, yani ilim hakkındaki kitaptaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Musa aleyhissalatu vesselam'niki denizini boylap Hızır aleyhissalatu vesselam'niki huzurga bağallık hakkındaki bayanlar bayan kılıngan. Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de Sür Kahf'nin 66. ayetinde bu hakkında şundaktaydı. Sana bildirilgen ilimlerden bana öğütüp koyuşun için senin kaynadın erişip mağsan bolamdı degen ayet. Bu Musa aleyhissalatu vesselam'niki Hazreti Hızır'a karta deyilgen sözünü Allah bizge hikayet süptüdü dep bir vatıda. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh 74. numurluk bu hadiste şundaktaydı. Bana hadis sözlep bergen idi Muhammed ibn Gureyr el-Zuhri deydi. Bu yerde hem de bana deyişi de Ustazi Muhammed ibn Gureyr bu hadisini yekke, yalğız alet sözlep bergenlikке kelip çıkvatında. Muhammed ibn Gureyr Zuhri bolsa özü Kureyşlerinki Bani Zuhra cemaatidir. Yani sahabalardan Abdurrahman ibn Avf degen sahabiniki evladı bulur bu kişi. İsmi Muhammed ibn Gureyr İbrahim ibn Abdurrahman ibn Avf namıyla. Ondaqda Abdurrahman ibn Avf'ninki 4. evladı olur da çevirse. Bu adam Semerkant'ta yaşayan ki Semerkant'ını özü tutup yani Farabriri degan nom bilan meşhur bu adam. Bu adamning ustozlari ko'p, masalan Yaqub ibn İbrahim, Mutrab ibn Abdullah Nishapuri deganda. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhining ustozlab İmam Buxoriy bu kishidan hadis o'rgangan. Bu hadisni ko'rinib turibdi, xos ustozda qildi bu yerda.
Bu kişi ulamalar baha bergan vaqtida rostchil, hadislari yaxshi, yaraydigan degan mazmun bilan sifatlagan. Bu odam o'zi Madinada yashagan ekan ayni vaqtida, keyingi mezgillarda Samarqandda makon tutgan ekan bir mezgil. Ham Samarqanddan qaytib keldimi Madinaga yoki shu Samarqand o'lib ketdimi bu xotirlangan emas. Hatto o'lib ketgan vaqtimi 231 Hijriya 240-yillar oraliqda o'lib ketgan deyildi. Aniq vaqti yo'q. Bu adam deydi bizga Yaqub ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zatmi hamda Abdurrahman ibn Avf'ninki avlodlardan. Ma yuqorqi kishi bilan bu nevr tuqqanlardan bo'ladi hamda. Bu kishi Abdurrahman ibn Avf'ninki yani bir nevrlardan bo'ladi. Mesela ballar degandek. Bu zatga ulamalar baho bergan vaqtida hujjat, imom, hafiz degandek nomlarni bergan. Shu davrdagi ayni vaqtdagi katta muhaddislardan bo'ladi. Leys ibn Sa'd o'qigan ekanda hadis ilmini. Hatto bu kishiniki shogirdlaridan masalan Imom Ahmad, Sa'd ibn Rahaviy, Ali ibn Madini qatorliqlar shogird bo'ladi. O'zing uchrashgan, o'rgangan ustozlarimi, o'rgatgan shogirdlarimi bir-biridan sarxil. Hadis ilmida hali voyaga yetganlik kelib chiqdi bundan. Ulamalar baho bergan vaqtida bu odamni rostchil, ishonchlik degandek baholar bilan sifatlagan. Bu odamniki yashagan tug'an joylari shu Madina, Hijoz, Bag'dod, Iroq zaminlarida orlab yurgan. Nadlab ketganligi xotirlanmabdi, lekin o'lib ketgan vaqti 208-yil Hijriyani. Bu kishi deydi, "Menga dadam hadis so'zlab bergan edi" dedi. Bu kishining dadasi bir necha qatam boshda o'tdi, İbrahim ibn Sa'd ibn İbrahim degan kishi. Abdurrahman ibn Avf'ning chavirisi bo'ladi bu odam. O'zi Madinada tug'ilgan, Madinada yashagan, keyin Bag'dodda yashagan bu odam. O'zi ishonchli ulamolardan, Madina Munavvarning ayni vaqtidagi qozilardan bo'ladi. Rangi ro'yi sal qaramtulroq odam ekan. Bu hamda Harun Rashidning zamonasida Harun Rashid bu odamni bek to'la hurmat qilgan, azizlagan bu odamni. Ammo shu naqshi haqida savol so'ralgan vaqtida naqshini halol deb fatvo bergan ekan bu odam. Bunun için bir qism hadis o'rganadigan muhaddislar bu odamni hadis anglash uchun kelgan vaqtida bu odam o'zi g'inglab naqsh o'qiyotgan ekanda shunda bu hadis o'rgangil kelgan odam asli biz sizdan bir hadis anglash uchun bir erishmanlik holatlar shundoq bir uzun yo'llarni besib kelgan edik. Anlasak siz bu naqsha o'qiydi ekansiz. Biz sizdan ham hadis anglasak bo'lmaydi degandan keyin bu odam javoban mundoq degan ekan. Undaqda men faqat sinlam o'qitib qo'yma. Undaqda men bundan keyin shu hadislar o'tayotganman, Bag'dodda hadis o'tayotganman, hadis o'qitishdan burun azroq bir naqsh o'qitaman deb o'ziga shu bu hamda odam orasida bo'layotgan dialogda, suhbatda hamda ochiqda deyilayotgan gaplar bo'lishi mumkin. Shuna bu gap Bag'dodda keng tarab ketgan İbrahim Sa'd mandadi degan ekan. Hatta Harun Rashidniki qulqiga yetib bordi ekan bu gap. Yetib borgandan keyin bu odamni chaqirib, "Menga Mahzumiya haqidagi hadisni so'zlab bergin" desa, bu odam bir o'tni kelgan deydi ekan. O't degan Alloh chalg'a asbob hamda shu vaqtdagi. O't bilan ma'laqi bir xushpuroq narsa var. Shu o'xshib ketdi bu ishga iborat. Harun Rashid bu sinovotdi bu odamni. Bu haliqi muzlik puroq atirnimi desa, yo'q. Chalg'a asbob o'tni kelgan degan ekan. Harun Rashid kulib ketgan. Hamda İbrahim Sa'dmi tushundi ekan bu orliqda. Kulib ketib, "Podshoyim, tungi nadonning gapi sizga yetib beribdi-da. Men mushta qasam qilishga majburlab qo'ydi bu nadon galvon" deb shu so'zni qilib, tuvanda bir kupletlik bir naqsh o'qiydi ekan. Bu odamniki bu tutmagan o'ziniki bir tanlashi ixtiyori. Bu odam 183-yilda o'lib ketgan ekan. Hamda ulamolar baho bergan vaqtida lekin Imom Ahmad bu odamni ishonchlik degan baholarni bergan. Hatto hadislari mazmut hadislar degandek. Hatta bir qism muhaddislar bu odamni hujjat degan. Yahya ibn Ma'in masalan ishonchlik odam degan. Asosan ko'p sondagi shu dangli hadisshunoslar hammasi bu odamni ishonchlik, rostchil degan baholarni bergan. Bu odam Solihdan hadis bayon qilyapti. Solihning tarjimali boshda o'tdi. Solih ibn Kayson o'zi tabiin odam. Bu Iroqlar voqeasida hadisda o'tgan. Bu odam hamda Ibn Shahobdan hadis bayon qilyapti. Ibn Shahob bo'lsa Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri bu bir necha qatim tarjimali o'tdi.
bu adamga so'zlab bergankan deydi. Haqiqatan Ubaydullah ibn Abdullah bu adamga İbn Abbas'dan xabar bergankan, İbn Shahabga. İbn Shahab sağlık deb turibdi bu gapni. Bu Ubaydullah ibn Abdullah'ning tarjimalini boshida o'tdi. Bu yerda ham xabar berayotgan mazmun tövendikçe. Abdullah ibn Abbas bilan Hurr ibn Qays ibn Hisn al-Fazari degan adam ikkisi munodirlashib qolibdi, talash tortishib qolibdi. Bu Musaniki Hamroy kim o depemde. Bu kişi sahabe Hurr ibn Qays mi? Peygamberimiz Tebuk'tan kelgan vaqtda kelgan. Ba'zan mesela tabiin depti, lekin bu adam sahabe ekanligi kuchliroq hamda. Şuna Abdullah ibn Abbas depti, bu Musa'nın o dostu Xizr'di depti. Şu aralıkta bu işkelerinin kışının Ubey ibn Ka'b degan sahabe ötüp kaptı. Abdullah ibn Abbas Ubey ibn Ka'b'ni çakırıp ma ikkimiz bir gap talışıp kaldık. Bu Musa'niki bu dost kim o degan gapda talışıp kılıvatımız. Helik Musa aleyhissalatu vesselam uçkuş için yol sorgan. Helik kişi kim idi? Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bu vaqtda bir narsa bayon qilganligini deganligini anglaganmisan deb Ubey ibn Ka'b'dan Abdullah ibn Abbas so'rayapti. Shuningdek Ubey ibn Ka'b Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki mundaq deganligini anglagan edim. Orada Musa aleyhissalatu vesselam bir top Bani İsrailliklar bilan tuğan vaqtida bir odam kelib so'radi. Sendin özəngdimi bir alimroq bir odamni bilamsan ey Musa deb gap so'radi dedi. Musa aleyhissalatu vesselam javoban yo'q deb javob berdi. Endi Musa aleyhissalatu vesselamniki gumonida endi Alloh taolo vahiy tushirayotgan zot bo'lgan ekan, bilmagan narsani Alloh bu kishi o'rgatayotgan ekan, shu gumon bo'yicha endi men deb o'ylaydi. Shu darhol Alloh taolo Musa aleyhissalomga vahiy qildi. Bu yerda endi bir edep qoida yo'sinda azroq bir tanbih bermoqchi Alloh taolo. Shuning bilan ya undaq emas. Bizning bandimiz Xizr olim, sendim olim degan gapni vahiy qilib bildirdi. Shunda Musa aleyhissalatu vesselam Xizrning qishig'i qanday borganligi yo'lini Allohdan tilovatida Alloh taolo Musa aleyhissalatu vesselamga bir beliqni belgi qilib berdi bu yerda. Sen şu kaçan şu beliqni yo'qitib qo'ysang, qaytib kel, shu vaqtida sen Xizr bilan uchqishsa dedi. Shunda Musa aleyhissalatu vesselam bu dengizda beliqning iziga ergishib mangdi. Musa aleyhissalom sahilda mangdi. O'zinki shu xizmatchisi Yusha bilan beliq hamda dengizda mangdi darliqda. Musa aleyhissalatu vesselam o'zinki xizmatchisi yigitga mundaq debdi. Endi Musa aleyhissalatu vesselam o'zining xizmatchisi yigitga ay beliqni yo'qitib qo'ygan zamatlar menga bildi degan hamda darliqda uning oldida. Shundan keyin hamda Musa aleyhissalatu vesselamga bu yigitni xizmatchisi da'vat etdi. Biz toshninki qishig'i bog'an bo'lsa qulab ekan. Men beliqni shu yerda unutib qopdiman. Meni faqat bu shayton unutildirib qo'ydi bu yerda eslishimdan. Deb shuna dedi. Asli bular azroq bir orom olgan bir toshning tubida. Shu toshning tubida orom olib beliq yo'qolib ketgan. Bular endi uyg'onib azroq yana oldiq manganda bir mezgil. Azroq mangandan keyin bo'lninki esiq kilovatida. Bo'lapmi Ayushaninki esiq kilovatida bu gap. Degandan keyin Musa alayhissalom debdi. Bizning o'ylaganimizmi, izlaganimizmi shu deb darhol u ikkisi bizning izini qo'g'lab, burun izni qaytishdi deydimdi. Shu anda Xizrni uchratdi. Şu orliqda hamda Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Sura Kahfda bayon qilgan voqealik shu yerda yuz bergan dedi. Endi Musa alayhissalatu vesselamlar bu Xizrniki uchrashgan o'rni qachon bo'lgan deganda ulamolar ko'pincha asosan buni Sina cho'lligi atrofidagi shu Bani Isroil qavmi gangirab yashayotgan Sina cho'lligida bo'lgan deyildi. Hamda Xizr bilan bu dengizning bo'yida uchrashgan o'rni hamda aniq xilma-xil qarashlar bor. Bunda aniq bir yakun yo'q. Ammo ulamolarning tasavvuri, eng kuchli tasavvuri bu shu Sham tarafga yaqin bo'lgan, shu Iordaniyaga yaqin orliqda, ya'ni balkim shu hozirgi G'azza
etraflarda, şu etraflarda yüz bergen buluşu mümkün. Aqaba deydigan bir yerde yüz bergen degan qarashni ulamalar ko'pincha kuchlantirgan. Hamda Xizrniki Musa alayhissalatu vassalamga o'rgatgan ilmlar qaysi turdagi ilmlar desa, hamda buni shu taqdir mahfiyatliklarga munosabatlik mahluqotlar haqidagi masalan bir qism yo'shirin bilinmagan sirlar bor oq ko'rinishda shundoq ilmlarni o'rgatgan deyiladi. Ammo Musa alayhissalatu vassalamniki ilmi shu vahiy orqali bildirilgan shariat yo'sinidagi ilmlar. Bu yerda hamda Musa alayhissalatu vassalamni ma'lum darajada hamda azroq adablash ustidan avatgan deyildi. Millatda Musa alayhissalomni o'zguchliq bir katta olim. Chunki Allohniki vahiysini qabul qiladigan bir payg'ambar, mursal payg'ambarlarning biri. Ammo bu yerda Musa alayhissalatu vassalam mendan boshqa olim bilmayman deb men degan, ya'ni o'zini ifoda qiladigan bir so'zni ishlatganlik uchun Allah Taala Xizr alayhissalatu vassalamni adablash yuzidan avatgan. Ya'ni sana o'rgatilmagan ba'zi ilmlarni, xos ilmlarni biladigan zotlarni yo'shirin pa degan shaklda. Shunga biz har qanday bir ne'matni Allohga bog'lash muhim bunida. Chunki masalan farishtalar ayni vaqtida bizga faqat sen bildigandan boshqani biz bilmaydiganmiz degan adab so'zini ishlatgan. Ulamalar bu hadisda bir qancha xil yakunlarni ilib aytgan. Bu hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni bu yerga akilish haqidami, hamda ilm o'rganish haqidagi adab axloq qoidalarini bizga ko'rsatmoqchi bu orqali. Birinchidan ilib aytgan vaqtida hamda adab axloq jihatdan har qanday o'rgangan ilmni yani Allohga nisbat berish kerak. Yani Allohning bildirganini bilmay yoki Alloh menga ato qilganini bilmay degan shaklda. Yani birisi ilm o'rganish uchun bir jafo cho'qim adam tatish kerak. Mesela Musa alayhissalatu vassalam nurg'un charchashlar bilan dengizning bo'yida eliq bola bilan masalan safar qilib bordi deymiz. Hatto bu ilm o'rganish jarayonida bu uzuqtilik ilib oldi shu orliqda, yeydiganga, ichdiganga. Hatto Musa alayhissalom Xizr bilan dengizda birga yurdi, ilm o'rganish uchun nurg'un safarlarni qildi. Uningdan boshqa masalan ma'lum darajada ilm da özü mesela öz naqis ya kemtik ekanligini his qilgan vaqtida odam cho'qim o'zi bilmaydigan bilimni ilish uchun egallash uchun taqim yarishman bo'lib yurish kerak demoqchi. Chunki Musa alayhissalom sen bilmaysan, Xizr biladi deb bo'g'ichi, undaqda men Xizrni qanday topaman dedi bu yerda. Yani o'rganay demoqchi-da bu bir biz odam bo'lish sifatimiz bilan biz o'rganish tegishlik bir avval bu. Qur'on Karimdagi bu qissalar bizniki yo'limizni yoritish uchun tushirilgan vahiylarda mesela Musa alayhissalomning mush qissalari faqatla ma'lumot nuqtasidan o'rganish emas, faqat mushularning mushu tarixdagi hikmatini, falsafasini bilish uchun bizga ko'rsatilayotgan bir nur yo'l bu. Yani biri mush ilm o'rgangan bilarmanlarniki bilarmanlik qilmaslik muhim, mag'rurlanmaslik, o'zing bildiganda men cho'qim bilma deb kibr qilmaslik muhim hamda. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabının tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Peygamber aleyhissalatu vesselam'nınki sözü ey Allah onun kitabını öğretken degen sözünü bab sübtüde kabul kılgan Bukhari. Ondaqda bu bab nem demekçidir? Bunu hadis arqılıq bileyle. 75. numaralık bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Ebu Ma'mer hadis sözlep bergen idi dedi. Ebu Ma'mer'nin ismi Abdullah ibn Amr ibn Ebil Haccac el-Meyser namıyla meşhur. Özü Besirlik adam, Besir'de yaşayan. Şu devirdeki hafiz, hüccet karakterlik muhaddislardan buludu. Bu İmam Bukhari, İmam Razi, Ebu Hatim qatarlıklarının ustazı. Lekin qolgan 4 hadis kitobning avtorlari mesela Abu Davud, Tirmizi, Nesai qatorliqlar bu odamlar bevos uchrashmagan. Bu odamning yana bir shogirdidan hadis rivoyat qilgan. Hamda ulamalar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik, aql, aqlliq odam, mazmut odam degan. Ammo bir qismlar bu odamni taqdirchi edi degan. Taqdirchi. Bu odam 229-yil o'lib ketgan ekan. Bu odam deydi bizga Abdülvaris hadis sözlep bergen idi dedi. Abdülvaris'in ismi Abdülvaris ibn Said ibn Zakwan Tamimi. Said ibn Zakwan katta
muhaddislerden dadısı. Bu şu kişinin oğlu bulduk yanındakta. Bu kişi Eyyub-i Sekhetyani degan meşhur muhaddislerden hadis rivayet kılgan. Ustazları katta bir-birden. Bu adamni ulamalardan mesela İbn Sa'd işencilik hüccet deb nam bergende. Undaqda hadisler qabul qilinganı, qabul bo'lgan kishilardan. Bu adam Basrda 180-yili o'lib ketgan. Endi bu adam dedi bizga Xolid hadis so'zlab bergan edi dedi. Xolidning ismi Xolid ibn Mihran, yani kunyasi Abul Manazil ismi bilan mashhur. Bu adam yani bu zatmi ulamalarningki turlik baholarga erishgan. Hatta bu kishi tabiin. Deyilishicha Anas ibn Malikni ko'rgan deyiladi. Shuning asosan bu kishini tabiin degan. Mesela Yahya ibn Ma'in İmam Ahmed'le işencilik degan baholarni bergan. Ama bir kısımda hadisini yazgılı buldu ama delil gösteriş olmaydı deb qaragan. Ama İmam Buxariyninki mushu kishinin hadisini bir yerda ekilishida belki hadis qabul qilingan darajadagi kishilar qatori bo'lishi mumkin. Endi bu baholar har xil bo'ldi. Ba'zi baholar changroq, ba'zi baholar oddiyroq degandek. Endi bu odam 141-yili o'lib ketgan. Bu adam İkramadan hadis rivoyat qildi. Ikrama Abdullah ibn Abbasninki shogirdi, ham ozodgardisi. Abdullah ibn Abbasninki xizmatida bo'lgan. Bu adam o'zi asli Mag'riblik Amazi qabilalaridan, yani berberlardan bo'ladi. Bu zat mesela Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ömer, nurg'un sahobalar bilan uchrashganda tabiin bo'ladi. O'z zamonasidagi katta büyük olimlardan Qur'onga aytib pishiq, tafsir ilmiga pishiq bo'ladi bu adam. Endi bu kishiga turli baholar berilgan, ba'zilar mesela bu odamni sal yolg'onchi daraxti deb qo'ygan, mesela Imom Nafiy. Yana boshqalar bo'lsa bu xavarishlarning fikrini qiladi degan baholarni bergan. Shunga Imom Buxoriyninki İkramaning hadisini rivoyat qilganligini bir qismlar ayıplagan. Ammo bu adam boshqa bir qism ulamolarningki nazarda Said ibn Musayyab, Jubayr, Tavus ibn Kaysan qatorliq olimlar bilan barobar darajalik olimdi degan baholarni bergan. Undaqda hadis qabul qilingan shaxslardir. Chunki bu Abdullah ibn Abbas'ninki ayni quli bo'lib, Abdullah ibn Abbas o'lib ketganda quli altida qilib qolgan ekan. O'g'li Ali buni Xolid ibn Muaviyaga 4000 dinarga setibdi ekan. 4000 misqal oltin. Satqa vaqtida bu Ikrama bu Abdullah ibn Abbas'ning o'g'li Aliga shunaq deganda, dadangning butun ilmini 4000 dinarga setib etding degandiki, darhol Ikrama Xolidning qishig'i urib buni kishini qaytirib olgan, yondirib olgan. Yondirilib bunu azat qilib etgan. Shuni bilan butun shu shahar yurt oylanib, shayda hadis o'rgatgan. Bu odam 105, 106, 107-yillar hijriyaniki shu paytda o'lib ketgan. Keyingi davrdagi mesela Said ibn Jubayr, Tavus qatorliq keyingi cho'ng katta olimlar Abdullah ibn Abbas'ninki ilmini Ikramadan o'rgangan. Undaqda Ikramaning ko'p ilmi shu Abdullah ibn Abbas'dan miros qolgan deyishki bo'ldi. Undaqda bu kishimi qabul qilingan bo'lgan holatdagi kishi deyishki bo'ldi. Biz mushtarafni kuchlantiramiz bu jihatda. Bu kishi Abdullah ibn Abbas'dan hadis rivoyat qiladi. Abdullah ibn Abbas Rasulullohning navri inisi, bu mashhur nechqitim o'tdi. Bu kishi deydi, men payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bag'riga besib mundaq degan. Undaqda mehr muhabbat yusidan quchoqlab qis bo'ldi o'zinki o'zingizga muhabbatini ifodalash uchun o'zinki shu shogirdlari emaslar deganlarga deyishki bo'ldi bu jihatdan. Ham shu vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ey Alloh unga kitobni o'rgatgan degan ekan. Bu hadisningki nurg'un shakllari bor. Ba'zida masalan unga ta'bilni o'rgatgan degan, masalan uni tushunchini o'rgatgan degan rivoyatlar bor. Lekin bu yerda hamda kitobni o'rgatganda bu yerda sarih aniq lafz bilan deyilyapti. Bu hadisningki asli kelish manbasida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki uyda bir kunsi Abdullah ibn Abbas Rasulullohning kechida qanday ibodat qilganligi, qanday namoz o'qilganligini bilish uchun qo'ngan. Chunki Maymuna ona tarafdan o'zi g'ammis bo'ldi. Shu kunsi Rasululloh Maymunaning uyida qo'ngan ekanda, shu vaqtda Abdullah ibn Abbasning bu yerda qo'ngan. Payg'ambarimiz O'birniga ketgandan keyin O'birnidan chiqqanda, O'birnining oldida bir suvni ko'rdi, bir chaynak suvni. Shunda buni kim qo'yib qo'ydi degandan keyin bu Abdullah ibn Abbas deyilgan bo'lishi mumkin shu orliqda.
Şunda Resulullah bununki zekilikidan hoş olup ketip, xursand bo'lib ketib, shu vaqtida mush duoni qilgan deyiladi. Endi Abdullah ibn Abbas mush duoniki fazilatini ko'rgan. Bu duo qabul qilingan. Keyingi davrlarda Abdullah ibn Abbas'ninki uyi xuddi bir universitetga aylanganda, tafsir o'qiydiganlar, she'r o'qiydiganlar, hadis o'qiydiganlar, fiqh o'qiydiganlar, mush adabiyot sohasida o'qiydiganlar hammasi sap bo'lib kelayotganda, har bir fanni bir o'gitib bo'lib, Qur'on o'qiydiganlar kelinglar, hadis o'qiydiganlar kelinglar deb har birini ayrim-ayrimdan qabul qilib, o'gitib yo'liq solatdi deydi. Shu ishdan oldigan sanjaq to'shab ketadigan odamga. Hatto shu bir qatim Yamanga borgan bu odam, Yamanga borgan vaqtida Surbaqarniki tafsirini shu Yamanda kishilarga o'rgatgan. Cho'ng bir so'rinda shu vaqtda musulmonlar agar Yahudi nasoralar buning bu so'hbatini anglagan bo'lsa, hammasi iymon etib ketadi degan. Ta'sirli, jonliq, aqli tarafidan munoyat qanoatlanarlik, mantiqiy jihatdan munoyat kuchli bo'lishi kerak hamda. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabının tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda küçük balınınki hadis anlışı kaçandın tatip itibarı ege degan mezmunda. Bu vaqtda ulamalarniki turli qarashlar bor. Mesela ba'zilar buni yosh o'lcham qilamiz degan olimlar bo'lgan. Ba'zilar holatni o'lcham qilamiz degan olimlar bo'lgan. Mesela yoshni o'lcham qilamiz deganlarning ko'z qarashi o'xshamaydi. Ba'zilar 5 yosh, ba'zilar 7 yosh, ba'zilar 13 yosh, ba'zilar 15 yosh deganda qarashlar mavjudda. Lekin buningda holatni e'tiborga olamiz degani nihoyat kuchliroq. Chunki ba'zi 5 yoshlik bola bilgan narsani ba'zi 15 yoshlik bolalar bilmasligi mumkin. Chunki tarixda 5 yaş, 6 yaş, 7 yaş etrafında Kur'an'ı hafız bulup boğan, hadis yadılgan nurgun küçük balla var. Nurgun. Yani birisi ma'lum bir aletni, görünüşni rivayet kılgan mezmun bilen ma'lum bir şer'i hüküm yoki etiqadi hüküm rivayet kılgan hadislerini mi yani bununla ayırış gerek. Mesela 5 yaşlık, 3 yaşlık balla sahabalarning ichida ma'lum bir holatlarni, Rasulullahning bir holatlarini yoki bo'lgan ahvollarni bayon qilib berish mumkin. Buni tabiiylab qabul qilib bo'ldi buni. E'tiqodga, masalan, shariatga taqashmagan ahvol ostida, hukm masalaga taqashmagan ahvol ostida. Endi 76 nomerlik bu hadisda Imom Buxoriy shunday deydi, bizga Ismoil ibn Abi Uvays hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu hadisni 5 ravi rivayet qilgan 5 ravinin hammasini tarjimani boshda o'tgan. Bu odam deydi, "Menga Malik deydi. Malik ibn Shahabdan, ibn Shahab Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbadan hadis so'zlab bergan. Bu kishi Abdullah ibn Abbasdan bu odam deydi, "Men bir medishak minib kelgan edim" deydi bir kun. Men shu vaqtida ehtilam bo'lay degan vaqtim. Endi ehtilam degan ba'zan 12 yosh, 13 yosh, 15 yosh holatda bo'ldi. Shu bolaning yoki shu kishiningki cismani quvvatiga bog'liq. Vallah. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shu vaqtida Minoda namoz o'qiyotgan ekan deydi. Tamsiz. Bunda bo'lgan vaqtida bu Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki shu oxirgi qatim haj qilgan vaqtida Rasululloh hayoti bir qatim haj qilgan. Ham hajdan kelib 80 kunlik o'ylab ketgan. Bundaqda oxirgi hayoti. Abdullah ibn Abbas'ın şu vaqtida 13 yaş, 14 yaş vaqtda. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ölüp ketgan vaqtida Abdullah ibn Abbas 15 yaşda diye rivayet kuchlik. Ba'zilar 13 yaşda degan, lekin 15 yaş diye rivayet kuchlik. Undaqda Abdullah ibn Abbas'ın şu 14 yaş vaqtida bo'lgan. Yani tamsiz holatda namoz o'qigan deydi. Tamsizligini mesela imomning oldida sitir yo'q. Sitir yo'q. Bunda bir qo'yib qo'ygan to'sanji yo'q-da. Dala. Şu vaqtida ba'zi bir sapning oldidan o'tdim deydi. Undaqda imomning keynidan sapning oldidan o'tgan gapda. Eshakni o'tlig'il qo'yib berdim. Shuni olib men sapning ichiga kirib ketdim deydi. Sapning ichiga kirdim. Men balkim namoz o'qigan bo'lishi mumkin va yoki ichiga kirgan bo'lishi mumkin, Alloh alam. Balkim bu vaqtlarda namoz o'qish mumkin endi 10 yosh vaqtda.
Mana bu bana inkar kılınmagan dedi. Yani eyiplenmegen, hiç kim men eyiplemegen dedi. Bu yerda Abdullah ibn Abbas sepning orasida jo'g'irib yurgan holatda bu hamda. Çünkü imamning keynida bo'lsa, imam orqa turayotgan odamlarga nisbatan sitir bo'laydi, parda bo'laydi. Shuning uchun buni cheklimga avval bo'lishi mumkin. Yana birsi, bu yerda bizga bo'lgan mo'yin bo'lgan nuqta Abdullah ibn Abbasning tig'i balog'atga yetmagan ahvol ostida bo'lgan ahvolni bizga so'zlab beryapti mana bu yerda. Bu 13 yosh vaqtlardagi ahvolda. Demak, mush vaqtlarda ong'ar hadis rivoyatlarini qabul qilishga bo'ladi demakchi Imom Buxoriyning maqsadi. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi 77 numurliq bu hadisdimi yuqorqi babga munosabatlik bo'lg'achqa bu yerda bayon qilyapti-da. Hamda hadis anlashdagi yosh o'lchamni asos qilgan hadis bu. Bu hadisda Muhammad ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Muhammad ibn Yusuf İmam Buxoriyning ustozi, xos ustozlardan. Bu Buxoroniki Baykant, ya'ni Baykant shahrida. Yani Buxoroga shu 50 kilometr atrofida kelamizga. Bu hozir O'zbekistonda. Bu odam ham Imom Buxoriyning ishonchli ustozlaridan bo'ladi-da. Bu odam deydi, bizga Abu Mushir hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Musir bo'lsa, bu kishi Imom Buxoriyning ustozi, lekin bu yerda vasitalik holatda rivoyat qilibdi. Lekin Abu Musir bilan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi kurashgan bo'ladi. Bu Abu Musir bo'lsa, o'zi Damashqda yashagan odam, Suriyaning hozir Damashqda, ismi Abdul A'la Ghassani ad-Damashqi nomi bilan mashhur. Ayni davrdagi nihoyat katta Damashqdagi ulug' buyuk ulamolardan, chunki Qur'on maxluq degan fitna chiqqan vaqtida bu adamni Ma'mun shu Bag'dodga elib borgan. Shu o'tirishga hukm tushigan vaqtida beshini qilish tutgan adam bu gapi deganmay, Qur'on maxluq emas deb. Bu chingligini ko'rib bo'libdi deb buni turmaga solgan. Bu adam Bag'dodda 18-yili o'lib ketgan. Bu adam deydi hamda menga Muhammad ibn Harb hadis so'zlab bergan edi deb. Bu kishi Abrash nomi bilan mashhur. Abrash degan bunda o'zlik sepkimba mangva odamlarga qaratilgan gap. Balkim shu ashtaraq sifatli odam bo'lishi mumkin. Bu kishimi o'zi Shamda yashagan. Shamda ham qozi bo'lgan Damashqda. Mishanchilik ulamolarning biri ayni vaqtida. Imom Avzoiyniki shogirdi bo'ldi bu odam bundaqda. 174-yil o'lib ketgan. Bu adam bana Zubeydi hadis so'zlab bergan edi deydi. Zubeydining ismi bo'lsa Muhammad ibn Valid az-Zubeydi, o'zi Shamning Himsdan, Shamning qozisi Himsniki. Abul Huzayl kunyasi bilan mashhur. Shu davrdagi donglik muftilardan, buyuk ishonchli zotlardan bo'ladi. Bu kishi Imom Zuhriyniki shogirdlaridan-da. Imom Zuhriyniki shogirdlari ichida eng mazmut odam deb sifatlangan bu odam. Bu adam Şam'da 147'de yoki 148'de o'lib ketgan. Yoshlam. Bu zaten ustozi Imom Zuhriydan rivoyat qilyapti. Imom Zuhriy Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhriyni chiqatim deb bo'ldi bu odamning tarjimalini. Bu kishi Mahmud ibn Rabi' degan kishidir. Mahmud ibn Rabi' bo'lsa payg'ambarimizning buyuk sahobalar qatoridan o'zi Ansarilarning Hazrat qabilasidan bo'ldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni ko'rgan kichik vaqtida. Peygamberimiz o'lib ketgan vaqtida Mahmud ibn Rabi'ninki yashi 5 yoshga. Bu zot uzun ömür ko'rgan sahobalarning biri. Bu keyingi davrlarda shu hatto Qustantiniyaga mang'an ekan, g'azat qilib, urush qilib Damashqdan. Undaqda bu odam shu Umayylar davrida kerak, ta'sir kuchli bo'lsa kerak. Hamda ulamolar bu odamga baho bergan vaqtida ba'zilar sahoba degan, ba'zilar tabiin degan, masalan, bu Rasulullohning ko'rganligini rivoyat qilgan. Shu vaqtda 5 yoshgan. Mush jihatda ixtilof bo'lgan, masalan-chu. Bu kishining qabrisi Baytul Maqdisda hozir Falastindagi shu yerda o'lib ketgan. Ubodat ibn Somit degan sahobaning kuyovli bo'ldi bu odam. Hamda bu kishi deydi Mahmud ibn Rabi, Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki 5 yosh vaqtimda bir chelakdan suv ilib,
o'zimga püküp etkenlikini bilme degan. Demek hem de Mahmud ibn Rabi öz 5 yaş vaqtida bu holatlarni keyingi mezgillarda rivoyat qilib berganda, shunga Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu yerda bir 5 yaşlik bir balaning bir hadis rivoyat qilgan holatini keltirish orqali 5 yaşlarda bu hadis anglashga bo'ladi, hadis rivoyat qilishga bo'ladi degan biz tushunchani bizning engimizga sunmoqchi bu yerda. Biz bu hadisde bir neçe xil mazmunni elib chiqa olamiz. Birinchisi masalan 5 yaş o'qish yashiniki nayatda boshlanish bir iniq vaqti deyishki bo'ldi. Demak 5 yaşda bir maktab qilib bersa, shu yerda maktabning darsini elib ma'olaydi. Bu ya'ni o'rganish yashiniki muqim bir qadam qo'ygan bir bosqichi deyishki bo'ldi yana. Bu shu sahabniki 5 yaşda qoldi. Yani birisi hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki şu su çiçi bir bereket yüzüdün mü ya ki çakçak yüzüdün mü diye. Öyle mala ikili xil ihtimallık var diye. Bazıları bereket yüzüdün şuna kıygan dedi. Teberrük yüzüdün. Ondakta bu Resulullah'a khas oldu. Yani bir kısımlar çakçak yüzüdün şuna kıygan dedi. Kandak buluştuğun katı nazar ikili evvel bir yerde durus ihtimali buluştuğun katı nazar hem de bir yerde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki şu küçük balalar bilan bo'lgan muomalalar nihoyat yaqinlik. Ularniki şu ishi qirta muomala qiladi-da Peygamberimiz. Ularni kuldiradigan, chaqchaq qiladigan, ularning qalbini tutadigan, o'ziga imkon bor yaqin tortilgan taraflarga kuchaydi. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de şu bal tarbiyalashda yoki kichik balalarga muomala qilishda o'rganadigan muhim taraflar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhine Sahih Buxari namlı kitabı dersimizin devamında bugün yanıla ilim hakkındaki kitabını okuyatımız. Bu ilim hakkındaki kitapta tüvendik babını oturup koyaptı. Bu babının ki mənsi mundaq. Yani ilim öğreniş için ilim izlep sefer qilish haqida deydi. Bu yerda xuruj degan so'zni ishlatgan. Xuruj so'zi chiqish ma'nosida, ya'ni ilm izlab chiqish, ilm o'rganish uchun chiqish ma'nosida. Bu yerda chiqish har qanday safarni o'z ichiga oladi. Mayli dengizda safar qilsin, mayli quruqlikda, mayli havoda, hammani o'z ichiga oladi. Bu yerda hamda dengizda safar qilgan va quruqlik safar qilgan ikki holatni akilibdi. Akilish orqali Imom Buxoriy rahmatullohi alayh ilim öğreniş için sefer kılış, jut atlaş, qatarlıq taraflarını, bununki artıqçılığı, bununki faziletini bayan qilmoqchi bo'lyapti. Çünkü Cabir ibn Abdullah bir oylik yo'lni mang'an ekan. Bir hadisni öğreniş için. Yani Abdullah ibn onu etgan sahabining qishiga shu bir oylik safarda minib shu yerda hadis öğrenib kelgan ekan. Bir hadisni. Endi Cabir ibn Abdullah o'zi Ansari sahabilardan Madinada yashagan. Abdullah ibn Unays bo'lsa, bu kishimi o'zi Ansari qabilasidan emas, ammo Ansarilarga ittifoqdosh. Undaqda bu odammi Ansari bo'ladi. Chunki 70 nafar Aqaba baytiga qatnashgan sahobalarning ichida bor, Uhud qatnashgan, Uhuddan keyin urushlarga qatnashgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir necha qatimliq partizanlik urushlarda bu odamni avatgan. Hamda bu odamning 25 ta hadis va ilmiy jihatdan tuhfa zo'r deyishki bo'ldi. Hem de Abdullah ibn Unays keyingi mezgilde Şam'da yaşagan ki Şam'da. Ama Medine'den Şam'a bir aylık seferde Cabir ibn Abdullah ibn Unays'ni izlep bağlan. Bağa vaxtida hatta şu Şam'a bir çimin ayetli xili köp tayyorliqni qilganda, yaxshi to'gilarni setib olgan. To'gini setib olib, bir oylik yo'lni minib Şam'a berib Abdullah ibn Unays'ninki şu ishki vaqtiga Badım bakende şununla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis anlatıp kense ben şu hadisi senden bir anlay dep keldim. Bu anlamay ülep gitişte bek ensirdim. Dep soğanı soğandan keyin Abdullah ibn Anis tövendik hadisini dep bergende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki mundaq deganligini anglagan edi. Allah subhanahu ve taala bendilerini mahşergahda yig'ib bo'lib, bularni
Həmmə adam, yıraqdakı adamlarni anlayalıqdək, yaqindakı adam anlayalıqdək, yoki yaqindakı adam anlagandək, yıraqdakı adam anlayaladigan şəkildə ular to'laydi deydi. Men padişah, men dinni tushuvchi padişah deb mushta deydi degan hadis. Mush hadisni anglash uchun Abdullah ibn Anisning qishig'i bo'lgan. Bu hamda o'rganish tegishlik bir ortiqchilik hamda ilm bo'lgan intilish. Sahabalardan shu kishi avval ham yaxshi o'rnak bo'la oladi demoqchi Imom Buxoriy. Endi buni texmi betish uchun 78-numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shunday deydi: bizga Abul Qasim Xolid ibn Xali Hamisning qozisi bu zot hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Imom Buxoriyning ustozlaridan o'zi Hamisniki qozisi, Hamis degan hozirgi Suriyaniki Halepda yaqin rayon hamda. Ulamolar baho bergan vaqtida bu kishiga Rosjel degan baholarni bergan. Shu davrniki yetuk muhaddislardan bo'ladi undaqda. Endi bu zot deydi bizga Muhammad ibn Harb hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimasi boshida o'tdi. Bu zot deydi bizga Avza'i hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zot ay davrdagi Sham diyoriniki dağlıq katta faqisi ham muhaddislardan ismi Abdurrahman ibn Amr ibn Yahmud al-Avza'i nom bilan. Avza degan bu Shamdagi kichik bir jutniki ismi. Shu jutqa o'zi tabi qilib bir qishloq hamda. Shu qishloqqa o'zi tabi qilib ataganda nisbat berib. Ay davrdagi hamda buyuk tabiiy tabiinlar qatoridagi olimlarning biri. O'zi Damashqda tug'ilgan, keyin hozirgi Libnondagi Beyrutda yashab, shu Beyrutda hamda mujohid bo'lgan arliqda. Shu mujohid ayni vaqtda hamda Rimniki muhim qal'alari joylashgan. Hozirgi mesela Rimning ta'siri bor Libnonda. Nima deganda, chunki xristian diniki qoldiqlarına ait ko'p Libnonda cho'ng cherkovlar borda. 155-yili Abu Ja'far al-Mansurniki zamonida o'lib ketgan. Buna ait yetuk ulamo, bunun o'ziga loyiq nurg'un fiqhiy ko'z qarashlari, mazhablar bo'lgan, lekin bu mazhablarning shogirdlari keyingi mezgillarda ko'p saqlab bo'lgan. 13 yosh vaqtida fatvo berishga boshlagan ekan bu odam. Bu odamniki 80 ming dona masalaga fatvo berganligi xotirlangan. Bu 80 ming dona fatvo masalalari qoldirilmagan. Kitob yuzlarida keyin balkim yo'qolgan, ko'dirilgan, shogirdlari yaxshi qarab bo'lmagan bo'lishi mumkin. Bu odamniki o'lib ketishi nihoyatda ichinishliq. Bir kun sen bir munchiq kirdigan, munchiq kirgandan keyin bu munchikash talog'i ishkini taqab qo'yib chikitib qilib, shu orliqda hamda ya o'tib ketganmi, nima bo'lgan shu kirsa, qiblaga oldin qilib, shu o'ng qo'lni shu yostiq qilib, qibla qarab o'lib ketgan holda uchratgan ekan. Demak, bu odam shu suvda o'lib ketgan, suv jarayonida. Bu adam dedi bizga Zuhri hadis so'zlab bergan dedi. Zuhrining ismini ko'p o'tdi. Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri katta buyuk ulamolardan. Bu adam Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbat ibn Mas'uddan rivoyat qilyapti. Bu kishi Abdullah ibn Abbasdan rivoyat qilyapti-da. Tuvandagi bu hadis boshda bir o'tib bo'lgan Xizr alayhissalomga qissada. Lekin boshda o'tgan vaqtida ayrim bir isnad bilan ravilar bilan. Bu yerda bir ayrim bir ravilardan bayon qilingan. Boshda mana hadisda mesela Abul Qasim Xolid ibn Xalid rivoyat qilingan bo'lsa, Imom Buxoriyning bir ustozi. Boshda Muhammad ibn G'arir degan ustozdan rivoyat qilingan. O'xshamaydigan taraflari bu isnodiy jihatdan aytib ko'p. Ham shunaqla ba'zi so'zlardimi, mush hadisningki o'z biri bo'lgan bilan bu yerda ishlatilgan so'zlar yana o'xshamaydi. Mesela başta Resulullah'dan anlagan metni degan iboratlar kelgan başdagi hadisda. Lekin mayalik hadisda payg'ambarimizdan anlagan metni deb başta Resul miyadi nabiy kelimesini ishlatgan. Ondan başqa başta mesela biliqqa agashgan degan lafz ishlatganda başdagi hadisda. Lekin miyada biliqning iziga agashgan degandek. Demak bir necha yerdan o'xshamaydigan so'zlikka iboratga o'xshamaslik bor, lekin ma'nosi hammasi o'xshash. Hamda hadisniki mazmuniga kelsak, Abdullah ibn Abbas bilan Hurr ibn Qays ibn Hasan al-Fazari degan kishi Musa alayhisolatu vassalamning bu hamroyi haqida talash tortish qilib qopdi-da. Shu orliqda Ubay ibn Ka'b bularning qishidan o'tibdi. Ubay ibn Ka'bni Abdullah ibn Abbas chaqirib mundaq debdi: "Men mening ma'bud do'stim Musa
alayhissalatu vesselam'niki sahibi Hamroy haqida biz talash-tartиш qilib qoldik. Eliqi Musa alayhissalatu vesselam qanda uçqishma deb Xudodan yo'l so'ragan eliqi kishi kim edi? Rasulullohning mushaqda bir narsa deganini sen anglaganmiding deb so'radi. Ubay ibn Ka'b javoban ha, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki u vaqtda mundaq deganligini anglagan edim. Orada Musa alayhissalom Bani İsrail'den bo'lgan bir top jamoat bilan birga turadi. Bir odam kelib so'radi. Senda ma'lumroq bir odamni bilamsan dedi. Musa alayhissalom yo'q degandan keyin Allah subhanahu va taolo Musa alayhissalatu vasallam u vahiy tushirib undaq emas. Bizning bandamiz Xizr olim dedi. Shuning bilan Musa alayhissalatu vasallam Xizr bilan uchish haqida Xudodan yo'l so'radi bu yerda. Allah Taala Musa alayhissalatu vasallamga bir beliqni belgi qilib berdi. U Musaga qachoniki beliqni sen yo'qitib qo'ysang darhol qayt. Shu vaqtida sen Xizrni topsan deyildi. Musa alayhissalatu vasallam dengizda beliqning izini bo'ylab ergishib minib o'tib, shu orliqda hamda bo'lsa orom elib uxlab qolgan vaqt bo'ldi. Uyg'ongandan keyin bo'lgan voqea bu. Shu vaqtda Musa alayhissalomning yigiti, xizmatchisi Yusha Musa alayhissalatu vasallamga mundaq dedi. Biz eliq toshning qishig'i bir berib baqsaq bo'lib turgan qanday qaraysa, men beliqni unutib qopdim-a. Biz faqat bu shayton unutildirib qo'ydi bizni. Deb shunaq degandan keyin Musa alayhissalom bizning izdiginimiz ma'shutdi deb darhol bo'la kelgan izni bo'ylab ma'di dedi. Shu vaqtida bu ishkaylan Xizr alayhissalatu vasallamni uchratdi. Mana mushu ikkisiniki Allah subhanahu va taolo so'zlab bergan qissa kitobda, ya'ni Qur'onda, Sura Kahfdagi mazmunlar mushu shularniki hikoyasi edi deb bu ya'ni Abdullah ibn Abbas bilan Hurr ibn Qaysning orasidagi munozirada Ubay ibn Ka'b chiroyli ravishda hal qilib qo'yapti bu yerda. İmam Buxoriy rahmetullohi bu hadisni boshda ikkiga vaqtida bu hadisdan beshiga ayrim bob qo'ygan. Ya'ni Musaning Xizrga dengizda safar qilishi, berishi deb qo'ygan. Ammo bu yerda o'xshamaydi. Bu yerdagi bob ilm o'rganish uchun safar qilish haqida deydi. Hamda hadisdan olgan mazmunlar har xil bo'lg'achqa har bir hadisni keltirgan vaqtda uning ayrim bob keltirgan. Bu yerda ilm talab qilishning fazilati haqida bu qissani rivoyatni bayon qilib o'tgan. Sallallahu ala nebiyyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıdaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitabını okuyatmız. Bugün bu ilim hakkındaki kitabının tüvendik babıda ilim ügengen ve ügetken kişininki fazileti hakkındaki bayanlarını vermektir. Yani bu yuqorqi bob bilan tungi oldingi dars bilan qanday munosabati bor desa, oldingi bobda ilm o'rganishga qiziqtirish, ilm o'rganishning fazilati haqida bayon qilgan. Hamda ilm o'rgangandan keyin cho'qim bir odam olim bo'lishi mumkin. Shularning ichida ma'lum bir kishilar. Hamda shu olim bo'lganning, o'rganganning, shundaqla o'rgangan ilmini undan keyin taqatganning fazilati haqida degan bu babni o'tirib qo'yapti. Bu ham 79-nomerlik hadis. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Muhammad ibn Ala hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zot Imom Buxoriy rahmatullohi alayhniki ustozlaridan Muhammad ibn Ala ibn Kurayb al-Hamadani degan nom bilan mashhur. Yak Abi Kurayb ismi bilan yak Abi Karb ismi bilan mashhur kunyasi. Hamda ulamolar baho bergan vaqtida o'zini rostchil, kerak yo'q, chatoq yo'q, ko'p hadislarni rivoyat qilgan odam deb shu bayonlarni bergan. Bu odam ko'pidik tug'an vaqtida 300 ming hadisni yod biladi ekan, 300 ming hadisni taqilgan ekan o'sha odamning nomida. Bu odam 248-yilda o'lib ketgan. Bu odam deydi bizga hamda Hammad ibn Usama hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zotning ismi bo'lsa kunyasi Abu Usama nomi bilan mashhur. Hammad ibn Usama ibn Zayd al-Hashimi al-Qurayshi nomi bilan. O'zi ko'pida yashagan Qurayshlarningki shu Hashim jamiyatidan, ya'ni payg'ambarimizga tuqqan keladigan odamlarning biri. Ayni davrdagi doniq raviylardan hadis rivoyat qilgan. Hisham ibn Urva qatorliq kishilardan ko'p hadis rivoyat qilgan. Hisham ibn Urvaning o'zida ham 600 dan hadis rivoyat qilganligi xotirlangan. Hatto bu kishi
İmam Şafii'nin, İmam Ahmed'nin qatarlıq başqa hadis alimlərinin ustaz buludu. Ülmalar baha bəgə vaxtıda məzmut, şençilik, rastçil, hüccət, hafiz edəm degan sübətlərini bəgən. Bu adamın özünün deyişcə, mən 100 min hadisini muş barmağım bilan yazğan deb barmağını göstərgan. Bu adam 201 yılı 80 yaşında ölüp ketgan bu adam. Bu zat hem de Burayd ibn Abdullah'dan hadis rivayet kılmaktadır. Burayd ibn Abdullah bunun kunyası Ebu Burda namıyla meşhur. Bu başta ötep boğan hem de Ebu Musa al-Aşari'nin ki tuqqallardan buludu o dep öttük. Bu kişi Ebu Burda'dan hadis rivayet kıldı. Ebu Burda ismi Amir. Bu kişi Ebu Musa'dan. Ebu Musa olsa Ebu Musa al-Aşari. Allah'ta bir yerde dadı ballarının hadisi de mi? Dadısı balısıga balısı nevrilerge degende hadis sözler peygamberler bolar Allah'ta. Buların tercümalı başta ötken. Bu kişiler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet kılır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şundaq degen ekende. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bir oxuş sözünü qılatıdı. Bu oxuş hem de 3 xil oxuşda. Bu 3 xil oxuşdaki ikisi icabilik tüsünü alğan. Birisi selbilik tüsünü alğan. Ondaqda Resulullah nima deydi? Resulullah'ın sözü qulaq salaylı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi: "Men Allah subhanahu ve taala elçi qilib evatgan hidayet ve ilim mush ko'p yağmurga o'xshaydi." Bu yağmur munbat, pokiz bir tuproqqa tushgan bo'lsa, shu tushgan yağmurni bu yer qabul qilib, u yerda o't cho'plar, nurg'un shaxshum bo'lar masalan, ziroatlar, o't cho'plar üngen bir yerli var. Bunun o'xshaydiganlar bo'ladi. Bu yağmur tushgan vaqtida bu yağmurni qabul qilmaydigan bir qism bunda qattiq bir zaminlar bo'ladi. Bu yerda suvni o'zi tutib tura oladi, masalan, kulchak bo'la oladi, masalan, kulchakdek. Alloh taolo bu suvlarni yani kishilarga foyda yetkazdi. Masalan, kishilar o suvdan, kulchakdan ichidi, uloqlarini sug'urishidi, yoki bog'varallarni undan sug'urdi deganga o'xshashda. Bu zamindan yana bir qism zaminlar bor-da. Bu zaminlar o'z to'ptiz, masalan, qumliqqa o'xshash, qumlandakda. Bundaq zaminlar bor, yerli bor. Bu ya suvni tutib turolmaydi, ya u yomg'ir tushgandan u yerdan bir o't cho'p unmaydi. Foydasiz, manfaatsiz. Endi yuqoridagi mushu zaminlarning o'xshashi nimaga o'xshaydi deganda Allohning dinida olim bo'lib, Allohning dinini yaxshi tushunib dinni va mush men avatilgan hidoyat, Qur'on, hadislardan yaxshi foydalanib, ham o'zim o'rganib, boshqalarga o'rgatgan odam. Bu birinchi zamonga o'xshaydi-da. Yana birisi ilim hikmetke bunda qarab mı qo'ymadi, nazarni mi sanmadi deydi. Alloh taolo men avatgan bu Qur'on sunnatning hidoyatini qabul qilmadi. Mana o'xshaydigan odamlar bu oxirdagi qumliq ya boshqalarga suv saqlab berolmaydigan va yoki shu biznes unmaydigan mushta qumliq zamonga o'xshaydi o dedi. Abu Abdullah mundaq deydi. Abu Abdullah Imom Buxoriyning ismi. İshaq degan odam mundaq degan deydi. Belki bu İshaq ibn Rahivi bo'lishi mumkin. İmom Buxoriyniki xos ustozlardan. Buxoriyning yozishga turtki bo'lgan olim bu. Boshdagi labz kalimalarni tushundirish qilib bu yerda o zaminning ichida bir qism zaminlar bor, suvni yig'ib saqlaydigan deb bundaqmi tushundirgan. Yana birisi suv laylab turadigan, suv ustida laylab turadigan bir cho'nqi, bir ko'ldek o'rin deb bundaqmi tushundirilgan ba'zi yerlar tushundirgan vaqtida. Hamda sapsapil mustavi degan yerdan bundaq tüz qaqqas yer degan bo'ldi. Undaqda bu mushtaq Teklimkanning cho'lidek hech narsa unmaydigan qarsa bir kang ketgan bir dala. Mushtaq yerga qartilgan. Endi bu yuqorqi misolda hamda kishilar asosan bu yerda 3 turga bo'lingan. Birinchi turdagi odamlar ilm o'rgangan kishilarning qatoridagi kishilardan masalan shu ilmni yaxshi o'rgangan, ilmni yaxshi tushunadigan mujtahid, faqih odamlar borda. Bu o'zimi o'rganganga amal qila oladigan ham boshqalarga o'rgata oladigan
hem başkalarga bildireladigan tipdagi odamlar. Bu yuqori qatlamdagi kishilarda. Ikkinchisi bo'lsa, o'zi boshqalarga o'rganmaydi yoki uningdan ma'lum bir yakun chiqarolmaydi. Ammo shu ilmni saqlab beradi-da, masalan, raviylar va bir qism raviylar uningdan ijtihod darajasiga yetgan emas. Ular faqat keyingi avlodlarga yetkazib beradi-da bu ilmni. Bumi yana yaxshi shakldagi odamlar, ilmli kishilar qatorida hisoblanadi. Üçüncü turdagi o'qitish bo'lsa, bu ayiblik, bu salbiyroq obraz bu. Bu qanday odam degan vaqtida bu ilm deganga xo'sh yoqmaydigan, ilm o'rganmaydigan nadan musulmon qartilgan. Yoki bo'lmasa o'zi ilmni o'rgangan bilan o'z ilmiga amal qilmaydigan yoki boshqalarga o'rgatmaydigan bu shakldagi musulmon olimga qartilgan bu. Yoki bo'lmasa beshin ko'tamdi degandan masalan hidoyatni qabul qilmagan, masalan bir qism kofirlarga semol qilingan deyishkin bo'ldi. Endi qanday bo'lishidan qat'iy nazar bu hadis ilm o'rganishningki fazilati, ortiqchiligi, bilishning fazilatini bayon qilgan shaklda kelgan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Bugün Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitabın tövendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi şundak deydi. İlimnin yok olup gitişi, yoki ilimnin kemib gitişi, nadallıkның keng umumlishi hakkındaki bab deydi. Rabia degan adamniki sözünü ekilish orqali bunun qarta bir bandpa, yani bir işiltish haqida, yani bir amal işiltish haqida bu adam bizga uçur bermoqchi bo'lardi. Rabia bo'lsa İmam Malik rahmetullah aleyhinin ustozi Rabiatur Ra'i nomi bilan mashhur. Deyilishicha bu kishi İmam Ebu Hanif rahmetullah aleyhida fiqh o'rgangan ekan. Bu yerga Ra' deyish gap hamda faqih degan mazmunni o'z ichiga oladi shu davrda. Yani bu zatda bu İmam Malikning bu ustoz bo'lgan bu kishi Madinada yashagan, Madinada ilm o'rgatgan zot bu. Endi ozroq bir ilm bor odamningki deydi. O'zini zoya qilib o'tishi loyiq emas, durust emas deydi. Bunda degan nima deganda ilmi va odamningki bir bulonda yasholishi yoki xalqning o'zini tatib yasholishi, ilmni taqatmay, ilmni o'rgatmay yurishi durust emas, to'g'ri emas degan. Shuning uchun Anvar Shah Kashmiri rahmetullohi alayh bu so'zga ilova qilgan vaqtida bir olimning foyda manfaatsiz, boshqalarga manfaat yetkazmagan ilmlarni o'rgatmay, taqatmay o'ltirilishi, jim turilishi o'zini o'z zoya qilganlikdir, yoki ilmni zoya qilganlikdir degan tushunchani bergan. Buningda hamda shu ilmni qo'g'dash, tarqitish, nadonlikdan oldin olish haqida shu so'zni bermoqchi. Endi 80 numaralı bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge İmran ibn Meysere hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi İmam Bukhari'ninki ustazı buldu. Kunyası Ebul Hasan el-Munqiri el-Basri deb nomi bilan mashhur. O'zi Basrda yashagan adam. Bu kişi hem de İmam Bukhari'nin Abu Davud'ninki ustozlaridan. Bu kişi 223-yil o'lib ketgan. Bu zat dedi bana yoki bizga Abdulvaris hadis so'zlab bergan edi dedi. Abdulvarisninki tarjimali boshda o'tgan. Bu kishi hamda Abi Tayyahdan. Abi Tayyahninki ismi Yazid ibn Ziyada az-Zub'i so'z bilan mashhur. Bu kishi ishonchlik, mazmut, yaxshi odam deb sifatlangan. 128-yil o'lib ketgan muhaddislardan. Bu kishi Anas ibn Malikdan. Anas ibn Malik sahoba. Bu yerdeki ravilarınki hemmisi Basr'da yaşayan adamlar. Basrlikler hem de. Irak'nınki Basrlikler. Hem de Anas ibn Malik deydi ki Peygamber aleyhissalatu vesselam bundaq degan edi. Hakikaten kıyametinin alametlerinden deb kelib Peygamberimiz. Birinci ilim kötürlep ketadi degan. Bundaq degani hem de ilimsizlik köpeydi, nadonlik keng umumlashidi. Bilimsizlik umumlashidi degan bo'ldi. Ilm yana qanday yo'qolib ketdi degan vaqtda olimniki yurkidagi yoki qalbidagi ilm tushib qolmaydi, yo'qolib ketmaydi. Bir olimning o'limi bilan ilm yo'qaydi. Olimning vafoti bilan shu ilm yo'qaydi degan bo'ldi.
Yani biri arak içilindi dedi. Bunda degine mesela arak içiş kengrek takılıdı yoki oshkor takılıdı yoki arak içip kişiler ayağı qilmaydigan holat bo'ldi degan bo'ldi. Bo'lmasa payg'ambarimizning zamonasida arak içip jazo yegan sahobalar bo'lgan. O sahobalarning ichida. Vaqtim borda, lekin bu yerdagi mazmun yani bir rivoyatda arak ichish keng takılıdı degan. Shuningga asosan bu arak içken umumlashidi degan bo'ldi. Yani birisi zina fahishi namoyon bo'ladi yoki maydonga keladi degan bo'ldi. Yani bu umumlashidi kengroq kishilar oyoq qilmaydigan holatda bo'ldi degan bo'ldi. Endi ulamolar bu hadisni sharhlagan vaqtida shu ilmni o'rganish, ilm o'rganishniki fazilati haqida bu hadis ashunga turtki bo'ldi, dalolat qildi deb qaragan. Chunki endi olim o'ziniki ilmini taqatmasa, ilmni o'rgatishdan burun, taqatishdan burun o'lib ketib qolsa, bu cho'qim keyingi vaqtlarda nadonlikqa ilib bordi. Yani ilmning yo'qolishiga sababchi bo'ldi. Shuning uchun bu olimniki yoki ilmni o'rgangan yoki taxassus egalarininki o'zining ilmini keng taqatishi, uni miros sifatida qoldirib ketishi zarur deb qaragan. Yani bir qism ulamolar Rabi'aniki yuqorqi masalan o'zini zoya qilib o'tgan bo'ladi degan so'zni masalan ilmni taqatmasa, o'zi zoya qilib o'tish durust emas, to'g'ri emas degan so'zni mundaq sharhlaganlarmi bo'lgan. İlimdar, ilimlik kishilarniki o'zining ilmini bunda dunyo ahliga, undaq degani mesela mol dunyoni yaxshi ko'radigan, ko'nglida dunyoning tamosi yuqori bo'lgan odamlarning qishig'iga kelib, ularga bu ilmlarni taqtish, o'rgatish durust emas, to'g'ri emas. Yani ilmi bo'lgan hurmat yusidan ularga bak kamtar bo'lish, o'zini to'vat tutish bu durust emas degan. Bu yani bu o'zini emas, ilmni zoya qilganlikdir deb mandaqmi tushungan ulamolar bo'lgan. Undaqda bu hadisniki va Rabi'aniki so'zining uramidan biz shuni his qilib yetimizki, hamda ilmni bilgan odam, ma'lum yoki kasb ahli yoki taxassus ahli bir ilmda o'zining taxassusiga munosib doirada, o'z bilgan doirada kishilarga shu ilmni bildirishi, uni keng taqtishi zarur degan bo'ldi. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün 81. numaralı hadis. Bu tünginki hadisninki babның oyğı. Şundaq deydi, bizge Musaddad hadis so'zlab bergan edi deydi. Musaddad deydi, bizge Yahya Şu'bidin Şu'ba Qatadadin Qatada Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu ravilarninki hammasini tarjimali boshda bir necha qatam ta'kidlab o'tdi. Hamda Anas ibn Malik deydi ki, men sizlarga bir hadis so'zlab beray. Mendan keyin bu hadisni hech kim sizlarga so'zlab bermaydi dedi. Nemishqa Anas ibn Malik bunchalar o'ziga ishonch qildi degan vaqtida Anas ibn Malik sahobalarning ichida Iroq tavasida o'lib ketgan eng oxirgi sahoba. Balki bu oxirgi umrlarida deb bergan hadis bo'lishi mumkin. Shunga o'ziga mush ishonch bilan degan. Balki chunki hadisni bir Anas ibn Malikdan anglamaydi. Nurg'un sahobalar anglashi mumkin. Bildiganlar bir necha bo'lishi mumkin. Ammo bu yerda Anas ibn Malik hamda sahobalarning ichidagi eng oxirida vafot bo'lgan, uzun umr ko'rgan sahoba bo'lg'achqa, o'zi bilan tang dematlik, o'zi bilan tang hadis anglagan kishilarning qolmaganlik tufaylidan degan bo'lishi mumkin. Bu odam deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki mundaq deganligini anglagan edi. Qiyomatning alomatlaridan, belgilaridan ilm ozlaydi. Bu ilmniki ozlishi ilmlik, bilimlik odamlarning o'limi bilan ozlaydi. Hem shundaqda ilmniki miqdori, sifati bu jihatdan ozlaydi degan bo'ladi. Bu Anvar Shah Kashmiriyninki ko'z qarashi. Hem Anvar Shah Kashmiriy deydi, biz zamonimizni ko'ryapmiz. Yani bu Anvar Shah Kashmiriy degan 100 yil burun o'tgan odam bu. Shu 100 yilning oldida bizning zamonimizda ulamolar ko'p bo'lsa-mu oz deydi. Ulamolar ko'p bo'lsa-mu oz. Nemishqa degan vaqtida haqiqiy bilimlik odamlar nihoyat oz. Ilmni yaxshi tushunadigan, dinni haqiqiy yaxshi tushunadigan odamlar oz. Shunlashqa bu ilm oziydi, ilm kemaydi deganlik bo'ldi degan. Chunki buningga Mutanabbi'niki bir she'rni keltirgan. Chunki Mutanabbi bir she'rida bundaq degan. Mutanabbi arablarning danglik klassik shoirlardan.
Arab tilida dalil sifatida qabul qilindi bu odamning she'rlarini. Bu odam shunday deydi: "Sana yurtdoshlaring vafosiz, baxtsizlik ip kelsa, sen bu ölümni az deb o'ylab qolmag'in. Ölüm faqat shu oxirda bir qatim o'lima deb o'ylab qolmag'in. Sening mush baxtsizliging bir ölümning o'zi" degan bu odam. Bu she'r orqali. Bu she'rda dalillar eklish orqali Anvar Shakkashmari ölümalar ko'p. Bularning ko'pligi hargizmi ilmning ko'pligini bildirmaydi. Chunki bular o'zi ko'p bo'lgan bilan son sifat jihatda oz bo'lgandikan, ilm yanada oz degan qarashni yoqlagan. Hamda ilm azaygandikan nadonlik keng umumlashadi, bilimsizlik keng umumlashadi. Bu mu bir qiyomatningki alomatlardan. Qiyomatning yana bir alomatlaridan zina fohisha keng taqaydi yoki umumlashadi. Yani birisi ayollar ko'payib, erlar oziydi degan. Hani bu kelimeni ulamalar sifatlab sharhlagan vaqtida Qozi Iyod, Imom Navaviy qatorliq ulamalar erlarning ozishi o'lim yetimning ko'p bo'lishi bilan bular ko'p o'ltirilib, ayollar qilib qilib, shunlar erlar oziyib, bu orqaliqmi bo'ladi. Shuning uchun erlarning o'limi bilan fasodlik, buzuqchilik, nadonlik olib ketadi deb mundaq sharhlagan. Ba'zilar bo'lsa, oxir zamon bo'lgan vaqtda qizlar, ayollar jiq tug'ilib, o'g'illarning erlarningki tug'ilishi oz nisbatda bo'lishi mumkin. Shuning uchun erlar oz bo'lgandikan, nadonlik umumlashadi deb mundaq qaragan. Hatto 50 ayolga bir omonatdor, mas'uliyatchan bir erning tepilishimi ta'sir to'xtaydi degan. Buni bir qism ulamalar mesela 50 xotinga bir ayol barobar keldi deb sharhlagan. Bu xato. Shuning uchun bu kalimani tushunishda hatto Ibn Hajar Asqaloniymi gangrab qolgan bu masalada. Lekin buni Anvar Shakkashmari nihoyatda yaxshi tushundirgan. Ya'ni bu yerdagi qayyim al-vahidul amin degan gapni, qayyim degan kalimani sifatlab lug'at jihatdan izlab kelib bu odam. Bu yerdagi qayyim degan gap haqiqiy mas'uliyatchan, shu oilani xotinni boqadigan, oilani boqadigan, shuni o'zining oilani o'zining mas'uliyati deb taniydigan erning tepilmoqqa ta's. Yani 50 xotinga bir shunaroq kishi uchrashi mumkin deb majiyatni tushuntirish orqali bu hadisga ma'lum aniqsiz hukmni bu odam taxim bakrak yo'rtib bergan. Hatto bu odam so'zlab kelib, bizning zamonimizda tig'i bu birini topmoqmi ta'sirlayotdi degan. Bu 100 yil burungi Hindiston, Pokiston tarafida deyilgan so'zlar bu. Chunki islomiy nuqtadan elib o'tgan vaqtida er kishi bir oilaniki bir turki hamma jihatdan shu mas'ul bo'lish kerak. Hamma jihatdan shu oilaniki iqtisodiy, farovon turmushi, shu oilaning o'z obro'yi, nom sharifi, aqlini, shu oilaning butun jonini qo'g'dash shu erning ustiga yuklangan bir mas'uliyat bu. Endi bu mas'uliyatdan qochgan vaqtida bu fasodlikning umumlashimi bu yiroq emas. İmam Qurtubi rahmetullohi alayh Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bu hadisini Peygamberimizin peygamberlik mo'jizasi, bizning zamonimizda yuz beryapti bu avvallar. Mana Peygamberimiz bizning hozirgi zamonimizni bilib turib degan bu gapni deb bu hadisni Rasulullohning mo'jizasiga elib borgan. Bu İmam Qurtubi degan Andalus İspaniyada o'tgan odam bu. Yani bundan 600 yil burun, 600-700 yil burun ulamalarda shu davrda shunday degan. Bizning zamonimiz mush avval yuz berdi deb. Agar bizning hozirgi zamonimizni ko'rgan bo'lsa, ular nimadan tang? Hamda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh 82-numurlik hadisningki babida ilmning fazilati, ya'ni ilm o'rganishning fazilati haqida so'zlab kelib, tövendagi hadisni keltiribdi. Shu bu hadisda deydi bizga Said ibn Ufayr hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi, "Menga Lays hadis so'zlab bergan edi" deydi. Lays ibn Sa'd. Bu ikki ravi burun boshda nashqatim o'tdi. Lays ibn Sa'd deydi, "Menga Uqayl hadis so'zlab bergan edi" deydi. Bu kishining ismi bo'lsa Uqayl ibn Khalid al-Ayli nomi bilan mashhur. Bu kishining tarjimalari boshda o'tdi.
Bu kishi İbn Şihab'din. İbn Şihab Muhammed ibn Muslim ibn Şihab Zuhri dağınıq ulema neçqatim dep bolduq. Bu kishi Hamza ibn Abdullah ibn Umar'din. Hadis rivayet qılwatydy. Hamza isminden çıkıp durwatydy. Bu Abdullah ibn Umar'ın oğlu. Kunyasi Ebi Umare namı bilen meşhur. Özü Medine'de yaşayan tabiilladın. Ömer ibn Hattab'ın nevrisi. Dadısı Abdullah'dın, Ayşe raziyallahu anha'dın hadisi anlagan. Ulemalar bu kişiye işencilik tabiin degan bahalarını bergen. Ama lekin rivayet qilgan hadisi bek ko'p emas bu odamniki. Endi bu zatda haqiqatan İbn Ömer mundaq degan edi deb dadasidan rivayet qilyotydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mundaq deganligini anglagan edim deydi Abdullah ibn Ömer raziyallahu anhum. Orada men uxlab o'tatdim deydi Peygamberimiz. Bir qadah, yani bir china süt keltirildi-da menga. Şunu içtim. Andan bu sütni içip, hatta bu ussuzluk tırnaklarımın arasından tatip çıketti deydi. Şunda yakınlık toygan aletde mi abi? Ondan ben aşkını Ömer ibn Hattab'a verdim dedi. Bu Peygamberimizden düşü. Ular sahabeler sorudan bir yerde. Ya Resulallah bu düşünün tabiri nemidir degende Peygamberimiz ilim degen. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bu düşü real, ameli düşü. Çünkü Peygamberimizin körünlük Ömer ibn Hattab'dan körünlük. Ömer ibn Hattab sahabeler içinde en ilimlik, fitrine ait sağlam zatlarına biri. Nemişqa bu yerda ilimde ta'riflagan desa, bu ilim odamniki shu ruhning oziqi. Süt bo'lsa badanning oziqi. Shunga ikkisini bir-biriga bog'lanish munosabati bor. İlim badanni quvvatlasa, demak süt badanni quvvatlasa, ilim insonning ruhini quvvatlaydi. Shuning uchun biz qism ta'bir beradigan ayni vaqtdagi ulamalar bir adam tushida sütni ko'rgan bo'lsa, bu sünnet, yani tabiiy fitrat, ilim Qur'onni dalolat qildi degan. Chunki odam tug'ilgan vaqtida tunchi oziqlangan narsa süt. Bu orqali bolaning hayoti jonlanadi bu yerda. İlim orqali odamning qalbi yoriydi, jonlanadi. Mush nuqtada ikkisiniki bog'lanishi bor bu yerda. Bu hadise Ömer ibn Hattab raziyallahu anhu'ga berilgan bir baha. Ömer ibn Hattab Peygamberimiz bu hadise arqali yana bir xil maqtavatıdı, kuylayvatıdı. Ömer ibn Hattab'ның dini ve fitratining sağlamlığı berilgan bir baha. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıdaki dersimizin devamında biz ilim hakkındaki şunun devamını okuvatımız. Bugünkü bu babda bu kişi mundaqdaydı. Yani ulağının üstüde turup yoki bu egiz narsning üstüde turup fatva bas qanday bo'ldi deydi. Lekin ba'zi hadislarda, uning sahih zaifligini bilmayman. Ba'zi hadislarda kelişe mesela ulağının üstüde turup yani ulağını munbar qilib olmanglar deb Rasulullah'niki chekilganligi haqida hadis borda. Bunu Enver Shah Kashmiri buni mush hadisni aytib turib İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu babni qo'yish orqali bunda kishilar oddiy masalalar, fatvo masalalari, yani ulağının üstüde turup fatvo bersa hech qisi yo'q. Uni karayti chaqliq deb mush qarashni yoqlagan deb İmam Buxoriyniki bu yerdagi qarashini kuchlantiryapti bu yerda. Endi bu 83. numurluq hadis bu. Bu hadisde İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga İsmail hadis so'zlab bergan edi deydi. İsmail'ninki ismi İsmail ibn Abi Uvays başta o'tdi. İmam Malik'ninki singlisining bolasi yoki ochisining bolasi. Bu adam deydi, bana Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Bundaq İmam Malik bu yerda tog'isi bo'ldi. Bu kishining tarjimalarni o'tgan. İmam Malik ibn Shahab'din. Bu kishi bo'lsa Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri nisbatim o'tdi. Bu zat bo'lsa İsa ibn Talhat ibn Ubaydullah'dan hadis rivoyat qilyapti. Hamda İsa o'zi Qurayshlardan, o'zi tabi'in, dadı sahabe,
Öz Medinede yaşagan, Medinedeki ayeti fazil, aqıl zatlardan boladı bu kişi. Hicriye 100. yılı ölüp ketken. Dadısı bek meşhur. Dadısı mesela cennet bilen bişaret berilgen 10 sahabının katırda ba sahabede. Hem de İsa dadısınki nayeti köngül koyup, anısınki köngül koyup terbiyeleşide nayeti yaxşı ehli ilimlardan bolgan bu kişi. Şunun için köplügen sahabalar bilen uçuruşup, şulardan edis rivayet kılgan mesela Dadıs'tan, Muaviye'den, Ebu Hureyre'den, Abdullah ibn Ömer ibn As'tan ve onlardan başka mesela bunu da okuğalım nayeti köp. Muhammed Muslim ibn Şahab-ı Zuhri deymiz, meşhur şu devirdeki meşhurlar bunu da okuğan. Şunun başka ulemalar Yahya ibn Ma'in, İmam Nesai qatarlıqlar bunun bu kişiga bergen bahada bu işencilikti degan bahani bergen. Bu zaten özüne ait şereplik, ait ken qusaq bir xilmida beg süpet işencilik ulemalar qatardan deb baha bergen İmam Zahabi ile. Onun üstüge bu tabi'lar içinde xili köp hadis rivayet qilgan işencilik zat sanıldı hem de. Endi bu zat Abdullah ibn Amr ibn As'tan hadis rivayet qiladi. Bular dadıbalı sahabeler. Abdullah ibn sahabe, Ömer ibn As ibn sahabe. Endi bu kişi deydi hem de Abdullah ibn Ömer ibn As. Hakikaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Heccetul Vida mezgilide Minada turup kişilerge sual soğullağa yani cevap veriş için şu tuğan demiş vaqtida. Bu yerdeki tuğan degan kelimedir kişilerden igizrek tuğanlığı çıkıp durdu. Şunun için bir yerde başta bab koygan vaqtida ular ustida ulardan başqa narsaning ustida turib deydi. Bir adam kelib dediki men bilmaylam ular bo'g'izlashdan burun beshimni tushirib o'tib qolibdimi debdi. Payg'ambarimiz ularni bo'g'izlab va hechqisi yo'q, chataq yo'q, kerak yo'q degan. Yana bir adam kelibmi men bilmay tosh etishdan burun qurbonlik qilib qolibdimi deb shunaq debdi. Payg'ambarimiz teshangni eti va kerak yo'q dedi. Shu kuni Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burun qilib qo'ygan, keyin qilib qo'ygan turli ishlardan so'ralgan vaqtida Peygamberimiz qili va hechqisi yo'q deb javob bergan edi dedi. Endi bu hadisninki ma'nisi bo'lsa, bu haj faoliyatida bo'ladigan bir qism hajninki adab qoida usullardagi yuz beradigan avvallar. Masalan bu hadisdagi mazmun asosan ko'pincha Eid kunida bo'ladigan avvallarda, Eid kuni. Eid günü biz mesela Arfat'tan Muzdalifaga kelib, Muzdalifada qo'nab, Muzdalifada bomdodni o'qib kun chiqqandan mesela Minaga kelib, Minada shu kun qiladigan faoliyat umuman birinchi mesela tosh atamiz, shaytonga tosh atamiz, ikkinchi boshini tushiramiz, uchinchi tavob qilamiz, to'rtinchi qurbonlik qilamiz. Eng muhim ishimiz mush 4 ish hamda. Muş 4 işninki hemmisi hem Resulullah ve boğandan keyin jiqlar hem Arabiylar vaqti yangi musulmon bo'lgan Resulullohni ko'rmay musulmon bo'lib shu yerda uchrashganlarning aytib ko'p buning ichida. Chunki rivoyatlarda eshitilishicha bu Resulullohning eng oxirgi qatimliq haji hamda Resululloh umrida bir qatim haj qilgan. Mushu Hajjatul Vidaga qatnashgan sahobalarning soni tarixchilarniki nazarda o'xshamaydi. Ba'zilar 100 ming, ba'zilar 120 ming deb rivoyat qilgan. Umuman Resulullohni shu yerda ko'rganlar bor. İslam'ın ahkamlarını cık bilmediği adamlar var. Emmiz kelip Resulullah'dan şu fatva sorga vaqtida Resulullah şu egiz narsaning ustida turib, ularning ustida balkim ba'zan to'g ustida rivoyatlar bor. Kelganlik o'ziga loyiq javoblarni bergan. Shu kunlik faoliyatga mush 4 xil amallarning qolsa, oldi keyni bo'lib qolsa, hech qisi yo'q, kerak yo'q deb javob bergan payg'ambarimiz. Endi bu yerdagi kerak yo'q degan so'zni 4 mazhab ulamolari va uningdan boshqa bir qism mazhab olimlari bir qism hadislar bilan buni bog'lab tushunish orqali bu yerda kerak yo'q degan masalani xilma-xil tushungan. Kerak yo'q deganda bir qismlar masalan gunoh yo'q. Lekin shu gunoh bo'lmagan bilan buni almashtirib oldi keyni qilib qo'ysa, buningga shu fidya kilidi, ya'ni bir qon kilidi qo'y so'ydi deb qargan mazhab olimlarim bo'lgan. Bir qismlar bo'lsa, yo'q, undaq emas. Payg'ambarimiz bu yerda kerak yo'q dedimi, bo'ldi, tugdi. Gunohim bo'lmaydi, jazom kelmaydi, fidyam kelmaydi deb qarganlar bo'lgan. Bu masalalarni hamda shu
Həcdən babı kelgan vaqtida texminay təfsili mükemmel tanışıp çıxmız. Amma bu hadisdə bu yerdə dəlil ekkelgan nokta merkezi ideya bu hadisdəki Resulullah'ın mesela ulağının üstüde ya ikiz nəsinin üstüde durup fatvaga cevap bergenligi şu maksat kılıngan. Çünkü bu ilim babında sözünü atkan hadis. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyna Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin tamamında ilim hakkındaki kitapta tüvenlik babını oturup koyuptu. Bu babda İmam Bukhari şundaqdaydı. Kol işareti yoki başlangıç orqali fatva bergen adam haqida bu qanday bo'ldi deydi. 84 numurluq bu hadisda bizga Musa ibn İsmail hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Bukhari rahmetullahi alayh. Bu kishiniki tarjimalı başta o'tdi. Mesela Ebu Selme, Tebu Zeki degan nom bilan başta. İkincisi Vuhayb degan zat hamda. Çünkü bu hadisni Musa ibn İsmail'in deyişçe bizge Vuhayb hadis so'zlab bergan edi deb bu yerda eskartyapti. Endi Vuhayb bo'lsa Vuhayb ibn Khalid ibn Ajlan al-Bahili nomi bilan kunyasi Abu Bakr. O'zi shu tabiiy tabiinlardan bo'ladi. Ayni vaqtdagi hadis rivoyat qilgan cho'ng ravilardan Basrda yashagan ishonchlik muhaddislardan bo'ladi. Bu kishi ulamalar baho bergan vaqtida masalan hujjat karakterlik, ishonchlik odam deb shunaq degan. O'zi ham shu turmada jazolanib, azoblanib, ko'zi shu vaqtda ko'maslab qolgan 165-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishining ustozlari, shogirdlari to'liq ko'p shu davrda. Ulamalar nazaridagi bu odamning o'rni yaxshi. Çünkü ulamalar bu kishi baho bergan vaqtida mazmut, ishonchlik degandek yaxshi, go'zal hadislar, nima bayonlarni, baholarni bergan hamda. Olti hadis kitoblarida bu odamning hadislar ko'p uchraydi bu jihatda. Yani bu zatlarda bizga Ayyub hadis so'zlab bergan edi deydi. Ayyub as-Saxtiyani boshda o'tdi. Bu kishi Ikramadan. Ikrama Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhulardan. Bularning hammasini tarjimalab o'tgan. Hakikaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o'zinki haj qilgan vaqtidagi holatida, hajida savol so'raldi-da shu vaqtida. Ba'zilar debdi, men tosh etishdan burun uloq bo'g'izlabdimi, ya'ni qurbonlik qilib qolibdimi? Desa Peygamberimiz qo'l bilan ishorat qilib, kerak yo'q degan. Kerak yo'q, hech qisi yo'q deb qo'l ishorat qilgan deydi. Mesela bir qismida dediki, men uloq bo'g'izlashdan burun, ya'ni qurbonlik qilishdan burun peşimde çürüp kaptım dedi. Bu hajdaki edep, kaide, usullar. Degandiki Peygamberimiz kol ile işaret kılıp haraj yok, kerek yok degan. Ama tüngen hadislerde Peygamberimiz ig'iz bilan cevap bergan. Bugün kol işaret bilan deyilyapti. Undaqda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da bu sualni so'g'inlash hukmini ait ko'pganda shunaqa qilgan vaqtda. Hamda ovozsiz, so'zsiz hamda ishorat orqali diniy masalalarga fatvo bersa bo'lamdi degan vaqtida bir qism hukmlarda bo'ladi, bir qism hukmlarda bo'lmaydi. Ba'zi hukmlarda cho'qim buningda sarih, keskin, aniq ifoda bildirilish muhim bo'lgan masalalar bor. Shunga buni o'z o'rnida, o'z loyiqli muomala qilgan yaxshi. Bo'libmi mesela ibodat masalalaridan boshqa mesela muomala boblari bor, mesela munosabatlik bor, mesela to'xtam, savdo, sotaq deydigan masalalarda bu vaqtlarda cho'qim endi ko'pincha ig'izninki shu tilning yoq ma'qul degandek aniq so'ziga muhtoj bo'ldi. Bunda vaqtlarda bu ishorat ma'qullik hukmini yoki yoqlik hukmini ifodalamaydi. Endi 85 numurluq hadisdimi? Bu hadisma ishorat orqali ma'lum so'zlarni ishorat orqali tushundirgan shakllari maqsad qilingan. Shunga shu bobga buni dalil sifatida qo'llangan hamda. Chunki bu hadisningki mazmuni boshqa mazmunni bekrak asos qilgan taqdirdami? Bu hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Makki ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Makki ibn İbrahim bo'lsa o'zi Balag'da yashagan edi. Balag' hozirgi Afg'onistonda
Özü Hicre 126 tug'ilib 214-yilda o'lib ketgan. Ahli sunniy vel jamoa firqasidagi eng katta muhaddislardan, buyuklardan. Bu hadis ilmini o'rganish uchun o'zining 17 yosh vaqtdan tortib shu asosan jahon kezgan muhaddislarda İmam Buxoriyning, İmam Ahmad ibn Hanbalniki ustozi bo'ladi. Bular İmam Buxoriyninki shu Xuroson doirasidagi mashhur büyük ustozlar dedimde. Bu adamniki mesela başkalar rivayet kılgan mesela Nishapuri, Hakim Nishapuri'nin deyişçe bu adam özü deyişkende ben 60 kıtım hec kıldım, hayatımda 60 kıtım toy kıldım degenkende o yet tabiinden ben hadis yazdım degen. Ondaqda bu adamın hayatı hem ictimai cihetten hem ibadet hem şundaqlar şu hadis ilmideki uçurashları hali nopozluq deyishki bo'ldi undaqda. Onun üstüge bu adam şu Belaxni yani şu Afg'onistonni otlanib şu Mekke'ga 50 qatim haj qilib kelgan ekan. Qaranglar bu bak kuch talab qilgan, iqtisod talab qilgan bir safar onun üstüge. Jafo mushaqqat. Hatta şu Mekke'nin uy ijaralash uchun 1000 dinar bergan. 1000 dinardan jiqroq. Bu 1000 dinar pulga mı yomon jiq pul onun üstüge şu paytlarda. Demek bu adam iqtisodiy jihatdan hali Allah'ını razı qilish, Allah'ını rizolik qilish uchun, erishish uchun hali ko'p jafo chekkanda qiladi. Ulamalar bu kishiga ishonchlik, hadisdan ayt, mazmut degandek baholarni bergan. Hatta ba'zi ulamalar bu adamning ishonchlik ekanligiga asosan birdaklikka ega degan, ya'ni ixtilof qilinmagan demoqchida. Bu adamning ustozlarini aytdi, ko'p deyishik bo'ldi. Mesela İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyhi bilan uchrashgan. Bu mu ustoz bo'ldi. Shogirdlardan İmam Buxoriy, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in qatorliq shu o'z davridagi mashhur muhaddislar. Bu zot deydi bizga Hanzala ibn Abi Sufyan dedi so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Salimdan. Bu kishi deydi men Abu Hurayraning payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bundoq deganligini anglagan edi deydi. Bu Şurabi mesela Hanzala, Salim, Ebu Hureyre qatorliq kishilarning tarjimalı başta bir necha qatim o'tdi. Endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam deydi ki ilim yo'qolib ketadi. İlim o'ladi dedi payg'ambarimiz. Bu vaqtida ilim o'lgandan keyin, ilim yo'qolgandan keyin nadonlik keng umumlashadi, taqaydi. Fitna fasod taqaydi bu orliqda. Haraj ko'p bo'lib ketadi dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hem de bir yerde sual soravatdı. Şu vaqt değilen hem de sahabeler tarafından. Bu haraj degan nima oldu? Bazı lügatlarni, bazı ibaratlarni hem de Araplarni tushunmaydi hem de. Hammani bilib ketmaydi. Shuning bilan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, qo'li bilan bunda yo'gab ishorat qilib turib, aniq ig'iz bilan demasdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'limni o'ltirishni maqsad qilgan holatda qo'lni yo'gab, egib ishorat qilgan dedi. Buningda bu belgidan hamda sahobalar bu haraj degan so'zningki o'lim ekanligini, o'ltirilish ekanligini bu yerda tushungan. Bu mu hamda oxir zamondagi alomatlardan biri, o'lim yetim ko'p bo'lib ketilgan avvallar. Undaqda biz bu hadisni shuni tushunib olaymiz, mesela bir odam o'zining qo'l ishorati yoki beshi yoki qanday bir ishoratli bo'lsin, ishorat orqali o'zining maqsadini aniq ifodalab beradigan, boshqa qarish tarafini tushunadigan holati bo'lsa, ishorat orqali diniy masalalarni bayon qilish bu durust deganlik kelib chiqadimda. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi 86 numaralı hadisdimi hamda shu yuqoridagi babga munosabatlik bizga Musa ibn İsmail hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu adam deydi bizga Vuhayb hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi bizga Hisham hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Hisham ibn Urva. Bu Şurabi'ninki tarjimali başta o'tdi. Hamda Hisham Fatimadan rivoyat qilyapti. Fatima kim o deganda mushu hozirgi Hishamning ayoli bo'ladi, o tog'asininki qizi. Fatima ayoli. Fatima bint Munzir
ibn Zubayr ibn Avvam nomi bilan mashhur. Zubayr ibn Avvamniki Munzir deydigan bir o'g'li bor. Shu o'g'ilniki qizi bo'ldi-da. Bu demak bu o'zing ayolidan rivoyat qilyapti. Chunki bu ayol o'zinki cho'ng onasi Asmadan rivoyat qilgan. Asma bo'lsa Abu Bakr Siddiqniki qizi, Asma bint Abu Bakr Siddiq, Oyshaniki eng cho'ng ojiz bo'ldi bu ayol. İslam tarixida bu ayolniki bular bu Rasululloh bilan Abu Bakr Siddiq Makkadan Madinaga hijrat qilgan vaqtida cho'ng hijratga tuhfa qo'shgan buyuk ayollardan. Shunga ikki belbog'liq ayol deb nom olganda laqablangan, hurmatlangan. O'zi uzun umr ko'rgan mo'moylardan. Endi ayni vaqtdagi islom tarixida siyosiy harakatlarga destek bo'lgan, yordamchi bo'lgan ayol. O'zining o'g'li Abdullah ibn Zubayrniki xilofatiga qarta oxirgi mezgillarda mesela Abdullah ibn Zubayrni qo'llab, oxir destek bo'lib, oxirigacha shahid bo'lishiga shu ayolniki samimiy, ixlosi sebep bo'lgan. Bu ayolniki hamda diniy, ilmiy jihatdan qo'shgan tuhfasi zo'r masalan 65 56 ta hadis rivoyat qilgan bu ayol o'z hayotida. Bu ayolmi 73-yili o'g'li Abdullah ibn Zubayr qatl qilinib bir necha kundan keyin o'lib ketgan. Shu vaqtda o'ziga yaqinlab qolgan, balkim o'zidan oldi keyinda ba'da. Chunki bu ayol payg'ambarimiz Madinaga hijrat qilishdan 27 yil burun o'lib ketgan. Ya'ni Rasululloh hijrat qilgan vaqtida shu 26 yosh, 27 yoshga kirganda undaqda shu o'zi kirgan bo'ldi hamda. Qiziqarli yeri bu ayol hamda o'zi kirgan bo'lsa-mu tushib ketmabdi. Aqlda hech qanday bir o'zgarish yo'q. Aqlina komil, to'liqda bu bir Allah'ın bergan bir imtiyoz bu ayolga. Bu ayol deydi hamda Oyshaniki huzuriga kelsam, Oysha namoz o'qiyotdi ekan deydi. Singlisi yo'qlab kelardik-da. Shu vaqtda men dedimki, nima ish bu? Bu haqlik nima bo'ldi? Desam, Oysha osmonga ishorat qilib qo'yapti. Osmon qayla degandek. Shu vaqtda xalqning hammasi o'ri to'p bo'lib turganda. Shuning bilan Hemen namazda durup namazdan içinde boz gerek. Subhanallah dedi. Dedim ben mucize deb sual koyavatında bir şeylen ha degandek bir işaret kılıp belgi verdi. Yani ha degan bir belgini işaret kıldı da. Şuna men o'rnimdan turib shuning bilan o'rnimdan turib hatto meni bir xil charchash qo'rqinish bosdi deydi. Sonra beshimga suv quyishga boshladim. Payg'ambar alayhisolatu vassalam Allohga hamd sano aytib, hamd sanodan keyin Payg'ambar alayhisolatu vassalam shu vaqtida bundoq dedi. Balkim bu shu kusub namozini mesela oy tutilgan haqidagi oy tutilgan vaqt o'qilgan namoz va bu namozni o'qigandan keyin namozdan keyingi Rasulullohniki xutbasi so'zi bo'lsa kerak. Ben burun ko'rmagan narsalarni mush o'rnimda ko'rdim men deydi payg'ambarimiz. Hatto jannat va do'zaxni ko'rdim. Endi ulamolar buni qanday ko'rganda degan tushunchada xilma-xil qarashlarni qilib, buningda eng yaqin qarash xuddi bir aynak qarg'a vaqtimizda aynakda bizniki surtimiz ko'ringanga o'xshash Peygamberimizge cennet ve do'zaxniki surati qibla tomda işte ko'rilgan, ko'rsatilgan. Yani şu suratning aksi naq o'zi ko'rsatilgan cennet ve do'zaxning haqiqiy shu holat emas, bunda surt ko'rsatilgan deb qarg'an ulamolar bo'lgan. Chunki bu so'zni qo'llaydigan bir necha yoqlaydigan ash mazmundagi hadislar bor. Çünkü Buxoriy rivoyat qilgan bir hadisda ve cennet bilan do'zax mushu qibla tomda ko'ringan deydigan yana bir hadis bor. Shuni qirgan vaqtida mush tomda ko'ringan qirgan vaqtda biz hozirgi ekran shaklida Rasulullohning o'ziga ko'ringan bo'lishi mumkin.
Hatta ba'zi hadislarda mana mushu tomda jannatda o'zaqni ko'rdim. Bana onun suratlendi bana deb Peygamber sallallohu alayhi vasallam shundoq degan. Shu hadislarga qarab ulamolar bu shu aynakdiki bir odamning shu suratning aks etganga o'xshash holatda ko'rilgan deb qaragan. Şunu bilan bana vahiy qilindi dedi Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Sizlar qabrlardami, qabranglarda fitnaga tashlansizlar yoki fitna qilinsizlar dedi. Fitna bu yerdagi ma'nosi, fitna ma'nosi zo'r, ko'p. Bu yerdagi ma'nosi bundoq imtihon qilinsizlar, sinilsizlar degan gap. Xuddi shu Masihat Dajjalning fitnasiga o'xshash bir fitna qilinsizlar, ya'ni sinilsizlar. Savol so'roq masalan, ba'zida azob degandek har xil ma'nolar keldi fitna. Bu yerda ham savol javob ma'nosi bekrak aks etgan bo'lishi mumkin. Hamda o'xshash yoki yaqinroq degan kalimada hamda ixtilof bo'lgan. Buni asmo dedimi yoki ravi dedimi buni sal bilinmaydi, lekin eng muhimi Masihat Dajjalning fitnasiga o'xshash bir fitna qilinsizlar deyilmoqchi bu yerda. Şu vaqtda deyilidir deydi. Bu odamni bilemsen, tonumsan deb. Yani bu farishtalar Munkar va Nakirdan iborat ikki farishtadan shu odamga deyilgan so'z. Qabrdagi odamga mana shu fitna, shu sinoq, imtihon hamda. Ammo mu'min yoki muqin dedi, Allohga ishongan odam. O ikisinin qaysin dedi asma bilmedim dedi ravi. Yani mümin dedim o yoki ishongan degan dedim o. Ama ikisi bir yerde bir ma'noda. Yani taqvodor yoki Allohga ishongan mu'min musulmon odam, mu'min odam bu Muhammed Rasulullah deyildi dedi. Bu payg'ambarimiz bizga hidoyatni, nurni, hadis, Qur'onni ilib kelgan. Biz ma'qul bo'lib iymon etib, uni ergashgan o Muhammed Aleyhisselam doğruda üç kıtım şundak değildi, şundak deydi dedi mümin adam. Bizge ustazımız şu hadisini üretken vaxtıda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ki sürtünü köstüdü dep düşündüğün bizge. Belki bir köygen bir malumatlar buluş mümkün. Bu doğruluk benim şu ustazımdan anlamamış kelimem var. Lekin bu Resulullah'ın düşündürüş için belki qaysi şekilde qilganligini men uqmayman, lekin ustozimiz shunday degan. Buni bir iznib baqishga tegishli hamda. Shu vaqtida hamda bu odamga deyiladi dedi hamda qabrda to'g'ri javob berdi-da bu odam. Chunki hidoyatni ilib keldi, Qur'onni ilib keldi, ergashdik, tasdiq qildik, bu degan Muhammad alayhisalom deb ishqitim degan ekan. Bu javobdan, bu imtihondan yaxshi o'tdi bu odam. Yaxshi uxlang dedi. Bu insonning barzakh hayoti. Barzakh hayoti degan adam şu kıyamet bo'lishdan burun şu qabirda yashagan holatida, qabirda tug'an holatni barzakh hayoti deymiz. Bu qabirdagi holatlarmi xilma-xil bo'ladi. Şu yerda qabirda azoblanadiganlar bo'ladi, yaxshi uxlaydiganlar bo'ladi, jannatning ne'matlaridan ko'rib huzurlanadiganlar bo'ladi. Davzaxiy bo'lib qolsa, davzax qarab azoblanadiganlar bo'ladi. Xilma-xil barzakh hayoti insonning o'xshamaydi. Alloh taolo barzakh hayotimizni en güzel revişte kıparsın inşallah. Bu da deydim ben şu periştler. Biz senin onunla işengelliklerini biz bilettik dedi. Demek ben bilettik diyenlikler bu sınav imtihan kılavatın da bir yerde. Ama hem de kabirdik adam, gördük adam münafık bolsa, yoki murtab, yani şekülen yaşayan, yani dinle işenmeye yaşayan adam bulup kalsa, yani bunu esma münafık degan labzni ishlatdimi yoki murtab degan labzni ishlatdimi buni mi bilmayman deydi ravi. Endi munofiq bo'lsa ba'zi ulamolar bu yerda hamda ya kafir bo'lsa degandek so'zlarni ishlatgan bundaqda. U men bilmayman dedi Rasulullohni. Madem kim o, yani madem bilemsa desa farishtalar bilmayman deb javob berdi-da. Xalqlarning ashtabi bir narsa deganligini anglab, men shunday deb qo'ygandim dedi. Undaqda bu bunda og'izda yolg'ondan iymon etib qo'ygan shaklga, ammo qalbida Allohning rasuliga ishonmagan
munofiqlarga qartilgan. Shularning deydigan bir so'zi bu hamda. Endi bu yerdagi savol va javob qabrdagi shu odamning ruhi qo'yilgan savolmi yoki hem tan hem ruhga tan qo'yilgan savolmi degan qarashda bir necha xil qarash bo'lsa-mu, lekin eng kuchli qarash odamning hem tan hem ruhiga tan qo'yilgan savol bu. Chunki odam o'lgandan keyin qabrga kirgandan keyin ruhi yana bir qaytadi jasadga, tanga. Qaytadan qaytib shu yerda savol javob bo'ladi. Alloh taolo oxiratligimizni, qabr hayotimizni go'zal ravishda yiqimli qilib bersin. Alloh shu go'rdagi qabrdagi azoblardan Alloh bizni saqlasin hammamizni. Shu savol javoblardan güzel ravishda o'tib ketgan Alloh subhanahu va taolo nasib qilsin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün tövendeki babını okuyumuz. Bu babda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdülkays ümmükine imanını muhafazat kılış, imanını saklaş, ilimni yadlaş, saklaş ve şundakla özünki arkası kıyıp kalgan, yani özü jutulu kıyıp kalgan kişilerge öğrengen ilimlerini, yadlagan ilimlerini şulağı yetkiziş hakkında ve Resulullah'ın kızık tuğallık hakkındaki malumatını bizge sunmakçı bulavatdı. Hem de Malik ibn Huvayris degan adam şundak degen, bizge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jutunluğa, ayıl tavabatınlığın kışık kayıtqa vaxtınılda ularga şu ügütünla degen deydi. Hem Malik ibn Huvayris özüm şu Araplarninki meşhur kabilesi, şu Abdülkays kabilesinde bu adam şu vaxtada. Çünkü bu Abdülkays cemaati Araplarning en meşhur kabilelerden Rabia kabilesinden şahçılangan kabile. Rabia kabilesi ama bulapın şu Bekrila kabilesinden bulundu. Bularninki juti hazırkı şu Bahreyn, Saudininki şu şarkıdaki İhsa, Katif, hatta Katar, Oman'ın bir kısmı dairler, Abdülkays'ler, Rabia'lar turduğu orullar. Araplar içinde en burun şehirleşken bir kavm var Abdülkays'ler. Bu kişiler hem de hazırkmış Bahreyn'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kışığa Resulullah'ın bir peygamber olup çıkarıldığını anlap, bu da Resulullah hem de elçi eve etmesinden, uğraş kılmasından özlükten kilip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurda İslam'ını kabul kılgan bu 6 aylan. Bu Malik ibn Huvayris hem de şu kelgen ümek içindeki 6 aylan'niki birisi. Bu kişi Peygamberimizin kışıda neç gün turup şu jarayanda Resulullah'ın ügünüş tigişlik muhim zörül boğan ilimlerini ügünüp özünki jutu qaytqan. Malik ibn Huvayris şu vaxt kelgen vaxtında en küçük bolsa gerek. Çünkü bu adam Hicriye 94-yıl ölüp ketkende, ondaqda işgal çoğup qalgan boladı. Keyin ölüp ketken vaxt. Ondaqda özü kelgen vaxtı nayeti küçük değişik boldu. Bu adamninki 15 hadisi var rivayet kılıngan. İmam Bukhari'nin Sahih Bukhari'de en meşhur hadisi şu hadis şu hamda. Bu hadisine İmam Bukhari dilam 9 yer rivayet kılgan bu hadisine. Sebebi her bir orunda ayrım bundan mezmun süzüp çıkanda biz başta bir kıtım öttü bu hadis. Lekin ikinci kıtım yani qayta okuvatımız. Hem bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh dedi, bizge Muhammed ibn Beşşar hadis süzüp bergen idi dedi. Bu kişi dedi bizge Gundar hadis süzüp bergen idi dedi. Bu kişi dedi bizge Şuabe hadis süzüp bergen idi Abi Cemre'din dedi. Abi Cemre dedi o, ben Abdullah ibn Abbas'la başka kişilerinki arasında tercümandım dedi. Ebu Cemre Abdullah ibn Abbas Besir'ge vali vaxtıda Abdullah ibn Abbas'ınki qolida okugan, nayet okumuşluq, yaxşı bilimlik zatlardan. Şuna bu kişini bek hürmetleydi Abdullah ibn Abbas. Çünkü Pars dilini yaxşı bilirdi, özü Pars buluşı mümkün tige. Şuna Abdullah ibn Abbas Parslarga ders etken vaxtıda, yani dini meselelerde cevap bergen vaxtıda muş kişi arası tercüman buladı demde. Birinci hadisi kelgen vaxtıda meni özünki xas karavutida o'tda uzatdı deb manda degan Abi Cemre. Bundan elip etken vaxtıda meyada o gapni keltirmepti. Hem de özünki o'quvchilar ichida
ba'zi o'quvchilarni bundoq farqli darajada hurmatlab qilsa bo'ladi. Shart boshqa o'quvchilarniki dilini, qalbini sundurmasdan. Chunki ashundan bir aqlni, bir sezgirlikni his qila olsa, ya'ni uni bir xil boshqalarga bir o'lga tashchi qiziqtirish tufaylidan uni alayda farqlantirib muomala qilsa bo'ldi, hurmatlab. Ammo boshqalarning ko'ngliga azor beradigan, uni sundirish niyatida bo'lib qolsa, bu yana harom cheklandi. Yani bu adam deydi, Abdülqays cemaati, yani Abdülqays ömeki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki huzura kelgandeki Peygamber sallam dedi ki, nima ömeksizlar, qaysi odamlarsizlar, yoki qaysi qavmida nasibingni kim o, qaysi yurtdansizlar dedi. Ular Rabia dedi. Rabia dedi. Abdülqays Rabia qabilasi bakchon qabila u. Rabia qabilasining ichidagi kichik bir oymoq shu paytlarda. Şundan bu kişi dedi ki, Peygamber sallam dedi ki, oy bu kilonlar mübarek olsun, hoş gelipsizler, puşayman bulmagan, halaket, ar numus bulmagan haleti gelipsizler dedi. Nimişqa degan vaqtda bular urush qilish orqali bularning yurtini besivlab yoki qiz ayollarni, o'g'il bolalarni, kichik bolalarni asir ilib musulmon bo'lmagan. Bular o'zligidan musulmon bo'lish uchun talab qilib kelgan. Bu cho'ng sharaf bu onlar. Hem shundaqlamış Arab yarim orlida o'zligidan kelib musulmon bo'lgan kishilar mushu ular bakrak. Hatta bular ish qitim o'makavatganda masalan. Payg'ambarimizning qishig'i boshqa o'maklik kelishdi bular. Undaqda bu Qurayshlardimi burun ularning musulmon bo'lganligi? Ular deyishdiki, biz sizning huzurlariga ya Rasululloh, Iroq yurtlardan uzun safarlarni besib kelamiz. Biz bilan sizning oldingizda shu muzar kupparlardan bo'lgan shu mahalla aholilar yashaydi dedi. Chunki bular bilan shu Madinaning orliqida shu Xaybar, shu Qasim, shu orliqda yashaydigan kishilar o'sha vaqtida muzarlardi. Muzar ham bek cho'ng qabila, buning ichida Zibiyan ba, G'atapan ba, Asad ba, burun Arab qabilalaridan mashhurlardan. Bular da musulmon bo'lmagan, bular kafir, Qurayshlar bor hatta buning ichida. Biz sizning qoshlarga faqat shu harom oylarda kelalaymiz dedi. Chunki Arablar shu yildagi o'sh oyning ichida 4 oyni bular harom qilib cheklagan. Shu oyda urush qilishga bo'lmaydi deb. Bu vaqtda qon to'kishni bular bek ig'ir oladigan cho'ng bir diniy yo'singa chiqib qolgan bir urf-odatlardan. Bu oylar masalan Rajab deymiz, Zulqa'da, Zulhajja, Muharram deymiz. Mush 4 oyda bu urush qilmaydi. Mush orliqda asosan buni ko'pincha safar qilib oladi, undan yut otlab tijorat qilib oladi degandek. Bu datuda shu vaqtda shuning uchun bizni bir ish qilib buyursizlar ya Rasululloh. Biz kendimizni qilib qolgan o'zimizniki yutidagi kishilarga shu ma'lumotni biz yetkazaylik. Bu orqali jannat kirayli dedi. Bu yerda Payg'ambar sallamdan bular aniq qilib, o'zini oddiy, tushunishlik, amaliyatchan narsalarni so'rayapti-da bu yerda. Bak murakkab emas. Udul jannat kiradigan, odamning kundalik turmushida zarur bo'lgan ibodatlarni so'rayapti-da. Shuni ona Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bularni 4 ishga buyurdi, 4 ishdan chekildi. Birinchi buyurgan ishi masalan Allohga yakkayigan Allohga iymon etish. La ilahe illalloh Muhammed Resulullah deb iymon kalimasini aytish. Ular dediki, Payg'ambar sallam dediki, bu yakkayigan Allohga iymon etish degan nima bilamsizlar debdi. Ular Allohning rasuli biladi debdi. La ilahe illalloh Muhammed Resulullah deb shahodat etish, namozni o'qish, barpo qilish, zakotni ado qilish, Ramazon ro'zasini tutish, undan urushda g'animat olgan vaqtingizda 5dan 1ni faqir miskinlarga Xudo yo'lida uni taqtish dedi. Bu vaqtda hamda haj farz qilinmagan. Shu haj farz qilinmag'achqa haj to'g'riliq bu yerda gap qilmagan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu yerda Allohga iymon etish degan kalimani 5 xil yo'sin bilan, ya'ni banay musulmonchilik, ya'ni musulmondarchilikniki 5 asos prinsip bilan tushuntiryapti-da. Undan boshqa ularni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 4 ishdan chekladi hamda. Yani bu 4 ishni cheklashi Payg'ambar sallallohu yemek içmeklerden 4 qochida shu vaqtida ishlatishdan chekladi hamda. Birinchisi hamda hantam. Hantam degani bizning yurtlarimizda bo'libmi, Qashqarda nihoyatda ko'p. Bu so'g'a.
Allah'ı yasaydigan soğa. Muşnandan çekildimde. İkincisi, kahvada baranda bulunduğu yoğun bir kapak var. Şu kapak. Bunun mu içimlikte işiltişten çekildimde. Üçüncüsü nakir deymiz. Nakir degan bizdeki vatandagi tangla. Mesela Lopnur tarafında bunda yağışni uyap, yoğun toğraqını uyap, bunu da soğuk yasaydı. Aşına oxşaydigan narsa Araplarda var burun. Burun xomning yağışida uyap yasaydigan. Yana birisi cheklangan qacha muzaffat qachisi. Muzaffat qachisi degan soğuğa oxşaydı bumi. Lekin buni soğuğini mesela soğuğunu ko'pincha shu pet ishlatish mumkin. Lekin maniga bakrak soğuq bo'lgandan keyin uni bunda sirlab qildi-da, u vaqtida hech qanday bir buni to'shib qolmaydi. Chinideklar bo'lib ketadi, nihoyat siyli qoldirq chinidek. Bularni ishlatishni chekildi hamda. Nimishqa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu davrda buni cheklagan desa, ko'pincha bunda arablarning shu vaqtdagi hamda turmush madaniyati bu ishlatiladigan narsalar. Bunda tomoq yeydi yoki bir narsa ichidi. Ko'pincha bu narsalarga qo'yib qo'ygan ichimlik, bu narsalar ichtiklar o'zgarib, bu ichib mas qilish doirasiga boradi. Shunga bu aroqni balkim shu vaqtda birinchidan aroqning oldini olish uchun cheklagan bo'lishi mumkin. Yana birisi hamda u yengilroq qarash, bu narsalarda ichtiklar tomoqlar buzilib qolgan avvalchiq bo'g'ishqa balkim hamda salomatlik nuqtasidan balkim cheklagan bo'lish ehtimoliga yaqin hamda. Lekin buningda ayni vaqtida shu aroq sharobni ko'proq ichadigan narsalar bo'g'ishqa bu shu vaqtda arablarda mashhur. Balkim shu tarafdan cheklagan bo'lish ehtimoli bakrak kuchliroq bo'lishi mumkin hamda. Chunki nimishqa deganda buning dalili emas. Keyingi mezgilda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu qachilarni ishlatishni ruxsat qilgan. Sababi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam har qanday mas qiladigan ichimlikdan cheklab, qanday qachilarni ishlatsang bo'ladi deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buningda ruxsat qilgan. Faqat ichimlikning mas qilish prinsipini o'tirib qo'yib, o'lchamni bekitib, buningda ichimlikni shu mas qilgani cheklandi deb, lekin qanday qachilarni ishlatsa buni durust deb qaragan. Endi Shu'ba deydi, naqir dedi, balki muqayyar degan bo'lishi mumkin dedi. Ikkisini jiq farq qilmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu vaqtida bu so'zlarni sizlar chin yodlab, puxta yodlab, aqongni qilib qolgan xalqqa, jamoatga yetkazinglar degan. Biz bu hadisda nurg'un ma'nolarni suzib chiqa olamiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda ilmga bo'lgan bir qiziqtirish bo'layotdi. Shu o'rgatgan narsalarni chin esingizda tutinglar. Undan boshqa hamda o'zinki shu qilib qolgan jutli kishilarga o'rgatishning muhimligini bu yerda Rasululloh topilib ta'kidlayotdi. Shunlashqa bir qism ulamolar ayni zamonda Rasulullohning davrida Rasulullohdan va Rasulullohning sahobalaridan bir narsa anglagan bo'lsa, o'zining juti qaytgandan keyin shu anglagan bilim ma'lumotlarni yetkazish bu farz ayn deb qaragan bir qism ulamolar. Bular Ibnul Battal. Ibn Battal Buxoriy sharh yozgan katta buyuk allomalardan. Ammo bizningki zamonimizga kelgan vaqtida bu farz kifoyaga aylandi. Chunki islom dini ko'p kishilarniki nazarda bor, ya'ni ko'p taqalgan, hamma odamlar asosan islom deb bir dinning borligini biladi, chiqqadam yetkazilib bo'ldi deb bu farz kifoya darsiga tushgan bular. Ammo yana bu farzligi masalan bilmaydigan jutlarda bildigan kishilarniki yetkazishi yana farz tarafdan kuchliroq bo'ldi hamda. Sharoiti va qudrati yetgan ahvolasida. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabida bugün ilim hakkında kitabındaki tövendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari mundaq deydi. Yanıdan yüz bergen meselelerini bilish uchun safar qilish va shundoq avvalroq duch kelgan kishilarga shuni bildirish haqida deydi. Endi boshda bir necha qatam ilmga qiziqtirish haqida, masalan, ilm talab qilishning fazilati haqida bir qism boblar o'tgan, yoki shu mazmundagi hadislar o'tgan. Nimishqa bu bobni shunga o'xshash mazmunda keltirdi degan vaqtda ikkisining ozroq farqi bor. Boshqasi mutlaq ilm o'rganish, qanday ilm o'rganish bo'lsin. Lekin bu yüz bergen ma'lum bir duch kelgan masalani hal qilish uchun, bilish uchun safar qilish. Bu
ilim ügengüçügümü yoki shundoq bir avvallar düşüp kelgan avam shunmi munosib hamda. 88 numurluq bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Muhammad ibn Muqatil, yani kunyasi Abul Hasan ismli bu adam hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kişinin tercümanı başta öttü. İmam Buxoriyning ustozidir. Bu kişi dedi bizga Abdullah xabar bergan dedi. Abdullah Mubarak şu. Bu kişi dedi bizga Ömer ibn Said ibn Abi Husayn hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu adam da Nevfelil Mekki namı bilen meşhur. Mesela Tavus, Ata ibn Abi Rabah qatarlıq ulamalar bu adamningki ustoz bo'ldi. Mesela şagirdlerden Yahya ibn Said al-Qattan ve ondan başka nurg'un kişiler. Ulamalar baha bergan vaqtida ishonchlik degan baholarni bergan bu adamga. Bu adam dedi bana Abdullah ibn Abi Muleyke hadis so'zlab bergan edi deb shundoq dedi. Bu kişinin ismi Zuhair ibn Abdullah At-Taymi dedik. Başta ötep oldu tercümali. Hem de bu kişi Ukbet ibn Haris'ten hadis rivayet kıladı. Ukbet ibn Haris sahabe bu kişi. Ukbet ibn Haris ibn Amir ibn Adi. Bu kişinin özü Kureyş'ten. Kunyası Ebu Seru'a namı bilen meşhur. Bu kişi Mekke'de eskisi Müslüman bolgan sahabelardan. Kim mesela Mekke'de ultraqlaşkan. Bu adamdaki ahirki hayatı, mesela siyasi hayatı bizge ma'lum emas. Bu izliştigişlik. Ama ilmi cihetten bu adamın İmam Buxoriyda, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai'de hadisler var. Hatta şu İmam Buxoriy'nin özü lan bu adamdan mesela 3 hadis rivayet qilganligi xotirlangan. Birisi mush adam memde. Abi Muleyke'de 3 hadis rivayet qilgan, lekin birisi mush Uqbat ibn Haris nomidan demoqchida. Hem de bu adam bir Abi İhab ibn Aziz degan bir adamningki bir qizini olgan ekan. Bu kişinin qaynotasi bo'ldi. Bu to'ydan keyin bir ayol qishig'i kelibdi bu Uqbaning qishig'i. Kelib debdiki imam qaynotasining qishig'i kelgan bo'lishi mumkin. Yoki keyingi rivoyatda Uqbaning qishig'i kelganligi bekrak ta'kidlanadi. Men Uqbani bunun şu olgan ayolni imtib qo'ygan edim dedi. Yani bu yerda imildashlik voqeasi yuz beryapti hamda. Bu ayol jasoratli ayol ekan. Ammo bir ish yilqi to'yni qilib bo'libdi hamda sat turdi demasdan bu ayolmi derhal Allah'dan qo'rqqachqa derhal kelib bu xabarni yetkazyotdi. O'ziki Xudoning oldidagi mas'uliyat, majburiyatni ado qilyotdi-da bu ayol. Bu ayolga Uqba mundoq debdi. Sen bu meni imitkiningni ya bilmayman. Manga ya sen unda bir xabarni yetkazmagan burun manga. Ya manga men uqmaydi ekanman sening inikanam ekanligingni dedi. Bu hamda azroq bir hayron qolgan jihatdagi savol bo'lishi kerak bu yerda. Darhol shundan keyin Uqba payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qishig'i Madinaga minibdi hamda. Savol so'rabdi-da Rasulullohdan. Bu Mekkedan kelyapti-da. Qaranglar 5 kilometr, 450 kilometr oraliq tug'idi mang'ada, o 2 kunda keladi, 13 kunda aynı zamanlarda. Bu sahabelar acayip bir insonlardi. İnsaniyat tarixida eng ulug' insonlar deyishki bo'ldi. Bularni. Shuna bilan payg'ambarimiz endi bu avvaldan anglab bo'lgandan keyin debdi-da, qandoqmisa uni bir ayol qilib xotin qilsa, amaliyotda buni men emtib qo'ydim, bu emildash deyilyapsa deb payg'ambarimiz bu javobni bergandan keyin Uqba o xotindan ayrilib, uningdan boshqa bir ayolni o'z nikohiga olgan edi dedi. Yo'q, ayol rasa Uqbadan boshqa bir erga tekkan edi dedi. Ayada ayollikni bildirgan ta'rifga diqqat qilmabdiq. Endi bu hadisda ulamolar bir necha xil hikmatlarni qabul qilgan. Birinchidan hamda kishilar mo'min odam shak-shubhalik bor o'rinlardan imkon bor bu yerdan yiroq turish haqida bu hikmatni bildirgan. Ikkinchi albatta vaqtida shu ilmga bo'lgan qiziqish, hirsmanlik, yani buning orqali hamda Alloh taologa yaqinlashadigan bir musofa deb qaragan ilmni. İmam Şafi'i rahmetullohi alayhiniki deyishcha, bir odam shu Shomning eng yiroq yerlaridan Yemenning yiroq yerlariga, shu Arab o'tir sharqda eng yiroq yerlar shularida, Yemenning eng yiroq yerlariga
bir özün diniga menfaatligen, özüge menfaatlik bir sözünü biliş üçün bir şeye basa, bu adamninki hayatıda, ömürde bu zaya boğan sefer hesaplanmaydı deydi. Yani bir mesele üçün. Ondaqda netçimin mesele, netçimin hadisini biliş üçün sefer kılış bir insanninki ömürde, hayatıda o puşaymaklıqdek bir evvel emes ondaqda. Tamam? Sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki babının tüvendeki babıda yani ilim iliş için, ilim egelleş için növetleşiş hakkındaki babını okuyumuz. Yani ilim iliş için növetleştik mesela bir gün bir savaqdış bardı, bir gün bir savaqdış bardı da ikisi baramağan günlükini toluqlaydı. Bu mu ilim öğrenişteki bir uslup? Aynı vaqtda yaratılgan bir uslupdan birde. Bu mesela azıqdek mesela akademik dersxanalar bolmagan medrese şekillerdeki dersxanalarga ait maskildigan bir usluplarni biri. İmam Buxoriy shundaq deydi, bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi, bizga Shuayb Zuhridan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bularning tarjimali boshda o'tgan. Endi yani bu isnat yani bir olmash demayadi. İmam Ebu Abdullah yani İmam Buxoriy yani mundaq dedi. İbn Vahab mundaq degan idi dedi. Bizga Yunus ibn Shahab'dan, ibn Shahab Ubeydullah ibn Abdullah ibn Abi Savr'dan, Abdullah ibn Abbas'dan, Ömer'den hadis rivayet qilib bergan idi dedi. Ondaqda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bu hadisni Abul Yaman'dan Zuhri orqali bir anglagan, İbn Vahab orqali yana Zuhri'dan bir anglagan. Demek bu hadis yani iki isnadlık hadiste. Onun sizge bu hadisi yani sahabeden hadis rivayet kılıyordu. Mesela Abdullah ibn Abbas ile Abdullah ibn Abbas, Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu'dan bayan kılıyordu da bu hadisle. Bu iki isnaddaki ravilarniki hemmisinin tercümalını biz başta bir qor sözlep öttük. Fakat bu yerde bayan kılınmayan kişi Ubeydullah ibn Abdullah ibn Abi Sevr diyen kişi. İmam Buxoriy rahmetullahi alayh şu Abdullah ibn Abbas arqılıq rivayet qilgan, mush hadislar rivayet qilgan bu adamdan. Bu kişinin tug'ilgan vaqti, o'rni, vafot bo'lgan vaqti aniq emas. Ammo bu kishiningki Hijaz zaminida bo'lib, Madinada yashaganligi ta'kidlangan. Abdullah ibn Abbas ustozi bo'lsa, Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri shagird bo'ldi. Demak, eng yutuq adam bu adamniki ham shagirdi, bir tarafdan ustozi bo'ldi. Bunu qaragan vaqtda bu adam muqili odatdagi ravilardan emaslik kelib chiqdi. Hamda Ömer radhiyallohu anhu deydi-da bu yerda men va ansarlardan meningki bir qo'shnim bor deydi. Umayyat ibn Zayd jamoatida. Yani shular o'ltiraqlashgan rayonda deydi. Bu yani Madinaniki avvali degan rayondan edi. Tarixchilar hamda bu kishiniki bu qo'shnisini Itban ibn Malik edi deydi. Bu Bani Umayyat ibn Zayd degan bu Umayyalar jamoatidagi Bani Umayya emas. Bular Ansarilarning Aws qabilasidan bo'lgan Umayyat ibn Zayd jamoati. Bularniki uyning o'rni hozirgi shu Quba masjidiga yaqin bo'lgan rayonda. Masalan, Juma masjidi var. Peygamberimizdeki masjidiga 2 kilometr qildi. Peygamberimiz tunji qatim Juma o'qigan masjid var. Shu yerda Itban ibn Malikning uyi bor. Umar ibn Xattobning shu yerda tug'gan. Chunki Itban ibn Malik bilan Umar ibn Xattobni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir-biriga og'ayni do'st qilib qo'ygan. Shunga bir qism yerlarining, bog'lariniki mevlarini shu tang bo'lishdiganga bular ikkisi og'aynilab yashagan bu yerda. Hozir masalan bu yer Madinada Qubaning udulida Mustashfal Ansar deydigan rayon bor. Shu yerniki atrofiga to'g'ri keldi bu joy. Yani Madinaga Payg'ambarimizning masjidiga 2 kilometr, 2,5 kilometr atrofidagi joyda. Shu joydan hamda bular bir-biri bilan qo'shnilab o'tishib, savoqlashib ham o'tgan ekan. Bu odam deydi, biz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki qishig'a biz navbatlashib boratdik. Bir kun u boratdi, bir kun men boratdim deydi. Men borgan kunsi shu kundagi bo'lgan voqealiklarni, vahiy va undan boshqa umum turli ahvollarni men uning so'zlab beratdim. U borgan kunsi u ashuna o'xshash u kunda bo'lgan voqealikni menga so'zlab beratdi deydi. Bir kunsi bu do'stimning navbat kelib, Ansari do'stimning navbat kelib ketdi-da, chunki Umar ibn Xattob
ba'zida dehqonchilik qildi, tijorat qildi, oila turmush va shu bu ishlarni u hamma narsaning haqqini berib ma'mus bo'lmaydi turmushda. Cho'qim zoit bo'lib hamma narsani tark dunyo olib ketishga bo'lmaydi. Oilasini beqish muhim, turmushni o'rinlashtirish muhim. Lekin sahobalardan biz o'rnak bo'lib o'rgangan bir muhim nuqta, nima eng munosib qilish tegishli bo'lsa, shuni eng afzal deb qiladi. Mayli dunyoviy ish bo'lsin, mayli diniy ish bo'lsin, bir-biriga so'qash deb qo'ymaydi-da sahobalarning bu ishi. Shuning bilan bir kunsa ishkimni qattiq urib ketdi deydi. Belki men xutbadan keyin bo'lsa kerak-da, hamda chunki avval xutbadan keyin qaytadi-ku hamda kishilar. Ishni qattiq urib bulab sahoba debdi-da, shadi u degan gapni qilibdi. Ya'ni bir qo'rqinchli bir avvalni bayon qilmoqchi bu kalimada. Masumma samma. Shunda men darhol qo'rqib uning qishiga chiqdim dedi. Amaliyotda Umar ibn Xattobningki ensirash qo'rqishi bu yerda. Shu vaqtida G'assaniylar Madinaga bostirib kelmagan ekan. G'assaniylar Shomniki ayni vaqtdagi Rimning qo'l ostidagi cho'ng podsholar, arablar eng cho'ng podsho ikki eti shu paytlarda, biri Manozira, biri G'assaniylar. Manozira Iroq tarafda, G'assaniylar Shom tarafda. Shuni bostirib kelgan o'xshaydi deb ensirdim deb. Bularning qo'shini bekjiq, 100,000-200 minglab qo'shinlar var bu G'assaniylarniki. Shuning bilan u dediki, bek ig'ir ish yuz berdi dedi. Shu jarayonda bo'g'a avvaldan dedi hamda Rasululloh ayollarni taloq qilishdi deganda gaplarni dedi, tafsilotni men qisqartib qo'yibdi. Shuning bilan odam deydi, men hapsning qishiga kirdim dedi. Hamda aytganda bomdatni beribdi men masjidga. Berib shu yerda hapsning qishiga kirdim dedi. Yig'lab o'ltiribdi. Shuning bilan sizlarni payg'ambarimiz taloq qilyaptimi? Dedim dedi Umar. Qizim dediki, bilmayman dedi. Ondan payg'ambarimizning qishiga kirib, men o'rt turib dedim, ayollarini taloq qilyaptimi? Ulardan ayrilib ketdimi? Desem payg'ambarimiz yo'q dedi. Shundan men Allohu akbar, Alloh hammadan ulug'dir deb bir xil xushalliqda mana so'zni hamda deyapti-da. Chunki hamda Umar ibn Xattobning bu yerda ansirishi qizining xatni berganmidi, taloq qilayotganmidi deb payg'ambarimizni bir kuyug'onlik bir shon sharpidan bir mahrum qolgan demanmi deb payg'ambarimizni naqadar yaxshi ko'rgachga, so'ygachga bu qo'rqib ketyapti. Bu Umarning sevgisi, bir ummatning sevgisiga barobar payg'ambarimizni sevishda. Chunki Umar ibn Xattobningki bu Rasulullohni sevgan holatlar bu yerda aks etmayapti. Nurg'un paytlarda ajoyib ko'rinishlar bilan Rasulullohga bo'lgan muhabbatini izhor qilgan bu kishi. Bu hadisda bizga muhim bo'lgan nuqta nima degan vaqtida hamda sahoba do'stlar, qo'shnilar ikkisi bir kundan dam olib olmashib ilm o'rganish bo'lgan, bir yarishmanlik, ilmi bo'lgan qiziqish. Shunchalar o'ziniki turmushi, nachar sharoitini qo'yib turib bular ilm egallash zavqidan bular imkon bor, sharoit izlab bular foydalanyapti. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin tamamında ilim hakkındaki kitapning tuvandagi babını okuymiz. Bu babda o'z yoqtirmaydigan ishlarni ko'rgan vaqtida ustoz va'z nasihat qilganda bo'lsin, yoki ta'lim tarbiya o'qitish ishlari bilan shug'ullangan ish bo'lsin, ochiqlanish, g'azablanish haqidagi bab. Yani g'azablansa bo'lamdi, bo'lmamdi degan yo'sinda. Yani bu g'azablanish degan böyle bir odamning masalan ochiq kelgan vaqtida mana shu qalbdagi qonning qaynagan holatini bildirdi. Endi tunugunki bablar bu babningki qanday munosabati bor? Masalan, tunugunki bablarda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh ilmda navbatlanish, o'rganish uchun navbatlanib boshqalar bilan olmuş durup ilm o'rganish haqida qiziqtirish ilib borgan. Lekin bugungi hadisda, bugungi bu babda ba'zi ta'lim tarbiya ishlarida ochiqlanishning yo'lliq ekanligini bildiryapti. Bu babda hamda ikkisiniki munosabati o'rganguvchilarda bo'ladigan sifatlar, yarishmanlik, ba'zi ustozning ochiqni keltiradigan holatlar,
bu xarakterlar o'quvchilarda, o'rganguvchilarda bo'ladigan sifatlar bo'lg'achqa, ikkisi bir-biriga bog'liq deb qaralgan. Shuning uchun 90 bu hadisda bizga Muhammad ibn Kasir hadis so'zlab bergan edi dedi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi. Bu kishi Muhammad ibn Kasir al-Abdi nomi bilan mashhur. O'z Basrda yashagan. Bu kishiniki Sulaymon ibn Kasir deydigan bir okisi bor. Bu shu davrdagi büyük katta ulamolardan. Undaqda bu bunda muhaddislar, ulamolar oilasidan deyishki bo'ldi. Bu kishiniki ustozlarida mesela Oks Sulaymon, Shu'ba, Sufyan as-Savri qatorliqlar. Shogirdlarida mesela İmam Buxoriy, Abu Davud, bular bu adamning yutuq shogirdlari bo'ldi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida baho har xil bo'lgan. Masalan, ba'zilar rostiyel degan, ammo Yahya ibn Ma'in bu ishonchli emas, uning hadisini yozmanglar degan baholarni bergan. Bu kishi 223-yili 90 yoshida o'lib ketgan. Ammo boshqa bir qism muhaddislar masalan Abu Yahya Sajilar masalan rostiyel, ishonchli odam deb bu degan baholarni bergan. Ammo ulamolar Yahya ibn Ma'in'niki bu adamni ayıplagan, ojizroq, ishonchli emas degan so'zlarga qarata ma'lum bir oshqulluq tufaylidan bo'lishi mumkin. Masalan, yaqto'magan vaqtlar tufaylidan vallohu alam. Ammo Muhammad ibn Kasir o'zini durust odam deb boshqa ulamolar buni raddiya bergan. Shunga Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu yerda hadisni akilib qabul qilgan bo'lishi mumkin. Bu adam deydi bizga Sufyan xabar bergan edi deydi. Bu Sufyan as-Savri nechiqatim o'tdi. Bu adam ham da İbn Abi Xoliddan rivoyat qiladi. İbn Abi Xolid İsmail ibn Abi Xolid al-Bajali o'zi tabi'in, Tahhan yoki Mizan nomi bilan mashhur. Nechiqatim o'tdi bo'g'ay. Bu Tahhan degani bu tugmanchi degan bo'ldi. Bu ulamolarniki balki mush kasb bilan shug'ullangan odam bo'lishi mumkin. O'zi kichik tabi'inlar qatorida sanaladigan ayni davrdagi buyuklardan, muhaddislardan. Chunki bu odam o'ziniki ayni davrda Sulaymon ibn Amash bilan birga tang qatorida sanaladigan ko'pining muhaddislari qatorida sanalgan. Endi bu zot Qays ibn Abi Hazimdan hadis rivoyat qiladi. Bu kishiningki tarjimali boshda o'tdi. Bu kishi Abi Mas'ud al-Ansari'dan hadis rivoyat qildi. Abu Mas'ud al-Ansari Uqbat ibn Amr al-Ansari o'zi Hazraj qabilasining Ansarilarning. Bu kishining tarjimalimi o'tdi. Bu odam deydi bir ahvolni bayon qilyapti-da, bir bo'lgan ishni, jarayonini. Bu odam deydi, bir odam dedik, "Ya Rasululloh, falani namozini uzun o'qig'achqa men namozga qatnasholmayman, ya kechikib qolaman. Jamoat namozdan" deb shundoq dedi. Peygamberimizinki şu kunidek bir ochiqlab baqqanligini va'z nasihat qilganda ko'rib boqmagan edim deydi bu kishi sahoba. Shu jarayonda Peygamber sallallohu alayhi vasallam mundaq degan edi dedi. Ey xaloyiq, sizlarning ichinglarda boshqa jamoatlarni o'kitib qo'ydiganlar bor ekan. Kishilarga namoz o'qib imom bo'lgan vaqtinglarda yengil o'qib biringlar kishilarga. Ularning ichida kasal, ojiz, hojatman, oldiradigan bunda odamlarmi bor deb Peygamberimiz shu so'zni qilgan. Lekin bu so'zni qilganda nihoyatda ochiqlagan qiyofatda degan. Chunki Peygamber sallallohu alayhi vasallam ko'p holda ochiqlanmaydi. Faqat ochiqlanish avvali Allohniki haqqi, hurmati tajovuz uchirgan vaqtida yoki tabiiy, badiiy ishlar, masalan, to'sqinlik uchirgan vaqtida kishilarniki tabiiy turmushdagi muhim ishlar to'sqinlik uchirgan vaqtida Rasululloh ochiqlaydi. Bu hadisning nurg'un mazmunlar bor so'zlashtirib. Masalan, davomli odatda namoz uzun o'qiydigan odamlar bo'lib qolsa, buningdan bu jamoat namoziga qatnashmasin bo'ldi degan mazmunlar chiqadi. Masalan, bu Imom Navaviyniki ko'z qarashi. Ondan boshqa masalan, imomga yoki qoziga shikoyat nuqtasidan falon bunda qildi deb arz qilsa bu bo'ladi. Bu muhim hamda. Yana birisi dinda nihoyat muhim deb qaralgan asosli gavdalik ishlarni ko'rgan vaqtida inkor qilib ochiqlisi bu bo'ladi degan bo'ldi. Endi 91-numurlik bu hadisda bizga Abdullah ibn Muhammad hadis so'zlab bergan edi dedi Imom Buxoriy. Bu hadismi boshdagi hadis bilan
vazn etdiki, bunda ochiqlanish nuqtasida bir yerga kelaydi bu hadis. Hamda Abdullah ibn Muhammad Abu Ja'far al-Musnadi namıyla meşhur. İmam Bukhari'nin büyük ustazlarıdır. Başta öttü bu adam. Bu adam deydi bizge Abdülmelik ibn Amrul Aqadi hadis sözlep bergen idi deydi. Bu adam deydi bizge Süleyman ibn Bilalil Medini hadis sözlep bergen idi deydi. Bularınki tercümalı başta öttü herhalde. Bu adam da Medini deyişte bu adam ras Medinlik miydi, nelikti dep ixtilaf qilib qolgan. Lekin İmam Bukhari rahmetullahi alayh bu nayet güzel bir ibaretni berganda bizga. Agar bir adam Medini bo'lsa, bu adam aş Medinada tug'an, shu yerda yashagan odamlarni ko'rsatadi. Boshqa tildan kelib degandek. Ama bir adamni palani madani degan nisbat berilgan vaqtida u adam tiye aş Medinilik ama başka yurtda ko'chib yashagan degan ma'noni bildirdi. Deb shundoq degan. Undaqda bu adam shu Madinada yashagan olimkanda Süleyman ibn Bilal. Ama bu yuqoridagi raviylarning hammasiga tarjimali o'tdi. Bu kishi Rabi'at ibn Abdurrahman'dan hadis rivoyat qilyapti. Hamda Rabi'at ibn Abdurrahman Rabi'atur Ra'i namıyla meşhur. İmam Malik'ning ustozi necha qatim o'tdi. Bu adam Yazid degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi Munba'is degan kishiniki ozodgardisi ekan. Yazid degan kishi. Bu tabiin. Nemishqa degan vaqtda mesela Zayd ibn Khalid, Abu Hurayra qatorliq sahobalardan hadis rivoyat qilgan bu adam o'zi ishonchlik deb baho berilgan. O'lib ketgan vaqti Hijriya 91-yili. Tug'ilgan yerini belgilanmaydi, ammo yashagan joyi Arab yarim orolining Hijaz, Madina Munawvar qatorliq mashhur shaharlarda yashagan. Bu kishi hamda Zayd ibn Khalid al-Juhani degan rivoyat qilyapti. Juhani degandikilar bu Arablarniki mushu Juhayna qabilasidan ekanligi kelib chiqdi. Bu adam payg'ambarimizniki büyük sahobalardan. Makka fathisi bo'lgan kunsa 10 ming sahoba qatnashgan Makka fathisi urushqa. Shu vaqtda har bir qabilaning ayrim bayrog'i bo'lgan. Mushu Juhayna qabilasiniki bayrog'ini Zayd ibn Khalid ko'targan. Bu siyosiy jihatdagi muhim ish izlari bu adamning. Ama ilmi jihatdan bu adam 81 dona hadisni payg'ambar sollallohu nomidan rivoyat qilgan. İmam Bukhari bu adamniki 5 hadisni rivoyat qilgan. Oxirgi mazgillarda o'zi ko'pida yashab, shu ko'pida o'lib ketgan bu adam. Ammo bir qism olimlar Madinada o'lib ketgan, ba'zilar Misrda debdi. Ammo ko'pida o'lib ketganligi bakrak kuchliroq. Endi bu zotning deyishicha payg'ambar alayhisolatu vassalamdan bir adam o'sha tushib qolgan mol dunyo haqida savol so'radi. Tushib qolgan mol dunyo, bir hamyon masalanchu, ochliq deganda. Payg'ambar alayhisolatu vassalam uning sho'ynisini tonot dedi. Uning qanday sho'ynisi bor, belgisini tonot dedi. Yoki debdi bu yerda rivoyat qilgan adam shak qilyapti. Shu mol qochlangan qochquchini, uningki eg'izni tonot dedi. Mesela küp bo'lsa, küpning og'zini degandek. Fasaha degan eg'iza. Anda uni 1 yil tonot dedi. 1 yildan keyin, ondan keyin uning bilan foydalangan dedi. Ana bu tontish jihatda ulamolar xil ko'z qarashlarni o'tirib qo'ygan. Mesela ba'zilar har hafta, har oyda shu tontudu degan. Ayni vaqtlarda hamda bundaq mol biznesi tepilgan vaqtida bir shaharda yoki yer qishloqlarda odam o'lishadigan bozor bo'ladi, haftalik bozorlar. Shu bozorda yoki jumaldan keyin odam o'lashgan bozorlarda shu mol manda narsa tepib oldim deb molni sutini bayon qilib tontudigan avvallar mavjud. Ammo bugun kunga kelgan vaqtida bu nihoyat oson bo'lib ketdi. Masalan, Facebook, Twitter, turli aloqalash qurollari orqali gazet, jurnal degandek mushta narsalarda to'ntib qilsa bu yo'lliq bo'ladi. Agar uning egisi kelib qolsa shu orliqda, uning egisiga qaytirib bergin deb payg'ambarimiz bu javobni berdi. Ammo ulamolar 1 yil o'tgandan keyin egisi kelgan bo'lsa qanday qiladi deganda bir qism ulamolar deydi. Buni ham o'zi bir taraf qilib yeversa bo'ladi. Egisi kelishimi deydi. Bu bir qism muhaddislarning ko'z qarashi. Bu lekin ojizroq
Ammo bir qism ulamolar buni qozi o'zi bir taraf qilib qo'ydi. Qoziniki masalani hal qilish chorasi qo'yib bermadi. Bu qarash bakrak kuchli keldi. Ammo mush jarayonda ashniki tepivaga malga chiqim ketadigan masalan, hozirgidek masalan to'natqilarda saqlaydigan mallar bo'lib qolishi mumkin. Tokning chiqimi deymiz, yoki ombaning chiqimi deymiz, yoki shu bir narsa yeydigan hayvonotlar bo'lishi mumkin, uning chiqimi deymiz. Bu kim to'laydi degan vaqtda albatta cho'qim shu keyingi mezgilda shu qaytarilgan asl egisi to'laydi. To'lab undan qaytarib ekitadi. Lekin uningdan burun bu bal buzilib ketmaslik uchun tepivaga adam shuningga sarfiyatni chiqim qilib saqlash odamniki ustiga yuklangan majburiyat. Yana savol so'rgan adam yana savol so'rab, undan ezib qolgan to'gilarni-ku degandan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yomon ochiq kelib, hatto ikki mang'izi qizirib ketdi deydi yoki o'zi qizirib ketdi deydi shu orliqda. Peygamberimiz ochiqlangan holatda bundoq dedi. Nim bo'pti sana o tögiga? O tögining suyi bor, mangadigan puti bor. Suv kelib ichdi, daraxt ol bo'ldin yeydi. Qo'yib qo'y, uningdan karing bo'lmasin. Akin egisi bilan uchish bo'ladi, egisi tepib oladi deb shundoq dedi. Bu yerda siqauha va hidauha degan uning tulumi va oyog'i va degan gap asli bu. Bir safarga chiqardim, bir tulumga suv oladi. Yaxshi puxta mazmut oyoqlarni kiydi. Bu orqali kinoya qilyapti. Ya'ni bir musofirga o'xshatyapti bu tugini. O'zining ishini o'zi qila oladi bu deb. Endi bu yo'g'on hamda bu tugilar o'zini ba'zidan bir qism yirtqich hayvonlardan qo'g'diya oladi bu paytlarda masalan, hozir shundoq. Masalan, qochig'i, burkut degandek. Undan boshqa bu islomiyatdagi dastlabki davrlari Arab yarim oroluna ait kengri hammada o'ziniki to'g'larini qo'yib berib o'tlatdi yaylaqilda. Cho'llida. Shunga bu masalan biqlayotgan to'g'lan bo'lishi mumkin. Egisi jiraqilda turayotgan. Yutib ketgan to'g'lan buni aralashtirib tutib qolishi mumkin. Shu sababdan Rasululloh bu yerda ochiqlab, uni nima qilsa, uni qo'yib egisininki deb bu jihatdan degan bo'lishi mumkin. Ham islomiyatning dastlabki davrlarida o'g'ri, qaroqchi bo'li yo'q u mezgilda. Omonatdor kishilar balki shu nuqtadan qo'yib degan bo'lishi mumkin. Ammo Usmon ibn Affonniki davri kelgan vaqtida yutib ketgan to'g'larni tepilishni, uni tutib saqlab egisiga qaytarib berishni buyurgan bu odam. Bu holatga xilof holatida nima ish qilgan vaqtda bu shu davrdagi siyosiy maslahat, manfaat tufaylidan siyosiy nizom tufaylidan. Nima ish qiladi deganda kishilar masalan keyingi davrlarda o'g'ir qaroqchilar ko'payib ketdi. Xalqning omonligi muhim, intizom muhim. Shunga bunday masalalarda umum xalqniki manfaatni asos qilgan ahvol ostida shar'iy siyosat nuqtasidan ish bajarganimi afzal. Endi ulamolar shu bir narsa yo'lda tepib olgan bo'lsa, shuni ilish qandoq degan masalada xilma-xil fikrlarni bergan bir qism ulamolar uni ilib to'ntish maqsadida olsa bu durust, mustahab debdi. Ba'zilar vojib odamniki ilib shuni to'ntishi debdi. Ba'zilar yani olmaslik kerak, olmagan yaxshi degan qarashlarni qilgan. Eng yaxshisi buni hamda shu to'ntish maqsadi bo'lsa, o'zining qalbidan, nafsida o'zidan amin bo'la olsa, yevitishdan o'zini saqlay olsa, bu odamniki shu ililish yaxshi. Agar qisal nafsining kayni kirib ketgan shular qolsa, qo'yib qo'ygan yaxshi deb. Bu qarash bakrak kuchli bu yerda. Ammo bu odam omma ketib qolsa, bu masalan buzilib ketadigan, yo'qolib ketadigan avval bo'lib qolsa, buni elib to'ntib egisiga topgan qadar bersa, bu nihoyat ajrli yaxshi bu hamda. Savol so'rgan odam yana debdi. Undan yutib ketgan qo'ychi ya Rasululloh debdikan payg'ambarimiz, o sening ya boshqa bir birodaringning yoki bo'rining haqqi deb shundoq degan. Demak bu yirtqich hayvonlar tezlam o'lab ketalaydigan bunday kichik tipdagi turdagi hayvonlarni tutib, sen uni o'zingda foydalansang bo'ladi, yoki boshqa odamlar foydalanishi mumkin deb payg'ambarimiz bundan ruxsat qilgan hamda. Ma'lumda yutib ketgan narsani tepilish haqida men kichikroq bir hikmatni deb o'tay.
Bulapmı biz dikkat qilish tegishli muhim nuqta. Biz yoshlarimiz, kichik o'smir bolalar degandek. Meniki bir tog'am bati natiq bir adabiyati. O'zi Salafi ahli sunniylardan. Dastlabki ahli sunniy aqidasi yashagan shu yezni tuzash jarayonida ko'p sunnat qaytish haqida ko'p jafo chekkan, ko'p aziyatlarga uchragan tog'amdi. Hozir turmada, Urumchi turmada deb anladim. Endi uzun muddat kechayotganda. 90-yilning o'ttirlarida bir bundaq bir voqea bo'lib ketganda, men boshqa bir odam boshqalarga deb biryotdi-da, tog'amni ko'rib, qo'shilib ketib, tog'amni ko'rib deb biryotdi. Bir voqealik sizlarga deb beraman, ben qo'shib ketgandim hayotimda cho'ng bir. Men bir kola satqandim dedi bu odam. Kola setib shu vaqtda 2700 yuan pul ekanimda. Bu pul tog'amga uchrab qopdi-da, shu kolni setib chiqqandan keyin yo'lda ketib olsa bozorda. Bu pul tog'amga uchrab qopdi. Bu pulni yerdan elib tog'am bu sanab yanchiqqa sep qo'yapti. Selib yo'lda ketib olsa u odamlar ashulaqa aloqizat bo'lgan holatda bir pul ko'rdingmi deb izlayotgan. Sonra tog'am qancha pul deb so'rasa, bu adam deb pulga bu 2700 yuan pul deb. Lekin tog'amning tepib olgan puli ozda undan, ozlan pulga. Shundan unda bir qo'ylab qo'yganlar yo'lga belki tepilib qo'yishi mumkin debdi, ketibdi. Ketib yana bir bozor desa, pulingni topa oldingmi desa, pulimni topdim, ammokin ozgan desa, nech pulkan desa, bu mancha pulni topdim deb. Chunki bu pul ikkiga bo'linib chiqib qopdi. Bir bo'lkini shu yo'ldan tepdi odam berib, dastlabda tushirib qo'ygan yerdan bir bo'lkini topolmabdi. Bir bo'lkini tog'am elib yanchiqqa sep qo'ygan ekan. Shundan bilan nech pul tepib olding, nech pul uchratding desa, mancha pul desa, yanchiqdan pulni elib, "Ma kimi bu mani sog'in. Agar men sana shu kunsa mancha pul tepib oldim deb bergan bo'lsam, sen pulingning kimini topolmay mendan gumon qilishing mumkin. Shuna men shu kunsa pulingni bermaganda" deb tog'amning shunday tushunch berganligini anglagan. Demak bu cho'qim pul tepib olgan vaqtida sanab boshqadan so'rgan vaqtida nech pul deb so'rgani afzal. Gumonga shubhaga qolmaslik uchun. 93-numurlik hadismi yuqorqi hadis bilan munosabatlik. Ya'ni Rasulullohning shu va'z nasihat qilayotgan vaqtda ochiqlagan bir holatda ifodalangan. Bu hadisda bizga Muhammad ibn Ala hadis so'zlab bergan edi dedi Imom Buxoriy rahmatullohi. Bu kishi dedi bizga Abu Usama Buraydin, bu Abi Burdadin, Abi Musa'din hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu yerdagi raviylarning hammasini tarjimali boshida o'tdi. Muhammad ibn Ala Abi Kurayb nomi bilan mashhur. Bu adam deydi hamda Abi Musa al-Ash'ari. Payg'ambar alayhisolatu vassalam bir o'zi yoqtirmaydigan masalalar haqida savol so'raldi. Shuning bilan bu masala ko'payib yagandagi Rasulullohningki bir xil ochiqlangan hali ko'rildi-da. Ondan kishilar dediki, mendan xohlagan narsalarni so'ranglar dedi. Bir odam dediki, dadam kim u ya Rasululloh dedi. Peygamberimiz dadan Huzafa deb javob berdi. Bu kishi Abdullah ibn Huzafa degan sahoba shu. Nemishki bu odam meni dadam kim deb so'ragan desa, bu odamniki shu o'zing asli dadasidan boshqa bir odamga nisbat berilgan ekan. Beqilingan shaklda bo'lsa kerak, vallohu alam. Peygamberimiz buningki dadasining kimligini qanday bilgan desa, albatta buni vahiy orqali biladi. Yoki Rasululloh o'zidagi tabiiy nubuvat farosati bilan bilalaydi. Shuningdek yana bir qo'pab, "Mening dadam-ku ya Rasululloh" debdi, "Sening dadang Salim, Shaybaning ozodkardisi" dedi. Shu jarayonda Umar ibn Xattob juda diqqat qilsa, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ko'zida bir xil g'azab uchqunni ko'rdi-da. Ko'rib dedi, "Ya Rasululloh, biz Allohga tavba qilaylik" deb shunday dedi. Umar nayt farosatli odam bo'lg'achqa, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bu sahobalarning turli savollardan bir oz Rasululloh bu yerda
bir ochiqlash, nafratlanish hodisi yuz berdi bu yerda. Bunlar oqmagan savollar bo'lib ketdi. Buning ichida masalan ba'zi munofiqlar va munofiqlar savol so'rgan avvallar bo'lgan. Masalan, bu masxir qilish ustidan so'raydi, mazaq qilish ustidan so'raydi. Bir qism o'zi saddiroq sahobalar bor buning ichida masalan-ku. Nima so'g'an vaqtida so'g'an narsaniki uramiga diqqat qilmaydigan avvallar bo'lib qolishi mumkin degan. Shu nuqtadan shuning uchun payg'ambarimiz aytdi, menda so'ranglar degan gapi Rasulullohninki ochiqlab degan gapi edi. Bu ochiqlab deyilgan gapni o sahobalarning bir qismi bilmay so'raverdi yana. Lekin Umar ibn Xattob bilib qoldi-da bu maqsadni. Shunga biz Allohga tavba qilamiz deb bu yerda darhol istig'for etib o'zining tövbenchilikni bayon qildi. Sahoba onasiga chiqib beribdi keyin. Bu avvaldan onasi anglaganmi, dadam kim o degan sahoba. Shunlar bu ayol sen meni xalqning oldida rasvo qilay deganmisan. Mening jahiliyatda nima ish qilganligimni sen bilamsan, nima bilasan sen? Sen bunda bir odam bola onasini qaqishtirgan, bundaq sendek bolani ko'rmaganmikanman deb qaygan. Shunday deganki, bu ayol deganki, bu odam agar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mening dadamga nisbat berdi, agar dadamdan boshqa odamga paloni dadam degan bo'lsa, men shuning Rasulullohning gapini tasdiq qilardim. Shu dadamni e'tirof qilardim degan bu jihatda. Chunki bir qism kishilar sal shak shubha qilganda buning dadasi haqida. Bu dadasi oydinlashgan. Bugungi darslar ko'proq, chunki bir bobda ham uchadi ekan, hammasi bir-biriga munosabatlik. Bu g'azablanish, nafrat, ochiqlanish vaziyatidagi. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitabını okuyatmız. Bu 3. kitap Bukhari'nin içindeki. Çünkü İmam Bukhari rahmetullahi aleyh kitabının özüne bir neçe kitap şekilde kılganda, kitabın içinde yani kitap dep bildik. Bugünkü biz mesela bab dep kullanılan narsani kitap şekilde bölüp çıkan. Yani bu kitapınki yani tüvenlik babı, o babı bolsunmu bir kişininki bir imamның yoki bir muhaddis hadis sözlükçü ustozning oldida tizlanish haqida deydi. Tizlanish bo'lamdi bo'lmamdi yoki tizlangan holatini tushuntirmoqchi. 93 numurliq bu hadisda bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh. Endi Abul Yaman İmam Buxoriyning ustozlaridan boshda bir o'tdi, hozir yana bir takrorlab qo'yishga munosib, balki unutib qolgan bo'lishi mumkin. Abul Yaman asli ismi Hakim ibn Nafi' al-Bahrani nomi bilan mashhur. Hijriya 138-yil tug'ilib, 222-yil o'lib ketgan. Bu odam o'z davridagi katta buyuk muhaddis ulamolardan sanaladi. O'zi Hims tug'ilgan, Hims hozirgi Suriyada. Xalif Ma'mun Damashqqa akilib, Damashqda shu chaqatib akilib, shu Himsning qozisi qilgan ayni vaqtida. Undaqda bu odam İmam Buxoriyning va İmam Ahmad ibn Hanbalning undaqda islom tarixidagi eng buyuk ikki yulduzninki imom ustoz bo'ladi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida rostchil, ishonchlik degan baholarni bergan. Mesela Yahya ibn Ma'indan so'ralgan, qanday odam ishonchlik degan bu odamni. Endi bu zot deydi, bizga Shuayb xabar bergan edi deydi. Undaqda Shuayb bu odamning ustozi bo'ldi. Shuaybning ismi Shuayb ibn Abi Hamza yoki Shuayb ibn Dinar nomi bilan mashhur. Hijriya 162-yil, milodiya 779-yili o'lib ketgan. Bu zotmi ishonchlik hofiz muhaddislardan. Bu kishimi o'zi Hims. Bu kishi ba'zilar Umayyi deb laqab bergan. Nima qilganda Umayyilarga nisbatan bu odam bir xil muhabbat bilan qaragan bu odam. Aynı vaqtida bu İmam Zuhriyninki yozuvchi bo'lib ketgan katibi. Chunki xatni go'zal ravishda yozilgan odam. Chunki İmam Zuhriy bilan Makka uchun birga o'tib, Qur'on Karimni shu odamda
o'qigan, o'zi xidmat, chiroyli. Shu vajdan Umayyalarning xaliflaridan Hisham ibn Abdulmalikga bu odam xattot, yozuvchi katib bo'lgan. Bu odamniki shu 6 hadis kitobi bor to'plamda. Shuningda hadislar rivoyat qilgan. Bu odam o'lib ketgan vaqtida o'ziga bir qism shogirdlarni, o'g'lini degan chaqatib, "Mening ma'vo yozgan narsa yozmalarim mushu. Mush yozgan narsamni siz rivoyat qilib boshqalarga yetkazsangiz bo'ladi" degan. Bu odam Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki ko'plagan hadislarni rivoyat qilgan. Ustozlar mesela Muhammed ibn Muslim ibn Shihab Zuhri, İmam Nafi, Hisham ibn Urva qatorliq ayni davrdagi mashhur büyükler bu adamniki ustoz bo'ladi. Shogirdlari bilan aytib bir-biridan xil. Mesela hozirda Hakim ibn Nafi Abul Yaman deymiz, Ali ibn Ayyash deymiz, ayni davrdagi muhaddislar. Bu adamniki 1700 hadis var ki. İmam Zuhri'den rivayet qilgan 1700. Ulamolar bu kishi baho bergan vaqtida o'zini aytib mazmut odam deb sifatlagan. Bo'libmi İmam Zuhri'dan rivayet qilgan vaqtida to'liq mazmut degan. Shundaqla ishonchlik degan baholanib bergan. Bu yerda mazmut, ishonchlik degan sifatlar hadis ilmidagi muhim bo'lgan baholarning biri. Endi bu zot Zuhri'den rivayet qilyapti. Zuhri'den deb din rivayetini eklayapti-da. Zuhri kim o degan vaqtida Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri al-Qurayshi nomidan. Bani Zuhradan Quraysh qabilasininki Bani Zuhra jamoatidan bo'ladi bu odam. Lekin o'zi Madinada yashagan Hijriya 123-yili yoki 24-yili o'lib ketganligi xotirlangan. O'zi Shomda yashagan ayni vaqtda. O'zini aytdi kambag'al oilada, o'zi kambag'al turmushda yashagan bo'lsa-mu, ilmi bo'lgan erismanligidan shu ayni davrdagi kichik sahobalar bilan birga hamroh bo'lib, shularni ustoz tutib, shu undan boshqa katta büyük tabiinlar var. Bularni ustoz tutib o'qigan. Mesela Anas ibn Malik ustoz bo'ladi, Sahl ibn Sa'd as-Sa'id ustoz bo'ladi sahobalardan da. Undan boshqa Madinadagi eng mashhur 7 faqih deb nom ilingan 7 faqihlar bor. Bularning hammasi bu odamniki ustoz bo'ladi. Bu odamniki 2200 dona hadisi var. Bu ilmiy jihatdan ko'rsatgan tuhfat zo'r bu odamniki. Ulamolar baho bergan vaqtida İmam Ahmad ibn Hanbal Zuhri'ninki shu Salim ibn Abdullah'dan, yani Abdullah ibn Ömer'nin oğlu Salim'de rivayet qilgan hadislari eng sahih sanatli hadis deb baho bergan. O'zining zirakligi, uning zakiyligi, bu ishlar bilan aytib mashhur. Qur'on hadisini yaxshi biladigan, arablarning tarixini eng yaxshi biladigan ulamo. Bu kishiniki hamda olmin ko'paydi-ki, olmini, asalni ko'p iste'mol qiladi ekan. Bu odam. Nima ish qiladigan vaqtida shu es qobiliyatini yaxshilaydi deb. Balki asos bo'lishi mumkin. Yana birsi bu odam shu kichik vaqtida bir savol so'rashga omroq ekanda. Ay sahobalardan ko'rsam, hadis to'g'riliq savol so'rab turadi ekan. Ilm so'rovlari bo'lgan vaqtda boshida o'tirdi ekanda. Hozir qadar masalan shu sinfninki 5da o'tirib 4 yil masalan bir fakultetni bitirgan odam birinchi o'rindiqda bamiga adam bilan oxirida o'tirishga odatlangan odamning farqi bor hozir qadar darsda ustunlikda. Shunga bu odam Said ibn Musayyib bilan men 8 yil dars o'rganib o'tirib, tizimni tiziq chaplab turib o'tirgan deydi. Bu balki bu Madinada bo'lgan bo'lishi mumkin bu voqea. Chunki bular ishkilasi Madinada yashaganlar keyingi mezgilda. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchli ko'p hadislarni biladigan ham faqih deb nom bergan. Uning ustiga bu odam o'sha sira payg'ambarimizning tarjimonini nihoyat yaxshi biladigan buyuklar. Bu odam deydi hamda menga Anas ibn Malik xabar bergan edi dedi. Anas ibn Malik sahoba. O'zi Ansarilarning Xazraj qabilasidan, payg'ambarimizning xizmatchisi. Hijriya 93-yili o'lib ketgan.
bu Peygamberimizin hadisini en köp hadis rivayet kılgan sahabalardır. Çünkü o birinciden uzun ömür yaşayan. İkinciden hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deki vaxtida kichik Resulullah'ın huzuru mesela yeni hicret kılıp gelgen vaxtida bu 10 yaşta kelgende Resulullah kışık kelgende. Resulullah'ın kışık kelgen vaxtida. Buna ait öyle kallası şaş vaxtları bilgen dersini bilaleydigan. Uzun yaşagandan keyin başka sahabalar bilan köp uchrashgan. Shuning uchun bu odamniki bildiği hadislerini ait köp. Hem onun üstüge Resulullah'ın hizmetini kılgan davamlıq. Bu jarayonda ko'rgan bilgini köp bo'ladi anlig'ini. Çünkü bu on ise bu Enes ibn Malik'ni Peygamberimiz Medine'ye kelib bo'lguncha onisi Sulaym o'g'lini elib Resulullah'ın hizmetini qilsin deb Resulullah'ın hizmetini tutib bergan shu vaqt 10 yaş. Şu vaqtida şu onisi kelib debdiki ya Resulullah mening o'g'lim Enes, Unays. Buna ait aqlli, zeki bola, xat yoza oladi, sizga xizmat qilsin deb keldim. Bir duo qilib qo'ysizlar deb Resulullah'ın qo'liga tutib bergan. Rasululloh sevib unga duo qilgan. Uning bolalarini, mollarini ko'paytib bergan, umrini uzun qilgan, gunohini mag'firat qilgan deb. Bu duoning hammasiga erishgan bu odam. Peygamberimizdeki bunda ona çoğunuz tarafından tuqqan keladi. Çünkü bular Bani Necar cemaatidir. Bu adamdaki ilmi jihatdan qo'shgan tuhfasine ait zor bo'lishi bilan birga siyosiy jihatdan qo'shgan tuhfasine ait zor. Çünkü mesela Nurul urushlariga Rasululloh bilan birga qatnashgan. Undan keyin sahobalar bilan birga qatnashgan urushlarga. Hatta Umaviylar davridimi bu adam nimaga ko'p siyosiy harakatlar birga bo'lgan. Iroqda yashagan, Iroqda o'lib ketgan keyingi mezgilda. Ama Hajjajninki zulmiga ko'p uchragan bu adam. Bu adam Basrda, yani Iroqning Basrda sahobalar ichida eng oxirida o'lib ketgan uzun ömürlük sahobalar qatoridan. Endi bu kishi Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bir holatini sifatlab, Peygamber sallallohu alayhi vasallam bir kuni chiqdi deydi. Lekin sirq chiqqan bo'lishi mumkin. Abdullah ibn Huzafa o'rnidan turib dediki, "Dadam kim o ya Resulullah?" deb so'radi. Peygamberimiz dadam Huzafa dedi. Bu tüngenki bir hadisninki to'liqlansa, endi nimishqa degan vaqtida Abdullah ibn Huzafa nimishqa dadam kim o deb so'raydi desa, chunki bir qism kishilar mish-mish paranglarda bunun dadasidan gumon qiladi. Bu palanning balasi esladir, palanning balasi bo'lib olgan bilan deb aytgan dadasini ayiblaydi. Peygamberimiz endi bu yerda vahiy orqali bu yerda dadasini deb turadi demda. Ondan şu arlıqda Resulullah mende sual soranglar, köprek sual soranglar. Kişiler sualını köp sorap ketdi-de, soğandaki Peygamberimiz mende soranglar dedi. Soranglar dedi. Demek çoğunu hem de kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bir yaxşırak sual soranglar degan bo'lishi mumkin. Çünkü bu yerda bazı chekidan ishib ketgan savollar bor. Onun üstüne bazı mesxir şekillik savollar bor. Onun üstüne munofiqlar bor da arlıqda bu yerda. Çünkü bazıları men nada bo'lma qiyomatda deb Peygamberimiz sen davzaqda degan. Balki munofiq bo'lishi mumkin. Şu arlıqda hem de Ömer radhiyallahu anhu tizlanıplam oltadı. Tizlandı da Resulullah'ın aldı. Tizlanıplam dedi ki Razina billahi rabba. Allah'ın bir perverdigarı. Allah ekanligiga biz razı bulduk. İslam'ın din ekanligiga razı bulduk. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber ekanligiga biz razı bulduk. Memnun bulduk, xushal bulduk dedi. Peygamberimiz ona derhal jimib bo'sh edi dedi. Ve Ömer nima uchun bu qiliqni qiladi olsa, Resulullah'ның aşağıda bir g'azibini bilib qoldi. Qolgan sahobalar diqqat qilmagan bo'lishi mumkin. Ömer sezgirlik bilan Peygamberimizning aşağıda ochig'lanayotgan bu so'raldan bearam bo'layotganligini his qilib bilan Resulullah'ның şu g'azibini yondirish uchun tizlanib Xudoga yolvorib duoni qildi. Resulullah'ning ko'ngli tinchidi bu yerda. Resulullah bu yerda g'azabdan to'xtadi. Ömer hakikaten bak zirek naat zeki adam. Şunu başka sahabaların içinde en özel sahabalar qatoridan sanıldı. İkinci numaralı şahs hem sahabalar içinde. Bu nima degan vaqtida o'zinki farosati va imonning kuchliligi Rasululloh bo'lgan sevgisiniki favqulodda odatdan tashqari bo'lganligini tufayli. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala.
Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında bugün Kitab-ül İlim, ilim hakkındaki kitabındaki tövendeki babını okumakçı. Bu babda İmam Bukhari mundaqdaydı. Bir sözünü 3 qitim tekrarlaş hakkında. Sebebi hem şu gepni şunun için maksat qilib 3 qitim tekrarlash qanday bo'ladi deydi bu babda. Bu babni texnik güçlendiriş için tövendeki hadistin azraq bir parça özünde aptı. Bunu da İmam Bukhari mundaqdaydı. Ala ve kavlu zur. Yalgan guvalık bir iştin saklanınla. De bu gepni tekrarla verdi dedi. Abdullah ibn Ömer dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men yetküzdüm mu deb 3 qitim degani. Hem demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mus sözünü mü 3 qitim degan mesela Erpat'ta Ecetul Veda degan gepda ama yalgan gep degan gep mesela en ağır kebir günah var, ağır günah. Şu günahlarni sanab kelib ahirda ve kavlu zurni bekrak ta'kidlagan. Ve kavlu zur deganimiz yalgan gep qilish yoki haqiqatni tinish, haqiqatdan yuz o'rish, haqiqatdan o'zini 5-nji panar chiqib qo'yish degandek mazmunlar keladi. Bu gaplarni Peygamberimiz 3 qatimdan takrorlab degan edi deb babni bu orqali kuchlantiryapti. Hem de İmam Bukhari rahmetullahi aleyh 94. numaralık bu hadiste bizge abda hadis sözlep bergen idi dedi. Abda kim o desek? Abda ibn Abdullah ibn Abdus Es-Saffar el-Huza'i yani kunyası Ebu Sehel namıyla meşhur. Özü Kufi'de Besir'de yaşayan büyük en devirdeki muhaddislerden. Nurgun kişilerdeki ustaz buludu. İmam Müslim'den başka meşhur hadis alimlerinin ustazı. Hatta İmam Bukhari'nin ama ustazı. Hem de ulemalar bu kişi bahaga vaxtida rastgel, şenjilik degandek bahalar berilgan. 258 yil ölüp ketgan. Ondaqda İmam Bukhari bilan tang bir mezgilda ölüp ketganligi chiqib turdi bundan. Bu zat deydi bizga Abdussamat hadis so'zlab bergan edi deydi. Abdussamatning ismi Abdussamat ibn Abdulvaris ibn Said ibn Zakwan et-Tamimi al-Anbar al-Basri. Bilen bu kişinin hem Ebu Sehel deyimiz. Şu mu? Öz devirdeki hafiz, hüccet namlık. Hüccet bulalaydıgan delil ispat bulalıdek küçük derecedeki muhaddis ulemalardan. 207. yıl ölüp ketken. Bu zat deydi bizge Abdullah ibn Musanna hadis sözlep bergen idi deydi. Ondaqda Abdullah ibn Musanna kim olsak? Bu kişi Enes ibn Malik radıyallahu anhu'niki evlatlardan. Yani 4. 5. evlatlardan, nevirlerden bulup da. Basra'da Irak'ta yaşayan meşhur büyük alimler ailesinden. Muhammed Qazi degenin dadısı bulup Basra'dan aynı vaxtki dağınlık Qazi'sininki dadısı bulup. Çoğun boğusu Enes ibn Malik sahabeler için en köp hadis rivayet kılan büyük sahabe, Peygamberimizin hizmetçisi, özün tağılardan, Hasanul Basri'den, türlü nurgun ulemalardan hadis rivayet kılan. Ulemalar baha bergen vaxtida yaxshi adam deb bahoni bergan. Bu hadis atalg'usidagi hadis ilmidagi qo'llaniladigan yaxshi degan sifatdagi solih atalg'usi. Ammo Imom Abu Davud rahmatullohi alayh buning hadisini men chiqarmayman, kitobimga olmayman degan bo'lsa-mu, Imom Buxoriy, Termiziy, Ibn Majah qatorli hadis olimlari bu kishining hadisini rivoyat qilgan, qabul qilgan. Undaqda bu mushularningki ishonchga erishgan deyishki bo'ldi. Bu zat deydi hem de bizge Sumamet ibn Abdullah Enes'ten hadis rivayet qilib bergan edi deydi. Undaqda Sumamet ibn Abdullah kim o? Bu kişi Enes ibn Malik'ninki nevrisi. Enes ibn Malik'nin Abdullah isimli oğlu bulup şu Abdullah'ninki balısı oldu bu Sumamet. Şu Besir'ninki aynı vaxtdaki qazisi. Çoğun dadısı Enes ibn Malik'ten, Bara ibn Malik'ten, Bara ibn Malik tağısı çoğun dadısınınki akısı. Enisi Bara ibn Malik degan. Şulardan hadis rivayet qilgan. Ulemalar baha bergan vaqtida İmam Ahmed, İmam Nesai ile ishonchlik, ba'zan mesela kerak yo'q degan. Ba'zan lekin Yahya ibn Ma'in sal ojizroq degan bu jihatda bu odamni. Bu hadisni rivayet qilgan muhaddislarniki, raviylarniki hammasi Basrda yashagan, hatto bir oil jamiyatidagi kishilar ekan. Enes ibn Malikning tarixini necha qatim o'tib bo'ldi. Bu zat Peygamber sallallahu rivayet kılıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir salam verse 3 qatim salam beretti.
söz qilsa uni qaytlab 3 qatim takrorlaydi degan. Endi ulamolar bu yerdagi salom berish degan so'zni ba'zilar masalan ish kun chekkan vaqtida bir salom beradi, restoran ro'bru uchqashgan vaqtida bir salom beradi, qaytgan vaqtida bir salom beradi deb mandami tushundigan. Ammo Anvar Shah Kashmiriy rahmatullohi alayh buning g'oyati aqlga muvofiq holatda bir tushunchani bergan. U bosma bizning zamonimizda hozirmi mashhur davom etib kelayotgan an'anaviy qoida deb u bosma masalan ko'pchilik bir jamoatning qiziq chigan bo'lsak, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum deb başdaki jamoatga bir o'tirib olganda bir oxirgi bir mushta salom bermez. Payg'ambarimizning mushu ko'rinishdagi holatlari bo'lsa kerak degan bu odam. Buni aytdi, bu hadisni yaxshi amaliy tushundigan bir so'z hamda. Ham so'zni 3 qatim takrorlaydi degani hamma so'z emas payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Masalan, bobda deyilgan o'xshash noyatliqi, vaznasatlik bo'lgan yoki kishilarniki tushunishi murakkabroq bo'lgan yoki shu so'zningki salmiqi ig'ir bo'lgan so'zlarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bakrak ta'kidlab tushunchani oshirish uchun takrorlaydi degan bo'ldi. Hem 95. numaralı bu hadisimi İmam Buxoriy bizga Abdat ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Abdusamat dedi. Bu kishi dedi bizga Abdullah ibn Musanna dedi. Bu kishi dedi bizga Sumamet ibn Abdullah Anas'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet qilib, Peygamberimiz gap qilsa, shu so'zni 3 qatim takrorlaydi. Shu gapni boshqalar tushunganga qadar dedi. Demak bu yerda bir qayd bor, bir shart bor da tushunganga qadar deb. Demak bakrak tushunishi maqsad qilgan so'zni ayta 3 qatim takrorlaydi degan bo'ldi. Agar ma'lum bir kishilarningki huzuriga kelsa, jamoatning qishiga, ularga salom berib 3 qatim salom beradi dedi. Demak, mavz hadis Anvar Shah Kashmiriyninki so'zni texnik bakrak quvvatlaydi va kuchlantirdi. Bu hadisga raviylarning hammasi başdaki 94 numaralı hadisda bayon qilingan. Endi 96 numaralı hadis kelgan vaqtida Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi dedi. Musaddad ibn Musarhad Imom Buxoriyning ustozi boshda o'tdi. Bu kishi dedi bizga Abu Awana hadis so'zlab bergan edi dedi. Ismi Vazzah boshda o'tdi. Bu kishi Abi Bashir Yusuf ibn Mahikdan, bu kishi Abdullah ibn Amrdan. Bularning hammasini tarjimali boshda bir qo'l o'tgan. Bu zat dedi Abdullah ibn Amr ibn As, Abdullah ibn Umar emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir safarda azroq kechikib qoldi deydi. Shu vaqtida Rasululloh bizni yetishib kelgan vaqtida namoz bak qistab ketgan vaqti. Bu asr namozining vaqti edi. Biz tarat ilotatdiq, putlarimizga mashq qilayotgan, ya'ni silayotgan, yuqori ovozi bilan to'lab vaylun lil aqabi minan nar. Ya'ni mush tapiniga dedi. Tapanga davzax bo'lsin, vaylun degan davzax bo'lsin dedi. Bunlar degani mush tapinni yuvishda chali yuvib qolgan, putni yuvishga e'tibor bermagan, ko'ngil bilmagan mushta odamlarga vaylun degan davzax bo'lsin dedi. Bu so'zni 2 qatim va 3 qatim taqoyitlagan, takrorlagan deydi. Bu hadis boshda bir o'tdi. Demak, bu hadis bizga bo'lgan muhim bo'lgan nuqta payg'ambarimiz bu so'zni 2 qatim va 3 qatim takrorlagan dedi. Buniki oqibatining ig'irligi, qiyomatdagi o'rnining yuqorligidan bir xil qo'rqitish, ansirtish asosida hem ta'kidlash asosida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu so'zni 2 qatim yoki 3 qatim takrorlagan dedi. Hem davzax oddiy masala emas. Bir topinni chalqagan bilan davzax kirib qolsa, o'zini amel oddiydek bo'lgan bilan unaga e'tibor bermagan vaqtimizdagi kelib chiqilgan natija oqibat ig'ir bo'lganlikdan payg'ambarimiz bu yerda ogohlantiryapti. Shu vaqtida sahobalarniki bir qism sahobalarning putlarida chimchim bir volvol qilib qolib ekan. Shu terisiga suv yetmay. Shuning uchun payg'ambarimiz bu yerda ogohlantirgan. Chunki bu putni yaxshi yuvish bu farz amal. Shuni bu yerda qasib bo'lmaydi. Bugungi bu 3 hadisda bizga ta'kidlangan muhim nuqta, muhim so'zlarni bir 3 qatim takrorlash Rasulullohning qoidasi, an'anaviy adab qoidasi edi deganini bizga tushuntirmoqchi. Endi bu shu notiqlik san'atida qabul qilingan, shu vaqtda bakrak ishlatiladigan bir uslublarniki biri. Masalan, notiqlik san'atida bir so'zningki noyatbak ta'kidlangan yoki shuningki salmiq ig'ir bo'lgan bir masala bo'lsa yoki oqibati yaxshi oqibat olib kelmaydigan masalalar bo'lsa,
bunu agahlandırış yüzüden yoki şunun itibarını oshirish yüzüden tekrarlab sözümüzni kishilarga malollik izlish yetkazmagan ahvol ostida tekrarlab shuniki kuchini oshirsak yaxshi. Demak bu notalik san'atida qo'llanilgan muhim bir uslublarniki biri. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi bugün ilm haqidagi kitobda mundaq deydi. Bir odam o'ziga dedikiga oil tavobatıga ilm o'g'itish haqidagi bob deydi. Hamda necha kun o'zi o'gitilgan darslarda ilm o'g'itishning fazilatini bayon qilgan, lekin ko'pincha umumiy o'g'itishni maqsad qilgan, lekin ma'vu xasroq, ya'ni oil tavobat deb xotin bolalarga oilasiga ilm o'g'itishning fazilati, ortiqchiligi yoki yo'lliqligi haqidagi bob bu hamda. Lekin hadisning o'zida oil tavobati deb yo'q, faqat didakning masalasi bor. Hamda bir didakka ilm o'qitishning fazilati bo'lgan qargan vaqtida oilasi, xotin bolalar albatta bundan bakrak ilm o'qitishga muhtoj, ham haqliq demoqchi bu orqali. Bizga Muhammad xabar bergan edi deydi Imom Buxoriy 97-numurli hadisda. Muhammad Imom Buxoriyning ustozi Muhammad ibn Salam nomi bilan mashhur. Bu kishi Baykent adirmiş o O'zbekistonda Hijriya 160-yil tug'ilib 225-yil o'lib ketgan. Mavra Nahrdagi eng shu davrdagi buyuk muhaddislardan sanaladi ayni vaqtida. Chunki shu paytlarda islom dini yangi tarqilayotgan paytlarda Buxoroda, Mavra Nahrda 5000 dona hadisni yod biletgan. Shu paytida nurg'un safarlarni qilgan ilm o'rganish jarayonida bu odam. Hatta bu ilim o'rganish jarayonida faqat ilm qilim o'zini atamasdan hatta 40 ming dirham pulini ilm o'rganish uchun sarf qilgan deydi. Undaqda bu odam zoitlikqa chiqib turdi bundan. Ilm uchun pulini, mablag'ini sanmoq yomon tez. Shu paytda bo'libmi? Bu kishining nurg'un ustozlar bo'lgan, masalan Abdullah ibn Mubarak o'xshash, Sufyan ibn Uyaynaga o'xshash shogirdlarim biridan nihoyatda sarxil. Masalan Imom Buxoriy eng buyuk shogirdlardan. Demak bu odam hamda Mavra Nahrniki yutuk Imom Buxoriyning burunqi doniq muhaddislari qatoridagi ulamo. Bu odam deydi hamda bizga muharibi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining ismi Abdurrahman ibn Muhammad ibn Ziyad al-Muharibi nomi bilan mashhur. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik, ba'zilar masalan rostchil degandek baholarni bergan. Lekin ba'zi vaqtlarda noma'lum odamlarning hadis rivoyat qilib qo'ydi. Shuning uchun o'ziniki to'g'ri, sahih bo'lgan hadisni buzib qo'yadi degan baholar berilgan. Bu odam 195-yilda o'lib ketgan. Bu kishi deydi bizga Salih ibn Hayyan hadis so'zlab bergan edi deydi. Salih ibn Hayyanning asli ismi Salih ibn Muslim ibn Hayyan. Nemishqa Hayyan deb o'ziniki dadasiga nisbat berilmay, dadasining cho'ng dadasiga nisbat berilgan degan vaqtida. Dadasining cho'ng dadasi asli Hay degan bir odam ekanda. Balkim bu bir laqab bo'lishi mumkin. Bu ma'nosi mahala yoki jonliq degan mazmunda. Ma'lum buniki orqa ko'rish mumkin. Lekin shu oila şu hay kelimesi bilan mashhur bo'lib, keyin Hayyan kelimesi bilan otilib, keyin bu cemaatning nomini bu famil shaklida qo'llanilgan holat kelgan. Shunga bu kishini Salih ibn Hayyan deydi. Bu dadasining ismi Salih, o'zining ismi Salih. Bu zot mesela Abdullah ibn Mubarak, Sufyan ibn Savri, Sufyan ibn Uyayna qatorliq ulamolarda o'qigan shularniki shogird bo'ldi bu odam. Bu zot 153-yilda o'lib ketgan. Oğlum şu paytdagi büyük ulamolar ekan. Oğlu Hasan mesela. Yani bir oğlu var ki Ali. Bularmı uzun ömür ko'rmagan dadasidan yillarcha vaqt o'tmay o'lib ketgan. 153 o'lib ketgan o'g'li Ali edi debdi, lekin bu odamniki o'lib ketgan tarixi aniq bo'lmagan, lekin bu odam shu ko'pida o'lib ketgan. Demak bu odam ishonchli muhaddislardan sanaladi. Bu zot deydi Amir Şabi mundaq degan edi deydi. Bu kishining tarjimali o'tdi. Bu kishi deydi menga Abu Burda dadasini hadis so'zlab bergan edi deydi. Dadasi deganimiz bu yerda Abu Musa al-Ashari. Abu Burda degan shu o'g'li bo'ladi. Bularning tarjimali boshida o'tdi. Ya'ni qayta keyingi mazmunda yana qayta to'liqlaymiz.
Bu kishi deydi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bundaq degan edi. 3 türlük adam var dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu tür şeklindeki 3 türlük adam var. Bular için qo'sh ecir bo'ldigan adamlar dedi. Bir türlük adam ahli kitaplardan, yoki yahudilardan yoki xristianlardan. Ba'zi bir qism ulamolar hatto butparast majusiylarni o'lchagapti. Ulamolar o'ziniki tavillarda, tushuntirishlarda, lekin eng rojihi kuchligi xristianlar yoki yahudilar. Shular bek mashhur. Chunki bunga dalil isbot Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Neccashi xat yozgan vaqtida bu mush mazmuni so'z bo'lgan. Chunki Neccashi ahli kitoblar ichidagi xristianlardan. Uningdan boshqa bu da ishq ajr bo'ladi degan bir oyat tushgan. Bu oyat Abdullah ibn Salam haqida tushgan. Chunki Abdullah ibn Salam Yahudi edi, Madina Yahudilardan. Demak bu ikki amaliyat shuni isbotlaydi-ki, bu yerda ahli kitoblardan maqsad Yahudilar yoki Nasaralar, shular maqsad dedi. Yani bu adam öz peygamberiga ve Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etgan bolsa, işengen bolsa, mana bu ikki ajrni oladi. Biri öz peygamberiga iman etganlik, yani biri Muhammed Aleyhisselam'a iman etganlik. Undaqda bizmi shu peygamberga iman etimiz go desak, mesela Muhammed Aleyhisselam'dan başka peygamberlerge, bizga nima ishqa qo'sh ajr bo'lmaydi desak, bu yerda bir muhim nuqta var. Çünkü özünün peygamberge işengen halatda şu peygamberinin ko'rsatgan şeriatı boyunca yaşap kelgan o ahli kitobdagi kishilar. Demek bunun aynı vaqtdagi ecri bika bo'lmasligini tashabbus qilish va uning qalbini tutish qatorliq taraflardan burungi amallarni bika bo'lmaydigan, zoya bo'lmaydiganligini asos qilgan ahvol ostida shunga bunga ishga ajr bor degan. Chunki u o'zining payg'ambarining shariati bo'yicha amal qilgan. Ammo biz fakat Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatı boyunca amal qilib kelyapmiz bu. Yani bir turdagi adam degan vaqtida bir qul hamda boshqalarningki mulki bo'lgan qul. Bu adam bu qul Allah'ın haqqini o'z g'o'jidorining haqqini ado qila olsa, Allah'ın haqqi deganiga turlik mesela şu insonning kalliga boshqa taklif qilingan ibodatlar, ro'za, mesela namoz degandek g'o'jidorining haqqi var. Shunga mesela onunki pulini yeyolmasdan, onunki xizmatini belgilangan ishini yaxshi qilish degandek, bo'ysunish, qochib ketmaslik degan. Bu ayni vaqtlardagi bir siyosiy, ijtimoiy tuzum endi bu qulluq tuzumi hozir yo'q bu hamda. Yani bir üçüncü turdagi adam bo'lsa, bir dediki var. Bu ayni vaqtda konu avvallar, konu zamonlarda mavjud bir hadislar bu hamda. Ko'pincha odamlarniki bir dediki bo'ladi hamda. Bu didekni nəhayət yaxşı tərbiyələb bu adam. Onunla ilim ögütüb, oqutub, ilim ögətgən vaxtında mı oqutuşunu nəhayət süpətlik halət oqutubdu bu adam. Ondan keyin bunu azad qıpdı. Bunu nikohga olgan bo'lsa, bu adamga ish ajr bor dedi. Bu hamda didekni azad qilib ilish hamda burungi vaqtlarda adamның nesbi bir nefsi bir xil yergindigan bir avvallar. Çünkü o'ziniki bir dediki, onunki ijtimoiy qatlami töverek kelib chiqish töven bo'ladi ko'pincha qullarniki. Buni o'gitib, hamda buni o'z nikohiga olmoq adamniki nefsi o'kadigan, qochadigan, ko'ngil tas ko'tarmaydigan bir avvallar. Payg'ambar Aleyhisselatü Vesselam bu orqali shu insonlar orasidagi Xudoning oldidagi bir barobarlikni tashabbus qilayotgan bir avvallar bo'lishi mumkin bu hadis orqali. Ham shu orqali barbara qulluq tuzumni bika qilib, amaldan qoldirib, insonlarningki hurlikini, erkinlikni qo'lga keltirishningki bir ochquchi qilgan bo'lishi ehtimoldan yiroq emas. Undaqda bu nuqtada elib etgan vaqtida islom dini shu inson haq huquqlarini eng burun, eng go'zal ravishda o'ttirib qo'ygan bir din bo'ladi undaqda. Chunki Xudoning oldida hamma insonlar barobar holatda. Ondan ham Amir mundaq dedi bu hadis tugdida hamda. Amir mundaq dedi. Biz sana bu hadisni bedelsiz berdiqchimi, hech qanday bir bekor berib etdik bu hadisni dedi. Amir nimaga deydi bu gapni Salih ibn Hayyonga.
bundan oddiyroq masalalar uchun Madinaga yiroq-yiroqlardan odamlar keladi deydi. Shu fatvo uchun yoki hadisni o'rganish uchun. Ayni vaqtlarda masalan bir hadisni o'rganish uchun nurg'un sahobalardan hadis anglash uchun yiroq-yiroq yurtlardan keladiganlar bor masalan. Şam'dan, Mekke'den, mesela Irak'tan ilim öğreniş bo'lgan yerismenlik burun tabiilar davrida acayip güçlük. Asli bu amir bu gapni kimga da'vat qildi desa, Xurasandan kelgan bir odam bo'lgan ekanda. Bu odam shu o'zining dedikini ozod qilib, oz qanday bo'ladi deb savol so'ragandan keyin bu Xurasonlik kishiga javob beribdi. Xurason hozirgi Afg'onistonda, mesela Afg'oniston, Termiz, Herat, aş taraflı qo'yamiz Kabul. Bu adamga javobi shu so'zni so'zlab berib, oxirida bekaqlam ipketdingda mana hadisni deb bu adamniki mesela bu hadisga bo'lgan texmi bakrak diqqatini yig'ish uchun bu savolni qo'yib, yani akilatmi chaqchaq shaklda bu gapni da'vatida. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabdaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitapni devam etiyotimiz. Bugünkü babda imamның deydi, ayollarga nasihat qilishi ve onlarga ilim o'rgatishi, ta'lim tarbiya qilish haqida deydi. İmam degan miyada bir ummatga bir ma'naviy rahbar sifatidagi kishilarga qaratilgan. Bugungi bablar tungi babniki munosabati nima degan vaqtida yuqoridagi bablarda masalan oila qul dedeklari hamda oilaviy ilm o'rgatish, ta'lim tarbiyani maqsad qilingan. Ammo bugungi bu hadisda ayollarga mutlaq holatda ochiq bir umumiy bir dars qilish, ilm o'rgatish, ayollarni savodsiz qo'ymaslik haqidagi bağlanışı var. Mavi ammirak, bu xasraq tusga ega. 98. numaralık bu hadiste bizge Süleyman ibn Harb hadis so'zlab bergan edi dedi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh. Bu kishining hayoti o'tdi. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj. Bu kishi dedi Ayyub Sikhtiyani bu kishining tarjimalim o'tdi. Bu kishi dedi men Ata'ning mundaq deganligini anglagan edim dedi. Ata degan kishi Ata ibn Abi Rabah ismi bilan mashhur. Hijra 27 yili tug'ilgan. Hazrat Osman ibn Affonniki davrida. O'zi qara bir qul oilasidan kelib chiqqan. O'zining ko'rimsiz, to'ka, polaj, panoq odam. Oxirgi umrlarida hatto qarg'un bo'lib qolgan. Ammo bu odam ilmda davr surgan ayni vaqtida Makkada. Ustozlarning aytdi bir-biridan xil ko'pincha sahobalar, masalan Hazrat Oyisha, Ummu Salima, Ummu Hani, Abu Hurayra, Abdullah ibn Abbas, Hakim ibn Hizam, Safvan ibn Umayya, Abdullah ibn Zubayr qatorliqlar necha sahobalar bu kishining ustozi bo'ldi. Hatto 200 sahoba bilan men uchrashgan edim deb shunaq degan bu odam. Bu kishining shogirdlarimi ko'p. Mesela İmam Evzai deymiz, İbn İshaqlar, mesela A'mash, Ayyub Sikhtiyani deymiz, Malik ibn Dinar, Mujahid deymiz. Muşular nayt bu adamniki xil ilg'or shogirdlar qatoridan bo'ldi. Hatto İmam Ebu Hanif rahmetullohi alayhi bilan Mekke'de bo'lib uchrashgan. O'zi shu zamondagi daniq büyük zahidlardan ham olimlardan bo'ladi. 20 yilcha masjidni o'zining shu mehmonxonasida qilib olgan deydi bu odamni. Aşağıda yetib qopab ibodat qilgan joy qilib olgan. Undan boshqa hayotida 70 qitim haj qilgan. 70 qitim haj qilgan. Bu odam shu o'qiganning, bilganniki fazilati bilan ay davrdagi Umaviy xonadonliklar davrida shu xalifalarniki yaxshi kutishiga erishgan. Şular bir narsa so'rgan desimi bular mening hojitim yo'q. Sen musulmonlarning ishlariga, haramning ishlariga, davlatning ishlariga sen mas'ul bo'l, shularga ko'ngil bo'l, xalqning turmushiga ko'ngil bo'l degandek nasihatlarni qilib, dadil o'zining ifodasini bildirib kelgan. O'zining doimlik xislatlarida nihoyat jimg'ur, xuddi bir ishni boshqalar gap qilayotgan bo'lsa, shuni qo'llayotgandek tushunchaga berib qo'ydi. Bu yerga
jimg'o'rliq, temkinlik, eg'ir bisiqlik, haqiqiy aqlliq, zeki olimlarda bo'lgan sifatlar bu. Tafsir ilmiga, shu haj ilmlariga naytdi mashhur. Ulamolar bu kishiga nayt ko'p yaxshi baholarni bergan, ishonchli degandek baholar yig'ib ketgan ulamolar tarafidan. 115-yili hijriya 88 yoshida Mekkada o'lib ketgan. Endi mushu zot Abdullah ibn Abbosdan mundaq deganligini anglagan edim deydi. Ustoz Abdullah ibn Abbos. Abdullah ibn Abbos deydi, guvohlik beraman payg'ambar alayhisolatu vasallamga dedi. Yoki ato dedi, men Abdullah ibn Abbosga guvohlik berma dedi. Bu ikki mishada bir sheklik bor. Ata Abdullah ibn Abbosga guvohlik berotamdi yoki Abdullah ibn Abbos payg'ambarimizga guvohlik berotamdi. Mush gap deganligiga. Muhimi, mush avval yuz bergan, mush guvohlik berish orqali mush ishning amaliy bo'lganligini bekrak ta'kidlamoqchi bo'lar. Haqiqatan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir Bilal bilan birga chiqdi deydi. Lekin bu asli bu yerdagi chiqish Bilal bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayit kuni, ro'za hayit kuni ayollarni qishib borgan. Amaliyotda payg'ambarimiz hayitda masalan so'zlaydi. Hozirgi payg'ambar masjidniki shu g'arbiy tarafda, g'arbiy janubiy tarafda bir o'rin bor. Payg'ambarimiz hayit namozi o'qiydigan maxsus joy. Hozircha tarix suvida saqlanib qolgan. Shu o'rinda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayit namozi o'qib berdi. Hayit namozdan keyin musulmonlarga va'da so'z qildi payg'ambarimiz. Erlarga so'zi qilib, ayollarga Rasulullohning so'zi yetib bormadi, ulashamadi. Vaqtda hozirgidek mikrofonlar yo'q. Shundan erlarga so'zni qilib bo'lgandan so'ng erlarning sepidan orlab, Bilalni elib ayollar tarafiga bordi. Ayollar tarafiga borib, ro'za aytib kuni ularga maxsus ayollarga jannat, davzaq to'g'risida, undan boshqa ayollarga munosabatlik turlik ilm jihatda Rasululloh ularga so'z qilib berdi shu jarayonda. Bular endi anglayolmadimki degan o'yda bo'lib, ularga xos payg'ambarimiz so'z qilib beryapti. Ular ham shu so'zni qilib bo'lgandan keyin gap oxirida ularni ham sadaqat qilishga buyurdi endi. Ayollarni. Bu endi bu sadaqat qilishmi bir payg'ambarimizdagi shularga bir ta'lim tarbiya uslubini o'rgatayotgan bir turmush misoli bu. Erlarning ham xos emas demakchida sadaqat qilish. Shu jarayonda hamda ayollar Rasulullohning so'ziga ovoz qo'shib, ayollar o'zi aytgan narsani qilishda sadaqat qilishga boshladi. Ba'zi ayollar masalan o'zinki uzukini, ba'zilar masalan o'zinki halqasini sadaqat qilyapti. Bilal o'zining kiyimining peshini tutib, ayollarning oldida tutib turyapti-da, tapqanni. Nima topsa shuni kiyimga tashlayapti demdi. Endi bu vaqtlarda islom davlati yangi qurilgan, muhojirlarning ichida kambag'allar ko'p, musulmonlarning ichida kambag'allar ko'p, faqir miskinlar ko'p. Bu davlatni ham yangi qurayotgan paytlar bo'lgandan keyin davlatningki iqtisodiy qurilmasi ojiz. Bu vaqtda xalqning, kishilarningki o'zining qo'llashiga bakmi muhtoj. Bu orqali payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir davlat qurish bo'lsin, mayli ijtimoiy turmushlarda bo'lsin, bir-birini musulmonlarningki bir yo'lanchik bo'lish ishlarining faqat shu diniy e'tiqod bilan, diniy ibodatlar bilan cheklanib qolmasdan islom dini ijtimoiy farovonlik, bir-birini bunda yo'lash uslublarining bir ibodatning ichidagi muhim tur ekanligini o'rgatmoqchi. Hamda Abu Abdullah deydi, Abu Abdullah İmam Buxoriy shu. O adam dedi İsmail mundaq dedi, Ayyub'din, Ata'din, o kishi Abdullah ibn Abbos'in payg'ambarimizga işte guvohlik berma degan edi dedi. Bu yerda endi shaksiz rivoyat qilgan. Undaqda Abdullah ibn Abbos bu Rasulullohga guvohlik berish orqali bu ishning amaliy, haqiqiy bo'lganligini bekrak tushundirmoqchi bu yerda. Demak bu hadis bizga nurg'un darslarni o'rgatdi bunida. Bo'pmi endi ayollarningki payg'ambarimizning so'ziga darhol erimdan so'ray deb keyin qo'ylab mangmasdan Rasulullohning ovozi buyruqqa, Rasulullohning chaqiriqqa ovoz qo'shganligi xil odamni ta'sirlantirdi. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala.
Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitapını okuyatımız. Bugünkü bu babda hadisga erismen buluş, hadis anlaşqa, hadis öğrenişga erismen buluş hakkında deb şu babni koydu İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi. Yani bu babninki hadisi 99. numaralı hadis bulup bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bizge Abdülaziz ibn Abdullah hadis sözlep bergen deydi. Bu kişi İmam Bukhari'ninki ustazdırdan Abdülaziz ibn Abdullah ibn Yahya ibn Amr ibn Uveys namıyla meşhur, kunyası Ebu Serah namıda. Özü asıl nesibi Kureyş kabilesiga tutuşudu. Özü Medine'lerde yaşayan, özü şu devirdeki çok katta büyük muhaddislerden, fakihlerden buldu. Bu İmam Bukhari'ninki ustazı. Mesela Ebu Davud, Tirmizi qatarlıq hadis alımlarında bu kişininki hadislerini rivayet kılıp çıkargandı. Ülmalar bu kişiye bir rastgele degan bahalar. Bu rastgelelik bahası hadis ilmindeki alayda bir imtiyazlık, bir atalgı kullanışa. Bu kişilerdeki hadisleri kabul kılındığı kişilerge berildiğin baha köpünce. Bu kişi deydi o, bana Süleyman hadis sözlep bergen idi deydi. Bundaqda bana deyiştiler bunun xaslığını bilip aqıl oldu. Bu kişinin ismi Süleyman ibn Bilal degan kişi. Bu kişinin tercümanı başta öttü. Bu Süleyman degan kişi Amr ibn Abi Amr degan kişiden hadis rivayet kılıyordu. Bu zatın şu köp hadis rivayet kılgan ravilarniki biri. Ustazdırdı mesela Enes ibn Malik, ondan başka sahabeler ustaz buldu. İmam Malikler bu kişinin şagirdleri buldu. Ulamalar bu kişiye baha vergan vaqtida işencilik, çataq yo'q, kerak yo'q degan bo'lsa-mu, ama Yahya ibn Ma'in bu kişiye baha vergan vaqtida ojiz, hadislar dalil qilolmaydi, kuchli emas degan. Lekin bir qismlar bu odamda çataq yo'q degan. İmam Malik hadis rivoyat qilgan. Hamda İmam Malik ham bir rostchil ishonchli odamlarning ko'p hadis rivoyat qildi bu odam. Undaqda bu kişiye berilgan baho ulamalarning nazarida xilma-xil bo'lsa-mu, lekin bu odamning kuchliroq tarafi g'olib kelib, demek bu adamın hadisi qabul qilingan holatida bo'lgan. Shunga İmam Bukhari rahmetullahi alayhi bu hadisni bu yerda bayon qilyapti. Bu kishi hamda Abu Ja'far al-Mansurning zamonida dastlabki mezgillarda o'lib ketgan. 136-yillarda, ya'ni tunji shu Abu Ja'far al-Mansur xalif bo'lgan yillarda. Bu kishi hamda Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi'dan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Bu kishi hamda Abu Hurayra roziyallohu anhudan. Buna ait dağlık büyük sahabe. En kayıt sözleş bir hacet. Bu kişi depti de Ebu Hureyre davet edildi. Şu vakti delindi ya Resulallah. Bu sizin kıyamet günü şefaatlerine en erişelediğin bəxtlik, talihlik adamlar kim idi o? Diyendikin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, hey Ebu Hureyre, bu doğruluk senden burun birer adam soraydı deb men deb qaramaydım. Yani tunji ulab soraydigan sen senin buluşun muakkad, muqarrar. Çünkü sen hadisga nayt herismen, hadis öğrenişke, anlaşqa bek herismen edin. Hem kıyamet günü mening şafaatimga en baxtlik erişeleydigan talihlik kişiler La ilahe illallah'ın kalbidan, dilidan, nefsidan çıkarıp halis, sap, samimi haletli degan kişidir deb shunaqdir. Endi shafaat meselesi ahli sunni vel jamoa aqidasiga musulmonlarniki ko'z qarashida u aniq, muakkad, ta'kidlik bir holat. Qiyomat kuni shafaat, payg'ambarimiz shafaat beradi, farishtalar shafaat beradi, mu'minlar shafaat beradi. Ammo Mu'tazili firqasiga bir qism xavorijlar firqasiga bu shafaat bu mumkin emas. İnsan dünyada özünki emil arqılıqlam erişələydi o yaxşılıqqa. Bu emil arqılıq erişələydi. Xata iş qilgan bo'lsa onun şəfaət ketməydi. Qilgan cəzasını çoxum tatıdı deb qaragan. Amma Əhl-i Sünni və Cemaat ko'z qarashidagi musulmonlar şəfaət əməliyyatda mavjud bir hodisa deb shu e'tiqodda qarab kelgan. Endi şəfaət bir necha xil holat bo'ldi. Masalan, bir qism ulamolar 5 xil deb ayiribdi. Qiyomatdagi mesela mahshargoniki ig'ir oqibatlardan, yomon holatlardan rohatlantirish, oromlikqa, ko'ngilni taskin topqizish. Mushumi bir shafaatning bir qismi degan bo'lsa, bir qism shafaat ikkinchi qismi turi hisobsiz jannatga kiradigan kishilar bo'ldi.
mush kishilarmi ya'ni shafaat orqali kiralaydi o degan. Bunda avval payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislarida necha qatim keldi. Yana birisi davzaxga kirishga shu qog'oz pichilib bo'lgan odamlar bor. Lekin davzaxga kirmasdan payg'ambarimizningki shafaat orqali bular davzaxga kirilmaydi, davzax kirgizilmaydi. Bu kishilarmi yana shafaatga erishgan kishilar bo'ldi. Yana birisi asi gunohkor odamlar bor musulmonlar ichida. Gunoh qilgan odamlar bor. Bu kishilarga payg'ambarimiz ba'zi farishtalar yoki boshqa payg'ambarlar va yoki mu'min musulmonlar, masalan mujohidlar deymiz, ahli ilmlar deymiz, mu'minlar deymiz, o'zing to'nigan do'st og'aylar deymiz. Shularning shafaat orqali bular davzaxdan qutuldigan odamlar bo'ldi. Yana bir 5-turdagi shafaat nima degan vaqtida jannatga daraja to'van bo'lib qolgan bo'lsa, payg'ambarimizning shafaat orqali bu darajalar o'rlaydi oshidamda. Endi bu hadisdagi xolisin degan bir kalima bor. Bu nima degan vaqtida masalan xolis degan gapni biz masalan nahayat sop degan bo'ldi. Uningda hech qanday masalan bir shak shubha aralashmagan sop shu narslam degan bo'ladi-da. Bu yerdagi mo'y ma'nosi hamda haqiqiy samimiy yurkidan chiqarib turib la ilaha illalloh degan bo'lsa, undaqda yurkidan chiqargan odam o'zining ibodatida riyosiz bo'ladi. O'zining e'tiqodida sheriksiz bo'ladi. Mana bu haqiqiy xolis, samimiy iymon bo'ladi undaqda. Undaqda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kalimasini shu ma'nosini bilib, tushunib, to'nib e'tiqod qilganda shu la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan shiorning, shu bayroqning talabi bo'yicha xolis, to'g'ri bo'lgan e'tiqod asosidagi talablarni riyosiz holatda, dangvozlikdan xoli holatda elib boralgan vaqtida bu ya'ni xolis iymon bo'ladi. Bu hadisda undan boshqa mesela Abu Hurayra radhiyallohu anhuniki nayt aqlliq, zaki, uning ilmi bo'lgan yarishmanligi boshqa sahobalarga qaraganda bu darajasining yuqoriligini bilib olgan bo'ldi ilm jihatda. Payg'ambarimiz bu yerda bu kishiga baho beryapti, sendan boshqa odam so'maydi deb o'ylaydim deb. Degandek bu kishi shu bilmaganni, xiyoliga kelganni so'rash orqali ummatga shu ilmni yetkazishga vosita bo'lgan buyuk sahobalar bo'ldi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitabın tövendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh ilim, irfan, kandak bulup yoqap gidiyor dünyada dedi. Ömer ibn Abdülaziz, bu Ömer ibn Abdülaziz aynı vaxtdaki Umayyalılardaki xalifelerden en adil xalife. Hatta bu kişini 5. Hulufay Raşidin deb atagan. Çünkü bu kişinin hayatı Abu Bakr Ömer ibn Xattab'nın hayatıga o'xshagan davlat siyosatida. Damashqdan bu odam hamda Abu Bakr ibn Hazm degan kishiga xat yozgan. Abu Bakr ibn Hazm Madinaning ayni zamonasidagi qozilardan, buyuk olimlardan bo'ladi bu kishi. Xat yozib, xatdagi mazmuni mundaq: Payg'ambar alayhissalatu vassalamning hadislarini izlab qarab baq deydi. Şunu yaz andın dedi. İzlab tepip şunu yaz dedi. Men bir ilimning yo'qolib ketib, ulamalarning dunyodan ayrılıp ketişidan, vafot bo'lishidan va ilmning yo'qolib ketishidan pek ensirabatıma deb mushu mazmunda xat yozgan. Lekin Payg'ambar alayhissalatu vassalamning hadisini ham qabul qil. Bundaq degani, sen yozgan vaqtingda payg'ambarimizning hadisini ham yoz dedi. Fakat hadis yeziş şundan buyurdu. İlim irfanni kang qanat yengla tarqıtыңla. Bilmeydiği adam bilgen kadar o'ltiringlar. Bunda degani ilim so'rinlarini, ilim halqalarini qurunglar demekçi. Bilmeydiğini bilib olsin. İlim degan bu yo'qolib ketishi faqat shu ilim maxfiy qolgan vaqtida yo'qolib ketadi. Ya'ni uni ochiq oshkor taqtish kerak, bildirish kerak. Bunga vaqtida bu ilim maxfiy bo'lsa, ya'ni yo'shurun o'zing qalbidagi ilmni chiqarmasa, yurkidagi ilmni chiqarmasa,
bu ilim maxfiy holatda, yipiq holatda qolib qoladi. Shuning uchun sizlarda turli ilm so'rovlarini quringlar deb mushu mazmunda yorliq tushdi-da bu yerda. Bu odam deydi, bizga Alay ibn Abduljabbor hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Imom Buxoriyning so'zi ham yerda. Endi Alay ibn Abduljabbor olsa ismi Abul Hasan al-Basri kunyasi At-Tar nomi bilan. Biz bu odam Makkada yashagan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhinki ustozlar sanalgan kishilardan hamda. Bu kishiniki hamda ulamolar baho bergan vaqtida hadislari yaxshi, ishonchlik deb baholanmaganda 212-yil o'lib ketgan. Hatto hamda Imom Tirmiziy, Imom Nasai, Ibn Majah qatorliq hadis olimlarmi, avtorlarmi bu odamniki hadislarini vositalik holatda bayon qilgan. Ama İmam Müslim'da bu kişinin hadis yok ekan. Endi bu Ala degan zot deydi bizga Abdulaziz ibn Muslim, Abdullah ibn Dinardan hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda Abdulaziz ibn Muslim kim o degan vaqtimizda bu zot Abdulaziz ibn Muslim al-Qasmali deb o'zi Xurasan, Marvilik, Xurasanning Marvidan, ya'ni bugungi Turkmanistondan özür Basir'de yaşayan büyük ulamalardan, muhaddislerden sanıldı. Hem ulamalar bu kişiye hem de işencelik, hadislerine ait yaxşı, degandek türlü yaxşı bahalarını bu adamga bergan. Bu kişininki 167 yillarida atrofida o'lib ketganligi xotirlangan. Nima qildi bu odamni Qasmali deymiz? Qasmali degan shu Basraning bir qishloq yesi. Bu adam Türkmenistan'dan kelib Marvidan, shu Basraning shu Qasmalida shu yerda tushib, shu yerda joylashgan. Shuning uchun Qasmali deb mana rayon xarakterlik nomi nisbatma berilgan bu kishiga. Endi bu zot Abdullah ibn Dinardan hadis so'zlayapti. Abdullah ibn Dinar boshda bir qatim o'tdi. Ayni davrdagi muhaddis ulamolardan, o'zi Umari Adaviy nomi bilan mashhur. Undaqda Umari deyishdan Umar ibn Xattobga nisbat berilgan. Adaviy deyishda Ömer ibn Xattobning jamoati Bani Adi jamoatiga nisbat berilgan. Undaqda bu kishi mushtabillarniki buyuk faqihlardan, hadis rivoyat qilgan raviylardan Ömer ibn Xattobning jamoatidan chiqqan mashhur alloma bo'ladi. Chunki Abdullah ibn Umar bu kishining ustozi, Anas ibn Malik qatorliq kishilar. Bu kishining shogirdlaridan zo'r. Boshda bir qatam o'tdi. Endi mushular mushu gapni, mushu ulamolarniki yo'qolib ketishi, vafot bo'lishi deganga qadar bo'lgan yuqoridagi mazmunni mush kishilar hadis so'zlab bergan edi dedi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayh boshda shu mazmunning o'zidan bayon qilib keltirib, bu yerda bu mazmunni deb bergan kishilarni oxirida, ularning tarjimonini oxirida zanjirsimon raviylarni oxirida so'zlab o'tadi. Endi bu bobki bu hadis ham 100 nomerlik hadis. Mush ilmning yo'qolib ketishi, qanday yo'qolib ketdi degan hadis. Bu hadisda hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga İsmail ibn Abi Uvays hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zot deydi, menga Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Malik Hisham ibn Urvadan, Hisham ibn Urva dadisi Urva ibn Zubayrdan, Urva ibn Zubayr Abdullah ibn Amr ibn As'dan hadis so'zlab beryapti. Bu ravilarniki hammasining tarjimasi boshda o'tib bo'lgan. Bo'lapmi? Mesela Imom Malikni Malik deb keltirgan. Bu zot deydi Abdullah ibn Amr ibn As, bu Ömer ibn As degan sahobaniki bolasi, o'zimi dadisi sahoba buyuklardan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki mundoq deganligini anglagan edim dedi. Haqiqatan Alloh subhanahu va taolo ilmni bandalardan yulibla ilib o ilmni yo'qotib etmaydi. Ilmni yo'qotib etmaydi. Lekin ilm ulamolarning vafoti orqali, ularning o'limi orqali yo'qolib ketadi. Bunaq degani Allah subhanahu wa taala ilimden ibaret bu büyük bir nimetni kişilerini bundan bir huzurlandırıp ularga bir merhamet kılganken Allah taala özünün bu rahmetini bir yerden tatip almaydı. Ama ulemalar, musulmonlar, xalq şu ilimge yaxshi ahamiyat bermagan ahvol ostida, saqlashga tegishlik kuch chiqarmagan ahvol ostida burun ulemalarning vafoti orqali bu o'lim barbara kichiklaydi, yeniklaydi, yo'qolishga boshlaydi degan bo'ldi. Hatto hamda mush ulamalar o'lib tugab ketib, olim qolmagan vaqtida kishilar nodon odamlarni o'ziga bosh qilib oladi. O'ziga olim
qilib bekitib oladi. Bundaqda bu kishilar hamda savol so'ralgan vaqtida ilmsiz fatvo berishga boshlaydi. Uni tekshirmasdan, tadqiq qilmasdan, undan boshqa masalan shu bo'lgan yuz bergan voqea shu sharoitga mos kelamdi, kelmamdi. Real turmushimizga shu hadisni tatbiqlashga bo'lamdi, bo'lmamdi. Degandek masalan bir-biriga bog'lanishchan ahvollarni, nozik taraflarni tushunmagan ahvollarsiz fatvo berdi. Undaqda bu kishilar o'zimi ozdi, fatvo berilgan boshqa xalqlarni ozdirdi. Bunda avval Uyg'ur millatniki beshidan oyatda yaqinqi mezgilda bo'libmi, ko'p ko'rilyotdi. Hayotimizda shu 300 yillik mobaynida buniki dardini biz ko'p tortdik. Ilmsiz fatvo berish, ilimsiz diniy masalalarga javob berish, izlanmagan ahvol ostida o'zimizning ra'y bo'yicha javob berish qatorliq. Hatto sizlarga bir voqeani so'zlab bersam, Qashqarniki To'qzoqdagi noyda bir jamiyada bir muazzin borda. Muazzin bir yog'chi, hech nima bilmaydi, faqat masjidniki ba'zilikni qiladi. Shu chiga odamni to'la bosh qurib, anda namoz o'qiding, manda namoz o'qiding degandek shu hamma ishga chat kiyib olgan. Bir kunsa shu To'qzoqdagi ahli ilmlar bilan bir so'rinda o'tirib, bir gapni deb berganda menga bir qarindishimiz deb berdi-da. Hamda xalqlar bilmay bu ma'zundan bir kunsa xili ig'ir darajadagi bir diniy masalani so'rabdi. So'rgandan keyin bumi Palanın qışığı bağın, ya xatibning qışığı bağın, imamning qışığı bağın demay, bu xalqning orasida, xalqning oldida o'zim tushib ketdi, bilmaydikin deb qolmasin deb, u xili bizim ahli ilmlarimizning ta'sir javob bergidek bir masala bu. Shuning bilan uningga o'zing ra'y bo'yicha bo'libdi deb, mushtarak qilsanglar bo'ladi deb, aniq gap qilmay, bo'ldiganlik taraflardan javobni beribdi. Berib şu jutun ölümaları bilen ottağan bir sorunda menden pastanıp kişiye mındak bir sualını sorgandı. Ben bunu bulaverdi. Dep müşteri cevap verdi. Dese bizden şu To'qzoqdaki şu ehli ilimleri qaqaqlab, kulishib ketib, sizlar voy yetishib qoplar, Mazna xonim yetishib qoplar deb qilgan qilmishiga raddiya bermasdan, unga bir ogohlantirish, uning fatvanın xatarligi haqida tanbih bermasdan kulishib bu masalani chaqchaq aylantirgan bir avolni menga To'qzoqda deb berdi bular. Hatto shu ma'zunning o'zi men bir kunsa bir asr namozga sal 5-10 minut kechikib qilib, ikkinchi jamoatda o'qigan. Balam bati, balam sal kichikroq. Shu paytda balam sal yig'ilgandek, o'ynab, bu yoq chiqib qolib qolgandan keyin men qashim keldida, men aqlab sonra ben onu kötürüp aldım hem de. Kötürülüş bulduğu küçük bana namazı duruşku hem de adette Peygamberimizden net çıkartıp şunu aletlere götken. Okusam namaz oldu mu kilip lan balağını koy deyip turup aldı. Ben bu gap koymay namazımı okuyuverdim, devamlaştım. Beşimde ta namaz tüküçülük balağını koy. Balığını kötürüp alsan namaz dursunmaydı deyip bana namazı turma benim közem çirişip aldı de bu adam. Ben bu hamda qattiq zat qo'yib bermay, o balaning ehtiyoji bo'lgan ekan. Namoz o'qidim. O'qib boshqa gap bormi desam, namozni durust bo'lmaydi debdi. Xatibondan o'lmaringdan so'ra deb yenib chiqqan. Demak, endi bunda avvallar bizning mavjud. Bunda odamlar qanday qildi degan vaqtda xalqni gangirtib qo'ydi, hatto dindimi yaroqlashtiruvchi, nafratlantiruvchi mumkin. Ilmsiz berilgan fatvolar. Demek bu meselege biz bulab Uyghur halkına etmek dikkat kılıdan mühim nazik timlarına beri. Bu Pirabriri mundaqdaydı. Bizge Abbas hadis sözlep bergen idi dedi. Abbas bizge Qutayba hadis sözlep bergen idi dedi. Qutayba bizge Jarir Hişam'dan muşunga o'xshash hadis sözlep bergen idi dedi. Endi bu hadise İmam Buxoriy rahmetullahi alayh İsmail ibn Abi Uveys nomidan bu ustoz orqali bir yo'lda chiqargan bo'lsa bu hadisni ahirda bunun ilov qilib qo'shimcha qilib İmam Pirabrivi bu hadisni boshqa shaklda boshqa ulamolardan anglaganligini qayd qilyapti. Pirabrivi kim o degan vaqtida bu İmam Buxoriyniki eng buyuk shogirdlaridan ismi Abu Abdullah Muhammad ibn Yusuf ibn Matar degan. O'zini ishonchli muhaddislardan
İmam Buxariyning Sahih Buxariyni asosli shaklda mush ummatga rivoyat shaklida qoldirib ketgan kishi kim degan vaqtda mushu Prabriri İmam Buxariyni ish qitim olgan İmam Buxariyni Sahih Buxariyni u vaqtda yeshitdi cho'ng emas. Bu odam Prabrar degan shu Buxoroniki bir kichik bir yesida shu vaqtda ham urush qatnashgan turklar bilan bo'lgan urushlarda shu chigirda muhofizachi bo'lib turgan bu odam. Balkim shu vaqtda Qorxoniylar bilan bo'lgan urush bo'lishi mumkin. Chunki shu Qorxoniylarning buddist vaqtlari bu. İmam Buxoriyniki zamonlari. İmam Buxoriyning shu paytda bu odam 248-yil bir qitim, 252-yili bir qitim anılgan. Şu vaqt yeşe dastlab anılgan vaqtda 16 yosh, 17 yosh, ikkinchi qatim anılgan vaqtda 20 yosh, 21 yosh atrofida. Yani demek o'zining nihoyatda ilmga bo'lgan erishman vaqti, o'zi kichik yosh vaqtida bu odam ish qitim anılgan. Sahih Buxoriyning ko'p tarqalishida mush Prabriyninki roli nihoyatda zo'r deyishki bo'ldi. Endi bu odam ustozi orqali masalan bir qatim anglab bo'lganligini bayon qilib bo'lib, ustozining keyin yana bir kishilardan anlaganligini ta'kidlab bu hadisning xilolam mashhur hadis ekanligini bu yerda bildirib qo'ymoqchi. Bu hadis hatto shu 9 ravi tarafdan rivoyat qilingan ko'pincha. Bular shu Sahih Buxoriyda hozir necha keladi bu hadis. Bu 9 raviniki hammasi Hisham ibn Urvadan bayon qilgan. Hisham ibn Urvadan. Bu hadisdan nurg'un o'rgangan darslarimiz bor. Ba'zi vaqtlarda masalan davrlarda mujtahidlardan quruq qoladigan ulamolardan butunlay quruq qoladigan paytlarmi, bosqichlik davrlarmi bo'ladi degan bo'ladi bu hadisning o'zidan. Ba'zi vaqtlarda. Yani birisi Peygamberimiz nadan odamlarni o'ziga rahbar qilishdan qattiq ogohlanganlik kelib chiqyotdi. Yani başka ilmni muhofazat qilish, ilmni saqlab qilish, shu millatniki boyligini saqlab qilish uchun ilmga bo'lgan hirsmanlikni oshirishning muhimligini deyilyotdi. Yana bir nuqtada elib o'tgan vaqtida fatvo berish masalasi islom dinida eng muhim bir maqom, bir o'rin ekanligi bilinib turyotdi. Chunki bu xalqni ozdiradigan, o'zini ozdiradigan, hatto xalqning butun fikri, ideyasini qalaymiqon qiladigan muhim bir halqa. Shunga bu halqaga esilgan odam o'zini bir chog'lab tutish kerak. Chunki ilmsiz holatda fatvo berish, xalqning diniy masalasi o'rlashivlash bu nuqson, shu kishiga ayb bir avval. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhine Sahih Buxari namlı kitabındaki dersimizde bugün ilim hakkındaki kitabının tüvendeki babını okuyacağız. Bu babda İmam Buxari rahmetullahi aleyh şunaq deydi. Ay Allah'a Allah'ı bir günni ta'lim terbiye için ilim yüktüş için bekitip bəs qandaq buludu deydi. Bu birinci numaralı bu hadiste bizge Adem hadis sözlep bergen idi deydi İmam Buxari rahmetullahi aleyh. Undaq da Adem kim o degende bu kişi İmam Buxari'nin ustazlarından özü Merve'de yani hazır Türkmenistan'da yaşayan ismi Adem ibn Ebi İyas deyimiz. Bu dadısının künyası. Adem ibn Abdurrahman el-Mervezi namülen. Hem Esqalani mi deyimiz, Khurasani mi deyimiz. Bu şu özünki Khurasan Esqalallah özün düşken cayemde. Khurasan Eslijuti, Esqalan hazır İsrailiye'de, Filistin'de. Özü hem de Khurasan'da tuğulup, keyinki mezgillerde şu bütün İslam dünyasındaki payitahtlarını mesela Şam, Hicaz, Besra, Kufa, Katarlık yerlerde yürüp, ilim ügünüp, hadis ügünüp, ahire Esqalan'da hazır İsrailiye'de şu hadi joylashib 220-yili taxminan şu hadi o'lib ketgan. Demak, bu odam shu Ar-Rashdniki davrlarda, Aminning, Ma'munning davrlarida bolalarniki, mush davrda yashagan muhaddisda. Bu odamniki o'zidan qisiq bir avval yuz bergan hayotida. Bular shu masalan Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi degan fitnalarda nurg'un ulamolar shu vaqtida azob chidamay, zulm chidamay bular maxluq deb solgan. Hatto shu vaqtida İmam Leys'niki bir katibi vakında. Çoğunlukla İmam Leys degan bir katib ulamo Misrniki. Abdullah ibn Salih deydigan bu adamniki bir şagirdi, katibi vakında yazgıçısı hem de. Bu adam başka bir adamdan Ebu Bekr el-A'yan deydigan bir adamdan
Şu Adem'ge bir salam yollasan, Adem Esqalani'ye bir salam yollasan deb. Şu Adem Esqalani'ninki qishiqi kepti. Kelib Abdullah ibn Salih sizlarga salam yollaydi desa, ammo mening uning salamim yo'q. Uning mening salamimni yetkizma debdi bu odam. Şuna bu salamni yetkizguncha hayron qilib, nima ish bunday deylar desa, bu Qur'onni maxluq deb emasmi debdi. Degandikan bu xabarni ilib kelgan odam va u ashta majbur deb qolgan deb o'zlarini bayon qilib, pushaymon nadomatlarini bayon qilib, kim bu so'zdan qoyitdi deganki, undaqda uning salomimni yo'llag'in, men salom deyman unga debdi. Shuning bilan bu kishi Abu Bakr al-Ayun degan odam. Adem Esqalaniga debdi-da, men bir Bag'dodga bormoqchi, Bag'dodga bir gaplar bormi, bir toplaqlar bormi desa, undaq sen Bag'dodga biraz borsan Ahmad ibn Hanbalga salomimni yetkizgin deb bo'lib, uningga bundaq degan, ey kishi zot dedi Imom Ahmad, Allohdan qo'rqing. Siz e'tiqod qilgan e'tiqodingiz bilan, ya'ni Qur'on maxluq emas degan e'tiqodingiz bilan Allohga yaqinlashing. Sizni hech qanday bir kishi aldab ketmasin. Allah xolisa siz jannatga tamshilib turayotgan bir odam deb shunday deb nasihat qildi-da. Shuning bilan bu elchi hamda Adem al-Asqalonininki bu so'zni nasihatni Ahmad ibn Hanbal turmidagi vaqtida yetkizgan vaqtida Adem deydigan bir olimimiz var Asqalonda. Sizga mushtaq gaplarni qildi. Degandan Imom Ahmad uzun turib ketib, beshini ko'tarib, o adam meyli hayat olsun, meyli ölüp ketken olsun, Allah rahmet kılsın. Hakikaten samimi, halis nasihat qilibdi deb shunday degan. Demak bu o'lima Asqalonda, hozirgi Isroiliyada qabrisi bor. Bu zot deydi hamda bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba Hajjaj shu. Bu kishi deydi, menga Ibnul Asbahani hadis so'zlab bergan edi dedi. Ibnul Asbahanining ismi Abdurrahman ibn Abdullah al-Asbahani, o'zi Kufada yashagan burun o'tgan mashhur muhaddislardan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida kerak yo'q odam deb hadisni ham qabul qilish jihatda bo'ladi deb qaragan. O'zi Asbahandan ayni vaqtda. Bu odam deydi, hamda men Abu Salih Zakvandan anglagan edim deb shunday deydi. Bu kishiniki tarjimalimi boshda o'tib bo'ldi. Bu odam deydi hamda bu odam Abu Sa'id al-Khudri'dan hadis so'zlab turyapti. Ebu Sa'id al-Khudri'nin asli ismi Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Ansarilarniki Bani Khudra cemaatidan bo'ladi. O'zi Hijriya 74-yilda o'lib ketgan. O'zi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lib ketgan vaqtida hech kichik sahobalardi. Lekin sahobalarning ichida eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalar qatoridagi buyuklardan. Bu kishi dadasi Uhud g'azotida o'lib ketgan, shahid bo'lib ketgan. Keyin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu bolani yo'qlab kelgan kichik vaqtida hamda. Bu balniki uysi aldırıkmış o haremnin oldidagi bir elbek va bino va shuni oldidagi uy o'sholniki uy bo'ladi. Payg'ambarimiz shu yerga yo'qlab kelib, suyini ichib, boshlarini yuvib qo'ygan bularning oilasida. Hozircha bularning uysi saqlanmoqda Madinada. Endi bu zot boshqalar deb turadi-da, masalan Zakvan Abu Salihlarga. Ayollar Payg'ambar alayhisolatu vasallamga bundoq debdi. Bu ayollar albatta ansarlarniki ayollari. Bu Payg'ambarimizga gap qilib, ya Resulallah, bu erler bizden işip gidiyordu. Yani sizler bilan bo'ldigan ularning vaqtini ayt ko'p, biz sizning qaşlarga jiq berib bo'lmaymiz. Erler davomliq yollarda jiq ishlardi, bular ishib ketdi, uygun ishda, ta'lim tarbiyada deb bo'lgan degan ekan. Deb bo'lib, bizga mi o'zlari bir vaqt bekitib bersalardi, o'zlari deydi. Yani bular payg'ambarimizga hurmat qilib, biz falan kun bo'lsin deb Rasulullohning oldida menda gadankeşlik ketavallik qilmay, bizga o'zlari bir kunni bekitib bersalar dedi. Yani o'zlarining sharoitiga qarab demoqchi-da. Shuning bilan Payg'ambar alayhisolatu vasallam ularga ma'lum bir kunni bekitib berdi. Ayollar bilan shu kunda uchrashib, ularga nasihat qilib, ularni buyuradigan ishlarga buyurib, degandek turli ahvollar bo'ldi-da. Shuning ichida ham ayollarga degan ma'lum bir gap bor. U bo'lsa-mu Payg'ambarimizning so'zi ham va sizlarning ichinglardan dedi ayollarga. Şu ayollardan 3 balası ölüp ketken, özün burun o dünyaya ketken bir musibet uçurgan ayollar bolsa, bu ölüp ketken balaları bu ayolga devzaktan hicab perde buludu dedi Peygamberimiz.
Şuna bir ayol dedi ki ya Resulallah ikkisi dedi. Eğer iki balı söylep ketken bolsa depti. Peygamberimiz ikkisi mo yana dedi. Yani ikkisi mo hicap boludu, perde oludu dep zatın kutuldura alaydı, şefaat kıla alaydı demekçi. Undaqda bu hadisinki ufkumida musulmonlarniki kichik o'lib ketgan, balog'atga yetmay o'lib ketgan farzandlari jannatda ekanligi ko'rinib turibdi bu. Hamda Alloh subhanahu va taolo shu kichik bolalarga bo'lgan marhamat yuzidan shularning ota-onasini jannatga kirsa, albatta bular bu kichik farzandlarni Alloh taolo rahim shafqat qilishga texmi bekrak bu a'laroq bo'lardi. Çünkü bulanın fezileti bilen ota-onasına kirgen yerde bular tıkı rahmetli bekarak yani yakın demekçi ballarını. Hem de bu yerdeki bu hadiski özüdün burun 3 balası ölüp ketken bolsa degen hadiski kartta Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh naati bir xil mezmunluk, yıkımlık bir ifadeni bildirgen. Bu adamda ölüp ketken bolsa degen bazı rivayetlerde mesela balagat ketmeyen degen mezmunlar mı? Bak, kayıt bak bazı hadislerde. Ama bir kısım hadislerde bu balagat yetken diye mezmundaki kayıt yok. Lekin Enver Şah Keşmiri bunu ayırıp nayet yaxşı düşündürüp eğer küçük balalar balagat yetmegen mesela böbek balalı deymiz, küçük yaşlık balalar deymiz. Bular ölüp ketken bolsa ular masum, günahdan xali, pak, ak farzandlar bo'lg'achqa ular ota-onasiga shafaat qilish orqali bular ota-onasi jannatga kiralaydi deb küçük bolalarga nisbatan bu qarashni ifodalagan. Ammo ota-onasi hayot, o'zining cho'ng bolalari var mesela 30-40 kirib ketgan, yo'g'on balog'atga ketgan, yosh ketgan, bundaq bir bolalari bor. Bunda ota-onalarmi yana bu jannatga kirishga bular yana haqliq deydi. Bular tupayli. Sebab ota-ona bundaq bolalarga bo'lgan ularning azobi, nadomati, sabri, ularning vafotidan kelgan qalbidagi azobning tupaylidan bularmi yana jannatga kirishga haqliq deb qaragan. İnşallah Allah subhanahu va taolo shu bolalar kichik o'lib ketgan yoki o'zidan burun bolalar ketgan, dunyoga safar qilib ketgan ota-onlarimizniki hammasiga Alloh taolo shafaat nisb eylesin. Bo'libmi bugünkidek nurg'un yoshlarimiz o'lib ketgan, yo'qolib ketgan, mushta avvalosida şu dərtlərini tatıyatqan ata-onamızın hammasini Alloh subhanahu va taolo gunohlarini mag'firat qilsin, ularga rahim qilsin. Bu dunyoda tatıyatqan mush azoblarini bolalarning firaqida yashayotgan shu bechora ota-onalarimizni Alloh subhanahu va taolo o'z marhamatiga olsin. Endi bu 102 numurliq bu hadismi yuqorqi hadis bilan bir-biriga bog'lanishchanligi bor. Bu hadiste bizge Muhammed ibn Beşar hadis sözlep bergen idi deydi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu kişi ustaz oldu, tercümalı öttü. Bu kişi deydi bizge Gundar hadis sözlep bergen deydi. Bu kişi deydi bizge Şuabe hadis sözlep bergen deydi. Bunların tercümalı ötken. Bu kişi Abdurrahman ibn Esbahani bayatın qadim şu. Zekvan'dın. Ebu Said el-Hudri'din rivayet kılıp. Bu kişi peygamberimizden bayan kılıvatı da müşnün özünü. Yani Abdurrahman ibn Esbahani'din. Abdurrahman el-Esbahani'din. Bu kişi deydi men Aba Hazim'nin Ebu Hureyre'den mundaq deganligini anlagan edin beyda. Birinci baştaki hadiste bulmagan bir qayt hadiste bor. Bu yerda qaytlik qilganda, ya'ni 3 balini o'zidan burun yo'lga solgan bo'lsa dedi. Balog'at yetmagan 3 balini deb oxirida qaytni qilib qo'ygan. Bu hadisniki yana bir shaklamda. Endi Imom Ayni Badriddin Ayni Umdatul Qari nomli kitobida Buxoriyning sharhisida bu hadisga qarta o'zinki tushunchasini bayon qilib, hamda ota-onaniki qalbi kichik bolalarga nisbatan bakrak rahim dil keladi deydi. Ularga bir xil yurek og'riydigan, dardlik bo'ladigan avvallar bakrak g'olibroq, ko'proq uchraydigan. Ammo cho'ng bolalarga nisbatan sal tuvarak bo'lishi mumkin. Chunki cho'ng bolalar ota-onani qaqshib qo'yish, ba'zida gaydankashlik qilish, gapiga unamaslik, itoat qilmaslik tufaylidan kichik bolalarga nisbatan ularniki biroz rahim dilligi ota-onalarning ularga nisbatan sal ojizlagan kichik bolalarga nisbatan deb qaragan. Shu jihatdan balkim shu balog'atga yetmagan 3 bolani o'zidan burun u dunyoga safar qilgan bo'lsa,
jannatdan ularga hijab bo'ladi degan bo'lishi mumkin degan qaydni bas kerak. Badrdan ayni. Hamda ulamolar turli o'ziniki bayonlarda hamda kichik bolalar o'lib ketgan vaqtda rahim qilishga ularni aytdi. Xudoning rahmat va rahman sifatiga loyiq ravishda bu kichik bolalar ular ma'sum, gunohdan xoli, hayotida hech qanday bir gunoh o'tkazib boqmagan. Bunday ahvol ostida bular rahmat qilishga haqli ham loyiq deb qaragan. Chunki ulardan gunoh sodir bo'lib boqmagan deb. Hatta İmam Nesai rahmetullohi alayhiniki Sunanun Nesai nomli kitobida bayon qilingan vaqtida kichik bolalarni qiyomat kuni jannatga kiringlar deb ularga xitob qilingan vaqtda ular ota-onamiz kirsin, ular kirsin deb turib oladi deydi. Shuning bilan ularga sizlarmi ota-onanglarmi kiringlar deb xitob qilinganda, demak bular jannatga ota-onasi kirishdan burun kirmay turib oladigan gap. Ular o'zining talibi ijro qilingan qadar shu yerda turib oladigan gap. Demak, shu ularning qalbidagi rahimdilligi Xudoning rahimdilligini keltirib, ota-onasini yana birga jannatga so'rab ekirdi degan bo'ldi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizin devamında ilim hakkındaki kitaptaki tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh mundaq dedi. Bir adam ma'lum bir narsani anglab tushunamagan bo'lsa, uni bilib olish uchun qayta so'rash, qayta murojaat qilish haqida dedi. Undaqda bu babniki mazmunni hadisning o'zidan naq ko'rib chiqaylik. Endi bu 103 numaralı bu hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Said ibn Abi Maryam hadis so'zlab bergan edi dedi. Undaqda bu İmam Bukhari'ninki ustoz bo'ldi. Kunyasi Abu Muhammad, asli ismi Said ibn Hakim ibn Muhammad ibn Salim el-Jumhi yoki Jumahi nomi bilan mashhur. Lekin bu adam Said ibn Abi Maryam deb Hakim degan adam o'ziniki dadisi Abi Maryam nomi bilan mashhur bo'lg'achqa kunya bilan shuning uchun Said ibn Abi Maryam deb atalgan. Bu adam Hijriya 144-yil o'lib 224-yil o'lib ketgan. Misrdagi shu davrlarda Misr diyorining donliq muhaddislaridan hamda hadis rivoyat qilgan olimlardan bo'ladi. İmam Zahibi rahmetullahi alayh bu kishiga baho bergan vaqtida hadislarni aytib ko'p o'z ishonchli adam deb shunaq degan. Hatta İmam Ahmed ibn Hanbalmi boshqalar savol so'rab, men kimning hadisini yozsam bo'ladi Misrda desa, shu Said ibn Abi Maryamning hadisini yozgin deb shu tavsiyalarni qilgan. Bu kishiningki ustozlaridan masalan İmam Malik, İmam Lays ibn Sa'd qatorliqlar bu kishiningki ustozlari bo'ldi. Shogirdlardan İmam Bukhari masalan İshaq ibn Kavsay deymiz, bu donliq ulamolar shu davrdagi Abu Hatim Razi deymiz. Mushular bu kishiningki shogirdi bo'ladi. Hem ulamolar turli baholarni bergan, yuqorida deb o'tdik. Misrda bunday bir aqlli qadamni ko'rmadim degan ulamolar bo'lgan. Bu kishini umuman ulamolar o'z davridagi eng ishonchli ulamosi deb sifatlarni bergan. Undaqda hadis imomlaridan sanaladi, buyuklardan. Endi bu buyuk deydi bizga Nafi ibn Umar hadis so'zlab bergan edi deydi. Nafi ibn Umar bu kishining ustozi bo'ldi, Saidning ustozi bo'ldi. Nafi ibn Umar ibn Abdullah ibn Jamil Jumhi o'zi Makka deb atalgan, Makkada yashagan odam bo'lsa kerak. Bu odam Hijriya 169-yil o'lib ketgan o'z davridagi muhaddislardan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida eng mazmut odam, hadislar sahih mazmut odam, ishonchli odam degandek baholarni yog'dirib o'tgan. Bu odamniki ustozlaridan xili ko'p ustozlar bayon qilinibdi. Shogirdlardan masalan İmam Vaki, Yahya ibn Qattan, Abdullah ibn Mubarak qatorliq biz bir necha qatim zikr qilgan shu buyuklar bu kishiningki shogirdlar bo'ladi. Endi bu zot deydi, "Menga Ibn Abi Mulayka hadis so'zlab bergan edi" deydi. Bu kishiningki bir ustozi. İbn Abi Mulaykaninki asli ismi Abdullah ibn Ubaydullah ibn Abi Mulayka Taymi. Taymi deyishtilan bu odamniki Abu Bakr Siddiqninki jamoatidan ekanligi ko'rinib turibdi. Kunyasi Abu Bakr ekan bu kishiniki. Hijriya 117-yil o'lib ketgan o'z tabi'in, Toifninki qozisi Abdullah ibn Zubayrninki davrida, Abdullah ibn Zubayr 9 yil xalifa bo'ldi-ku davrda. Shu davrda Toifga bu kishini qozi qilib belgilangan ekan ayni vaqtida.
Qozi bo'lishdan burun bu odam muazzinlik qilib ketgan Taifda. Qaranglar, bizniki diyorlarimizda bizniki muazzinlarimiz ish yo'q, bekatalat, shu mahalning shu yurtning ichida eng ish yo'q odamlarni masalan, eng ojiz tipdagi odamlarni biz muazzin qilib qo'yamiz. Amaliyotda islom tarixida undaq emas. Bilimlik, bilim qurilmasi kuchli odamlarni, omonatdor bu shakldagi odamlarni muazzin qiladi tarixda. Bizniki ko'p holdagi muazzinlarimiz, mesela yezib qishloqlarda ko'proq uchraydi bunda avvallar. Ko'p holdagi muazzinlarimiz asosan kambag'al, turmush tuvan, ish yo'q, bekatalat odamlar muazzin bo'lgan. Bular shu yaqinqi davrdagi turli siyosatlar tufaylidan bu xiyonat yo'lini, xoinlik yo'lini tanlagan avvallar mavjud. Chunki bularniki iqtisodiy qurilmasi tuvan bo'lg'achqa, bularning kelib chiqishi avval tuvan bo'lg'achqa osonlam deboga berilib ketib, xiyonat yo'lini tanlab qolgan. Endi bu İbn Abi Mulaykiniki ustozlar yomon ko'p, sahobalar ko'pinchisi. Mesela Ayşe bint Ebu Bekir, Esma bint Ebu Bekir Siddiqning qizlari, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ömr ibn As, Abdullah ibn Ömr ibn Xattab, Abdullah ibn Zubayr, Uqbat ibn Haris, Misvarat ibn Mahrama, Ummu Salima, Abdullah ibn Ja'far qatorliq sanab bo'lmag'idek ko'p sahobalar bu kishiniki ustozlar bo'ldi. Bu kishining shogirdlari bir-biridan xil, hammasi tabi'illar bir-biridan. Endi ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida o'zi mufti, olim, hadis biladigan, puxta biladigan, hadislari ko'p, ishonchli odam edi degandek baholarni yog'dirgan. Endi bu zot dedi-da, endi boshqalar so'zlab beradi-ku nafiga. Haqiqatan Ayşe radhiyallohu anha Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ayoli deydi. O'z bilmaydigan narsalarni, anlab bakmagan narsalarni uchratgan vaqtida masalan, bilmagan narsalar bo'lsa, Rasulullahning qishig'i berib, Rasulullahdan murojaat qilib Rasulullohga shuni bilib olishga tirishadi, bilib oladi dedi bu odam. Bu kishi ham Ayşe radhiyallohu anhaning bu ilmga bo'lgan hirsmanligini ifodalab beryapti demdi. Haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vasallam bundoq degan ekan, kim hisob qilinsa qiyomatda, mahshargohda qiyomat kuni bir inson hisobot qilinsa, nomi amali daftari ochilsa, dunyoda qilgan ishlari, bu odam azoblanadi degan ekan Payg'ambarimiz bir qatim. Shunda degan ekan Ayşe radhiyallohu anha debdi-da, dedim men dedi Ayşe dedi. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Sura İnşiqaqning 8-oyati. Endi nomi amali o'ng tarafdan berilgan kishilar, ular oddiygina yeniklam hisob kitob qilindi demidimi? Nima undaqda bu hisob qilinsa azoblandi degan hadislar bu oyat ikkisi bir-biriga zidqo demakchi Ayşe. Payg'ambarimizga murojaat qilib so'rayotdi-da. Ayşe yana shundaq dedi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq deb javob berdi dedi. Innama zalikal arz. Haqiqatan u yadik oyatdagi oddiy hisob degan gap o bir arzdir dedi. Arzgan hisob nimada? Ko'zdan ko'chirishdir. Lekin hisob kitobni haqiqiy tahqiqlab, bir inchiklab qolsa, inson helak bo'lib ketadi dedi. Endi bu hadisni boshqa bir hadislarda texim inoat yorqin holatda tushundirganda, u bo'lsa masalan mu'min odamniki oddiygina hisob qilindi, hisob kitob qilindi. Bunaqa demakchi o'g'ini masalan uniki o'tmishlari, kechmishlari Alloh subhanahu va taolo uning gunohlarini insonning oldidan o'tkazganda maxfi holat o'tkazib, nomi-amalni o'ttirib qo'yib, falan kuni piston vaqt qilgan gunohingni bilamsa, falan oyda piston kuni qilgan gunohingni bilamsa, falan vaqtda kechida yoki kunduzda qilgan gunohingni bilamsa deb insonning oldidan o'tkazganda arz degan shu. Shunda o'tkazib, inson buningda mu'min odam, buni hech qaysi inkor qilolmaydi deydi. Shu vaqtida Alloh subhanahu va taolo oxirida bu ketmishlarni bir oldidan o'tkazib bo'lib, men dunyoda u gunohingni sendan yo'shirib, seni rasvo qilmagan ekanman, bugun cho'qim men mag'firat qilaman deb shundaq deydi. Mush oyatdagi hisobun yasir, oddiy yeniklan bir hisob degan gap mush avval shu deb shundaq degan. Amaliyotda inson tahqiq qilinib qolsa, hisobotni bir inchiklab chirib qolsa,
cho'qim bu yilab ko'p ketadi degan. Alloh subhanahu va taolo bizni hisobsiz, azobsiz jannatga kiradiganlardan qilsin. Hisob ilinib qolsa, hisoblarimiz nihoyatda mush oyatdagidek o'ng'ay, oddiy qilsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıdaki dersimizin devamında bugün ilim hakkındaki kitabının tövendeki babını okumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh muşu sorun katlaşkanla sorun katlaşmagan kişilerge bildirip koysun, yetkizip koysun diyen bab hakkında. Şimdi bu babның özü bir hadis. Bu hadise İbn Abbas rahmetullahi aleyh raziyallahu anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılgan. Ondaqda bu babdaki kullangan kelime Peygamberimizdeki söz emniyette. Ondaqda bu babda nim demekçi buniki iniq mezmununu hadis arqılıq bilimiz. 104 numaralı bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Abdullah ibn Yusuf hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişinin ismi Abdullah ibn Yusuf Tennisi baş tercümalı ötdi. Bu kişi dedi bana Leys hadis sözlep bergen idi dedi. Leys ibn Sa'd Mısırlık ulema aynı vaxtdaki. Leys dedi bana Said hadis sözlep bergen idi dedi. Said bolsa Said ibn Abi Said el-Maqburi. Buların tercümalının hemmisi ötep boğan başta. Şimdi Said Abi Şureh degan kişinin hadis rivayet kılıyordu. Bundaqda Abi Şureh kim o? Ebu Şureyh'ninki asli ismi Huwaylid. Yani Huwaylid diye ismi bekrek meşhurrak. Özü Huzay kabilesinden. Huzay kabilesi şu Mekke'ye yakın yerde yaşaydıgan, azıqı mesela Ömür Mescidi diye bir mescid vardı. Şu mescidinki yan taraflarda yaşaydıgan kabile bulup Kureyşlerden yakın ötken, bazı uruşta ötken degandek bular Kureyşlerden bo'lgan bularniki nurg'un jahiliyat vaqtida bazı mesela tinish holatda o'tgan, ko'p vaqtlarda urushlar o'tgan. Bularning hayoti nihoyatda zo'r. Hatto bir mezgil Xuzo qabilasi Ka'bani egallab olgan. Hatto Qurayshlarni haydab chiqargan avvaldan bo'lgan tarixda. Ya'ni mushu Xuzo qabilasiniki Ka'b jamoatidan bo'lgan bu kishi. Undaqda bu kishi sahoba. Bu zot Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makka fathini qo'lga olishdan burun, ya'ni Makkani qo'lga olishdan burun musulmon bo'lgan. Makka fathi qilingan kun nurg'un sahobalarni urushga Peygamberimiz teklif kılgan şu urushda Xuzo qabilasiniki bir kichik bir atratning bir oymoqning bayrog'ini bu urushda mush odam ko'tarib chigan Makkaga. Bu odamniki ham siyosiy jihatlik tuhfasi yuqoridagi, ammo ilmiy jihatli tuhfasi nima deganda bu odam 20 hadis rivoyat qilgan Peygamberimizdan. Bu odamning nomidan Peygamber sollallohu alayhi vasallamning 20 dona hadisi ummatga miros bo'lib qoldirilgan. Bu zat hem de Umayyalarninki sultanlık xilafet devrinde Hicri 68. yılı Medine Munevver'de alemden ötken. Bu zat depti hem de bu sahabe Ömer ibn Sa'id'ke depti de. Ömer ibn Sa'id Mekke'ye qo'shin evatgan vaqtlar. Ömer ibn Sa'id aynı vaqtida şu Yazid ibn Muaviyaninki devrida Mekke'ninki valisi bo'lgan. Keyingi mezgillarda Abdülmelik ibn Marwan bilan Abdülmelik ibn Marwan'dan keyin xaliflik nomzodi tushgan vali ahdi bo'lgan. Ammo hamda Marwan Abdülmelikning dadasi o'ziki o'g'illarga bayatni elib Abdülmelik, uning keyin Abdülazizlarga Ömer ibn Saidni vali ahdlikdan elib tashlab o'tgan. Keyin Abdülmelik xalif bo'lgandan Marwandan keyin buni chaqirib ekilib, aldab ekilib, gullab Hijriyaniki 70-yili o'ltirib o'tgan. Endi şu Medine'den Mekke'ye evatayotgan qo'shin şu Yazidninki davridagi qo'shinlar. Çünkü Abdullah ibn Zubayr Mekke'ni egallab olgan, o'zi xalifa e'lon qilgan, Yazidga bayat qilib unmagan. Bu mezgilda hamda şu Abdullah ibn Zubayrni itoatga akilish uchun qo'shin evatayotgan qo'shinda mush mezgillarda. Shuningdek hamda Abu Shurayh bu amirga debdi, Medina amiri va valisi shu vaqtida. Amir menga bir ruxsat qilsangiz Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekke fethisinin etsi sözlegen bir sözünü men sizlarga sözlep birey. Resulullah'ın bu sözünü iki kulkan bilen anlagan ben, jürken bilen saklagan ben, sözlegen vaxtıda iş güzen bilen kögen ben. Peygamberimiz Allah'a hamd sana etip bulup mundaq degen idi. Hakikaten Mekke'ni Allah subhanahu ve taala haram kıldı. Onu kişiler haram kılmadı.
Allah ve ahiret günüge işengen her kandak Müslümanın üyede kan töküşü halal emez. Mekke'nin daraxtlarini yuluş, kesiş halal emez. Eğer bir adam Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın şu yerda urush qilganligidan dalil ispat ko'rsatsa o'ziga ruxsat talab qilsa dedi. O odamga deb qo'yinglar. Alloh taolo payg'ambarga ruxsat qildi, sizlarga ruxsat qilmadi. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethi günü Allah Teala ma'lum vaqtni shu kunda Resulullah'ın Mekke'ni fethi qilish uchun urush qilishga ruxsat qilgan. Resulullah'dan burun ve keyin hech bir odamga xos shaklda buni halal qilgan emas. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yana gapni. Manga shu kunduzning ma'lum vaqtida kunduzi manga shu yerda urush qilish manga ruxsat berildi. Xudo tarafidan berildi. Andin dedi. Resulullah'ın urush tutgandan keyin Mekke fethi tutgandan keyin. O Mekke'nin haramlığı xuddi tünügün haram kılınğanga o'xshash bugün yanıla haram dedi. Peygamberimiz Mekke fethisi qilib aytib davatgan gap Mekke'de xutbada. Yani o'xshash, yani burunqi o'xshash yani haram bu urush qilish haram, qon to'kish haram demoqchi. Bu sorunga qatnashganlar yo'qlarga yetkizib qo'ysin degan Peygamberimizning tuvanlik so'zini Abu Shurayh Amir ibn Saidga deb beryapti. Shuning bilan Abu Shurayhga mundaq bir savol tashlandida. Endi Abu Shurayhga Amir ibn Said debdi vali emdi. Abu Shurayh men sendan bekrak bilma. Bu Mekke asi gunohkorni patomaydi, uning panolik bermaydi. Odam o'ltirib qochib ketgan qonxo'rga panolik bermaydi. O'g'irlik qilib qochib ketgan o'g'riga panolik bermaydi. Deb bu vali bu sahabiga bu hadisga bo'lgan o'zining tushunchisini deb beryapti-da. Hamda boshqa rivoyatlarda deyilishicha Abu Shurayh debdikan valiga: "Sen u yerda yo'q amir. Men u o'rinda bor. Men sana naq payg'ambarimiz yetkizib qo'ysin dedi. Men sana yetkizib qo'ydim. Sen yo'q yerda men bordim" deb bu so'zga raddiya bergan deyildi. Chunki sahabalarmı, başkalarmı Abdullah ibn Zübeyir'nin xilafetke bulardan hakikaten haqlı ekanligini hammalar biladi. Çünkü bular bazı tabi'in, bazı tabi tabi'in. Abdullah ibn Zübeyir bir sahabe. Peygamberimizin bir cemaati onun üstüge. Resulullah'ınki maqtishiga erishgan, adolatiga erishgan bir sahabe. Ama Ömer ibn Said bo'lsa degan vaqtida bu odamning ulamolar ko'pinchisi buni fosiq deb qaragan. Bular muşta hadisler orqali o'ziga yo'l izlayotdi. Bu yo'lni etish uchun Abu Shurayh shuncha kuchgan bo'lsa-mu, afsus Abdullah ibn Zubayr yanla qatl qilingan. Hatto Abdullah ibn Zubayr o'ldirilgan vaqtida Abdulmalik ibn Marvonniki qo'shin tarafidan Hajjaj navbatgan qo'mda. Abdullah ibn Zubayrni o'ldirish bilan birga uni o'lgani dog'i esib, bundan boshqa İsmail aleyhissalatu vesselam devirde kurbanlık kılınan koçkanınki müngüzü isağlık geldik Kabe'ye. Bu Kabe'ye mençene katip küydürüp başlayıp etkende. Şu vaxt Kabe'nin bir kısmı kuygan, buzulgan. Şu vaxt şu koçkanınki müngüzümü yoqab ketken. Hem de bu 105. numurluq bu hadisdimi? Hem de şu sorun qatnaşqanlar yo'qlarga kemi kilenmegenlerge yetkizib qo'ysin degan mazmun aks etgan. Yuqoridagi hadislar ikkisidagi alaqadar mazmun faqat balaning yo'qlarga yetkizib qo'yish haqidagi mazmun xotirlangan. Endi 105. bu numurli hadisda bizga Abdullah ibn Abdul Vahhab hadis so'zlab bergan edi deydi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Endi Abdullah ibn Abdul Vahhab Abu Muhammad nomi bilan mashhur. Bu Imom Buxoriy rahmatullohi alayhniki ustozlaridan bo'ladi. O'zi ishonchlik, mazmut odam deb sifatlangan. Hatta Yahya ibn Ma'in va ulardan boshqa nurg'un hadis olimlari bu odamni ishonchlik degan. Ba'zilar masalan rostchil ishonchlik degandek iboralarni qo'shib qo'ygan. Bu odam 228-yili o'lib ketganligi tarixda xotirlangan. Bu odam deydi bizga Hammad hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Undaqda bu Hammad kim bo'lsak, Hammad ibn Zayd al-Basri. Bu boshda o'tib bo'ldi bu odamniki tarjimali. Bunu ta'kidlash uchun hojat yo'q. Bu odam Ayyub as-Sakhtiyani. Bu kishining tarjimalim o'tdi. Ayyub as-Sakhtiyani bo'lsa Muhammaddan hadis so'zlayotdi. Undaqda bu Muhammad kim o?
Muhammed ibn Sirin meşhur çüş tabiri namlı kitabı bilen meşhur. Bu kişinin tercüme alım ötken. Bu kişi İbn Abi Bekr'den Muhammed İbn Abi Bekr'den Abi Bekr'den rivayet kılgan depti. Aslida hadisde rivayet kılgan rivayet İbn Abi Bekr kelimesi yok. Muhammed Abi Bekr'den rivayet kılgan deyilgen. Ma İbn Abi Bekr bir yerde ketilip kalgan depti. Umdatul Qari'ninki muallif avtori. Ondaqda Abi Bekr'nin ismi Nufey. Bu kişininki tercüme alı başta bir nesqatim ötdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ninki zikri boldu da, gap sözdür bolup. Şu yerda şundaq dedi. Sizlarning qonlaringlar, mollaringlar dedi. Peygamberimizning sözü. Muhammed dedi deb o'ylayman. Hamda Muhammed degani shu Muhammed ibn Sirin hamda. Sizlarning hatta o'z obro'yinglar sizlarga haram dedi Peygamberimiz. Xuddi mush kuninglarga o'xshash, mush eyinglarga o'xshash. Yani bu şu Erpat'ta deyilayotgan gaplar, Erpat hac vaqtlarida. Şu Erpat mezgili hac vaqti qandaq ulug' bo'lgan bo'lsa, shu kuni hurmatlash qandaq ulug' bo'lgan bo'lsa, sizlarning o'z obro'yinglar, qonlaringlar, mollaringlar, ya'ni shularni ilib o'z obro'yinglarga tajovuz qilish, bularning hammasi sizlar o'zaro sizlarning oranglarda haram. Mush kunning haromligiga o'xshash yoki mush kunning hurmatiga o'xshash, mush oyning hurmatiga o'xshash deydi. Chunki arablar bak qadimdan tortib bak hurmatlaydigan oylar haj oylari. Peygamberimiz yana shunday deb ta'kidlabdi. Bu hadis xili uzun hadis, lekin bu yerda qisqartib bilan rivoyat qilinibdi. Eğer mush so'rin qatnashgan hozirlar yo'qlarga yetkazib qo'ysin dedi. Muhammed deydigan edi dedi Muhammed ibn Sirin. Peygamberimiz haqiqatan rost aytgan. Ashda bo'ldi. Ashta bo'ldi. Ala hal ballagtu deb. Men yetkizdim deb ish qildim degan dedi. Demakchi bo'lgani Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam o'zining degan shu so'zni balaning yo'qlarga, kelganlarning kelanmaganlarga yetkizib qo'yishini Rasululloh topilgan tavsiya qilgan dedi. Undaqda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu mazmunni, bu hadisni keltirish orqali ilmni anglagan, bilgan kishilarniki qatnashanmagan ilm so'rovlariga kelmagan kishilarga yetkazib qo'ysa bo'ldiganligini, yo'lliq ekanligini tavsiya qilmoqchi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxoriy rahmetullahi aleyhi Sahih Buxoriy namlı kitabidagi ilm haqidagi babda bugun mundaq deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselamga yolg'on aytgan odamning gunohi haqida deydi. Undaqda bu yolg'onchilik degan nima degan bo'ldi desa, bu mayli qasddan bo'lsin, mayli sahvallik aloqasi bo'lsin, amaliyotga reallik uyg'un bo'lmagan ahvolni so'zlash, buni yolg'onchilik deb qaragan ulamolar. Ammo Mu'tazili firqasidagilar cho'qim shu qasddan bo'lgan ahvolni yolg'onchilik deb qaragan. Sahvallikdan, fuqishmaslikdan bo'lganda buni yolg'onchilik deyishga bo'lmaydi deb qaragan. Undaqda bu yerdagi muhim nuqta, yolg'onchilik amaliyotga, reallikka uyg'un bo'lmagan bir hodisni yolg'onchilik deb qaraymiz demoqchi ulamolar. Unda oldidagi bob bilan bu bobning qanday munosabati bor degan vaqtida ilmni yetkazish boshqalarga cho'qim bu bir majburiyat, mas'uliyat, bir vojib, bir avval. Ammo yetkazgandan keyin bundan to'g'ri yetkazish muhim. Amaliy deyilgan narsani, ishonchli narsalarni yetkazish bu bakmi muhim. Shuning uchun ilm yetkazuvchilar, ilmni taqat qiluvchilar, nashr qiluvchilar bu tarafga bakrak diqqat qilgan ahvol ostida shu so'zning rostmi, yolg'onmi bu tarafini ko'ngil bilish lozim deganni maqsad qilmoqchi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu 106 numurli hadis. Bu hadisda bizga Ali ibn Ja'd hadis so'zlab bergan edi dedi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu kishiningki tarjimoni boshda o'tdi, Al-Javhariy nomi bilan. Bu kishi dedi bizga Shu'ba xabar bergan dedi. Shu'baning ismi Shu'ba ibn Hajjaj. Bu kishining tarjimaligi boshda o'tib bo'ldi. Bu kishi dedi menga Mansur hadis so'zlab bergan edi dedi. Mansurning hayoti tanishdik. Bu odam dedi menga Rib ibn Harash hadis so'zlab bergan edi deb shunaq dedi. Rib ibn Harash o'zi arablarniki
Bani Abisi cemaatidan bo'ladi. Bu xil Abisi cemaati nəhayət məşhur qabila Arab yarım orada yaşayan. Bu kishi o'zi nəhayət ishonchlik tabiilardan. O'zining taqvoligi, obidligi bilan Kufada mashhur ayni vaqtida. Bu kishi Hajjajninki davrlarida yashagan. Hayotida qattiq yolg'on aytib boqmagan deb sifatlandi. Masalan, Hajjajga bu odamniki ikki o'g'li bor ekanda, Hajjajga qarshi chiqqan. Hajjaj bir zalim o'z davridagi. Bunun zulmini qabul qilmagan vijdonli, g'ururliq, izzatli odamlar har zaman mavjud. Endi bunun ikki o'g'lini Hajjaj topolmay, chunki Hajjaj ko'p odam o'ltirgan, tarixda 120 ming odam o'ltirgan deyiladi. Qarshi chiqqan odamning har qandigini o'ltirib chiqqan asosan. Bu o'g'ilni hech qanday qilib topolmagan ekan, Hajjajga boshqalar xabar berib, buning dadasi qat'iy hayotida yolg'on aytib boqmagan. Ay odam avatib dadasidan so'rasang, dadasi cho'qim deb berdi degan ekan. Ma'qulda buning odam avatgan ekan, degan uyda deb berdi ekan, uyda yoshirib qo'ygan ekanda shu vaqtida. Hajjajmi ta'sirlanib, sening bu sadoqatingga, rostchiligingga biz mush axloqingni deb biz afu qilaylik deb o'g'ilni tutmagan deydi. Bu zot o'zining taqvoliqidan hayotida buni qaqoqlab kulmagan deydi. Nemashqa deganda bir inson bizningki kelgusimiz ya davzaqmi ya jannatgami, biz nega mangdiganligimizni, oqibatimizning nega o'rinlashtirilganligini biz bilmaymiz deb o'lgandan keyin kulgan deydi. O'lgandan keyin kulgan deydi. Yana shu juyvatqichilik, shu dafna avvallarda kulib tabassum bilan yotganda o'lik oldi bu odamniki. Bu zot Umar ibn Abdulazizninki zamonida o'lib ketgan deyiladi. Yani undaqda shu 1-asrning oxirlari, 2-asrning 5 bo'ladi, o'zber mesela shu ahvolda. Bunga o'xshash masalan hayotida kulmagan zoitlar dunyoda nayt mashhur, nayt ko'p. Hatta Salahiddin Ayyubimi hayotida kulmagan, tabas qaqoqlab kulib boqmagan. Nemishqa degan vaqtida biz Baytul Maqdis ahli salibning qo'lida bo'lgankan bizning kulishimiz harom deb o'ylagan bu kishi. Yani bu yerda Rabi ibn Harrash degan bu kishi men Ali ibn Abu Talibning mundaq deganligini anglagan edim dedi. Ali ibn Abu Talib payg'ambarimizniki kuyovli, nevri enisi, eng burun musulmon bo'lgan kishilarniki biri. Endi kichik bolalarning ichida eng tunji musulmon bo'lgan deyiladi. Jannat bilan bishorat berilgan 4 xalifaninki biri, 6 nomzodning biri Umar ibn Xattobdan keyingi Ramazonning 19-kuni Hijriya 40-yili juma kuni kechda Abdurrahmon ibn Muljim degan Himyar qabilasidan bo'lgan bir xavorijninki qatl qilish orqali shahid qilingan. Payg'ambarimizniki nasabi faqat musha Ali ibn Abu Talib orqali qizi Fatima bilan ikkisiniki nikohlanish orqali taqalgan hozir qadar. Bu zot deydi-da Payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi. Menga yolg'on aytmanglar dedi. Menga yolg'on so'zlamanglar yoki mening nomimda yolg'on hadis taqatmanglar demoqchi. Kim menga yolg'on aytadigan u odam davzaq cho'qim kirsin. Yoki davzaq kirdi, davzaq kirsin deb payg'ambarimiz berdi buyruq shaklida da'vatida. Endi asosli ko'p sondagi ulamolar payg'ambar alayhisolatu vasallamga qasddan yolg'on aytish eng og'ir qabih gunohlardan deb qaragan. Ammo Imom Juvayni, Imom G'azaliyning ustozi agar buni qasddan buna yolg'on aytgan bo'lsa, buni kufr deb qaragan bu odam. Bu Imom G'azaliyning ustozi Imom Juvayniniki bu ko'z qarashini bir qism ulamolar qo'llagan. Qasddan yolg'on aytgan odamni cho'qim kofir deymiz deb. Ammo bir qism ulamolar yo'q, buni farqlantirish kerak. Bu payg'ambar alayhisolamning ziniga yolg'on aytish bilan payg'ambarimizning foydasiga yolg'on aytishni farqlantirish kerak. Ammo chunki hadisda kim manga dedi, ya'ni manga degan iborat, ya'ni ba'zida mening zinimga degan mazmunni ifodalab qoladi-da. Mushni asos qilib turib, hamda mush qarashni yoqlaganlarmi bor. Bu qarashni degichilarni ulamolar bu nadonlarcha qarash deb qaragan buni. Mayli payg'ambarimizning ziniga yolg'on aytgan bo'lsin, mayli foydasiga yolg'on aytgan bo'lsin, bu baribir yolg'onchilik. Qanday avvalda buni Rasulullohga yolg'onni durust deb qarashga bo'lmaydi deb mush yakunni ulamolar qarab chiqib, hatto Imom Ayni rahmatullohi alayh o'ydirma hadisnimi o'ydirmaligini bayon qilmasdan Rasulullohning nomidan unda hadisni to'qigan bo'lsa, mush hadis
hadisga ogohlantirgan qilmishqa mush odam tushib qoladi deb ogohlantirgan. Allah bizni saqlasin. Ama Peygamberimizin namida Resulullah'a yalgan etiş hakkında bu çeklim kelgan bu hadisni ulamalar hatta 50'den artıq ulamalar bayan qilgan. 50'den artıq. Undaqda bu hadis ilmidagi mutawatir hadis degan bo'ladi. Mutawatir hadis degan inkar qilınmaydigan bütün ümmet, bütün musulmon, bütün sahabalar hammasi yaxshi biladigan bir hadis degan bo'ladi bu. Endi Enver Shah Kashmiri rahmetullohi alayh bu hadislarga qarta o'zinki ko'z qarashini, tushunchisini deb kelib, shu ilmliklar orasida, shu muhaddislardek, undan keyin faqihlardek, undan keyin shu arab tilshunoslik bilan shug'ullangan kishilardek deydi. Mutqin, nihoyatda puxta odamlarni ko'rib boqmadim. Bular shu hadislarni naql qilgan vaqtida deydi. Asası bulmagan, yıldız bulmagan, təvəlik bulmagan hadislerini bular qattiq özün kitaplarına yazmaydı, qabul qılmaydı. Amma aqliyatçılar dedi. Aqliyatçılar. Hadisin məzmununu düşünməydi, hadisin nimlikini bilməydi, hadisin sənətini izlep baxmaydı. Xalqlar və falan hadisi desə onu qarğılayacaq, mavzu bolsunmu, oydurum bolsunmu ular qabul qılayverdi. Deb özünki düşüncesini bu vaxtda yekun bəgən. Demek bu adamınki sözden şunu düşünələyimiz ki, hadisni özümüzün aqlidan üstün qoymoqchilar haqiqiy hadisni tushunga olmaydi yoki hadisninki huzur lazzatini haqiqiy teta olmaydi. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh endi yuqorqi bobninki ostida yozilgan, ya'ni tuvandagi hadisni 107 nomerli hadisda bizga Abul Valid hadis so'zlab bergan edi deydi. Abul Validninki ismi Hisham ibn Abdul Malik Tayalisi al-Basri boshda o'tib bo'ldi. Bu odam deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan deydi. Shu'ba ibn Hajjaj shu. Shu'ba ibn Hajjaj hamda Jami' ibn Shaddad degan kishini hadis so'zlab bergan. Hamda Jami' ibn Shaddad al-Muharibi kunyasi Abu Suhra nomi bilan mashhur, o'zi Kufiyada yashagan. Hadisi ko'p emas, faqatlam 20 hadisi va bu odamniki rivoyat qilgan. Ve 118 yıl ölüp ketken bu adam. Yani bu adam Amir ibn Abdullah ibn Zübeyir'den hadis rivayet kılıyor. Amir ibn Abdullah ibn Zübeyir degan şu Peygamberimizdeki sahabesi boğan Abdullah ibn Zübeyir'deki oğlu Amir. Bu kişi bolsa tabiin sanası gerek ondaqda. 124 yıl ölüp ketkenlikka qayd qilinibdi. O'zini ishonchli fazil odamdi, obid odamdi deb sifatlangan. Dadıs'tan değil, Dadıs kim o? Dadıs Abdullah ibn Zübeyir elbette. Bu sahabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki ayali Ayşe'nin ailesi Esma bint Ebu Bekir Sıddık'ninki oğlu buludu. Tercümanı çıkarttım öttü. Hem de Abdullah ibn Zübeyir'den dedi. Dedim ben Zübeyir'e dedi. Zübeyir kim? Abdullah ibn Zübeyir'ninki dadısı buldu. Amir'nin çoğu dadısı ondaqda. Resulullah'ın bacısı buludu. Bu kişi Zübeyir ibn Avvam Ali ibn Abu Talib bilen boğan uğruşta Urushdan chekinib chiqayotganchilik bir Fars tarafidan, Hormuzan tarafidan o'ldirilgan. Hozirgi qabrisi Iroqda. Zubayriya degan bir shahar bor hozir Iroqda, Kufaga yaqinga. Shu shahar kichik bir qishloq hamda bu odamning nomi bilan atalgan. Qabrisi demak Iroqda. Zubayr ibn Avvam ham payg'ambarimiz bilan yana bir navra bo'ldi undaqda. Chunki onasi Safiya bint Abdulmuttalib payg'ambarimizniki hammasi undaqda. Bu ayol onasi mi musulmon bo'lgan, sahoba bo'lgan, 4-chi yoki 5-da musulmon bo'lishi. Zubayrning o'zi musulmon bo'lishi sahobalar ichida ya 5-chi ya 4-chi qatorda. Endi undaqda dastlab qatorda musulmon bo'lgan sahobalardir. Musulmon bo'lgan vaqtda 16 yosh. Payg'ambarimiz bilan hamma urushlarda bir qatnashgan. Siyosiy harakatlarning hammasi bor, jihodiy harakatlarning hammasi bor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den 38 tane hadis rivayet qilgan. Bu ilmiy jihatdagi bu odamniki qoldirib ketgan merosi buni da. O'zining hayotida 4 ayoli bo'lgan ekan. Oxirgi hayotida lekin ayoli Asmoniki xatni berib etgan. Bu Abdullah ibn Zubayrning sal g'urur kuchliroq. Shu jihatdan ozroq bir kelishamasliklar bo'lgan bu jihatda. Endi Abdullah ibn Zubayr bu dadisi Zubayr ibn Avvamga da'vat etdi bu yerda. Bu senin bir peygamberimizden bu falan ustane hadis rivayet kılgandak bir hadis rivayet kılganını bir anlap bakmadım. Bayrak qilib so'rabdi da. Çünkü sahabalarning için nəhayət köp hadis rivayet kılganlığı var mesela. Ebu Hureyre deymiz, Ebu Said al-Hudri deymiz, Abdullah ibn Ömer deymiz. Bu Abdullah ibn Zübeyir mi bu dadısının
Muşuladek bir hadis rivayet qilgan. Deganda sal bir xil o'ylagan bo'lsa kerak hamda. Shuning bilan Zubayr ibn Avvam debdi, "Men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hayotimda hech qanday ayrilib boqmadim" dedi. Ta Payg'ambarimiz payg'ambarlik kelgandan tortib Rasululloh vafot etib o'lib ketgan qadar Rasululloh bilan hamma urushlarda, hamma vaqtlarda, hamma paytlarda payg'ambarimizning huzurida, payg'ambarimizning yanida, safarda hamma yerda Rasulullohdan ayrilmagan. Lekin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki mundaq deganligini anglagan edim. Kim menga yolg'on aytsa dedi, bu odam jannatdagi o'rnini o'z tayyorlab qo'ysin degan dedi. Ba'zi rivoyatlarda kim qasddan yolg'on aytgan bo'lsa deb rivoyat keltirilgan. Shunga bu ikki rivoyatni birlashtirib ulamolar mayli qasddan yolg'on aytgan bo'lsin, mayli uqishmasdan yolg'on aytgan bo'lsin, bu umumiy ahvolni o'z ichiga oladi. Cho'qim buni bunda surishtirib baqish kerak, tahqiqlash kerak, aniqlash kerak deb qaragan ulamolarmi bo'lgan bu jihatda. Lekin shunaq bo'lishi qaramay, bütün ulamolarningki birdek ittifoqi bilan unutib qolgan odam yolg'on aytib qolgan bo'lsa, unutib qolib, bilmay unutib qolib, buningga gunoh yo'q bu jihatda. Lekin diqqat qilishga tegishli hamda bular majlis rivoyat qilgan vaqtida. Bu hadis bir necha hadis yana qolganini biz ertaki darsimizda to'liqlaydi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün Kitabul İlim'ninki tövenlik babıda yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'a yalgan aytgan kishininki gunohi haqida mundaq deydi. Bu 108 numaralı hadis bizga Abu Ma'mar hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi. Abu Ma'mar o'ziki ustoz bo'ldi, boshda o'tab bo'ldi, ismi Maq'adi yoki Munqari nomi bilan mashhur. Bu kishi dedi bizga Abdulvaris hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimalim o'tdi, Abdulvaris ibn Said ibn Tamimi nomi bilan. Undan boshqa bu odam deydi, masalan, bu kishi Abdul Aziz ibn Suhayb degan kishi. Hamda Abdul Aziz degan kishidan rivoyat qilinmoqda bu hadis hamda. Abdülaziz debdi Anas mundaq degan edi dedi. Anas kim o deganda Anas ibn Malik payg'ambarimizning sevimli sahobalaridan. Haqiqatan sizlarga mening ko'p hadis so'zlab berishdan cheklab qo'ydigan bir ish bor. Ma'lum bir ish bor. Shu ish meni cheklab qo'ydi. deb boshqalarning diqqatini chekyapti bu savol orqali. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan edi, kim men qasddan yolg'on aytsa, bu odam o'zining davzaxtiki o'rnini tayyorlab qo'ysin. deb shunaq degan. Mush hadis mening ko'p hadis so'zlashimni cheklab qo'ydi degan. Hamda nimishqa bunday bo'ldi degan vaqtida ko'pincha hamda ko'p so'ziga odamning xatolikqa duchor bo'lish ehtimoli nihoyat ko'p. So'ng so'zni nihoyat oz, nihoyat soz, temkinlik bilan o'ylanib qilgan yaxshi. Ulamolar shunday degan, so'zni ko'p qilgan odamning xatoligi ko'p bo'lar deb. Amaliyotda shu bilgan so'zni yaxshi bilsa, puxta biladigan vaqtida bilgancha, bilganga loyiq ko'p so'z demaydi. Bilgan ahvolasida. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi 109 numaralı hadisda mundaq deydi, bizga Makki ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi deb shunaqda. Bu kishining tarjimasi o'tdi, o'zi Afg'onistondagi Balaxlik odam ayni vaqtda İmam Buxoriyning ustozlaridan. Bu zot deydi, bizga Yazid ibn Abi Ubayd hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi 177 yoki 176-yillari o'lib ketganlari xotirlangan. Sahabalardan Salamat ibn Akva degan sahabiniki azadkirlardan bo'ladi. O'zi Bani Aslam jamoatidan. Bu kishi hamda Salamadan hadis rivoyat qilyapti. Salama hozir biz gapini chiqqan Salamat ibn Akva degan sahabi shu. Payg'ambarimizningki buyuk jangovar sahabalardan Rizvan bay'atiga qatnashgan. Shu kunsi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga 3 qatim bay'at bergan. Bay'atning 5'da, o'ttirda, oxirida. Bu nima degan vaqtda payg'ambarimizga bo'lgan bu odamniki muhabbati, ixlosi aks etgan bu orqali. Ilmiy jihat elbet qilgan vaqtda bu odam 77 dona hadis rivoyat qilgan. Bu kishi 74-yili 80 yoshda
Medine vafat bo'lgan. O'zi naytdi bek puxta, nayt mahir bir o'qiyotchi bo'ladi uning ustiga. Uning ustiga sahobalarning ichida bek nayt yugurish musobaqasida birinchi. Bu kishining oldiga kirilgan sahoba yo'q yugurishda. Hatto otning oldiga kirib ketalaydi. O'zi nayt yaxshi fazil sahobalardan. Bu kishiniki musulmon bo'lish asosida bir qiziqarli bir voqelik bayon qilingan. O'zi Madinalik emasda, Madinaning sirtida yashagan, ya'ni Bani Aslam jamoatidan qabilasidan bu odam. Bir qo'yoqatgan mezgillar bo'lsa kerak, bir bo'ra bir kiyikni olib qochibdi-da. Olib qochgandan keyin bu qo'g'lab berib, bu odam o'zi yugurishcha emasmi? Ay shu bo'rdan kiyikni qutqizib olibdi bu odam tatib. Qutqizib olgandan keyin bu bo'ri gap qilibdi-da hamda. Bu bir mo'jiza bo'lsa kerak hamda Alloh alam. Voy sana Alloh taolo menga bergan rizqni menda tatib olding-da. Bu yoki bu seniki men nima yeyolmasam, men o'zim o'ljag'an bir mol tursa, kiyik tursa deb shundoq degandan keyin o'zining do'stlariga "Voy Alloh, bu ajoyib ish ya, bu bo'rim gap qildikna" deb bayron qilib o'ziniki oyog'ini bosaman shu gapni qilgandan keyin bo'ri mundoq debdi. Buni da hayron qilib o'tamsan. Payg'ambarimiz xomliq malda sizlarni Allohga ibodat qilish chaqiryotdi, lekin sizlar butga ibodat qilishni tanlab oldinglar dedi. Madina shu vaqtida Arab yerim oldidagi xo'man ko'p chiqilgan arablarniki bir beg'i hisoblanadigan o'rinlarning biri. Shu gapni anglagandan keyin darhol Rasulullohning qishig'iga yetib berib, men musulmon bo'lgan edim deydi bu kishi. Endi bu hadis ham 3 raviylar rivoyat qilingan. Bu shu hadis ilmida hamda rivoyatlar ichidagi eng kuchli, eng nodir sanaladigan rivoyatlar sanaldi. Chunki biz boshda o'tdik, bir necha hadislar 5, 6, hatto 4 raviydan rivoyat qilingan. Ma hadis bo'lsa Peygamber Aleyhisselam bilan İmam Buxoriyniki orasida faqat 3 raviy bor. Birisi Makki ibn İbrahim, yani birisi Yazid ibn Abi Ubayd, yani birisi Salimat ibn Akwa. Bu nadir kam topilgan sanatlardan. Sahih Buxoriyni biz o'qiyotganimizda tunji qatim mush rivoyat uchirda, mush 3 sanatlik raviyning rivoyati tunji qatim uchirishi bu yerda. Birincisi mesela Mekke ibn İbrahim, bu kishi Abu Hanifning shogirdlaridan o'zi tabiin Enes ibn Malikni ko'rganlikka rivoyat qilingan bu odam to'g'riliq. Demak bu hadisda Salimat ibn Akva mundaq deydi, Payg'ambar Aleyhissalatu vesselam'ningki mundaq deganligini anglagan edim. Kim mening ustimga yak menga men demagan bir gapni deb mening ustimdan to'qiydi ekan, bu adam davzaxtdagi o'rnini tayyorlab qo'ysin. Ya'ni davzaxtdan o'ziga joy rastlasin dedi. Payg'ambarimiz bu yerda oda juda bo'layotdi yolg'onchilikdan. O'z nomida yolg'on so'zlagan odamga nisbatan. Nemish payg'ambarimiz bu jihatda bek bundaq bir kuchli puroq bilan gap bo'ldi deganda, bu Rasulullohning nomidan yolg'onni to'qish shariatga, islomga qilingan bir jasorat, jur'at bu. Bu qo'rqmaslik bu. Bu qo'rqmaslik, bu yerdagi jasorat, ayib, nuqson yoki bu kishining qalbidagi bir ig'ir kasal, bir marazlik bo'lg'achqa payg'ambarimiz bu yerda taxmin ta'kidlayotdi. 110 numaralı bu hadisimi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh yuqoridagi babga munosabatli bu hadisni aytibdi. Ya'ni payg'ambarimizga yolg'on aytishning gunohining ig'irligi haqida to'xtalgan bu hadisdimi? Bizga Musa hadis so'zlab bergan dedi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh. Musa kim o degan vaqtda Musa ibn Ismail Munqari bu odam boshda o'tib bo'ldi. Bu odam dedi bizga Abu Awana hadis so'zlab bergan dedi. Abu Awana Vazzah al-Yashkuri degan odam shu. Bu adam hem de Ebi Hüseyin'den. Ebi Hüseyin'ninki ismi İman ibn Asim, Kufilik adam. Öz tabi'in Abdullah ibn Abbas'ta okugan. Bu adam da hadisi anlagan. Mesela bu adamdaki şagirdler mesela Şubat ibn Haccac, Süfyan Sevri, Süfyan ibn Uyeyne qatarlıqlı şagirdi buldu. Nurgun keyinki raviler, muhaddisler bu kişininki şagirdleri sanıldı. Özüne ait şencelik, mezmut adam. Hadisini yaxshi biladigan, sunnatga amal qiladigan buyuklardan, Kufidagi mashhur hadisshunoslardan. Bu odamniki hamda 400
hadis rivoyat qilib qayd qilingan. Endi bu islomiyatning dastlabki bosqichlari buni ko'p hadis hisoblanadi shu vaqtga nisbatan. O'zi Osmonizmchi deydi. Ya'ni Osmon roziyallohu anhu tarafdori edi. Bu odam 128-yillari atrofida o'lib ketgan. Bu zaten Ebu Salih'ten hadis rivayet qilibdi. Ebu Salih'ning ismi Zakvan nomi bilan mashhur boshda o'tdi. Bu kishi Ebu Hurayra o'zining ustozi Ebu Hurayra roziyallohu anhudan bayon qilyapti. Ebu Hurayra payg'ambarimizning eng sevimli, eng ko'p hadis rivayet qilgan Alloh sahobalardan. Bu zat payg'ambar alayhisolatu vasallamdan hadis rivayet qilib, payg'ambarimiz shunday debdi: "Mening ismim bilan o'zingni atsanglar bo'ldi. Yoki ismimni qo'llanib ism qo'ysanglar bo'ladi. Muhammad, Ahmad, Mahmud degandek ismlarda. Bu payg'ambarimizning ismlaridir. Ammo mening kunyarimni ishlatmanglar" dedi. Kunyasi payg'ambarimizning Abul Qosim degan kelime Resulullahning kunyasi edi. Bu kunyarimni ishlatmanglar dedi. Endi qadimdan tortib, endi arablarniki odatida bir odamni hurmatlamoqchi bo'lsa yoki chaqirmoqchi bo'lsa, uni o'zining kunyasi bilan chaqirib, ismi bilan chaqirmaydi. Masalan, bolasining cho'ngi bo'lsa, ismi masalan Muhammad bo'lsa, bolasining cho'ngi Abu Muhammad. Masalan, Zaynab bo'lsa, Abu Zaynab. Bunday degan Muhammadning dadisi Zaynab, Zaynabning dadisi degan bo'ldi. Hozirga qadar bu odat arablarda saqlanib kelgan. Endi payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu hadisniki kelib chiqishining sababi bir odam payg'ambarimiz bir bosh o'rinda ya'ni bir odamni Abul Qosim deb chaqirdi-da, u kishiniki ismi Abul Qosim ekan shu vaqtida. Payg'ambarimizmi qarab qoldi yani. Men to'liq o'xshaydi deb qaragan bo'lsa kerak. Bu odam dediki, "Ya Rasululloh, men sizni maqsad qilmagandim. Falon odam" degandiki, payg'ambarimiz shu vaqtida bundaq kunyarimni ishlatmanglar dedi. Sebab bu yerda gangirash paydo bo'lib qolmasin degan maqsad qilgan bo'lsa kerak, vallohu alam. Shuning uchun bir qism ulamolar bu yerdagi mening kunyarimni ishlatmanglar, mening kunyarimni bilan to'limanglar degan so'z payg'ambarimizning zamonida shu davrda cheklangan. Payg'ambarimiz vafot bo'lgandan keyin buni ishlasa bo'ladi deb qaragan. Shuning uchun vatanda Abul Qosim ismi bilan nurg'un kishilarimiz bor. Masalan, dağlıqlarımızdan Davud Abul Qosim deymiz. Shunday ismlarda masalan. Yana birisi payg'ambarimiz kim meni tushida ko'rsa, bu odam meni haqiqatan ko'rgan bo'ldi. Chunki shayton mening surtimga kirolmaydi. Mening surtimda ko'rinmaydi boshqalarga degan payg'ambarimiz. Endi payg'ambarimizniki bu mu'minlarniki tushiga kirish ahvoli o'xshamaydi. Masalan, ba'zi payg'ambarimizning o'zi shakli tushib kirishi mumkin. Ba'zida payg'ambarimizniki xitob qilingan holatlar ko'rilishi mumkin. Rasulullohning surati ko'rinmay masalan-ku. Bu avvallar ko'pincha bo'lgan avvallar. Enver Shah Kashmiri rahmatullohi alayh bu payg'ambarimizni tushida ko'rgan ayni davrda bo'lgan voqealiklarni bayon qilib o'tib, Hindistondagi ayni vaqtdagi mashhur ulamo solihlarniki ma'lum voqealarni bayon qilibdi. Biz buni ko'pchilik tanishtirib o'taylik. Ayni vaqtida o'sha Hindistonda o'tgan donliq bir ulamo bor ekanda shu vaqtida. Bir odam bir tush ko'ribdi, tushida payg'ambarimizni ko'ribdi, lekin aroq ichgan degan bir xitob kelibdi-da tushida. Şu vaqtida Hanifilarning donliq ulamolari bor ekanda, Shayx Ali Muttaqi deymiz, Shayx Muhammad Tohir deymiz. Bu şu Mevlana Abdulhay deymiz. Bu şu davrdagi Hindistondagi eng buyuk ulamolar bo'ldi deb yerda. Shuning bilan bu olimlarning qishiga bu odamni kelib turib, "Men Rasulullohni tushimda ko'rdim, ammo lekin meni aroq ichdi" degandan ulamolarni tayyor qilib bu savolga qarta. Seni payg'ambarimiz aroq ichma degan bo'lishi mumkin, lekin shayton seni oxirida ozdirib, keyingi shu tushning oxirgi bosqichida masalan Rasulullohni ko'rib bo'lgandan keyin demakda. Shu oraliqda seni ozdirib, sening esingda qolib qolgani shu aroq ich degan kalima bo'lib qolishi mumkin deb shunaq debdi. Deb bo'lib, sen aroq ichgan odam kelsa, rasmiy yolg'onmi degandan keyin bu odam men aroq ichdim deb iqror qilgan debdi.
Endi bu ahvolni Anvar Shah Kashmiriy rahmatullohi alayh sifatlab kelib, bu yerda Rasulullohni ko'rib turib, Rasulullohning aroq ichgan xitobni qilishi balkim bu odamning qilgan qabih qilmishiga Rasulullohning bek yomon ko'rib, ayib ko'rib, buni tanqidlab da'vatgan gap bo'lishi mumkin. Ogohlantirib. Chunki inson o'zi yaxshi shaklda bo'lsa, yaxshi tush ko'rdi, yomon holatida bo'lsa, yomon tush ko'rdi deb ma'vu jihatini tushundigan. Ha bu tushga nisbatan yana bir avvalni qistirib o'tibdi. Hindistonda shu mezgilda Angliya bisvaga vaqtlar hamda Hindistonda bir odam tush ko'ribdi-da, payg'ambarimizni ko'ribdi. Lekin payg'ambarimizning beshida inglizninki qolib holatni ko'ribdi. Bundan nəhayət bir xil iç sıxılıb heyran qapdı da bu tush ko'rgan odamniki. Bu qanday bo'lib ketdi deb shu vaqtida Mevlana Kankuhi degan bir ulamos var Hindistondagi eng buyuk allomalardan bo'ladi. Bu odamniki qishig'i berib mush ahvolni bayon qilgan ekan, xat yozib. Bu odam javoban Nasaralarning, Xristianlarning islom dinini ustidan, musulmonlar ustidan g'olib kelganlikniki isboti deb shundoq ta'bil bergan deyiladi. Anvar Shah Kashmiriy mushuni bayon qilib o'tibdi bu yerda. Bu tushlarga nisbatan ilib aytgan vaqtidagi Anvar Shah Kashmiriyniki amaliy misollardan ilish orqali bu hadisni to'liq go'zal ravishda tushunganligining isboti. Hamda ulamolar orasida hamda tushdig'i payg'ambarimizni ko'rgil bo'ldi. Amaliyotda uyg'oq holatdami Rasulullohni ko'rgil bo'lamdi degan jihatdami ulamolarning bir qism misollarini olibdi. Bu toza odamni gangirtib qo'yilgan masala. Hatto Imom Suyutiniki ayni vaqtida 22 qatim payg'ambarimizni ko'rganligini bir qism hadislarni shu Rasulullohni ko'rib to'g'rilaganligini qayd qilibdi. Hatta İmam Suyuti rahmetullohi alayhining huzuriga shu vaqtdagi bir katta bir ulamo qishig'i kelib, shu davrdagi Misrning sultoni qishig'i berib, bir shafaat qilish, bir elchi bo'lish asosida bir o'tingan bo'lsa-mu, İmam Suyuti rad qilgan deydi. Amaliyotda bu ikkilarning orasida xil do'stona munosabati va ulamolar ekan. Bu nemishqa bunda unamaysiz deb so'rsa boshqalar. Men bunda qilsam qat'iy bo'lmaydi. Chunki men payg'ambarimizni nurg'on qatim ziyorat qilgan. Payg'ambarimizning qishig'i bo'lgan. Bu yerda uyg'oq holat ko'rgan demoqchida bu yerda namda. Men buningga bu maqomga loyiq bo'lishimda meniki hech qanday meni bu darajaga ko'targidek yaxshi amalim yo'q. Faqat men hayotimda podshoh sultonlarningki qishig'i berib boqmagan. Balkim shu qilmishim Allohga yarab payg'ambarimiz bilan meni ko'rishtirgan bo'lishi mumkin. Deb bu odam shafaatga bog'liq unmagan deydi. Hatto bundan boshqa Imom Sha'roniy degan bir olimniki payg'ambarimizni ko'rib Buxoriyni shu 8 do'st bilan birga o'qiganligini, hatto bularning hammasining ismi tizimligini o'qiganligini xotirlab kelib, Anvar Shah Kashmiriy payg'ambarimizni shu o'ngida ko'rishmi haqiqat buni inkor qilish nodonlik. Chunki Sahih Muslimning yana bir rivoyatida hadisda meni uyg'oq holatda ko'rdi, ya'ni o'ngida ko'rdi deb mandaqmi hadis rivoyat qilingan yana bir rivoyatda deb hatto shu emas o'ngida ko'rishmi imkoniyatlik avval debdi. Ammo lekin bu o'ngida ko'rish masalasi yaqinqi davrda Misrlarda masalan ulamolar orasida xili Misrdagi ayni vaqtdagi muftisi bu masala masalan bo'ldi, bu imkon vujudga chiqadigan bir avval deb qo'yib nurg'un islom dunyosida g'ulg'ul qo'zg'agan. Bu masala avom xalqi deyishga toza odam jur'at qilolmaydigan masalalarniki biri. Chunki bu amaliy bir avval emas. Endi bu tushni ko'rish masalasi bo'lsa, payg'ambarimiz tushni ko'rish masalasi bo'lsa, bu Allohning shu insonga bergan bir in'omi, ikromi, shu mo'minga berilgan bir bishorat bu. Nimishqa degan vaqtida payg'ambarimizni tushni ko'rish u bir sharaf, bir muborak bir tush bu. Hem bunun ustiga bu yaxshi tush hamda ayni vaqtdagi masalan qilib qolgan, vahiydan qilib qolgan eng kichik bir haqiqatniki bir bishorat bo'la oladigan bir qarina, bir kontekst hamda jipuchi deymiz buni. Yaxshilikning jipuchi.
Eng mühimi Allah subhanahu wa taala bizi yaxshi tushlarga nisb etsin. Allah taala yaxshi tushlarimizni mush dunyoda va oxiratda amaliy ko'rginishning natijasini ko'rga nisb etsin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki kitabının tövendeki babıda ilimni yezish hakkında dedi. İlimni yazamdık, yazmamdık. Qanday qilish kerak degan mezmunlar so'zlamoqchi. Bu 111 numurli hadis. Azroq izohat berib o'taylik. Endi bu ayni vaqtida hadislarni, ilmlarni yezish haqida ulamolar orasida, salaflar orasida ixtiloflar bo'lgan. Durustmi, durust emasmi? Belki mustahabmi, qanday qilish kerak degandek avvallar bo'lgan. Ammo İmam Ayni rahmetullahi aleyh şu Hicriye 8. əsrlərdə, 9. əsrlərdə Hicriye kişilərin əhmiyyət verişinə ayət susuşub ketken bugünkü bu dəvirdə ilimni yezib qaldırış vacib desək bunu belki yiroq emas. Əgər bu ilimni yazması yo'qolib ketadigan, yutib ketadigan avvallar mavjud bo'lib qolsa, yezish buni balki vojibga yaqin deb qaragan. Endi bu babniki yuqorqi bob bilan munosabati olsak, oldingi boblarda yolg'onchilikdan shakllanadi-da. Gap yutkigan vaqtida ilm o'qitish jarayonida yolg'onchilik qilishniki xatarligi haqida ogohlantirish berib o'tdi. Ham shundaqla miyada ham payg'ambarimizning so'zni yozmay yo'qitib o'tishning xatarlik ekanligini bildirib, yani bu yerda ikki jihatdan tamponlikni saqlayapti-da. Bo'lib, mush zamonda kishilarning himmati sustlashgan, tuvallashgan bu davrda ilmga bo'lgan hirsmanlik tuvan, ilmni boshqalarga yetkazish tuvan, ilmni yaxshi egallash tuvan bo'layotgan bugungi paytlarda ilmni mush yezish to'limi ahamiyatli deb qaragan. Bu Hicriye 8-9 asrdagi bo'lgan masalalar. Bugünkidek paytlarda bizningki bütün miroslarimiz, madaniyatimiz yo'qolgan bugünkidek bir paytlarda bu ilmni saqlab qolish uchun yezish to'limi ahamiyatli esil bir ulug'vor xizmatlarning bu qilishi ehtimolga yaqin. Aynining mavzusiga qaragan vaqtida. Hamda 111 numurli bu hadisda bu kishi deydi, bizga Muhammad ibn Salam hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi İmam Buxoriyning ustozi, kunyasi Abu Abdullah Bikendi, Baykentlik, hozir O'zbekistonda Buxoroga yaqin rayonlar. Bu tarjimali o'tgani. Bu kishi deydi, bizga Vaki hadis so'zlab bergan, ya'ni xabar bergan edi deb shunaq deydi. Vakining ismi Vaki ibn Jarrah. Bu İmam Shofiyning ustozi bo'lsa kerak. Bu adam asli tigi kelib chiqishi Ironniki Nishapurdan. Bu kishimi ayni davrdagi, shu davrdagi mashhur raviylardan bo'ladi, hafizlardan, hatto Sufyan Savri qatorliq ulamolardanmi bu kishi kuchliroq deb qaragan. Hepsisi ilmi 128-yili tug'ilib, 167-yili Ashura kuni, ya'ni Muharramning 10-i o'lib ketganligi xotirlangan. Hajdan qaytqichilik, ya'ni ulug' bir amal ustida, ibodat ustida o'lib ketganligi xotirlanganda. Bu kishi İmam Azam Ebu Hanif rahmetullahi aleyhinki sözünü qabul qilgan. Shu so'zni bakrak kuchlantirib fatvo berdi. Chunki İmam Ebu Hanif'ninki shogirdi deb sifatlangan. Bu kishi hamda Sufyondan nadi so'zlayapti. Undaqda Sufyon kim o degan vaqtida u Sufyon Savri bo'lishi mumkin. Ba'zan Sufyon ibn Uyayna bo'lishi mumkin deydi. Ama Vaki ibn Jarrah Sufyan Savri'dim o'qigan, Sufyan ibn Uyayna'dim o'qigan. İkilisi katta şu devirdeki alimlar, büyüklerden. Ama bu yerdeki rivayette Sufyan Savri bo'lishi ehtimoli bekrak kuchliroq deydi. Bir qism ulamolar yo'q, Sufyan ibn Uyayna bo'lishi ehtimoli bor. Chunki bir qism olimlar bu rivoyatni Sufyan ibn Uyayna'dan rivoyat qilganligini boshqa xotirlarda bayon qilgan dedi. Eng muhimi Sufyandan rivoyat qilgan. İkilisi ustozi ishonchlik. Bu çoğun meslemez. Yani bu Sufyan Mutarrif degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Undaqda Mutarrif kim o degan vaqtida
Bu kishi Mutarrib ibn Tarif nomi bilan kunyasi Abu Bakr yoki Abu Abdurrahman deyilgan. O'zi kufilik odam bu. Yani vaqtdagi. Hem ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan bo'lib Imom Ahmad rahmatullohi alayh bu kishi 133-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi hamda hadisni Amirdan hadis rivoyat qilyapti. Sha'biydan. Sha'biyning asli ismi Amir Sha'bi deymiz. Bu kishiniki tarjimali boshda o'tdi. Hamda Amir Sha'bi bo'lsa bu hadisni Abi Juhayfadan rivoyat qilyapti. Undaqda Abi Juhayfa kim o? Degan vaqtimizda bu odamning asli ismi Vahb ibn Abdullah Savai nomi bilan o'zi kufilik odam. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 45 dona hadis bu odamning nomida bayon qilingan. Ali radhiyallohu anhu'niki yorallardan, do'stlaridan. Chunki Ali radhiyallohu anhu buni ishindigan, yaxshi ko'rdigan. Hatto buni Kufida Ali radhiyallohu anhu ayni vaqtida shu moliya xizmati bilan shug'ullangan. Davlatniki moliyasini mushadan bosh qo'ygan shu vaqtida. Ali radhiyallohu anhu bilan umumiylik urushlarga qatnashgan bir. Kufida birga tushgan, ya'ni Kufida birga hamroh bo'lgan. Bu hamda bu odamniki xili aqli sezgurligi yuqori odam ekanligi chiqib turdi. Shu vaqtdagi siyosiy vaziyatlarniki kuchlik tarafini dangsiyalganligi qarg'an vaqtida bu jihatda xili o'zini to'xtatgan odamdek qiladi. Bu odam 72-yili o'lib ketgan. O'zi kichik sahobalardan edi deb sifatlangan bu odam. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam o'lib ketgan vaqtda balog'atga yetmagan ekan. Vallohu a'lam. Bu zot o'zining yoralari, o'zining ustozi Ali ibn Abu Talibga savol tashlab mundoq debdi. Ali ibn Abu Talib mundoq dedim dedi. Bu payg'ambarimizning o'g'li ham 4-xalifa. Sizlarning qishinglarda bir kitob bormi? Bir xat bormi? Kitob bormi desam, yo'q deb bo'lib, faqat Allohning kitobi bor dedi. Qur'on bor dedi. Yoki qandaqla bir musulmon odamga ato qilingan Alloh tarafdan berilgan ta'vil tushuncha bor dedi. Yani Qur'onni hadisini yaxshi tushungan tushuncha bor, fikr bor dedi-da. Qur'on hadis asosida yuritilgan fikr bor. Qilib qolgan. Yoki bo'lmasa, mushu varaqchidagi, mushu kitobchidagi bor narsa bor bizda dedi. Dedim men, bu kitobchida bu putukda nima bor deb so'rsam, mundoq dedi. Diyetga munosabatli ahkomlar bor. Masalan, bir odamni o'ldirib qo'ygan bo'lsa, shunga berilgan diyetlar haqida. Yani qul ozod qilish masalalari bor. Musulmon kofir bilan o'ldirilmaydigan mazmunlar bor. Deganda mesela musulmon bir kofirni o'ldirib qo'ygan bo'lsa, qasdan u kofirningki bedliga qisas silib musulmon o'ldirilmaydi. Unga ya'ni iqtisodiy qiymat bo'yicha rozi talab qilindi, to'lindi, rozi qilindi degan mazmunlar bor degan. Bu islom fiqhisida xili ko'p jarayonlarni egallagan mazmunlar. Buni shu fiqh mazmunida egallaymiz. Eng muhimi bu Ali ibn Abu Talibniki qilichi borda, qilichniki shu sop dastikida xat yozilgan ayni vaqtida. Mush xatni shu g'ilobniki dastikiga borib tiqib olgan. Shu ko'rsatib mana mushnoda mushta mazmunlar bor degan. Bu yerda bizga muhim bo'lgan aloqador mazmun ilmni yezishninki yo'lliqligi, ilmni yozib bo'ldiganligining dalil isbotida Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu bu shogirdi Abu Juhayfaga bu mazmunda so'zlab o'tdi. Demak, bu xat Rasululloh zamonasidan qolib qolgan xat, Alining ko'rsatayotgan xati. Endi payg'ambarimizning zamonasida umuman Qur'oni Karim yozilgan, to'plangan turli terilarga, xo'moy, shoxlarga, masalan, qo'zoqlarga. Vaqt qog'ozi yo'q, qog'oziga 2-asrning oxirida Talas urushida bo'lgan urushda asirga tushgan kishilarningki qog'oz ijodiyatini bildiganlarini Abbosiylar yutkab ekitib, shundan keyin endi qog'oz ijod qilingan. Undan burun raxtlarga, terilarga, turli shu davrdagi narsalarga yoziladi toshlarga. Tog'ningki o'yinliqi, kang toshlarga yozilgan avvallar bo'lgan. U davrda faqat Qur'on yozilgan.
Ularninki himmati hamda hadisni yezishga nisbatan belki himmat yuqori emas, balkim cheklangan vaqtlar bo'lgan. Qur'on bilan hadis o'rlashib ketmasin degan asosda. Asosan hamda hadislarni yodiga bilatdi. Yoki shu so'zning o'zini bilatdi, yoki Rasululloh degan so'zningki ma'nosini aynan deb beralaydi, maqsadni ayni vaqtida. Ömer ibn Hattab zamonasida bu istixor silib, Qur'on hadisini yezish haqida istixor solgan, lekin bu odam istixorda yaxshi tushmaganmi? Payg'ambarimizning hadisini yezishni cheklagan bu odam ayni vaqtida. Ammo hamda tunji bo'lib hadis ilmi qachon to'plangan degan vaqtida tabi'inlardan İmam Zuhri rahmetullohi alayhi Peygamberimizin hayatı tercümalini yazıp çıkan ki Abdülmelik ibn Mervan'daki devirde bir az toplangan. Ama tunci hadis toplangan vakit hem de İmam Malik rahmetullahi aleyh'ninki Muvatta namlı kitabı resmi hadis şeklinde toplangan. Şunun için ta hadisler İmam Ahmet'li deyimiz, İmam Bukhari'li deyimiz, İmam Müslim, Tirmizi'li deyimiz. Bunlar hadis ilmini yazıp senetlik alette ahırı muş devre gitip gelirdik bu. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkı kitabındaki ilimle yeziş hakkındaki mezmunlar hakkında dersimiz devam ediyordu. 112 numaralı hadisi İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bizi Ebu Nuaym el-Bukhari bilen kişiler değil. Ebu Nuaym el-Bukhari İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi ustaz verdi. Başta işte. Bu kişi deydi bizge Şeyban hadisi yüzlep bergen idi dep şundaqdaydı. Şeyban'daki isim bolsa Şeyban ibn Abdurrahman, özü Ebu Muaviye Nahvi dep şundan bilen meşhur. Özü işencilik hadisi alimlerinden şu devirdiki. Mesela Hasanul Basri ve onlardan başka nurgun ulemalardan hadis anlagan. Özü şu qiraat ilmi bilen ait meşhurluğu kayıt kılıngan bu kişininki. Hatta şu başka ulemalar bu kişiye baha vergen vaqtida Şeyban şu Evzai'de mi bekrak mezmut, işencilik deb sifatlagan. Ustozlarning bir-biriga bog'liq vaqtida. Hatta İmam Ebu Hanife rahmetullahi alayhi bu kişiga shogird bo'lganligi xotirlangan. Bu kishi Bag'dodda Hayzuran qabristonligiga joylashgan qabrsi. Şu Bag'dodda o'lib ketganda shuna bo'lganda, ya'ni taxminan 164-yillari atrofida. Sahih Bukhari'da hem de Şeyban ismiyle fakat müşahedemle bağımlı. Bundan başka Şeyban yok bu kitapta. Bu kişi deydi hem de bana bu kişi hem de Yahya'nın adı sözde bir da. Yani Yahya ustaz yanındakta. Yahya kim o diye vaktimizde? Yahya ibn Ebi Kesir diyen kişi şu. Ebi Kesir diye dadısının kunyası esesim Neşit degan bo'ladi. Öz davriga ait büyük abid şeyhlik zatlardan. Nurg'un sahabalarning shogirdi bo'lgan, masalan Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah qatorlar. Bu kishi Hijriya 129-yil o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi Abi Salama rivoyat qilyapti. Abi Salama Abdurrahman ibn Avf'niki o'g'li bo'ladi. Bu kishiniki tarjimada ne chiqdim boshda o'tdi. Ismi Abdullah ibn Abdurrahman ibn Avf. Bu kişi hem de Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kılıyor. Ebu Hureyre peygamberimizin en büyük hadis ilmida birinci derecelik sahabe. En köp hadis rivayet kılan sahabe oldu. İlimge aşık. Bu zat deydi hem de Ebu Hureyre hem de Huza kabilesininki bir kılmışını bayan kılıp hakikaten Huza kabilesininkiler, Huza alikler Beni Leys cemaatinden bir adamni Mekke fethi jilnisi bo'lgan vaqtida Cahiliyetdeki bo'lgan bir qisas o'ti tufaylidan shu vaqtdagi Bani Leysliklar Xuzadan o'tirib bo'lgan odamning o'rniga bir odamni o'tadi deydi. Xuza qabilasi hozirgi Umr masjidniki atrofiga joylashgan bir qabila. Bu aslida Yamandan ko'chgan qabila bo'lib Sham tarafga ko'chgan. Sham tarafga ko'chgan vaqtda shu bir qismi Makka qilib qolgan Makkaning atrofida. Shu bularni Xuzoa degan, ya'ni bo'linib chiquvchilar degan ismni qo'ygan bular. Xuzoaning asl ma'nosi Xaza'a, ya'ni bo'linib chiqishi degan bo'ldi.
Bular uzun yıl 300 yıldak taxminan belki bundan ko'proq Makkaga g'o'jidarlikni mushulaq qilgan hamda. Hamda arablarning burundan tortib bir-biri bilan urush xumor, bir qabil bilan qisas o'tyaman bir-birini o'tirib turadigan avvallar mavjud. Şu avvalda hamda Payg'ambar Aleyhissalatu vesselamga bu o'lim voqeasi yetkazildi-da. Shunda Payg'ambarimiz o'zining to'g'isiga minib, hamda odamlarni yig'ib shu yerda xutba o'qib dedimdi. Hem Xuza qabilesi Peygamberimizniki ittifoqdoshi. İttifoqdoshi. Peygamberimiz xutbasida mundaq dedi. Allah hakikaten Mekke'den dedi. Pil qo'shunini to'sib qoldi. Ularning urushini to'sib qoldi. Eğer urushmi yoki pilmi buni da Abu Abdullah shak qilgan. Lekin Allah Subhanahu ve Taala ularga bugun shahodir demoqchida. Mu'minlarni, Allohning rasulini ve mu'minlarni musallat qildi, hukmron qildi. Bular durust qildi urush qilishni. Lekin Peygamberimiz aytdi. Lekin mendim burun bir odamning bu yerda odam o'ldirishi hech qachon halol bo'lib boqmagan, durust bo'lib boqmagan. Mendan keyin ham bu durust emas. Faqat kunduzning ma'lum vaqtida ma'lum halol qilindi. Mekkada urush qilish, odam o'ldirish. Agah bo'linglar dedi Peygamberimiz. Diqqat qilinglar. Endi hozir mush vaqtdan boshlab bu Mekke haramdır. Mekke'nin tikenlerini jületişki bulmaydı. Koklarını elitişki bulmaydı. Bu tiken koklarını elitişki bulmagan karga vaxtıda zinet darakları deyimiz, mesela yeşil ot çöplü deyimiz, çimla deyimiz, bu ne jülüş katli bulmaydı demekçi. Onun daraklarını jülüş kesişki bulmaydı. Hem de Mekke'de çüp kalan mal dünyanı onu ilülüşki bulmaydı, tepiyülüşki bulmaydı. Fakat hem de tontuduğu adam bulab qalsın meyle. Tontup egisi qaytırış niyetide. Hem de bir yerde bir adamını öldürüp koyaptı. Ölgücünün sahibi iki ihtiyarlık veremiz. Ya diyet alıdı ya kısas alıdı. İkisinin bir ihtimallığı var. Sonra Yemenliklerden bir adam gelip dedi ki ya Resulallah man müşkebin bir yüzbelse dedi. Hakikaten ilim kumar adam kendi ama Yemenlik. Peygamberimiz dedi ki şunu olan polanık yüzbirinler bu ne dedi. Yüzbirinler dedi. Kureyşlerden bir adam mundak dedi. Bu ne? Abbas diye dikişilen boğan. Peygamberimizin tavsiye. Ya Resulallah Mekke'nin çığılır çok. Biz onu üylerimizde işiltimiz. Mesela çünkü kuruluşlarda hem samanın onu da işiltiyor. Allah kılıp mesela topuğu arlaştırıp Allah için duruş için. Andan öğünün doğrusu salıdı övgüsüge. Bunu. Yani kabirler işiltimiz dedi. Meyitlerini kabir geçirip kömge vaxtıda lay arlıklarını töşçün etiş için çığını işilti demde. Evet elde biz çığını da kişimizi köygen da cuvazda yağ çıkırdığın işilti sıkıp hem de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuna olan onda kulap kalsa çığ olsun meyle, çığını uğrap işletsenler Mekke'ninki. Bunu ruhsat kılaydı, Peygamberimiz bunu ruhsat kılgan hem de. Çığ barısında yani bir küçük bir vakalikni tanıştırıp öteyle. Abdurreşit Mevlevi deyilgan bir alim ötken Kaşgar'da. Kaşgar'ınki Yeniösten'de. Yeniösten, Akkaş'ta ötken adam bu. Hindistan'da okuyan büyük ilim alıdın, öz zahid takva alıdın. Bu adam Meddet inkılabı devirlerde öldürülgen. Allah şahadetini makbul etsin. Muş kişininki şu aynı devirde, muş Yeniösten, Akkaş'ta mesela, şu çığlarını Çığ hakkında bir fetvası bakın şu devirden müştehitleri olur da, şu evvel qarab, şarayet qarab, şu fetva bakın. Akkaş'nın Yeniösten'inki yağlarını içkili bulmaydı, yağını içiltişki bulmaydı deb fetva çıkargan ki. Anlagan qabar, rasmi yalgan bakmayman. Nemiş qadiga vaqtida? Çünkü bu çığlarını aynı vaqtida çığlarını cuvatçılar şu cuvazxonniki etrafı yiyip qo'ydi ki ekilib.
yeyib qo'ygan ekan, buningga ishtiloq kelib, siyib, mehnat qilib deganda, ham keyin juvozchilar uni zig'iga aralashtirib, juvozga solgandan keyin, shu zig'i bilan birga qo'shilib, texim izilib, anadan moy chiqadi, yog' chiqadi hamda bu yerda. Shuning uchun bu odam oqqoshning, yengistog'ning maylarini ishlatishga bo'lmaydi, harom deb fatvo berishda, mush juvozchilarniki mush chig'ini yaxshi saqlanganlikqa qarata mush fatvoni chiqargan deb anglagan. Hamda mush Makkaniki o't cho'plarini umuman shu kesishga bo'lmaydi, yulishga bo'lmaydi, o'ziga ungan o't cho'plarni. Ammo odamlar o'z terigan, masalan, dal-daraxtlar va o't cho'plar va buni qanday buni kesamda kesmamdiq degan vaqtida ulamolar bunga xilma-xil qarashda bo'lgan. Kuchliroq qarash buni odamlar o'z terigan o't cho'plarni, masalan, dal-daraxtlarni chaqtab kesib qilishga bo'ladi, parvish asosida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu yezib bergan bu xat keyingi mezgillarda Hazrat Abu Bakr Siddiqniki, keyingi mezgillarda Hazrat Umar ibn Xattobniki zamonida xatniki bog'liqda qayd qilindi. Bular ham shu qilichniki dastikida saqlab kelgan bu xatlarning vaqtida. Hatto bundan zakat munosabatli hukmlar bo'lgan ekan. Demak, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni bu yerda bayon qilish orqali ilmni yezishniki yo'lliq ekanligiga buni dalil qilish kerak. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxoriy rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxoriy namlı kitabida bugün ilm haqidagi mavzular bilan tanishib chiqyapmiz. 113 numurluq bu hadisda Imom Buxoriy rahmetullahi alayhi bizga Ali ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi deb aytadi. Ali ibn Abdullah Imom Buxoriy rahmetullahi alayhiniki büyük ustozlardan. Asli ismi bu adamniki Ali ibn Medini. Ali ibn Medini asli ismi. Bu nəhayət məşhur ustaz hadis ilmida. Bu kişinin tərcümalı başda ötdü. Bu kişi deydi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Sufyan bo'lsa bu yerda bu Imom Buxoriyga hamda vositalik ustozlar hamda. Ali ibn Medinining ustozida. Bu kishi Sufyan ibn Uyayna bir necha qatim mashhur o'tdi. İslam tarixida mashhur ikki Sufyan bor. Biri Sufyan ibn Uyayna, biri Sufyan Savri. Bular eng buyuk ulamolar, bir davrdosh bular. Hamda bu Sufyan deydi bizga Amr hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda bu yerdagi Amr kim desak, Amr ibn Dinar, kunyasi Abu Muhammad nomi bilan mashhur. Bu kishi ham 126-yilda o'lib ketgan ayni davrdagi mujtahidlardan. Mujtahid imomlardan. Mujtahid degan gap shu islom bilimlarda beriladigan bo'lib, shu faqihlarga beriladigan bir xil unvon. Bu kishi deydi hamda bana Vahb ibn Munabbah xabar bergan deydi. Vahb ibn Munabbah o'zi Yemenlik bo'libmi, hamda Yemanga ayni davrda Payg'ambarimiz islomiyatga kelmagan paytlarda farslar egallagan Yemenni. Shu paytda hamda shu Heratdan, Balax, Xuroson tarafdan Kisra avatgan shu vaqtdagi farslarniki bolalardan. Bu Vahb ibn Munabbah bu 4 ofka. Hammasi bir-biridan katta olimlar, buyuklar. Bu yerda shu Vahb ibn Munabbah Amrga so'zlab turyapti bu oraliqdagi bu hadisni. Bu kishi 124-yilda o'lib ketganligi xotirlanibdi. Endi bu odam o'ziniki oksidan rivoyat qilyapti. Oksidan. Buni fuksi deguvchilar bo'pti. Bu hamda Vahbniki bu fuksining ismi Hammam. Vahb ibn Munabbah, Hammam ibn Munabbah deymizda. Bular hammasi okufga olim, ulamolar ayni davrdagi. Hamda bu Hammam eng oxirida o'lib ketgan va burunroq o'lib ketgan. Hamda Hammamning o'lib ketgan vaqti 131-yili. Hamda oksi rivoyat qilyapti. Qaranglar, nimaga baxtli oila bu ha? Bu kishi debdi, men Abu Hurayraning mundaq deganligini anglagan edim dedi. Undaqda bular tabiinlar, chunki sahobalar da rivoyat qilyapti-da. Abu Hurayra roziyallohu anhu shunaq deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalari ichida
Mendimi en köp hadis rivayet qilgan odam yo'q. Bo'p qolsa Abdullah ibn Amr bor. Chunki bu yozatdi, men yozmaydim. Bu Abdullah ibn Amr ibn As bu kishi. Amr ibn As'niki balasi. Dadisi sahabe, özüm sahabe. Dadisi o'shkesh vaqtida tug'ilgan Abdullah ibn Amr. O'g'lini o'shkesh vaqtida o'lib qo'ygan. Hem de bu hadisteki bayanlardan hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'nınki zamanında hadisi yazışınki yolluk ikenligi çıkıp duruyordu. Eğer yolluk olmasa Peygamberimiz elbette Abdullah ibn Amr ibn As'tan bir hadis yazışını çekleydi. Hem de aynı vaxtlarda hadislerini ögünüş hem de xil şekillerde boğan. Köpünçe sahablar Peygamberimizde anlığı hadisini yadlaydı. Derhal onu emel kıldı. Emel kılgandaki bu hadisler texim unutulmaydigan gap. Keyingi devirlerde şu hadisin özüne şu söz bitti veya ki şu manası bilen ifadeleş arkalık sözlep birdi hem de. Lekin Ebu Hureyre bolsa davamlıq izlep sorap yadlığanda Peygamberimizden ügengen sahabalarını izlep tepip şularının işkilerinden oldu yetip kopap etiz yorukları izlep birip keyinden degendek jo. Aş şekillerde ögünüp çıkan. Ama Abdullah ibn Amr ibn As hem yadlaşılan birge hatır kaldırıp malgan ki. Bu okşamaydıgan farklılık hem de. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nunki deyişçe Abdullah ibn Amr ibn As'nınki igelligen bildiği hadisi naiti köpken baş sahabeler qarğa vaqtida hatta Ebu Hureyre'den mi köpken de Ebu Hureyre'ninki 5400 hadis hazır qadir hem de Ebu Hureyre'de rivayet kılınayotgan hadis hazır kadar 5300 ya 5300. Ama Abdullah ibn Ömer ibn As'tan qalgan hadis 700. Nemiş qa Abdullah ibn Ömer ibn As Ebu Hureyre'den cik hadis bilip durup 700 hadis qilib qaldı. Ebu Hureyre'den 5400 hadis qilib qaldı. Degan vaqtimizda azroq bu yerda bir farqli muomala munosabatli bor bularning orasida. Birinciden hem de Ebu Hureyre radıyallahu anhu davamlı ilim bilen meşgul buluş evvali bekrek güçlük. İlim taqtiş bolsun, ügtiş bolsun, ügniş bolsun. Hatta Medine'de məxsusmuş ilim taqatqan. Yani birisi hem de başka İslam dünyasındaki başka merkezi şehirlerden aynı vaqtida atayın hadis öğrenmek boğadım köpünçe Medine kilidi. Vaqtida yeni İslam taqılgan mezgil olgan diken Resulullah'ın hayatını, turmuşunu bildiğinler Medine'de köprek, Medine'de oturaqlaşkan. Şunun için ulemalar Medine'ye bekrek kilip, şu hadis hadisi öğrenip ketkeçke Ebu Hureyre'nin ilmi naati köp taqıgan. Qaranglar bu teşviqatnınki bir sanininki moyimliq bir hadis çıkıp durdu da, saninin moyimliqi. Ama Abdullah ibn Amr ibn As undaq emas. Bu adam Medine'de yaşamagan keyinki mezgilde. Bu adam Taif'da, Mısır'da bu ikisini aralığında berip kilip yaşap. Hem de Taif'ga, Mısır'a bardıqalla, ilmi öğreniş üçün bardıqalla nəhayət az. Bu peytlerde. Vaqtda İslamda yeni taqılıb atqan peytler bolğan diken o Mısır diyarlarındakı Hristiyan dünyası aynı vaqtda. Anda bolğan diken bu adamınki ilmi biraz kömlep qalğan. Yani sanici hazırlanmagan. Yani birisi bu kişi ibadetke, şahsi ibadetke bek nəhayət köngül bilgen. İlim qarğa vaqtı bekrek. Yani birisi hem de Şam'daki vaxtlarda Abdullah ibn Amr ibn As ehli kitaplarınki kitaplarını köp okugan. Çünkü şu vaxtı uruş mezgillerinde kitap uçurap qılıp şu kitaplarını jaqraq okugan. Şunun için tabi'illah bu kişinin hadis qabul qilishda, ilishda bir az sezgir muamilde bolgan depdi. Bu bek jang basması gerek bir söz. Çünkü qaysininki hadis, qaysininki mesela ehli kitapның sözü bunu çokum farqlandıralaydı, ayıralaydı Abdullah ibn Ömer ibn As. Hatta Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nunki özden 800 tabi'inin hadis rivayet qilganligi xotirlangan. Bu imtiyaz Ebu Hureyre'den başka hiçbir sahabiga nisb bo'lgan emas. Hatta Abdullah ibn Ömer ibn As qilma. Şoňlaşqa Ebu Hureyre'ninki ilmi naati keng taralgan, Abdullah ibn Ömer ibn As'ninki ilmi köp keng tarayanmagan. Bu şarait ve sahneninki hazırlanmaganlyk tüpeyilden. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki bayanlar devam etyapydy. Atüniň hadiste kiçik bir bölek çıkıp kaptı. Vahb ibn Munabbahga Ma'mar Hammamdan Ebu Hureyre'den tabi kılgan, mutabi kılgan dedi. Yani tüniň hadisini Vahb ibn Munabbah bir Ma'mar mı ergeşip kılıp rivayet kılgan dedi. Hammam degine şu Vahb ibn Munabbah'nınki enisi. Ondaqda tüniň hadis 2 senetlik rivayet boldu bu ýerde. Biz bugün okuyduğun dersimiz olsa 114. numaralı hadis. Bu mu tüniň hadislerindeki babları ile münasebetli yani ilimni yeziş hakkındaki bayanlar. Bu haqda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi şundaqdaydı. Bizge Yahya ibn Suleyman hadis sözlep bergen idi dep şundaqdaydı. Ondaqda bu yerdeki Yahya ibn Suleyman İmam Bukhari rahmetullahi aleyhininki ustazlardan. Kunyasi Ebu Said Kufi'de yaşayan meşhurlar. Keyinki mezgillerde Mısır'da tuğan. Bu adam Mısır'da 238. ýa 37. ýyl ölüp ketken dedi. Ondaqda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh Mısır'a bağa wagtyda belkem şu Mısır'daki ustazlarynyň biri bolsa kerek. Bu kişi muhaddis rawilardan. Hem bu adam dedi maňa İbn Wahb hadis sözlep bergen idi dedi. Ondaqda maňa diýendiler bu rivayetninki bu ýerde haslıkı çıkıp durwaty da. Ýagny rivayet kılıp bergenligi bayan kılıngan. Bu kişi Abdullah ibn Wahb el-Misri. Bu kişi şu Mısır'daki büyük muhaddislerden tercümaly başda ütken. Hem bu kişi deydi maňa Yunus haber bergen deydi. Yunus'un tercümaly mı başda ütdi? Yunus ibn Yazid el-Eyli başda ütken. Bu adam deydi hem de Yunus diyen kişi İbn Şihab'dan bayan kılıp. İbn Şihab Muhammed ibn Şihab el-Zuhri tercümaly ütken. Bu kişi Ubeydullah ibn Abdullah'dan. Bu kişi Abdullah ibn Mesud'ninki jiyan näwirlerden boludy. Bu kişinin tercümaly etdiğim en meşhur 7 faqihninki birisi. Aynı wagtda öz Medine'de yaşayan büyük muhaddislerden. Bu zat İbn Abbas rivayet kılwatydy. İbn Abbas peygamberimizinki näwire inisi. Peygamberimiz dua kılgan büyük ellamilerden. Bu şu Müslüman ümmetninki ellamisi dep sübetlengen bu kişi. Bu zat deydi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki kesiline ait ıgırlaşkan mezgillerde Peygamberimiz depti de ma bir kitap ekilanlar. Bazı rivayette bir tağaq bilen xat yazgan bir kalem ekilanlar degenki. Sizlerge men bir xat yazıp birey. Şu xat yazıp bergendan keyin sizler izip ketmeysizler depti. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ölüp ketişten 4 gün burun bolavatqa vaqa bu ha şu arlıqta. Şu gem digendikin Ömer ibn Hattab depti. Peygamberimizin kesilbek ıgırlap ketdi. Bizde Allah'ın kitabı Kur'an bağ şu bizge yetdi o. Dedi. Şimdi bu Ömer ibn Hattab'ның yaxşı köňli. Peygamberimizge bu ýerden taqabul turuş kerek emas yoki jogap kılış emas bu kişinin maksady. Peygamberimizi hakikaten yaxşı kögenlikden Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu Resulullah'ın bu kesilinin ıgırlık haltını körüp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da oyap yana. Ya bir hoşudan ketmiso. Neç kıtım hoşudan kettiği şu arlıkta. Yani hoşudan kettiği avalı bolmuso da Peygamberimizden ne kadar yaxşı kögenlikten şundaq davatıdı bu yerde. Hem de Kur'an'da hem näse bayan kılıngandı digen fikrimi boz gerek. Allahu alem. Şu arlıkta hem de ıhtılap buldu da Resulullah'ın huzurunda. Bazıları iki sanlı bulmam da deyişti. Bazıları vay bu Resulullah'ın ağırık kesil ıgır tusa degende gepli boldu. Şu arlıkta varaň çurunlar köpüyüp ketdi. Lagat degen varaň çurun kullanmaydigan gepsizlerni lagat deydimdi. Şu esnada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki boldu kopap gitaňlar menden bir ýarak kışımdan çıkanlar. Benim huzurumda bunda talaş taçy kılışaňyz laýyk emas. Münasip emas dedi. Resulullah'ın gep müşahit dedi. Ondan Abdullah ibn Mesud ve Abbas çıktı dedi. Bu çıkış mescitten yoki öýden özüň okuwçylarynyň kışyk çıkışı bu Resulullah'nınki zamandan keyin okuwçylarga ders ötep berýatgan mezgilde bolatgan waka. Bu Resulullah'ın huzurundan çıktı diyen gep emas. Şu çıkkaç hem de Abdullah ibn Mesud dedi ki bala
musibet bola bunda bulmasa Peygamberimiz bilen bu hatiziş orasida Resulullah'ın hatizini tosup kaldı bu işte varançurun kılıp bu ihtilaf kılıp. Bu afet balay musibet bola bunda bulmaz. Dep bunu da nayet efslanganlıkını Abdullah ibn Abbas süpetlep bir vatıdı. Bu hadisin hem bir qancha mezmunlarni tushunishga bo'ldi. Birinchidan ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining shu ummatninki birligiga, ixtilof qilmaslikqa, tafriqchilik qilmaslikqa, mayli o'zining hayoti vaqtida bo'lsin, mayli vafotidan keyin bo'lsin pek erisman. Chunki hayotida nurg'un bunga misolliq, obrazli qilib misollarni olgan isboqlik haqida. O'lib ketgandan keyin masalan tavsiya qilgan so'zlar bo'lmay o'lib ketgandan keyin vasiya shaklida tafriqchilik qilmanglar, bir-biringlarga urush jidal qilmanglar degandek mazmunlarda bu hadislar bor. Bu vaqtda islom ta'limotida nihoyat uchuq, aniq qilingan yo'l yo'riqlar nihoyat ko'p bunda. Hamda yana birisi Umar ibn Xattobniki payg'ambarimizni naqadar yaxshi ko'rganligini bilib olgan bo'ldi. Bu hadisdan, bu avvaldan Resulullah'nınki ciniği boğan, Resulullah'nınki cestiği tiniği boğan. Her bir Resulullah'nın tiniğinden tatip yaxşı göretti Hazreti Ömer. Ama şuna vaqtladım. Resulullah'a bir azar bop kalıdığan, Resulullah'nın ciniğe bir azar bop kalıdığan avval boplu kalsa, özün cini bilen pida ayap durduğan. Allah rahmet kılsın Hazreti Ömer'e. Hem de ulamalar türlük talaş tartış kılganda bu hadiste. Resulullah zaten nemi izbemekçi boğuydu. Degende bir kısım ulamalar belki şu hüküm meselelerini izbiriş mümkün. Şu ihtilaf bulmaydıgan hüküm meselelerini yazı gerek. Dep bundan uylagan. Ama yeni bir hadislerde birbiriga siliştiriş arkalık, yakınlaştırış arkalık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün vefat eden keyin Hazreti Ebu Bekir'ni halif kılıdığan bir vasiyatname izbirishi mumkin degan. Chunki yana bir hadisda mana bir xat yozgan narsa aytilinglar deb payg'ambarimiz shundoq degan deb bo'lib bu Alloh va mu'minlar Abu Bakrni ham xalif bo'lishni orzu qiladi degan mazmunda işte bir hadis bor bu vaqtda. Endi ma hadislar mana shu hadisni birlashtirgan vaqtimizda balkim payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Bakrniki xalifa bo'lishini izbirishi mumkin deb bu qarashni kuchlantirgan. Balkim bu qarash bakrak kuchli hamda bu jihatda. Lekin Allohning taqdiri ilohiy bu nomzod masalasida, hokimiyat masalasida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni xalq musulmonlar orasida bir ijtihodga qo'yib qo'ygan. Muayyan bekitib bermay bu taqdir ilohiy. Nimishqa degan vaqtida bu bir monpul qilib oldigan avval bo'lmaslik uchun ummat, xalq, millat o'zi eng munosib ko'rgan, eng o'zi shu maqomga, shu hokimiyat mansibiga eng yaraydigan odamni o'z belgilasin degan asosda, o'zi tanlasin degan asosda balkim buni taqdir ilohiy bekitmagan sababni bekitgan bo'lishi mumkin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki dersimiz devamda. Bugün okuduğun bab kişide vaz nasihat kılış ve ilim öğretiş hakkında. Bu 115. numaralı bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge sadaka hadis sözlep verdiği dedi. Bu sadaka diyeceğim bir adamın ki ismi ondakta. İmam Bukhari'nin ustazı olurken bu kişi Sadaka ismiyle meşhur. Asli ismi Sadakat ibn Fazlil Mervezi degan bo'ladi. Mervezi degandilar mazirqi Turkmenistan'nınki Mervini maqsad qilamiz. Bu İmam Bukhari'ninki xas ustazi bo'ladi. Yani başqa sahih hadis rivoyat qilgan başqa 6 kitob bor masalan. Shularga nisbatan İmam Bukhari bu odamlar hadis rivoyat qilgan alohida farqli. Aynı vaqtdagi hadis ilmidagi danliq katta buyuklardan bo'ladi bu odam. 223-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi bizga Ibn Uyayna hadis so'zlab bergan edi deydi. Ibn Uyayna deb kelsa bu Sufyan ibn Uyaynani ko'rsatdi. Bu kishini tarjimasi boshda o'tgan. Bu kishi Ma'mardan
Ma'mar olsa Ma'mar ibn Rashid bu tercüme alımı öttü. Ma'mar olsa Hindi degan kishidan. Hindi degan bu hozirgi Hindistonni ko'rsatmaydi. Bu mu Arablardagi ayni vaqtdagi mashhur ismlar ayni vaqtida. Bu Hindi degan amaliyotda Hind bintul Haris deymiz. Bu mu shu vaqtdagi muhaddis ayol, hadisshunos, rivoyatchi ayol. Ayni vaqtida eğer ayol deb ayrılmagan hadis ilmida ilm öğreniş fazilatiniki muhimligida sahabalar devri, keyingi tabiinlar devri bunday farqlandirmagan. Bu ayol mu hadis ilmidagi bir ustoz ayni vaqtdagi. Bu ayol Ummu Salime radhiyallohu anhadan rivoyat qilyapti. Ummu Salime bo'lsa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki sevimlik ayoli bo'ldi. Bu ayol. Aynı devirde mesela desek Müslüman bo'lgan sahabalardan asli ismi Abi Salime, erinin ismi. Abi Salime bilan to'y qilgan, ikkisidan Abasistonga hozirgi Etiopiyaga ish qilib hijrat qilgan. Abi Salime Madinaga kirib o'lib ketgandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ayolni nikohga olgan. Bu ayol shu ilm jihatdan ko'p to'h qo'shgan islom tarixida. 378 dona hadis rivoyat qilgan bu ayol. O'zini aytdi, sevimlik payg'ambarimizniki yıkımlık ayollardan. Bu kişi bu ayol Hicriyanın 59-yılı Hazret Muaviye'ninki devirde ölüp ketkenlik hatırlangan. Ebu Hureyre radhiyallahu anhu Medine namazını düşüge. Bu ayolninki kabrisi hazırkı Medine'de Baqi kabristonligida. Bu hadis hem de iki yol tarafından rivayet kılıngan. Sadaka Hindi Ummu Salime arkalık bir yol. Yani birisi Amr Yahya ibn Sa'id Zühre'den bir yol. Zühre arkalık Hindi'den bir yol. Demek hadis iki yolda rivayet kılıngan. İkili yolunki beşi Hindi'k tutuşuyordu. Hindi arkalık Ummu Salime'k tutuşuyordu. Bu Amr Yahya ibn Sa'id diğerinin hammelerninki tercümalı asasen başta ötken. Mesela Amr bolsa Amr ibn Dinar başta ötep oldu bu kişi. Yahya ibn Sa'id degan bu başta ötkeni Yahya ibn Sa'id el-Qattan o başka Mav Yahya ibn Sa'id el-Ansari degan kişi. Bu ayrım bir ravi bir yerde. Bu kişi Zuhri'den Muhammed ibn Muslim ibn Şihab Zuhri ondan Hindi'den ondan Ummu Salime'den. Andaqda hadis Ummu Salime arkalık ahir bağında iki yolga ağırlık ötüyordu da. İmam Bukhari bu yerde iki yolda rivayet kılıptı. And Ummu Salime radhiyallahu anha deydi o. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir günü tuyuksuzda hem de uyg'unib ketdi-da, uyg'unib ketib mundaq dedi. Subhanallah dedi. Subhanallah kelimesi aslida Alloh taolani ayb nuqsondan pok degan ma'noda ishlatildi. Bu yerda subhanallahni arablar azaldan taaccub ma'nosida bir narsaga hayron qolganda, taajublanganda ishlatilgan so'z. Subhanallah. Alloh taolo bugun bu kechda nurg'un fitnalarni tushiribdi, nurg'un xazinlarni ichibdi dedi. Peygamberimiz Resulullah tush ko'rib, tushlik bo'lgan avvaldan nihayat hayron avasda uyg'onib ketdi-da. Demak, Peygamber sallallohu alayhi vasallam bu yerda ikki xil holatni ko'ryapti. Biri fitna fasad, ya'ni bu bir azobdan iborat. Chunki bu fitna fasad odamni Xudoning rahmatidan yiroqlashtiradigan, azobga erishtiradigan bir musibat, baloy ofatda. Biri rahmettin hem de hazine süptür bayan kılmaktır. İşkili evvel Resulullah'ın hayatındaki yüz bergen. Mesela hazinelerin itinişi mesela Rim imperiyası, Persiya kandallığı veyren bulap, nurgun zimillah, Müslüman bulap, hatta nurgun mal dünya devletli veyren bulap, Müslümanların kolu ötken. Bu bir hazine içilgallıqnınki ispat. Nurgun piti pasat boğan, mesela Hazreti Osman'ın öldürülüşü, Ali radhiyallahu anhu'nun öldürülüşü, keyingi devirdeki Müslümanlar arasındaki teprik Müslümanlarınki keyingi mezgillerde aynı vakitteki yönelişlerden köp mesela meyli siyasi cihati olsun, meyli itikadi cihati olsun çık özgürüp ketkenligi bununki delil ispatı. Resulullah derhal bu alaq zatlikle uyg'ongan da bu hujurlik ayollarni o'g'itonglar dedi. Hem de en yakın kişiler şu peygamberimizin atrafındaki ayollar. Mesela Resulullah'ın uyununki etrafında 7-8-9'gacha hujur vardı. Küçük uylar. Bu yerda peygamberimizniki ayollar turdigan. Bularni o'g'itonglar dedi. O'g'itonglar deb bulab Resulullah shundoq dedi. Rubba kasiyatin fid dunya ariyatin fil axira. Dunyoda nayta to'la ko'p kiyim kiygan ayollar oxiratda yalang'och qog'ichlardir dedi. Yani bu hadisga nisbatan ulamolar xilma-xil tushunchalarni bergan. Lekin bu yerdagi eng aniq bo'lgan markazlik ma'nosi hamda dunyoda nayta bek nefis kiyimlarni kiyib oladigan ayollar, masalan badani oshkorlanib qolgandek, badani terisi bilinib qolgandek holatda nefis kiyimlarni kiyadigan ayollar.
yoki nefs qimmat baholiq masalan nefis kiyimlarni kiydigan bu ayollar oxiratda yaxshiliklardan mahrum qoladi deb mundaq tushuntirish orqali oxirida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dunyoda ham ayollarni isrofxo'r bo'lmaslik ularni sadaqa ehson qilishga bakrak qiziqtirgan bu hadisniki oyog'ida bu orqali hamda imom Ayni rahmatullohi alayhi bu hadisni sharhlagan vaqtida o'z Misrda ayni vaqtda bo'lgan mundaq bir voqelikni qistirib o'tibdi. Bu hadisdagi ayollar debdi bu odam. Bizning zamonimizda Misrda ko'p qadamda bir mesela uchraydi bu bir musibatga aylanib ketdi dedi. Hatto bu ayollar dedi. Bu qimmat baholiq kiyimlarni kiyish uchun shon sharaf qo'g'lishidi. Eriga besim qiladi dedi. Hatta bular deydi, yangilarini uzun, hatta kiyimlerining oyog'ini pasini bek uzun qilib so'raltirib qo'yib, hatta 2 g'irit, 3 g'irit 50-60 sent atrofida masalan uni so'raltirib qo'ydi deydi, uzun qilib. Xuddi hozirgi artistlarniki sani kiyimlarga o'xshashda uzun qilib, ashta qilib oladi deydi. Hatta kiyimlarining bir yangida bundaroq bir ayolga bir ko'ngak tutadi deydi. Mush darajada bir xil hashamatchilik ig'irda. Amaliyotda shunda bo'lsa-mo, raq shunda ko'p ishlatilsa-mo, bularningki badani ko'rinib qoladi deydi. Ya yangilarning ustidan ko'rinib qoladi, ya kiyimning nepizligidan ko'rinib qoladi. Chunki ayni vaqtida raq qanchaki nepiz bo'lsa qimmat. Hozirgidek sanoat fabrika bo'lmagandan keyin qanchaki nepiz to'qiy olsak raqni bu nayt qimmat baholiq bo'ladi. Bu qo'pol chiqmaydi, bu nayt sipti chiqadi bu kunda bundan keyin. Yana gapning oxirini mundaq deydi Imom Ayni. Mana bu hadis Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki mo'jizalar qatoridagi hadis bu. Mush davrimizda ayollar ashta bo'lib ketdi emasmi deb. Ashta bo'lib ketdi emasmi? Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mol dunyoning ko'payishi o'z ummatini keyin mushundaq jinoiy avallarga, yomon avallarga so'rab keldiganligini bildirib atadi. Mana bu Rasulullohning mo'jizasi degan. Endi bu İmam Ayni rahmetullohi alayhiniki 8-9 asrlarda, 7 asrning oyoqlarida devatgan masalalar. Bu Misr degan vaqtida islom podshohligi mamluklarningki qo'lidagi vaqtlar, Abbosiylarning qo'chaq hokimiyati va islom dunyosi bir xalifalik tuzumda yashaydigan paytlar, qo'chaq bo'lsa-mu, umum jihatdan musulmon hokimiyat mavjud u vaqtlarda. Shunda bo'lishi qarmay, shu davrda ashta degan bo'lsa, balki bizning zamonimizni ko'rsa, Imom Ayni nima deyish mumkin? Allohu a'lam. Yana bu hadisni boshqa bir qism ulamolar majihatni tushundirgan. Dunyoda nihoyatda to'liq kiyim kiydigan, shon sharaf qo'g'lishadigan ayollarmi oxiratda bu yalang'och qoladi, ya'ni savobdan mahrum qoladi degan. Chunki bu shon sharaf qo'g'lishish, hashamat qo'g'lishish odamni ne'matdan mahrum qo'yadigan, shukronlikdan mahrum qo'yadigan bir avval deb mundaq tushundirgan. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün 116 ve 17 numaralı hadisini okuyumuz. Bu hadis ilim babıda toxtulgan. Bu ilim babıda toxtulup es-semeru fil ilm deydi. Undaqda semer degan kelime Araplarda aynı vaqtida keçidagi söhbət, keçidagi paranlar qartılgan. Bu yerdik mənisi keçide uyqusiz holatda, bidar holatda ilm o'qish, ilm muzokara qilish haqida deydi. Kechida uxlamay ilm orqali tunisi bo'lamdi, bo'lmamdi degan mazmun bu yerda qayd qilingan, maqsad qilingan. Bu 116 numaralı bu hadisda bizga Said ibn G'ufayr hadis so'zlab bergan edi deydi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu kishining tarjimali o'tgan Imom Buxoriyning ustozlaridan. Bu kishi deydi, "Menga Lays hadis so'zlab bergan edi" deydi. Lays ibn Sa'd şu. Bu kishi deydi, "Menga Abdurrahman ibn Xolid hadis so'zlab bergan edi" deydi. Abdurrahman ibn Xolid ayni vaqtdagi Misrning Umayylar zamonasidagi amiri bo'ladi. Amir bo'lsa, buning amirlar olim, muhaddislardan tashkil qilingan. Bu Hisham ibn Abdülmelik'ninki Mısır qo'ygan ayni vaqtdagi valisi. İbn Sa'd rahmetullohi alayh mesela bu cho'ng büyük tarixchi. Bu adam 118-yillari Misrga vali bo'lgan deb xotirlabdi. Hamda ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida İmam Zuhri rahmetullohi alayhdan mesela mush kishi hozirgi
200dek yak 300dek hadis rivoyat qilgan. İmam Leys buningdan hadis rivoyat qilgan debdi. Hamda bu odammi sahobalarga tutasi kerak, tabiinlarga. Chunki eng cho'ng bo'lsa Ömür ibn Hattab bilan birga Baytul Maqdisning hozirgi Falastindagi fathisiga, ishg'oliyatiga, fatih harakatiga qatnashgan bir jangovar mujohidlardan. Yani bu kishiga baho berganlar hadis ilmida mazmut, hadis ilmida nayt yaxshi, solih odam deb sifatlangan. Bu kishi 127-yili o'lib ketgan. Bu kishining hadislarini İmam Buxoriy, İmam Muslim, İmam Tirmizi, İmam Nesai qatorliq bu olimlar rivoyat qilgan. Şunda bir vali turib, amir turib, cho'ng bir shaharniki, cho'ng bir o'lkaniki, yana ilmdinmi o'ziga loyiq nasibasini topgan ekan bu kishi. Bu o'rganishga tegishli bir ulgulik shaxs bu jihatda. Bu kishi İbn Shahobdan hadis rivoyat qilyapti. Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri shu necha qatim o'tdi. Bu kishi hamda Salimdin, bu Abdullah ibn Ömer'ninki o'g'li bo'ladi hamda. Bu Salim degan. Bu kishining tarjimalim o'qdi. Ve Ebu Bekir ibn Süleyman ibn Ebi Hasmadin. Bu işkili ise şu Abdullah ibn Ömer'den rivayet kılgan bu işkili. Salim bilen Ebu Bekir degan kişi. Bu mu Ömer ibn Hattab'ninki cemaatinden. Özü Kureyş kabilesi Beni Adi, yani edevi cemaatinden buludu bula. Bu kişininki ismini Abdullah ibn Huzeyb idi deyilip de ismini yani ıhtılap var bu yerde. Bu kişi mi aynı vaxtdaki Kureyş kabilesinden çıkan büyük ulema. Ebu Hureyre, Said ibn Zeyd qatorliq sahobalarda o'qigan, Abdullah ibn Ömer'de o'qigan, undan boshqa İmam Zuhriy ustozi shagird bo'ldi bu odamniki. İbn Hibban degan hadis olimi bu odamning ishonchlik edi deb sifat bergan ekan. Undan boshqa hamda bular da'vatida Salim bilan bu Abu Bakr haqiqatan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq degan edi debdi. Bizge Peygamber aleyhissalatu vesselam hayatının ahırkı basqıçlarında bir xutben namaz o'qib bergan edi deydi Peygamberimiz. Peygamberimiz salamni berib o'rnidan qo'pab mundaq dedi. Peygamberimiz şu namaz xutbeni o'qib bo'lgandan keyin xitob qilyapti. Endi bu xitob qilishi, bu ilm ma'rifat to'g'riliq so'zlishi bu yerda xutbendan keyin Uqtilmaymışdan ilm muzakara qilish bo'ldi deganga dalil isbot shaklida bu hadisni Imom Buxoriy bu yerda dalil sübtid bayon qilmoqchi. Bu hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunaqa debdi. Bugungi bu kechiga qaranglar, ko'rib boqinglar bugungi kechini dedi. Ya'ni bilib olinglar demoqchi-da. Qarab olinglar bu kechiga. Ya'ni biz bugundan boshlab demoqchi Payg'ambarimiz. Bugundan boshlab demoqchi 100 yildan keyin kun yasalgan vaqtida yer yüzüde bir mi adam kalmaydı bugünkü yer şahardaki adamlar içinden bir mi adam kalmaydı demekçi. Mesela şu kız tuğulgan adam olsa 101 yaş içmeydi o demekçi. Bugün yaki yer şaharda yaşavatkan adamların hemmisi yani 100 yıldan keyin pak yo'qolib ketdi, o'lib ketdi demekçi. Yani bu arkalık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetninki burunqi ümmetlarninki ömriga o'xshash uzun ömür ko'rmaydiganligiga bir tushunch berish bilan birga Peygamber sallallohu alayhi vasallam undan boshqa shu qiyomatga bo'lgan bir izdinish, o'limdan qo'rqish mushtarabni aks etgan bir tem bo'lish kerak bu. Yani bu hadis qarta ulamolar hamda nurg'un tushunchalar bo'lgan. Qaysi nuqtadan degan vaqtida masalan İsa aleyhisselam, Xizr, İblis qatorliqlar bu hadis doirasiga kiramdi, kirmamdi degan. Da, bir qism ulamolar. Ulamolar umuman bular kirmaydi degan. Bular mesela İsa aleyhisselam bilan İblisni kirmaydi deb qaragan. Chunki bular ziminda emas. Payg'ambar sallam bu yerda ziminda dedi degan. Ba'zilar bu İblis degan bu odam tipidan emas, inson tipidan emas, chunki bu doira kirmaydi, ziminda bo'lsa-mu deb bu tavil bu tushunchani bergan. Hatta bu hadisde bir kısım alimler Xizrning yo'qligiga dalil isbot shaklida ko'rsatgan. Xizr bir odam bo'lgan ekan, bu shu hadis orqali bu 100 yildan keyin agar shu davrda bo'lib qolgan bo'lsa-mu, biri payg'ambarimizning zamonida payg'ambarimizdan qashqa kelib ko'rishi muqarrar agar bo'lib qolsa. Ikkinchidan
Köreşmegen takdirdimi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki tövendeki muşit sözü orqılık öz jildinki bu mu çoqum ölüş kerak, vafat tepiş kerak. Şunun için Hızır yok degan tushuncha kelgan. Endi bu 117 numurluq bu hadismi yuqorqi hadis bilan mazmun jihatda bağlanışcan. Bu mu hamda mush kechida ilm o'qish, ilm o'rganish haqidagi mazmun bayon qilingan. Shu jihatdan bu ikki hadis bir bobniki ostiga yig'inchoqlangan. Bu 117 numurluq bu hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Odam hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi bizga Hakam hadis so'zlab bergan edi deydi. Odam va Shu'baninki tarjimali o'tdi. Endi Hakamga kelsak, Hakam bu yerda İmam Buxoriyniki 3-ravisi bo'ldi. Hakamning asl ismi Hakam ibn Utayba degan bo'ldi. Hakam ibn Utayba degan bo'ldi. Bu kishi Abu Abdullah kunyasi bilan mashhur bo'lgan islom tarixida. Ulamolar bu kishi baho bergan vaqtida Kufaninki ayni vaqtdagi faqihsi, shenjilik odam edi deb shunaqa degan. Shu'ba bu kishiniki shogirdlar bo'ldi. O'zini obid, taqvo, shenjilik, sunnatga amal qiladigan, bu odam bo'lib 114-yili o'lib ketganligi xotirlangan bu odamniki. Bu zot deydimda bu yerda men Said ibn Jubayrdan mundaq deganligini angladim deydi. Said ibn Jubayr mashhur olim bu tabiin. Bu Hajjajninki davrida yashagan Hajjajninki nima bilan qilich bilan o'ldirilgan. Tarjimali o'tdi. Bu kishi Abdullah ibn Abbosni rivoyat qilyapti. Abdullah ibn Abbos payg'ambarimizning nevri inisi. Bu zot deydi, bir kuni men Hammam Maymuna binti Harisning uyida qo'nib qoldim. Bu ayol Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ayoli edi deydi. Maymuna Abdullah ibn Abbosninki onasining singlisi bo'ldi. Abbos bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundaqda bu yerda baja ikkisi. Baja. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu kuni Maymunaning uyida qo'nadigan navbat ekan deydi. Shu kunsini udillab turib Abbosni Abdulmuttalibmi naytibek ilmxumor, zaki odam bo'lg'achqa o'g'ilni kirgizgan-ki Abdullah ibn Abbosni. Kirgizib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nayt adab axloq bilan muomala qilish bilan birga Rasulullohning shu kechidagi kashlik uydagi xos ibodatlarini ko'zitishga kirgizgan-ki Abbos ibn Abdulmuttalib. Bugun menga kirib sen ammoning uyida qo'nab Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kechida qanday ibodatlarni qiladi, nima ish qiladi, shuni bizga debak degandek, masalan kechida o'sha yerga kirgizgan ekan. Bu bola tarbiyalashdagi muhim bir nuqta ham va bir alloma, bir solihni ko'rgan vaqtida shundan adab, axloq, qoida yo'lini o'rgatish uchun bolani shunga amra qilish shunday muhimlik chiqib turibdi bu yerda. Abbos bunayt bu yerda zirak, bir zakiyligi, bol tarbiyalashda bir ulgulik dod ekanligini ko'rib olg'ili bo'ldi bundan. Degandek Abdullah ibn Abbosmi shu uyga kirib yolg'onda uxlagan bo'la Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamningki kechlik ibodatlarini kuzatgan ekan bu. Shu amaliyot yolg'onda uxlagan bo'lib, kecha uxlamay shu Rasulullohni ko'zib chiqqan edi, o kishi. Mazat buning mana kichkinadan bir ilm g'ayrismanligi bilinib turibdi bu yerdan. Shuningdek Payg'ambar alayhisolatu vasallam xutban namozni o'qib bo'ldi. Ondan uysiga keldi masjiddan. Uyga kelib 4 rakat namoz o'qidi. Bu xutbandan keyin o'qiladigan sunnatda. Ba'zi 2 rakat, ba'zi 4 rakat o'qiydi payg'ambarimiz. Ondan yana uxladi, ondan o'rnidan qopdi. O'rnidan qopib, shu jarayonning hammini ko'rsatyapti. Ondan payg'ambarimiz yigit uxladimi deb Maymunadan savol so'radi. Shunga o'xshashroq bir gapni qildi. Bola uxladimi deb. Buni Abdullah ibn Abbos yana anglab turibdi, yolg'ondan yotgan bo'lib. Onda Rasululloh yana qopdi. Qopgan vaqtda men ikkinchi qatim qopishida men qopdim endi. Qopab Rasulullohniki sol tarafga turdim deydi namozda. Endi ba'zi rivoyatlarda Abdullah ibn Abbos bir o'g'illikchi bir ish qilgandek ishni tez yoqtirmay qopab ketgan deyilibdi. Sol tarafga tursam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni tutib o'ng tarafiga o'tkazib qo'ydi. Masalan, imom namoz yolg'iz bo'lsa,
Endi o'qimoqchi bo'lgandim, o'ng taraf turish kerak. Sol taraf tursa, durust emas, makruh qaraladi. Rasululloh shu yerda 5 rakat namoz o'qidi. Ondan 2 rakat namoz o'qidi. Hozir 7 rakat namoz o'qib bo'ldimi ava? Ondan uxladi. Ondan payg'ambar alayhisolatu vasallamninki bir xo'raklarini, pushildigan ovozlarini angladim. Ondan yana namozga chiqdi, yana bomdod namozga chiqdi dedi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamninki men bir kunlik kunda qildigan ibodatlarini beri. Shu kunni qilgan ibodatlardan biri. Hani bu yerda nima uchun payg'ambarimiz 5 rakat, 2 rakat namoz o'qigan deyishinglar mumkin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam vitr namozini necha xil shaklda o'qigan. 5 rakat, 3 rakat, 1 rakat, 9 rakat, 11 rakat degandek. Mavi 7 rakat o'qigan shakli. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki babının tüvendeki bölümünde ilimni yadlash hakkında to'xtalyapti. Bu 118 numaralı hadiste bizge Abdülaziz ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi. Abdülaziz ibn Abdullah İmam Bukhari'ninki ustozlardan bu kishininki tercüme hali başta neçqatim to'xtaldik. Bu zat bana Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Malik ibn Anas. İmam Malik rahmetullahi aleyhi şu. Bu kişi İbn Şihab'din. İbn Şihab, Muhammed ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri. Nurg'un qatımlar tanıştırıp ötdik. Bu kişi A'raj'din. A'raj'dan asl ismi Abdurrahman ibn Hurmuz. Baştaki rivayetlerde Abdurrahman ibn Hurmuz deb rivayet qilingan. Bu yerda A'raj'din deyilibdi. Endi A'raj arab tilida tokur degan gap. Bu yerda tokaden deb rivayet qilinibdi-da. Bir odamni bu bir ayb nuqson. Lekin bir odamniki mesela bu laqimini onu ta'riflash uchun, onu tonish uchun bayon qilinsa bo'ladi. Ammo uni mazoq qilish uchun, uni ayblash uchun, uni masxir qilish uchun uning laqimini desa bo'lmaydi. Bu kishi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilib, Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunday deydi. Kishilar Abu Hurayra ko'p hadislarni rivoyat qildi deyishdi dedi. Bu yerda ko'p deyishdan Abu Hurayraning ko'p hadislarni yodiga bildiganligini bildirdi. Yodiga bilmasa ko'p rivoyat qilolmaydi. Bu odam deydi, agar Allohning kitobida 2 oyat bo'lmagan bo'lsa, men hech qanday bir hadis so'zlamagan bo'lardim dedi. Demak, bu oyat ilmni yoshirishning xatarligi ta'kidlangan oyat bo'lg'achqa, Payg'ambar alayhisolatu vasallam haqida anglagan va bilgan har bir hadislarni men deyishga majburman demoqchi. Ondan tuvandagi oyatni o'qib, Alloh subhanahu va taolo estaizu billah shunaq deydi. Biz tushungan hidoyat va bayonlarni, ya'ni risolat, vahiylarni, ilmlarni yoshirgan kishilar haqida deb to'xtalib, bu Sura Baqaraning 159-60 oyatigacha 160-oyatigacha. Bu oyatning umum mazmuni oxirida Alloh taolaning ilmini yoshirgan odamlarga Alloh taolo la'nat qiladi. Ya'ni bir qism la'natchilarni la'natlaydi degan. Bu yerdagi la'natchilar deganni Allohning farishtalari deb bundan olgan. Bir qism mufassirlar zimindagi yer yuzidagi butun jonliqlar bunga la'nat o'qiydi deb shunday degan. Muhimi bu oyat ilmni yoshirishning xatarligi haqida tushirilgan mazmun. Demak, shu davrlarda hamda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'niki ko'p hadis rivoyat qilg'i qarta bir qism kishilarniki bo'lib, ham sahobalar topmaydi bu gapni. Keyingi sahobalar davrdan keyingi tabi'in, tabi'lar zamonlarida bu qarash meydon kelgan bo'lishi mumkin. Nimishqi boshqa ansarlardek, boshqa muhojirlardek ko'p hadis, boshqalar nimishqi buningdek ko'p hadis rivoyat qilmaydi. Boshqa muhojirlar ko'p bo'lsa, buningda burun musulmon bo'lganlar tursa, nimishqi bu ko'p hadis rivoyat qildi deb boshqa tabi'inlarniki diqqatini chekkan. Balki buni yaxshi gumon qilaylik bu nuqtadan. Balki men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki hadisiga bo'lgan o'lcham
Şu hadisning rostligini saqlash uchun birinchi asrdan tortib shu vaqtdagi ulamolar buni diqqat qilib nazarini og'dirib kelgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bu kishilarniki gaplariga qarata hamda o'ziniki sabablarini bayon qilib kelyotdi. Bizniki muhojir qarindoshlarimiz bo'lsa, bozorlarda savdo setiq bilan mashg'ul edi dedi. Çünkü muhacirlarning yer zemini yo'q. Ular kelgan vaqtida masalan bir qism ansarlar bilan bog'larini, uylarini tam bo'lashgan bilan yerdan chiqqan mol hosulni bo'lashdi. Terish, sug'urish hammasi ansarlarning ishi. Faqat muhacirlar hamda 4-5 yillari taxminan hijriyaniki. Onda ular haqiqiy yer mulkka ega bo'ldi. Yahudilarning yer zeminlarini qo'lga olgandan muhacirlarga shu yer tekkendan keyin oldi g'animatdan keyin ondan ularniki yer zaminga ega bo'ldi. Demak ular yer zamin bo'lmagandan keyin albatta tijorat qildi-da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelib bo'lg'ichi Yahudilarning savdo kontrolligidan qutulish uchun hozirgi Masjid-i Nabiyniki g'arbiy tarafiga bir bozor solgan, cho'ng bir bozor. Shu bozorda muhacirlar, ansariylar, musulmonlarning xos bozori bo'lgan bu. Ama bizim ensari qarindoshlarimiz bo'lsa, bular o'zining mol dunyoları bilan mashg'ul edi deydi. Dehqonchilik bilan mashg'ul bular. Chunki ensarilar Arab yarim orlida bu yerdagi ensarilar hamda Avs, Hazraj qabilalari dehqonchilik bilan mashhur bular. Bularning xomisi Arab yarim orlida eng mashhur. Xomlar xil, yer zaminlar munbat Madinaniki. Müşahede nispeti elbet etken vaxtıda. Bunlar dehqonchilik bilan mashg'ul. Shuning uchun Abu Hurayra bo'lsa, Abu Hurayra o'zini dedi demeydi. Abu Hurayra bo'lsa, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning davomli huzurida qo'shiq to'ysilar. Hatto ba'zilarda qo'saqlar chopilinib ketadi. Qo'saq to'ysilar payg'ambarimizning qishida. Ular kilenmeydiğen vaxtıda Abu Hurayra şu sorundu ba. Ular bilmeydiğen, ular esi tutulanmagan nersini Abu Hurayra şu vaxtıda esi tutulalaydı. Demek birisi kögenni, birisi anlığanni bayan qilmoqchi bu cəhətdə. Ondaqda biz bu hadisin alğan düşüncemiz başqa sahabalarga nisbeten Abu Hurayra'nınki en köp hadis rivayet qilishidagi sabablarniki mühim taraflarını biz bu hadisini düşünüp yettik. Ondan başka ilmi boğan, yarısmellikini tanıp yettik. Yani biz öğrenişteki nokta köpünce şu ilim bilen şoğullanan adamlar. Qanday ilim bilen şoğullansın? Bularniki bayağı şey turmuşun ayeti nadir kem şurayda. Nemiş ki diğer vaxtıda ilimga özünki barlığını vücudun atılan adam bu bek köp turmuşda bayağı şey haşemetlik turmuşlarını keçiremezlik mümkün. Ondaqda ilimga ixlas qilgan vaqtida, ilimga vujudini barlig'ini atagan vaqtida, hamma narsani voz kechayotgan vaqtida Abu Hurayra kabi nur chaqnag'in bo'ldi. Endi Abduqodir Jaloliddinning mundaq bir so'zi bor. Ma'naviyat bilan shug'ullangan odam kambag'alroq o'tadigan dunyoda deb. Bu odam o'zi nayt kitoblarda bo'lsin, o'zining leksiyalarida bo'lsin, turmushidan bek nayt ko'p voysigan. Bu vazife bu adamniki bir xil çekkenlik noktasının emas. İlim bilen, maneviyat bilen şug'ullanishninki ne kadar zohidlikni talab qiladigan bir turmush ekanligini ko'rsatish kerak bunodan. Sallallahu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki mezmun hakkında to'xtalib, ilimni yodlash hakkındaki bab dedi. Yani bu tüngenki 118. hadisninki oyg'i. Bugün bu 119. numaralı bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Ahmed ibn Ebu Bekir yani Ebu Mus'ab hadis sözlep bergen idi deb şunaqdaydı. Bu kişi İmam Bukhari'ninki ustazlardan yani onun üstüge Medine'deki ustazlardan boludu. Ahmed ibn Qasim'in özü Kureyşlerninki Beni Zuhra cemaatidan. Abdurrahman ibn Avf'ninki cemaatidan bu kişi. Yani peynavirlere to'g'ri keldi.
Aynı devirde şu Medine'nin en büyük alimlerden sanalgan. Medine'nin hem qazilik mensepte otagan Medine'de. Hem şu devirde muhaddis, hadis şunas. İmam Malik'te okugan, İmam Malik'ni ustaz tutgan. İmam Malik ne ustaz jaryanida İmam Malik mi şu muş kişi özü qazi vaqtida dunyodan ketgan. Demek bu kişi İmam Malik'ninki zor ilmine keng mezgilde taqatgan kişi deyishki bo'ldi. Hatta hazırki Tunis'ta, Qayrovanda muş adamning sanati bilan rivoyat qilingan Muvatta Abi Mus'ab nomli bir qo'lyozma hozir qadar bor. Bu kishi 242-yili yoki 241-yili o'lib ketganligi xotirlangan. İmam Buxoriy, İmam Muslim qatorli hadis olimlari bu kishidan hadis rivoyat qilgan. Balki İmam Buxoriylar Madina tug'a vaqtlarida hadis rivoyat qilgan bo'lishi mumkin. Bu kishi rostchil, ishonchlik degandek shu hadis olimlariniki güzel baholarga erishgan bu adam. Şu öz davrdagi hamda Madina ahliniki eng büyük katta olimi degan sifatlarga erishgan. Bu zot deydi hamda İmam Buxoriyning bu ustozi bizga Muhammad ibn İbrahim ibn Dinar hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zot mı hem de aynı vaqtdagi şu Madinadagi olimlardan. Hani Madina tug'anlar rivoyat qilyapti-da, undaqda bu yerda. Bu kishi İmam Shafiy'ninki bir so'zi bor ekan bu haqda. İmam Malik'ninki shogirdlari ichida men buningdek faqihni ko'rib boqmagan deydi. Bu kishi 182-yili. Yani İmam Malik'ten 3 yil keyin dunyodan ketgan. İmam Malik'ning cho'ngroq shogirdlari bo'lsa kerak-da. Undaqda. Ulamalar bu kishiga ishonchlik degan baholarni berish bilan birga Madinaning İmam Malik o'xshash faqihlardan edi degan bu sifatlarni qo'shib qo'ygan. Bu zot hamda bu yerda Ibn Abi Za'bdan rivoyat qilyapti. Undaqda Ibn Abi Za'b kim o deganda bu kishi Hijriya 80-yil tug'ilib, Hijriya 159-yil o'lib ketgan. Yani undaqda İmam Abu Hanif bilan tang tush sanaldi. İmam Abu Hanif rahmetullohi alayhi 80-yil tug'ilgan. İbn Abi Za'bning ismi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Mughira, o'zi tabi'in. Hadis rivoyat qilgan raviylardan. O'z davridagi obidlardan bo'ladi undaqda. Bu zot hamda Abdullah ibn Abbas'niki mavlasi deyilgan. Undaqda mavlasi deganimiz ham ozodkardisi bo'ldi. Abdullah ibn Abbas o'qigan bo'ladi undaqda. Ham Shobat ibn Dinar, unisiga Abdullah ibn Abbasning yana bir shogirdi va Ikrama degan. Bu kishi de o'qigan. Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Zuhri de o'qigan. Undaqda qilib büyük allamilda o'qiganlar kelib chiqdi. Bu kishining shogirdlari bir-biridan sarxil. Masalan, Abdullah ibn Mubarak, Yahya ibn Said al-Qattan. Şu davrdagi katta muhaddislar, olimlar bu odamni tuhmat kuchirgan. Bu taqdirchi deb, amaliyot taqdirchi bo'lmagan. Shuna bo'lsa-mu, tuhmat kuchirgan. Amaliyotda kechalarda davomli namozda o'qiydigan, ibodatda nayt terishchan, ro'zador davomli ko'p holatlar. Turmushlari nayt g'urugul, oddiy turmushlarni kechirgan, oddiy kiyimlarni kiyadigan, zohidlik bilan, ilm bilan shug'ullangan odam. Juma namoziga eng tiz borgan, burun bordigan. İmam zat taqat edem qanmoqchilik masjidda o'tirgan jumada manda bir odam bu amaliyotda. Biroq Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi bu kishiga bahoga vaqtida İmam Malikni bakrak haqni dadil deyalaydigan qo'rqmas taqvo degan. Mansurning huzuriga chigan vaqtida haqiqatni yo'shirmay, qo'rqmay degan odam bu. Zulm sizning ishkingni oldi tarab ketdi deb bunda ochiq deyilgan Madinaning faqihlaridan degandek sifatlarga erishgan. Hatta Abu Ja'far al-Mansur shu Makkaga chiqqan vaqtida İmam Malik rahmatullohi alayhi bu kishini chaqirib payg'ambarimiz davomli yig'in ochadigan Darun Nadvining eshigini oldida o'tirib Hasan ibn Zayd qanday qaraysan debdi. Hasan ibn Zayd Ali ibn Abu Talibning navrlaridan-ku. Bu adolatni davomli yoqlaydigan, adolatni nishonlab mandigan odamdi. Debdi-da, desa, "Men qanday qarashing va" deb xalifa so'rasa, sen bir zalim deb javob bergan. Atrofda qo'rqib ketgan. Hatto İmam Malik shu jarayonda.
Bu misallardan bu adamniki hali korkmaz, dadil, Xudodan bak qo'rqadigan, Xudodan boshqa hech narsadan qo'rqmas bir botir, o'zining maydoni aniq bo'lgan bir ulamo ekanligi kelib chiqadi. Bu kishi yana Said al-Maqburiydan hadis rivoyat qiladi. Said al-Maqburiy bu o'z davridagi ishonchlik muhaddislardan sanaladi. Chunki bu odam ham shu Baqiy qabristonligida joy tutib yotgan ekan. Qabristonlik, hozir Madinadagi Baqiy qabristonligi shu joyda uy bo'lg'achqa bu odamni Maqburi, ya'ni Maqburi degan gap yana qabrchi degan bo'ldi. Shu mush nomilar atilib qolgan dedi. Bu kishiningki ustozlari asosan sahobalar, Abu Hurayra, Oysha, dadisi mesela Sa'd ibn Abi Waqqas, Ummu Salama, Abdullah ibn Umar, Abu Sa'id al-Khudri qatorliq kishilar bu odamniki ustozi bo'ladi. Ulamolar bu kishining ayt rostchil, ishonchlik, ulug' hamda mazmut odam ekanligi ulamolarningki bahosizligi bilan tonilgan. Bu kishi 125-yili o'lib ketganligi xotirlanibdi. Bu kishi hamda bu hadisni Abu Hurayra ustozi sahobadan rivoyat qilib mundaq deydi. Abu Hurayra dedi: "Dedim men ya Rasulullah, men sizdan ko'p hadis anglaymi-yo, unutib qolaman." Unutqanlik odamda tabiiy bo'ladigan bir ahvolga masalanchi. Ba'zida bakrak unutqaq keldi, ba'zida normal. Lekin unutqanlik bu bir ne'mat. Agar unutmasak nurg'un azoblarni, g'am qayg'ularni qanday biz yo'qtimiz. Shuning bilan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam debdi-da, ridoyingni ocha, ridoyingni. Rido deganda arablarning kitobi uzun kiymamda. Ocha debdi-da, men uni yoydim, do olsam payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ikki qo'li bilan shunday bir narsani shunday changalladi dedi. Shunday changalladi-da, g'araf degan mag'raf deymiz va cho'mishni ko'rsatdi. Cho'mishni, ya'ni ish qo'li bilan suv ichganga o'xshash bir narsani changalladi va ishorat faqat. Anda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedi, "Endi men ridoyingni yig'a." Debdi, shuni yig'dim. Undan keyin men hech narsa unutib qolmadim dedi. Bizga İbrahim ibn Munzir hadis so'zlab berib, bu kishi dedi, bizga Ibn Abi Fudayk mushunda deb bergan dedi. U yoki Rasululloh bir qo'li bilan cho'mishligan dedi. Qo'lda. Bu ham ishorat. Undaqda hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir mo'jizasi bu. Payg'ambarlarniki mo'jizasi aniq qo'yamda. Bu mo'jiza orqali hamda shuni Abu Hurayra roziyallohu anhu eng ko'p hadis rivoyat qilgan kishi bo'lishi kerak. Hatto bu kishi o'lib ketgan qadar o'zi ham mufti, ham muhaddis bo'lib Madinada o'zining ilmlarini taqatgan. Bu odamda hadis taqatgan kishining soni 800 tabiin. Bunda bir imtiyoz hech qanday sahobada yuz bergan emas bu kishidan boshqa. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki 5000 dan ortiq hadisi mush kishining nomida rivoyat qilingan. Undaqda bu payg'ambarimizningki barkati, shundaqla mo'jiza deyishki bo'ldi. Bu hadisning o'rnishdagi shiknayat nurg'un mazmunli bor. Birinchidan Abu Hurayraniki ilm xumorligi, ilmi bo'lgan tirishchanlikligi, o'rnishdagishlik bir ulga avval. Yana birisi hamda Abu Hurayra o'ziniki bir ortiqchiligini bu yerda so'zlab o'tdi. Undaqda inson o'zining ortiqchiligini majbur bo'lgan vaqtida yoki ma'lum sabablarni bayon qilish tufaylidan riyo, faxrlanishni maqsad qilmasdan bayon qilib o'sib bo'ladi degan mazmun kelib chiqadi. Yana bir hadis, bu yuqorqi hadis bilan bog'lanishi va bu 120 numurli hadisda bizga İsmail hadis so'zlab bergan edi dedi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. İsmail kim o degan vaqtda İsmail ibn Abi Uvays İmam Malik'niki singlisniki yoki ochisiniki bolasi dedi. Boshda biz bir necha qatim bu kishiga tarjima o'tdi. Bu zot dedi, "Menga akam yoki inim hadis so'zlab bergan edi" deydi. Bu Abdulhamid ibn Uvays İsmail o'xshash bu akfular muhaddislar bir-biridan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi 202-yil o'lib ketgan. Bu ham Imom Buxoriyniki, Imom Malik rahmatullohi alayhi ochisiniki bolalari. Qaranglar, müşahede bir mezmunda bilsek bo'ldi. U davrdagi ulamolar asosan o'zining jamiyatidan tortib ko'ngil bilganda ilm o'qitishga, o'rganishga. Hozir tog'isi muhaddis, mana ikki jiyani muhaddis bu yerda.
bu kishi bayatınqi İbn Abi Zeyb'den hadis rivoyat qilgan. Dadisi Abi Uvays degan kishi muhaddis ekan. Bu kishi hadis rivoyat qilgan. Bunun shogirdlari mesela o'zining inisi İsmail deymiz, bundan boshqa ulamolar. Bu kishiga berilgan baholar xilma-xil. Mesela hadis uydurtdi debdi. Lekin İbn Hajar Asqalani bu ishonchlik adam. Bu uydurtdi degan gap yolg'on gap degan. Bir turkum asosiy ulamolar bu kishining hadisini dalil sifatida qabul qilgan. İmam Zahabi rahmetullohi alayhi bu kishini ishonchlik degan. Yahya ibn Ma'in ishonchlik degan. Chatoq yo'q degan hatta. Ana qaragan vaqtda bu ulamolarning bahosi bu yerda ijobiy baho yuqori bo'layotdi. Shunga Imom Buxoriy rahmetullohi alayhi mush bahoni e'tirof qilg'achqa bu hadisni bu yerda qabul qilib bayon qilgan. Bu kishi ham İbn Abi Zeyb'dan, bu kishi Said al-Maqburi'dan, bu kishi Abi Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilyaptilar. Bularning tarjimasi o'tdi. Abu Hurayra deydi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan men ishki qacha yoki ishki ko'p bir narsa yodlab olgan. Ammo uning birini kang taqatdim. Deb berdim haqlik deydi. Ammo yana birisini deb salsam, ma kalli ketadi kalli ketadi, kalli kesilib ketadi degan. Bul'um degan ma'vo qo'yni bo'g'izlaydigan yoki kal bo'g'izlaydigan yerdiki ma'vo muhak. Müşahede deymiz. Yani müşahedelerim kallı ketadi deb, yani bu ölümdün bir işaret bu yerda. Undaqda bu yerda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'ningki egalligan ilmi ikki turlik. Biri shariat, aqida, ahkam, hukm masalalarga farz, vojib, sunnat munosabatlik masalan, hukm xarakterdagi ilmlar. Buning hammani yetkazib kelgan bu odam. Ammo yetkazmagan, saqlab qolgan hadislar qanday hadis? Agar bu hadislarni deb qolsa, bu mazmunlarni kalla ketilgan bu qanday avval, qanday ilmlar desa, bu mütaq zolim podsholar, zolim hokimlar munosabatlik bo'lgan, fitna fasodga munosabatlik bo'lgan, Osman, Husayn qatorliq sahobalarning o'limiga munosabatlik bo'lgan hadislar bo'lishi mumkin degan. Buni rivoyat qilsin bo'ldi, rivoyat qilmasin bo'ldi. Chunki aqida bilan shariat bilan munosabat yo'q. Ammo shariat munosabatlik ilmni cho'qim buni yetkazish kerak. Boshqalar yetkazmagan ahvol ostida. Buni yoshirilish qat'iy bo'lmaydi. Chunki biz necha kundan oldida Abu Hurayra'niki mushu Qur'ondagi ikki oyatning sababidan ilmni yoshirmaganligi bayon qilingan. Bu qanday ilmlar desa, bayatdan qidak shariatga, qonunga, aqidaga, axloqqa munosabatli hadislar. Mesela bir qism ulamolar mesela falan munofiqda mening ummatim Qurayshlardagi bir necha yosh bolalarning orasida vayron bo'ladi degandek hadislar bor mesela. Bu mesela Bani Umayyaning oxirgi mezgilda qartilgan degandekda. Mesela mushta narsalarni yoshirib qolgan bo'lishi mumkin degan ulamolar. Biroq bu hadisdan hamda keyingi mezgillardagi oshqun so'pilar, radikal so'pilar Abu Hurayra'ning bildigan ilmi bu batiniy ilmdi. Bu vahdatul vujud. Vahdatul vujud. E'tiqodini o'ziga olgan ilmlar edi dedi. Bu quruq gap. Bu keyingi mezgillardagi oshqun radikal so'pilarning tepib olgan gapi. Bu unda gapni Qashqadimi bati bu gaplar. Bir qatim biz e'tiqodiy namoz o'qigan vaqtida aytganki bir oshqun so'psi shu vaqtida shunday degan. İlim degan ikki xil bo'ladi. Bir batiniy ilm, bir zohiriy ilm. Bu vahobiylar batiniy ilmni bilmaydi, men bilaman deganni men o'z quloqim bilan anglagan, ko'zim bilan ko'rgan. Bu yergi batiniy ilm yoki vahdatul vujud qatorliq ilm edi yoshirib olgan desa, degini bu tüptün xatolik. İslam dinidagi ilmlar hammasi oshkora, ochiq, ayni. Hatta mush hadisini dalil qilib turib, mushu keyingi mezgillardagi Hashashiylar masalan, Shiyalarniki botiniylar firqasi deymiz. Bular o'zining botil e'tiqodini keng qanot yaydirishga mush hadisni dalil qilib olgan. O'ziga bir sabab ko'rsatib olgan. Shariatniki botiniy, zohiriy taraflari bor deb. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'niki keyingi mezgilda mesela 59-yil hijriyaniki qilgan bir duosi bor.
Allah dua qilib, ey Allah, 60-yilning fitnesidan meni qutqazgin. Kichik bolalar, go'dak bolalarning podshohligidan meni qutqazgin degan bu odam. Shu mezgilda. Mushu duosini asos qilib turib ulamolar bu keyingi mezgildagi Yazidga o'xshash, keyingi mezgillardagi Yazidning jamiyati, ya'ni zolim keyingi hamda u to'rt xalifaga o'xshamaydi. Vaqt podshohim yaxshi hozirgidan, ammo vaqt xalifalar u to'rt xalifadek emas. Erkin, shariatni asos qilgan, bunda emas. Ular podshohlik tuzumbakirak g'olib kelgan. Şoňlaşqa Abu Hurayraning mush duosini asos qilib turib, keyingi mezgillardagi go'dak bola podshohlarning tantagligidan shundaq mazmunlar bayon qilingan hadislar bo'lishi mumkin deb qaragan ulamolar. Hatto bir qism yanala oshqon so'pilar shu Alloh taolaniki shu sirlarni biladigan, shu qalb egilari bo'lgan, kashf egilari bo'lgan Evliya salihlar biladi debmi bu hadisni mundaq bağlap bakkan bu yerga. Ameliyatda bu mu xata? Haqiqiy erbabul qulub, haqiqiy evliya salih bular Abu Hurayradek bular. Bütün evliyanın piri bu zat. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda ilim haqidagi kitobniki tuvandik babida, ya'ni ulamolarga quloq silish, ularning so'ziga quloq silish haqida deydi. Bu 121-numurliq bu hadis bunida bizga Hajjaj hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Imom Buxoriyning ustozlaridan boshda Al-Mati nomi bilan o'tgan. Hajjaj ibn Minhal Al-Mati. Bu odam deydi, menga Shu'ba yoki bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deydi. Şuabi bolsa Şubatni Hajjaj neçqatim ötdi. Bu kishi dedi, "Menga Ali ibn Mudrik hadis so'zlab bergan edi" dedi. Ali ibn Mudrik ismi mesela Abu Mudrik an-Naxai, ko'plik odam, o'zini ishonchli, rostchil, solihlardan 120-yil o'lib ketgan. Nurg'un hadisshunoslar bu odamning hadislarini rivoyat qilib o'tgan. Bu kishi Abi Zur'adan hadis rivoyat qiladi. Abu Zur'aniki ismi Haram, Haram ibn Amr nomi bilan mashhur. O'zi arablarning Bajali qabilasidan. O'zini ait qomlashgan, hurmatga sazovor, qomat egiz, hatto to'gining luksiga yetadi debdi. Nayt egiz odam ekanda. O'zining oyog'i bir gaz keladi deydi. Bir gaz degan hamda 50 santining atrofidagi bir narsa. Hamda nayt egiz odam ekanda shuni qaragan vaqtida tanishdik. Bu kishi Jarir ibn Abdullah degan sahobaninki navrisi bo'ldi. Ayni vaqtida Muaviyaniki huzuriga cho'ng dadasi bilan birga borgan. Ali ibn Abu Talib deymiz, Abu Hurayra deymiz, Abdullah ibn Umar ibn As deymiz, qatorliq sahobalardan hadis anglagan. O'zini ishonchli, ilmli, nayt ulug' bo'lgan, bir xil mardona bo'lgan bir ishonchli zot ayni vaqtida. Hamda dadasi bura o'lib ketgachga cho'ng dadasi beqib cho'ng qilgan. Jarir ibn Abdullah beqib cho'ng qilgan. Shuni bu hadisni cho'ng dadasi rivoyat qilyapti. Abu Zur'a bu yerda o'zining cho'ng dadasi bo'lgan Jarir ibn Abdullah al-Bajalidan rivoyat qilyapti. Bu buyuk qo'mondan Persiya xandonligini vayron qilishdan ko'p rol o'ynagan sahobalarning biri. Bu kishi deydi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu kishiga Hajjatul Vidoda mundaq deb ekan. Jarir deb, kishilarni ularni bir menga diqqatini og'dug'in, ularni past qilgin, quloq solsin debdi-da. Payg'ambarimiz bu Hajjatul Vidodan ko'p so'zlarni qilgan. Shu so'zlarni qatorida matuvandek nasihat. Bu oraliqda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xalqlarimiz jimib bo'lgan vaqtida mundaq debdi-da. Mendan keyin sizlar kofir bo'lib ketmanglar, bir-biringlarninki bo'yniga urib debdi-da. Bu so'zni ulamolar xilma-xil mazmunda tushundirgan. Yani men o'lib ketgandan keyin bir-biringlar bilan urushib, mol dunyolaringlarni, boshqalarning mol dunyosini egallab olmanglar debdi. Ba'zi bir qism ulamolar kofirlarning qilmishidek ishlarni qilib, musulmonlarni urmanglar, urib chaqmanglar debdi. Chunki arablar ayni vaqtida qabil-qabillar urushidi. Bu nayt ochajlik yurtlar, Arab yarim orli. Bularning faqat jon boqish usuli to'gi vaqidi, qo'y vaqidi,
Adı ma kabilega şu baskın kılıp bis berip öyle mal dünyalarını bulaydı. Karvan bulaydı. Şunda cihandacılık kılıdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yerde yani şu aletini esletmesi boz gerek. İmamın Nevi rahmetullahi aleyhi bu yerde kapır olap ketmanglar degan sözge qarta hem de ol tıxıl qarashni yaqlab tut. Birincisi hem de nahaq holatda mesela başkalarını öldürüş yani ularni halal sanash bu jihatdan kapır olmanglar degan qarashim o. Buna münasebetlik. İkincisi nimet küpürsi. Nimet küpür İslam'da ibaret bir nimetni berse bunun sizlarni birleştirgen, haqiqatga yetaklagan, bunun naşkürlük qilmanglar degan mazmunmu bor deb qaragan. Üçüncü mazmun, yani bu küpür qilib boradigan avvallar bu. Bunda kafir ulab ketmanglar deb shunda degan deydi. To'rtinchisi bo'lib qolsa haqiqiy küpür. Yani haqiqiy kafir ulab ketmanglar, yani davomli musulmon yashanglar deb ma mazmunni maqsad qilingan debdi. Beshinchisi bo'lib qolsa kafirlar deganda endi bu qurol yaroq bir-biringlarni ayni vaqtida bunda qurol yaroqni osgan odam nima kafir deydigan arablar lug'atida. Demak, o'zaro jangi jidallardan yaroq turinglar degan mazmunni aks etgan debdi. 6-cı ma'nosi bir-biringlarni kafir, sen munofiq deb bir-biringlarni kafirga chiqarib, bir-biringlarniki haq huquqi, yüz obro'yi, jini, miliga hujum qilmanglar degan qarashlarni yaqlabdi. Bu 6 xil qarashninki har biri bu yerda bir-biriga yaqin kelsa kerak. Sallallahu ala nabiyina Muhammad va ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki kitap şunun münasebetlik hadisler to'xtalyapmiz. Bugünkü okunmakçı bo'lgan bu bab bir alim hamda alimga nisbatan qaysi adam bek alim, kishilarning ichida kim bekrak yaxshi biladi deb bir savol so'ralsa, masalan, bu savol qarta qanday javob berdi? Bunday vaqtida ilmni Allohga nisbat beramiz. Eng yaxshi bildigan yani Alloh deb bu yerda adab, axloq bu jihatdagi bir adab qoida yo'sinni bildiryapti. Bu babning bu mazmunni texmi cho'nqur bilish uchun biz hadisning o'ziga murojaat qilishimiz to'g'ri keldi. Undaqda bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh mundaq deydi, bu 122 numurluq bu hadis. Bizga Abdullah ibn Muhammad hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi Imom Buxoriyning ustozlaridan boshda o'tib bo'ldi, Al-Ju'fil Musnadi nomi bilan. Bu hadisni rivoyat qilgan 7 aylan bor. 7 aylanning ichida bu kishining tarjimali o'tgan. Hamda bu zot deydi, hamda menga Amr hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Amr ibn Dinar bu kishining tarjimaligi boshda o'tgan. Bu kishi deydi, menga Said ibn Jubayr hadis so'zlab bergan edi dedi. Buni Hajjaj o'ltirayotgan danglik zohid taqvo kishi. Said ibn Jubayr deydi, men Abdullah ibn Abbasga mundaq degan edim. Nawful Bikali şu davrdagi mashhur büyük Alloh salihlardan. Bu zatniki kunyasi Ebu Reşid el-Bikali deb o'zi hikoya qissalarni yaxshi biladigan, kishilarning qalbini utulalaydigan darajada bunday qissa so'zlaydigan odamlardan. O'zi olim, fozil, Damashqliklarning hozirgi Suriyadagi Damashq shahar aholisining katta shu vaqtdagi ulamosi ayni vaqtida. Bu kishi idisha qirg'an vaqtida Ali roziyallohu anhuniki xos hojib bo'lgan ekan. Ayni vaqtdagi shu danglik qissachi. Bu nimishqa bunday qissachi bo'lgan deganda, bu Ka'b ibn Ahbarning o'gay bolasi bo'ladi bu. Onasi Ka'b ibn Ahbarga tekkan, bu Ka'b ibn Ahbar o'gay dada bu kishiga nisbatan. Shunlashqa bu Ka'b ibn Ahbar nurg'un qissalarni biladigan Yahudilarning danglik olimi ayni vaqtida musulmon bo'lgan. Umar ibn Xattobning zamonasiga kelgan odam bu. Balkim Ka'b ibn Ahbarning ta'sirida nurg'un qissalarni yaxshi bilgan bo'lishi mumkin. Bu odamni Bikali deyishdigan, Bikali asli shu Yemenning arablarniki Himyar qabilasininki bir oymoq
Şoň buny bikale dep muşu nisbetni bergen. Ka'b ibn Ahbar bu kelgen wagtida Medinege Yemendan kelgen. Endi bu ýerde Said ibn Jubayr Abdullah ibn Abbasga sual taşlawatydy. Bir mesele toğruluk. Bu adam depdi, muşu Nevfil bikale bu Musa degan bu yerdagi qissa vaqalik u Bani İsrail içinde bolgan Musa emas, u başqa oxşamaydigan başqa bir Musa da'watydy. Toğrumu dese Abdullah ibn Abbas o Allah'ın düşmanı yalga aytipdi depdi. Bu Abdullah ibn Abbas'ın bu yerda Nevfil Bikali'ninki mush gapni xato deb qolganligi qarta ochiqdi degan kishi deyilgan gap bo'lishi mumkin. Amaliyotda Nevfil Bikali fazil büyük bir allame şu vaqtdagi. Bu Abdullah ibn Abbas deyatida bizga Ubay ibn Ka'b Payg'ambar alayhisolatu vassalamning nomidan hadis so'zlab bergan edi deydi. Tafsilotlarni tushunatida. Bu hadis başta bir qatim o'tdi. Bu hadisninki umum bir mazmuni, o başqa bir rivoyatlar o'tgan. Bu yerda başqa bir raviylar tarafidan bayon qilinmoqda, rivoyat qilinmoqda bu masala, bu hadis. Bu hadisning o'zini Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Sahih Buxoriyda 10 dan ortiq yerda zikr qilib kelgan. Her bir yerde aşağıdan eriştiği mezmunu ayrım işletken, kullangan. Başta ayrım mezmunda, adır miyadi kâgini ayrım bir mezmun işletken. Demek bu hadisin nurgun manalar, nurgun mezmunlar süzülgen değişik oldu. Biz hadisin özüge qaytıp geleyli, hem de bu vakalikni Ubay ibn Ka'b qanda sözlep bergende degende bu kişinin mundaqdaydı. Musa aleyhisselam o Yahudilarning Bani İsrail'ninki peygamberi. Bir kuni Bani İsrail'ning içinde nutq so'zlabdi deydi. Şu nutqning içinde so'zlagan vaqtida, so'zlayotgan vaqtida boshqalar tarafidan kim eng olim deb savol tashlanibdi-da, savol tashlangandan keyin men olim debdi. Musa alayhissalomning savoli şu yerdeki vaqiy ameliyat nuqsal bitqa vaqtida xato emas. Çünkü o etraf kişilerinki hemmisi Musa aleyhisselam bilgeni bilmeydi. Çünkü Musa aleyhisselam'a Allah'ın ilmi verilgen bir yerde. Bilmegen nersini Allah öğütüdü Cibril aleyhisselatü vesselam arkalı. Demek Musa aleyhisselam bir yerde en alim. Bu özüki ameli vakalikini devatıdı. Lekin Allah subhanahu ve taala bir yerde kayıp hem de peygamberge nispeten elbette vaqtida bazı gap so'zlarda, bazı qilmishlarda cho'qim o'zini unutish talab qilindi. Faqat unutish talab qilindi. Har qanday ishni Allohning fayziga qaytirish muhim. Mu'min musulmonlarga nisbatan shu, lekin payg'ambarga nisbatan bakrak. Çünkü bir asarda kelishicha hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin degan. Bazı yaxshi, normal yaxshi odamlarga nisbatan yaxshi tuyulgan narsa bek salih, zahid odamlar uchun u bir gunoh his tuyg'usi bo'lib qolishi mumkin. Shunga bu yerda Musa alayhisolatu vasallam ilmni Allohga nisbat berib tavba qilmasdan men deganlikning o'zi Musa alayhisalomniki Alloh taolo bergan payg'ambarlik maqomiga nisbatan sal xatolik avvalda qaralgan. Bu yerda Allohning kayışı ilimni Allah'a nisbat qilmaganda, yani men degan Allah biladi demek. Biz Peygamber sallallohu alayhi vasallamning hadislarda sahabalar bilan bo'lgan mushta savollarni so'ralgan nurg'un hadislarni ko'rdik. Peygamberimiz bir savolni so'rsa, Allah Allah'ning rasuli biladi. Allah Allah'ning rasuli biladi. Vallahu a'lam. Allah ve rasuluhu a'lam. Deydigan nurg'un iboratlarni uchirtimiz. Bu Peygamberimizdeki sahabeler ne kadar ulug' bu jihatda adab, axloq bu qoidada. Bu yerda bu silishtirish orqali Musa alayhissalomni ayblash emas. Lekin Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomga mush orqali yana bir narsa bildirish maqsad qilingan. Alloh taolo Musa alayhissalomga da'atida vahiy qilib, mening bandalarim ichida shundoq bir banda bor dedi Alloh. Bu bende iki denizinki koşulduğun bir joyi var.
Şu yerdə ba, o səndən mi alim dedi. Belki Mecmu'ul Bahreyn ibareti kelimesi işkidenizin qoşuluşuydu. Nurgun ixtilaflar bolğan, lekin hazır muşu nurgun ulamalar tadqiq qilish orqali, anda Sunni Amra orqali ko'zish orqali Mecmu'ul Bahreyn hozirgi Misrning Sina cho'lligiga joylashgan bir Aqaba deydigan bir joy bor. Ras Muhammad deydigan bu Suez qanliga yaqin joylar. Şu yerdeki bir orunni, yani ikki dengizning qo'shilishi bo'lgan o'rinni mush Mecmu'ul Bahreyn deb qo'ygan. Shu bir orol borda. Şu orolning oralig'ida A taraf bilan M tarafning oralig'ida bir necha kilometr joy bor. Şu oralikni Mecmu'ul Bahreyn degan yakunga kelgan. Mush qarashni kuchlantirgan ulamalar. Bu jarayonda hamda Musa alayhissalom so'radi. Ey ulug' Parvardigar, o benden bilen kandak mı? Yani kandak uçkışama dedi de. Bu ilimlik degandagi Musa alayhissalom bu peygamberlerdeki umum bir xislat. Bilmegende bilip için tirishidi. Bu biz ulga qilish tegishlik nokta mı? Bu sende mi alim degandiki Xudo uni buyurmasdilam, o benden bilen men kandak uçurishima deb so'rab bo'ldi. Ma bir Musa alayhissalomdagi aktiv energiya bilmegende bilish uchun. Yani bir kalbni yengish bu, yani nefsini yengish bu. Ben bir peygamber olgandayken bir mursal peygamber qo'y men. Qishimga kelsina menga demasdan qanday chiqishima dedi. Shundan Musa alayhissalomga deyildiki bu yerda bir suvatga bir beliqdan birini ko'tirib olgin. Sen ay beliqni yutirib qo'ygan vaqtning o'zi ash odam shu yerda bor, shu joyda bor dedi. Shuning bilan mangdi o'zanliq Yusha ibn Nun degan bir shogirdi bor, xizmatini qildigan. Bu Musa alayhissalom o'lib ketgandan keyin Yusha ibn Nun kim payg'ambar bo'lgan Bani Isroilniki. Bu ishkaylan hamda bir sivatda bir beliqni ko'tirib oldi. Bir toshning tuyida aram elish uchun bo'lgan, shu vaqtda boshlarini qo'yib puflab qopdi-da hamda ishkaylan. Yusha ibn Nun bilan Musa alayhissalom bir toshni tuyida, qo'ram toshning tuyida. O beliq sivatdan sug'urinib chiqib dengizga kirib, dengizdan ichiga kirib ketdi. Bu yerdagi saraba degan bir lug'at bor. Bu bunda ketish degan bo'ldi. Ba'zida mesela suvning yagi singib ketganini bildirdi. Chunki yana ichiga kirib ketgan o'xshash ishlatilganda bu lug'atni sezgir ishlatilgan. Suv ichgandan keyin beliq suvning ostiga cho'kib singib kirib ketadi-da. Shu bu yerda saraba degan lug'at ishlatilgan. Bu Musa alayhissalom bilan shogirdi Yusha'niki ishi bularga bir qiziq bir ish yuz berdi bu yerda deydi. Ajaba degan. O qaysi deganda ular shu kunsi kech, shu kunsi qilib qolgan kech, yani kunduz, yani mangdida deydi. Unutib qilib qo'paplar miliq joydan. Beliqni yutirib qo'yib mingiverdi bular, mingiverdi. Shu mesela tushdi yerda o'g'ilgan bo'lsa, shu tushdi qo'pgan paytda kechgacha mangdida bularni shu qilsa. Nima bo'ldi? Tong otgan vaqtida Musa alayhissalom balığı deb to'shagidi. Tamoqni ekkagan bir suvni nonni ekkagan bir yeylamdi deb bu safarda nayat qijinib ketdik. Nasaba degan bir jafo chekdik degan gap. Shunda deb bo'lib endi shu oraliqda Musa alayhissalomniki bu tatgan jafoyi belgilangan joydan o'tib ketdi, buyurilgan joydan. O'tib ketgandan keyin yana jafo tatib qoldi. Ya'ni shunga bu yerda ravi bir yerda qistirib bu masalani. Belki peygamberimizden degan gap bo'lishi mumkin ma'u. Bola debdi-da endi shogird Musa alayhissalomga. Ustoz, toshning qishig'i bir basa qulab ekan, men beliqni unutib qopdiman deb Musa alayhissalomniki isiq silyapti bu yerda. Sog'andiki Musa alayhissalom dediki, ochiqlab, qo'pa deb ochiqlamadi bu yerda. Musa alayhissalomniki sal ochiq yomonroq bir payg'ambar. Mesela Tursina'da kelgan vaqtida oksi Harun alayhissalomniki saqildilla tutgan, ochiq kelib ketib. Endi u Xudo uchun kelgan-ku ochig'i. Lekin bu yerda ochiqilmadi o'sha yigitga. Ochiqlamay, bizning izlaydiganimiz dal shu edi dedi. Zalika ma kunna nabg'i degan
bizning izdiginimiz, arzuyimiz dal shu edi deb darhol bo'lay shu keyinchilab o'zing izni qo'g'lab mandi. Bu yerdagi qasasa degan iborat ash kelgan izning o'zini bo'ylab mandi degan bo'ldi. Shu izni erishib mandi deydi. O taşnınki tügü basa, çünkü bu aylık aramağın taş koy bayatınki. Taşnın tügü basa ve bir adam kiyim yepinip yatkan. Ya diye üzün kiyimi gibi ögünü vargan, şunu alam. Yoğan bir cuvuğa. Yak bu mesela kiyimin silip üzün baş gözlürü yepiplam da yatkan alette bir adamdı köyde. Musa Aleyhisselam salam verdi de bir yerde. Salam vergendi ki Hızırken bu Hızır. Hızır deptu ki senin bu zimininde, bu memleketinde kandak mı salam bolsun deptu. Bundak degini tabi bu yerde kişiler Müslüman bulmagan. Bu yerde Müslüman bulmay turup kanda salam boladı bu yerde dep Musa Aleyhisselam'a bu sual taşlavatdı bu Hızır. Hem de Hızır doğruluk nurgun okşumagan malumat qaraşlı var. Lekin Hızır degen kelimenin özüne ait yeşillik degen boldu. Çünkü bu adam bu peygamber dövüşülen var. Eğer peygamber olsa bu peygamber kandak bir joyda o'tlarsa, yazsa şu qopqa yerdin gül önüdigan. Şu yeşillik pürkündigan bo'lg'achqa buni Hızır deb atalgan. Musa Aleyhisselam bu yerda mundaq debdi. Men Musa desa, sen Beni İsrail'deki Musa mı? Yani Beni İsrail'ga vaatlagan peygamber Musa mı degendiken, ha deb javob berdi. Degendiken Musa Aleyhisselam javob berdi. Men senin keyningga bir erişip bir mezgil mangay. Allah Taala sana bildiğin bilimlerden bana bir doğru yolunu gösterip ütüp koy sana boptuken. Dep Musa Aleyhisselam bir yerde ustaz düşen özünki fikrini oturup koyabatıdı. Hızır cevaben mundaq depdi. Sen men bilen birli yol yürüyüş sabır qıp bolanmazsan ki Musa? Allah Taala bana bildiğin bazı bilimli var, sen onu bilmeyse. Sana Allah bergen bilim var, men mi bilmeyme? Qaranglar, bu yerda iki peygamberin iki diyalogu, bu bütün insanlara berilgen bir nazariya, bilim var bu. Bir adamdaki ma'lum bir jihatda ortiqchilik bo'lishi mumkin. Ma'lum bir fanda, ma'lum bir sohada u bilishi mumkin. Bir adam hamma narsa bilib ketmaydi. Hamma narsani bildigan bo'lib ketmaydi. Shuni bugungi kunda shu tor dunyosida bo'lsin, nurg'un fitna fasodlarga sababchi bo'layotgan ishlar bilmagan narsaga eslab olish, bilmagan narsa so'zlab olish. Har narsani bilgan odam, shu ishning ahli, kasb adam bilgini, şunun sözlüğüne mühim bir yerde. Musa Aleyhisselam cevaben mundaq depdi. Allah xalisa meni sabırcan puşurtsan degan gap, satacino degan. O men sabr qila olayman demoqchi. Sening buyruqingga osi bo'lmayman deb va'dini berib, minibdimdi. Bu ishkaylan shu dengizniki qirg'iqini, dengiz sohilini bo'ylab mangdimdi shu oraliqda. Ularning vaqt kiyimisi yo'q. Hem bir kiyimi keş öttü de şu vaxtıda. Hem de çünkü bunlar Kızıldağızdan boyda mene vatıda. Bir kiyimi keş ötkendeyken o kiyimideki adamlar bu işkeylenge çıkınlar, ilovlayın silahını depti. Özücülam hem de. Özücülam ilovalımız depti de. Çünkü bunlar Hızır'ın tonu vargan şu vaxtıda. Musa Aleyhisselam bilen bu Hızır bu kiyimik çıkıp hem de. Ne yaptım da? Pulanmay bikaga haksız. Haksızla mı vargan bir yerde? Şu aralıkta hem de bir kuş geldi de hem de. Kuş gelip kimininki keyindeki azırak çıkarıp koygan kuru kovağı. Şuya gelip konap denizga bijini ya işkini tok çokup etti. Çokup etkendeki bir yerde Hızır Aleyhisselam şunaqtı de Musa sen bilen mening ilmim, Xudoning ilmiga nisbatan mana ma qushning ma dengizdan ishkin cho'qiganchilik bir gap. Sen bilen biz payg'ambar bo'lganlar hech gapni bilmaymiz. Allohning ilmi dengizda kam. Deb Musa Aleyhisselamga bu yerda amaliy misollar orqali dars so'zlayotdi.
Yani qancha bilsakmi Xudoning ilmidan biz mushunchalik kemib qolamki, kemmaydi-ku odatda. Agar shunda bilib kelsak, mushunchalik bo'ladigan bir gap. Hech gap emas biz. Shu orliqda hamda Xizr alayhissalom kemining vaqtidagi kemilar hozirgidek motorliq emas. Uni shu yog'ochdan yasaydi hamda. Keminingki taxtasi mijni shu yerga tortib etdimdi. Oson hamda salga o'xshaydigan kemilar bor hamda. Sug'urib tortib etdi. Musa alayhissalom ochiqlab bu yerda bundoq dedi. Bizni bir pul olmay bekaga ilib olgan bir haq tursa, sen bekadan baka bularning kemisini teshib etding ya. Bularni sen bir suv g'arq bo'lsin deb o'tamsa dedi. Hamda o bir taxtni ilib olganga masalan balki bunda bo'lib qolmasligi mumkin, sochib ketmasligi mumkin. Hamda har ehtimol qarshi deyilayotgan gap. Musa alayhissalom bundoq debdi. Allah. Sen men bilan sabr qilolmaysan demidimmi? Degankin darhol Musa alayhissalom Isoga kelib unutib qopti men. Meni qayimig'in. Bo'pti, kechirgin. Endi bu Musa alayhissalom bu yerda unutib qolgan amaliyotda. Bu ishkala yana mengapti, yo'lni ravon etibdi. Qarasa, endi bular dengizdan tushib, mahalla ara mengayotgan bo'lishi mumkin. Bir kichik bola boshqa bolalar bilan o'ynayotgan. Xizr darhol bu kichik bolaninki beshini tutiblam, ana beshidan tutiblam, beshini qo'l bilan g'achida qushqashninki bo'ynini yulgandek yulaverdi-da. Musa alayhissalom dedi. Bir gunohsiz jonni o'ltirib etding ya sen dedi. Xizr alayhissalom javoban, sen sabr qilolmaysan men bilan birga yurishga demidimmi degandikin. Bu yerda Ibn Uyayna ya'ni Sufyan ibn Uyayya shunday deydi. Bu ta'kidligirak deydi. Bunday degani mushkam degani demakchi. Bu yani shu orliqda bir malik keldi hamda bir qishloqqa. Bu qishloqliklardan bular tamoq so'rdi. Qo'saq ichib ketdi, biz uzun safar qilgan. Deganki, ular mehmon qilishga unmadi bular bilan Alloh. Bular balkim nanko'roq malliklar bo'lishi mumkin bu. Bu Misrda atrofida bo'layotgan voqealiklar Sina tarafida. Ham shu mahallada bu mehmon qilmagan bularning bu yurtida bir tam tushib ketgili tug'an tomkan. Buni yasab, loy bilan qo'pirab, bu tushib ketmaydigan qilib yasab qo'yapti. Xizr. Bu yerda payg'ambarimiz deydi, ay shu qo'llarlam tuzlab qo'ydi deydi. Payg'ambar bo'lgandan keyin bir mo'jiza shunday bir tutiblam ishqib tushay deydigan egri tomni tiklab qo'yib qo'ygan bo'lishi mumkin. Eng muhimi tomni tuzlab qo'yapti. Musa alayhissalom yana gapga o'chilab mundoq debdi. Agar xohlasang uningga ozroq bir haq olgan bo'lsak bo'ladi ekan. Chunki mahaldagi kishilarning uyida endi. Darhol Xizrning ochiq keldi bo'g'ay. Ikkimizning yo'li mushagicha davom etsin. Mushad orlayla bo'ldi debdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedi, Alloh Musaga rahim qilsin. Agar sabr qilgan bo'lsa yana Alloh taolo bizga yana nurg'un qissalarni bir deb bergan bo'lsa, buni yoqtiratdiq deb shunaqa degan. Balki agar yana bir mezgil mangan bo'lsa bular bir oy, bir yil degandek bilib yurib, nurg'un hikoyalar, nurg'un bilmagan masalalar balki bilinishi mumkin. Endi bu qissadan o'tgandan bir so'zlab o'tgan yuqorqi hadisda, lekin Xizr alayhissalomning qilgan qilmishlari dunyoviy qonuniyatga zid. Bir odamni ko'raplam uni o'ltirib o'tish va yoki u parxutni teshib o'tish shakli jihatdan biz o'ylagan vaqtimizda dunyo qonuniyati nuqtasidan o'tgan vaqtida o bir xato qilmish. Hayotning qonuniyati unda ma'lummaydi. Ammo bu yerda Alloh subhanahu va taolo Xizr alayhissalomga boshqa, ya'ni Musa alayhissalomga bermagan ilmni bergan bo'g'ach qayan albatta vahiy orqali bo'ladi-da bu. Ashu bo'lgan voqealiklarning masalan ash bolaning, ashu kemining, ashu yiqib tushmoq bo'lgan tomlarning oqistiki nurg'un voqealiklar ekranda ko'ringandek Xizr alayhissalomga ko'ringan. Bu Musa alayhissalomga ko'rinmagan.
bir ishning oxirgi natijasini ko'rish orqali dunyoviy qonuniyatga zid bo'lgan bir avval bo'yicha bu yerda ish ilib beryotdi Xizr alayhissalom. Shunga Musa alayhissalom bu yerda dunyo qonuniyati qarshi bo'lgan bu voqealiklar qarta o'ziniki e'tirozini bildiryotdi. Undaqda Musa alayhissalomga berilgan ilm maxfiy sir ilmlar. Maxfiy sir ilmlar. Şu voqealikning oqisidagi yuz beradigan hodislar. Bundaqlar o'tgan vaqtida bir taqdirning sirni bergan Alloh taolo. Ammo Musa alayhissalomga bergan ilm hukm masalalari, tashqi dunyo qonuniyatiga munosabatli masalalar. Ikkisiniki bu yerdagi bilgan bilimi yana o'xshamaydi. Undaqda Xizrninki bilgan bu yerdagi bilimi Allah'ın iradesini bilgen bir yerda. Şu işlardaki, yüz berayotgan işlardaki Xudoning iradesini bilgen. Şuna Allah subhanahu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Xizr aleyhisselamga qaratmay xatolik tarafni Musa aleyhisselam qaratib oxirida nima deydi? Ey bo'pti xayr, Musa yani sabr qilgan bo'lsa nurg'on narsalarni yana o ikkisining qissasini bilgan bo'ladi to'xtadi. Demak, bu yerdagi kemçilik nokta Musa aleyhisselam qartılgan. Şuna Xizrninki bildiğini Allah'ın iradesini bilgen bir yerde. Şu işlerdeki. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ve ala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabında bugün ilim hakkındaki kitaptaki dersimiz devam etiyotdu. Bundaqda bugungi bab o'qiladigan babimiz hamda mushu o'tdagan olimdan o'rturab fatvo so'rasa qanday bo'ladi deydi. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhinki har bir babda hadisdan olgan bir mazmuni va bir yakuni va bu İmam Buxoriyniki bu Sahih Buxoriyning eng zo'r ortiqchiligi o'zining sahihlik bo'lishi bilan birga kitobniki. Har bir babda bu adam bayan qilgan mazmun shunda o'tkir, merkezlik. Bu yerda hamdaligi so'g'a adam o'rturib so'rgan, o'tdagan adam olim. Ya'ni u bo'lsa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Hamda masalan bir ulamo o'tiribdi, lekin qarshi tarafga adam o'rturibdi. Bu qanday bo'ldi deydigan bunun münasebetlik mezmunlarını buna da aks etken bo'lishi mumkin. Ama qisqagina bir bunun qo'shimcha qilsak, bir odam boshqalarning hurmat yusidan boshqalarning o'zining oldida o'ri turishini, qo'pishini tamoq qilsa, buni xatarlik avval. Bu kishidagi kibr bu. Bu qat'iy durust bo'lmaydi. Ammo qarshi taraf o'zi hurmat qilib yoki ma'lum bir boshqa tüpeyliden örtüğen bolsa qarşı taraf mesela bunun başkalarının özü hürmetlep kopuşunu tamam kılmagan bolsa o ayrıma var. Bu 123. numaralık bu hadiste İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bizge Osman hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişininki ismi Osman ibn Abi Şeybe. Bu zat dedi bana Cerir haber bergen idi dedi. Cerir bolsa Cerir ibn Abdülhamid başta öttü bu kişiler. Bu kişi Mansur'dun. Bu Mansur degan kişi Ebu Vail'din. Ebu Vail degan Shaqiq ibn Salama deydigan bir dağınıq alim var. Şu kişiden. Bu kişi Ebu Musa'dın. Ebu Musa degan Ebu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qays al-Ash'ari degan kişi. Hicriyaniki 7. yılı Xaybar gazasida Yemen'den kelgen. Nayeti büyük sahabalarınki biri keyin Kufi'de yaşagan. Bu yerdeki kişilerin hemmesi Kufi'ninki dağınıq ulamaları buludu. Bu 5 kişinin tercümalı başında çıkartım ötte. Hem de Ebu Musa al-Ash'ari şundaqdaydı. Bir adam Peygamber aleyhissalatu vesselam'daki huzurlarına kelip sual sorab dedi ki ya Resulallah Allah yolunda cihat qilish, urush qilish degan qanday bo'ladi? Nima degan gap? Deb Peygamberimizden sual so'radi. Yani bu adam bunun qo'shimcha qilib mundaq deydi. Bizning ba'zilarimiz g'azab yusidan deydi. Achchig'ida o'zi tutulanmay, chidamay urush qildigan jihad qildiganlar bor. Ba'zilar tarabbozlik ustidan urush qildiganlar bor. O'zining millatini qo'g'dash uchun yoki masalan vatanini qo'g'dash uchun, o'z qabilasini qo'g'dash uchun
yoki oilasini qo'g'dash uchun degandek. Yani bu adam şu urush jihatniki turli shaklarini bayon qilish orqali mushning qaysi Alloh yo'lida urush qilgan bo'ladi dedi. Bu kishi deydi hamda bu Musa al-Ash'ari deydi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam uning shundoq beshini ko'tarsa, u өр tug'an ekan deydi. Payg'ambarimiz o'tag'an. Asvol so'g'chi o'ra holat o'tag'an ekanda, tug'an ekanda. Şuna Peygamberimiz verdi beshini ko'tarishga muhtoj bo'ldi-da. Beshini shundoq ko'tardi. Payg'ambar alayhisalom javob berib mundaq dedi. Kimiki kim Allah'ның sözünün üstün bo'lishini arzu qilib, umid qilib urush qiladigan, u Allah yo'lida dedi. Mana bu urush Allah yo'lidagi urushdir, yoki jihatdir, yoki g'azatdir deb shundaq dedi. Endi bu hadisdan şart her qanday bir ibadetninki şartı neydi? Çokum Allah rızalık buluş gerek. Allah buluş gerek. Ümidi bundan Allah buluş gerek. Bu emelinin, ibadetinin kabul buluşunun en tüp asası Allah rızalığını közleş. Şuna harsil muhasibi degan dağınık bir ulama hatta dünyavi garaz üçün mü bir ibadetini qilgan bolsa, bu ibadet makbul emas buluşulan birge batıl deb qaragan. Ama lekin dünyada tarixdan bu yan her qanda urush yuqorqi deyilgan sebepler tüpeylinin hech qaysini yaroq emas. Urush degan cho'qim jihad degan g'azab yusidan bo'ladi. Bu yerdik yana bir g'azab uchun degan so'zmi intiqomni maqsad qildi. Adam intiqom ilish, uch ilish istik tug'ilgan vaqtida bu g'azab bo'ladi bu. Achchig'i chidamay urush qildigan avvallar bo'ladi. Tarabbozlik ustidan urush qildigan bo'ladi. Masalan, vatanni qo'g'dashim tarabbozlik, millatni qo'g'dashim tarabbozlik, oilasini qo'g'dashim tarabbozlik. Buning munosabat nurg'un hadislar bor masalan. Özün mal dünyasını, özün izzetini qo'g'dash uchun urush qilgan bo'lsa, u shahid deydigan hadislar bor. Bu hadislar bir-biriga bog'lab tushungan vaqtida har qanday urushningki manbasi cho'qim ya g'azab, vijdon, g'urur sababidan bo'lib qoladi. Yoki tarabbozlik özün dünyasını qo'g'dash ustidan, oilasini qo'g'dash ustidan, millatini qo'g'dash ustidan bo'lib qoldi. Buning hammasi dunyoviy g'arazlar. Ammo lekin nima Allah'ın rızalığı qetilgan vaqtida bu urush yani cihat qaylindi degan demakchi bo'ldi buni. Masalan, vatanni qo'g'dash Allohni xursand qildigan niyat ifodalangan bo'lsa, millatini qo'g'dash uchun Allohni xursand qilish, rozi qilish, mamnun qilish niyati aralashgan bo'lsa, o'zining oilasining izzat g'ururini saqlab qolish, Allohni xursand qilish, Allohni xush qilish niyat aralashgan bo'lsa, millatni qo'g'dash uchun shu yerda diniy ahkamlar, diniy e'tiqodlar shu yerda keyin puttirab tura oladigan bir holat bo'lgan bo'lsa, mush niyatni ham qila olgan bo'lsa, mush dunyoviy g'arazlar bilan birga, ya'ni bu kalimatulloh li'ala kalimatulloh, ya'ni Allohning so'zini ustun qilish asosida qilingan urush jihad bo'ldi bu. Shunga shuni deymiz, har qanday urushningki kelib chiqish asosi tarabbozlik, g'azab, izzat, g'ururni, dunyoni qo'g'dashni asos qilgan. Vatanmi dunyo? O'zing mol dunyosini qo'g'dashmi, vatanning boyligini qo'g'dashmi dunyo? Lekin bu yerga shu niyatni qo'shish orqali, ya'ni bir jihatga aylangan gap bu. Shunga bu nuqtani bu yerda oydinlashtirib olganimiz yaxshi. Hamda chunki ba'zida g'azablanish, o'zing vijdon g'ururiga qarta achchig'ida urush qilish masalan, ba'zi tarabbozlik taraflari dunyoviy g'araz uchun ham bo'lib qolgan taraflarim bo'ladi. Allah uchun bo'lgan taraflarmi bo'ladi. Shunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda eskartish berib, mushta taraflardan urush qilgan bo'lsa, ya'ni bu Alloh rizoligini, Alloh so'zi ustun qilish asosiz bo'lsa, bu jihad bo'ladi deb sifatlagan. Shunga imom Ayni rahmatullohi alayh tarabbozlik urushi, g'azab chidamay bo'lgan urushlar Allah uchun bo'lib qolgan taraflarim bor. Dunyoviy g'arazlar asos qilib olgan taraflarim bor. Buning niyatni qo'shish asosida bu tushunchani berib o'tgan. Ayni vaqtida To'mirlarning zamonasida
balkim Hindiston taraflarini fath qilganda bo'lishi mumkin yoki Sham taraflarini, Iroq taraflarini fath qilganda bo'lishi mumkin. Eng muhimi Enver Shah Kashmiri shu bir bayonni beribdi shu yerda. Bu Tömürlen nurg'un adamlarniki kallasini kesib, o'ltirib, boshlarini, so'ngaklarini bir joyga yig'ib, so'ngakning ustiga shu karvatni, taxtini qo'yib, o'tirib, o'lamalarni yig'ib so'rabdi. Ma adamlarning hammini o'ltirdim hamda. Mening bu o'ltirishim qaysi nuqtada deb. Yani jihad qilchiramdi, yoki g'azot qilchiramdi, yoki mening shaxsiy g'arazim kiramdi degandekan, ulamolardan birisi oldiga chiqib, mush hadisning o'zini o'qigan debdi. Allohning so'zini ustun qilish uchun bo'lgan urush bu Alloh yo'lidagi urushdir deb. Tömürlen bu adamning o'zini qutqizganligini, o'zini qutqizishni maqsad qilib bu gap deganligini bilib qolib, gap qilmay qo'yib bergan, karummagan debdi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün yani Bukhari rahmetullahi aleyhi'ninki Kitabul İlim hakkındaki babıda yani kitap toplatıbız. Bugünkü bu ilim münasebeti bu babda şu şeytanı taşıtıyotgan vaqtda da şu peytlerde fatva so'rash yoki savol so'rash haqida deydi. Endi fatva degan nima degan vaqtda ma'lum bir hodisa yuz bergan vaqtida shu naq shu paytlarda ya'ni shu vaqtning atrofida shu jarayonda javob berilgan diniy masalalarni fatva deymiz. Hani bu babning ilm bilan qanday munosabati bor degan vaqtida endi cho'qim bir ilm egallash uchun olim bo'lish kerak, olim bo'lish kerak. So'rash uchun mesela. Şuna bu ilim bilan munosib bo'lgan tarafi shu nuqta hamda. Bu 124-numurlik bu hadis İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Abu Nuaym hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiningki ismi Fazl ibn Dukayn boshda o'tdi. Bu kishi deydi bizga Abdul Aziz ibn Abi Salama hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishiningki ismi Abu Abdullah al-Madani al-Faqih at-Taymi nomli mashhur. 164-yili Bag'dodda yashab, shu Bag'dodda o'lib ketgan. Xalifa Mahdi namozini tushirgan bu odamniki. Shu Bag'dodda Quraysh qabristonligi var ayni vaqtida, shu Bag'dod poytaxt vaqtida shu qabristonlikda dafn qilingan debdi. Hamda ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida eng cho'ng katta muhaddis Yahya ibn Ma'in bu adam dastlabda taqdirchi edi dedi. Taqdirchinimi ayni vaqtdagi muhaddislar ahli sunna va jamoa firqasi emas deb qaragan. Bular taqdirchilar. Keyingi mezgillarda andin tövbe qilib sunnatga qaytgan deb shunaq deb baho beribdi. Bu zot bek katta muhaddislardan bo'lmasmi? Keyingi mezgillarda o'zining bilgan hadislarni Bag'dodda so'zlab bergandan keyin shuning uchun buni bir qism shu kishilar keyin muhaddis qilib olgan deb ulamolar bu jihatdan bu odamning ilmiy qobiliyatiga bu jihatdan baho bergan. Nima bu odamni majishun deymiz desa, ikki ma'nosi qip-qizil odam bo'lg'achqa shu majishun degan deydi. Chunki majishun degan gul degan bo'ldi. Asli fors so'z bo'lib, asli ma'nosi gul degan bo'ldi. Bu zot hamda Zuhriydan. Bu Zuhri mashhur, nechqatim dedik, shanjilik tabi'inlardan Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri. Qurayshlarniki Bani Zuhra jamoatidan bo'ladi. Bu kishi Isa ibn Talhadan hadis rivoyat qiladi. Undaqda Isa ibn Abi Talha kim bo'lsa, bu kishi Talha ibn Ubaydullohning o'g'li bo'ladi. Bu büyük sahabe bu. Yani şu sahabenin oğlu da tabi'in undaqda. Bu kishi Abdullah ibn Amr ibn As'dan yani bir sahabe de rivayet kıldı. Bu 5. kişiye bu rivayetteki, bu isnatteki. Bu hadis başta bir qora o'tdi, başka bir mazmunda. Shunaq bo'lsa, buni boshqa nuqtadan bu yerda yana bir qitim takrorlab eklibdi. Avvalsimi shu tashitayotgan paytlarda fatvo so'rashqanday bo'ldi. Chunki tosh etish, sa'iy qilish, masalan, Safa Marva orasida, shularning hammasi 11 badanning zikri. Xuddi tilning zikri bo'lgan o'xshash, badanning zikri bo'ladi.
Sapa Merve'de yugurish, mingish, shaytonga tosh etish, mushuning hammasi harakat. Mush badanning harakati. Mush badanning zikri bo'ladi bu. Ya'ni demak, badan zikri vaqtida yana bir zikr haqida fatvo so'z bo'ladi, bo'lmam. Fatvo bir zikr hamda. Xudoni xursand qilish uchun, ibodatlarni to'g'ri qilish uchun, Xudo rizolik uchun so'rilgan bir ilmiy alet yoki bir jaryon. Endi bu Abdullah ibn Amr ibn As deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning tashritayotgan vaqtida boshqalarning savol so'rganligini men ko'rgandim deydi. Bir odam dedi, ya Rasululloh, men tosh etishdan burun qurbonlik qilib qopdima desa, peshona eteva kerak yo'q desa, yana bir qo'pab, ya Rasululloh, men qurbonlik qilishdan burun beshimni tushirib qopdima desa, Rasululloh, bo'g'izlava kerak yo'q degan. Shu kuni qandaq bir masala so'ralgan bo'lsa, oldi keyni qilib qo'ygan masalalar to'g'riliq, Rasululloh kerak yo'q, qilayver deb shunday degan. Amaliyotda bu bir qism ibodatlar tartib shart qilindi. Bu yerki bu ibodatlarning bir qismlari tartib mustahab yoki sunnat. Bular Hanifi mazhab chiqib turdi bu shu hayit kundagi bo'lgan faoliyatlar masalan tosh etish, qurbonlik qilish, sabamar qilish degandek masalalar. Bu haj faoliyat bo'lgan vaqaliklar. Ama undaqda biz bu hadisni nima tushunamiz degan vaqtida, ma'lum bir ibodatlar mashg'ul bo'layotgan vaqtda o'zining ibodatiga to'sqinchi bo'lmaydigan, to'salg'i bo'lmaydigan ahvol ostida boshqa bir ibodatni davomlashtirsa, mashg'ul bo'lsa, bu kerak yo'q degan bo'ladi. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh bugün 125. numurluq hadisinin babida mundaq deydi. Estaizu billah. Ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Sizlarning erishgan ilminglar kichikgina ilmga erishdinglar degan oyat haqida. Bu mu ilmga munosabatli oyat bo'lg'achqa, bu oyatning o'zini bab şekilde qo'llanibdi bu yerda. Undaqda bu oyat hamda Alloh subhanahu va taoloninki nurg'un narsalarning baliqi, lekin payg'ambarlarga va insonlarga bildirgani faqat shu narsalardan bir zarra ekanligini bildiradigan bir oyat. Bu oyatninki tush sabab haqida ulamolar xilma-xil mazmunlarni bayon qilib o'tibdi. Buningdan eng shu oyatga munosib kelgani Yahudilardan bir turkum Yahudilar Resulullah'ın huzurida to'plashdi-da, qashib berib. Muhammadning bir ruh haqida, dastlabki zamonlarda yo'qolib ketgan yoshlar haqida, dunyoning mashriq va mag'rib taraflaridan aylangan odam haqida, mush uchaylar haqida bir savol so'raylik. Buning hammasiga javob bersimi payg'ambar emas? Javob bermisimi payg'ambar emas? Ba'siga javob berib, ba'siga javob bermasa, mana bu haqiqiy payg'ambar deyishib Resulullah'ın qashiq kelib, mushuni so'rabdi-da. So'rgandan keyin avvalamda shu yigitlar haqida so'rgan vaqtida sura Kahfdagi mazmun bayon qilinibdi. Bu Alloh taolo buni bildiribdi. Mashriq mag'rib tomonliga borgan odam haqidagi mazmun so'ralgan vaqtida Zilqarnayn qissasini Alloh deb beribdi. Endi bu Yahudilar ruh haqida so'rgandan keyin Alloh taolo bu yerda Estaizu billah ve yes'alunaka anir ruh. Ey Muhammed aleyhisselam, sizlardan ruh haqida so'rashudi ular. Desizlar, bu ruh degan mening Xudoyimning xos ishi. Sizlarning erishgan ilminglar bekla oz zarracha deb mushta desizlar degan. Ya'ni mush oyat mushu vaqtda tushirilgan. Bu yerdagi ruhniki bir necha xil ma'nosi bor. Masalan, farishta degan ma'nosi bor. Undan boshqa shu odamning jismini, tinini harakatlantiradigan bir kuch bor. Tinimsiz harakatlantiradigan bir kuch bor. Mana mushu kuchning o'zini ruh deymiz. Ya'ni bu bizning tilimizda jon degan ma'noni bildirdi. Bu ruhning mohiyatini biz bilmaymiz. İnsanlar bununki mahiyetiga yetolmagan. Allohning izni bilan onaning qo'shiqdagi vaqtida bu jon kirdi. Allohning izni bilan belgilangan muddatda yashab bo'lgandan keyin chiqdi. Ne chiginni, ne chiqqanini inson bilmaydi. Bunun nemaligi ekanligini, mohiyatini bilmaydi.
Bu xuddi farishtalar dunyosi, insonlar dunyosi, hayvonotlar dunyosiga o'xshash ulamolar ruhni bir dunyo degan, bir olam deb qaragan. Undaqda ruh dunyosi Xudoning xos dunyosi bo'ladi. Uning mohiyatini inson tushunib bo'lmaydi. Ya'ni u ko'z bilan ko'rgili bo'lmaydigan, qo'l bilan tutqili bo'lmaydigan bir ayrim bir olam. Endi yaratilgan dunyo, ko'zimizga ko'rinayotgan dunyo bu xalqiy olam. Ruh amri olamlik bir avval. Şuna xalqiy olamda yashayotgan biz bo'lmish insonlar amri olamdagi narsalarni bilgilmaydi. Yani bu amri olam degan arishning o tarafidagi, ya'ni Xudoning huzuridagi narsalar bu. Undaqda ruh olami Alloh subhanahu va taolaniki xos ilmi ladundagi avvallarniki bir insonniki buning mohiyatini bilish xususiyatini Alloh taolo insonga bermagan. Undaqda bu hadisni rivoyat qilgan kishilar 125 numurluq bu hadis hamda bu İmam Buxoriyning ustozi Qays ibn Habs degan kishi hadis qilib beribdi. İmam Buxoriy bizga Qays ibn Habs hadis so'zlab bergan edi deydi. Qays ibn Habs İmam Buxoriyning xos ustozi. Mushu 6 hadis kitoblari ichida İmam Buxoriyning faqat xos yegan ustozda, qolgan 5 bu ustozda o'qib boqmagan. Bu kishining ismi Qays ibn Habs ibn Qaqqaq Darimi degan. Abi Muhammed el-Basri kunyasi bilan mashhur. Ulamolar bu kishiga ishonchlik, yaxshi, kerak yo'q degandek yaxshi baholarga erishgan bu odam. 227-yili hijriyaniki. Mush vaqtlarda o'lib ketganligi xotirlangan. Undaqda bu odam deydi bizga Abdulvahid hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimalari o'tdi. Abdulvahid ibn Ziyad degan kishi. Bu kishi deydi bizga A'mash hadis so'zlab bergan edi deydi. Sulaymon ibn Mihron al-A'mash degan kishi. Nashqatim o'tdi bu kishiningki tarjimali. Sulaymon degan bu zot İbrahim an-Naxai degan ulamo, katta ulamo. Bu kishini rivoyat qildi. Bu kishi Abdullahning ismi bu İbrahim Alqama degan katta muhaddis ayni vaqtidagi. Alqama ibn Qays degan kishi. Bu kishi Abdullah yani Abdullah ibn Mas'ud payg'ambarimizniki buyuk sahobalardan bo'ldi. Bu yerda hamda shu A'mash, İbrahim, Alqama deganlar bu bir davrdash o'tgan tabiinlar. Bir davrdash tabiinlar. Yani tabiindan rivoyat qiladi bu yerda. Muhimi Abdullah ibn Mas'ud shunday deydi. Orada men payg'ambarimiz bilan bir ketib deydi. Bir Madinaning xarobiylik yerlarida ketib o'tdik deydi. Yani bek avat bo'lmagan bir yerda ketib o'tdik. Rasululloh o'zidagi bir xom yog'chiga, kaltikiga yo'lni olgan edi deydi. Bir turkum Yahudilar shu jarayonni o'tdi deydi. Chunki ayni vaqtida Madina bir necha xil toiflardan tarkib topgan. Arablar bor yashaydigan, Yahudilar bor, ahli kitoblar. Bularning shu yerdagi ijtimoiy turmush shundada hamda bir tarafida Yahudilar yashaydi, bir tarafida Arablar yashaydi. Ba'zi qudvoji bo'lgan avvallar bor bu vaqtlarda. Bir-biri deyishyapti deydi Yahudilarning birsiga. So'ranglar, ruh haqida so'ranglar deydi. Ba'zi debdi so'rmanglar deydi. Yahudilarning bir qismi so'rmanglar, chunki u sizlar yoqtirmaydigan ishni ilib kelmaydi debdi. Uning gaplari to'g'ri, birga sizlarni mat qiladi degandek mazmunda-da. Ba'zildi debdi, ya albatta so'rab boqaylik-ku, so'rayli debdi. Shuningdek bu Yahudilardan birisi qo'pab dediki Abul Qasim, Rasulullohning kunyasi Rasulullohni. Ya Rasululloh demaydi-da, bu lamda ishonmagan ekan. Abul Qasim ruh degan nima deb Janob Rasulullohdan so'ragandan keyin Rasululloh jim turib ketdi-da. Shu vaqtda men dedim deydi Abdullah ibn Mas'ud azama gapni. Rasulullohga vahiy qilinyapti-da deb. Darhol men Rasulullohning qishini sal qo'pab yangroq o'tdim demoqchi-da. Rasulullohdan bu vahiy sal ojiganligingizni, ya'ni yorug'liq bo'lganingizni, hamda vahiy kelgan vaqtida Rasulullohning kayfiyati boshqacha bo'lib ketadi. Sahobalar chiroyiga qarab biladi hamda. Yani Resulullah'daki bu ig'irlik sal yorug'anligingizni demoqchi-da. Payg'ambarimiz dediki,
Muş ayetini okup "Yeselûneke anir-ruh kulur-ruh min emri rabbi." Senden ular ruh hakkında soruşudu. Ruh mening Parvardigorimning xos ishidir degan. Ularga berilgan ilm to'limi az, kichikkinam degan. Amash deydi, bizning qiroatimiz mush shaklda dedi. Balkim buningdan boshqa qiroatlar bo'lishi mumkin bu oyatni o'qigan, chunki mashhur mutawatir 7 xil qiroat va bir rivoyatda 10 xil qiroat mavjud. Chunki ba'zi qiroatlarda va ma utitun o'rniga va ma utu degan qiroatni keltirilgan. Shuning uchun mushtaq deydi. Endi bu ruh haqida 70 xil qarash bor. Faylasuflarningki qarashi boshqacha. Ondan sopularning ko'z qarashi boshqacha. Ondan islom aqliyatchilarininki so'zi boshqacha. Hadisdan olgan buning qarta tushuncha har xil bo'lganda, buning uchun ham Ibn Qayyim rahmatullohi alayhi kitobi Ruh nomli kitobi bor. Shuni ko'proq murojaat qilgan vaqtimizda yana bir oz tushunishimiz mumkin. Hatto mush badandagi ruhningmi, jonningmi o'rinlashgan tarif haqida turli ixtiloflar bor. Xilma-xil o'xshamaydi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki kitapның tövendeki babını okuyamiz. Bu babda İmam Bukhari mundaq deydi. Bazı durus bo'lgan ishlarni qilmay uni qoldirib qo'yish deydi. Sabab nima o degan vaqtida ash ishni xato tushunib qilib, buning ig'ir bir oqibatning kelib chiqishidan ansirab, ba'zi durus ishlarni qilmay qoldirib qo'yish qanday bo'ldi deydi. Undaqda bu xil cho'qir mazmunda qildi. Hadisning o'zidan biz bilaylik. Bu 126 numaralı bu hadis İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Ubeydullah ibn Musa degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Bukharining ustozi baş tarjimali o'tdi. Bu kishi Isroildan hadis so'zlab turyapti. Isroil bu yer bir odam ismi ha, bu yer odam ismi. İsroil deganimiz Isroil ibn Yunus ibn Abi Saq Subay'i degan kishi shu. O'zi Kufilik. İmam Ahmad rahmetullahi aleyh ishonchli shayx edi. Hatta bu kishiniki hifz quvvatidan hayron qolgan İmam Ahmad. Bu kishi 100-yil tug'ilib 160-yilda o'lib ketganligi xotirlangan. Undaqda qilib buyuk ustozlardan bo'ladi. Bu zot Abi Ishaqdan hadis rivoyat qiladi. Abu Ishaqning tarjimalini boshida o'tdi. Bu kishi Aswaddan. Aswad deganimiz Aswad ibn Yazid ibn Qays Naxai. Bu Naxailar İbrahim Naxaiga o'xshash. Yani İbrahim ibn Naxai degan katta büyük olimga bizninki Buxoriy darsi chiqdi. Şu adamninki ona taraf tog'isi bo'ladi. Payg'ambarimizniki zamonini uchratgan, lekin sahoba bo'lolmagan bu odam. 75-yili hijriyaniki Kufada o'lib ketgan. Bu odamninki 80 qatim haj umr qilganligi xotirlangan. 80 qatim ha. Odamninki Abdurrahman ibn Aswad deydigan o'g'li bor ekan. Bu o'g'limi 80 qatim haj qilgan ekan, umr qilgan ekan. Yani hajni ömrni işte ayırıp da uzun ömür ko'rganlar bo'lsa kerak, hamda safarni qilib degandek. Bu odam talbiyalarda, yani haj qilgan vaqtda talbiya o'qiydi. Shu talbiyalarda deydi ekanda, labbayk men falan hoji ustan hojining bolasi deb o'g'li o'zining dadasining 80 qatim haj qilganlikdan bir xil faxrlik tuyg'uni bo'lsa kerak, ayta deb talbiya aytadi deydi. Bir kunida 700 rakat namoz o'qiydi. 700 rakat. Bir so'ngak bir teriga aylanib qolgan. Bu Aswadlar oilasini bu jannat oilasi deb atagan edi malayni vaqtida. Jannat oilasi deb atagan. Bu odam hijriyat 95-yilda o'lib ketgan. Bu yerda hamda bu Aswad degan kishi da'vatida menga Abdullah ibn Zubayr mundaq degan idi dedi. Ayşe hamda Rasulullohning ayoli Abdullah ibn Zubayrning hammasi deb bu yerda ikki sahobaninki dialogi so'hbat bo'ladi bu yerda.
Hazreti Ayşe radhiyallohu anha sana köp narsalarni maxfiy deb beradi. Kabe to'g'riliq sana qandaq hadis so'zlab bergan edi debdi. Dedim men. Bana Ayşe anamiz bundaq degan edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayni vaqtida shundaq degan ekanki, ey Ayşe, agar sizning bu qavmingiz yangidan musulmon bo'lmagan bo'lsa, yoki ularning kufri bilan bo'lgan zamoni yaqin orliq bo'lmagan bo'lsa, albatta Kabe'ni qaytadan buzib, unaga ikki ishk bekitatdim. Bir darvozadan kiradigan, bir darvozadan kishilar chiqadigan qilib. Abdullah ibn Zubayr o'zining zamonasida xalifa davrida ashta qilgan. Ashta qilgan ayni vaqtida. Endi bu Kabe'ninki silinish haqida tarixda necha qismatlar bayon qilingan. Dastlabda Kabe'ni farishtalar bino qilgan. Ondan İbrahim Aleyhisselam bina qilgan. Ondan Qurayshlar jahiliyat vaqtida bular bina qilgan. Bu vaqtda payg'ambarimizning yashi 35 yosh vaqtlari edi. Keyin Abdullah ibn Zubayr qaytadan sağgan. Abdullah ibn Zubayrning sağını chiqib etib Hajjaj ibn Yusuf Saqafi qaytadan bir sağgan. Endi keyingi mezgillarda hozir qadar qurilish shakli mana shu Hajjaj sağgan shaklini saqlab kelgan. Mana qaytadan silish masalasi, ama Remnut masalasi ayrim. Abbasiylar davrida, keyin Osmonlar davrida, hozir Saudiya zamonasida necha qitim Remnutlandi Kabe. Lekin haqiqiy tigidin sağgan vaqt, chuviblarni yildizni, o'g'ilni ko'rgan vaqt qarta deyilyotmagan. Ayni vaqtida Harun Rashid İmam Malik'ten so'rab degan fatvo so'rab. Kabe'ni qayta chiqib, payg'ambarimizningki degan shaklda, ya'ni Abdullah ibn Zubayr sağgan Kabe'ninki boso'g'isini to'valtay, Kabe'ning yon tarafdagi ya'ni qo'shay, Kabe'ga men ikki darvoza bekitay. Ama shunga bir fatvo bergan bo'lsa desa, İmam Malik rahmatullohi alayh, podshohim, Allohning nomi bilan sizdan bir o'tinib qilay. Bu Kabe'ni keyingi podshohlarga o'yinchoqchaq shaklda qilib qo'ymishlar. Uzunlu kelgan podshoh buzadigan, chaqadigan avval kelib chiqib, Kabe'ning haybati musulmonlarning qalbidan tuvallab ketmasin deb shunaq deb chaq qilib qo'ymagan deydi. Bu hadisdan biz bugungi kunda bizga eng ehtiyojli bo'lgan mazmun nima degan vaqtida bir yaxshi ish bo'lsa-mu, agar shu yaxshi ish tufaylidan ig'ir bir fitna fasod kelib chiqadigan ish bo'lib qolsa, shu yaxshi ishni qilmay qo'yib birimiz vaqtni jasqit qilamiz degan ma'no kelib chiqadi. İmam Nawawi rahmatullohi alayh mush hadisdan dalil olib turib, mundaq bir islomiy qoidani o'tirib qo'yganda, bir yomonlik bilan bir yaxshilik bor bir yerda. Bu ikkisining qaysini qilamiz? Yaxshilikni qilamdiq yoki yomonlikni tark etamdiq? Desa, bu yer qaysi muhim bo'lsa, shuni qilamiz degan. Qaysi muhim bo'lsa, shuni qilamiz degan. Bu Kabe'ni İbrahim Aleyhisselam o'g'liga sağgan o'g'liga akilish bir yaxshilik, umum yaxshilik. Ammo xalqning fitna fasod qilishi bir ziyon avval bu yerda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir yaxshilikni tashlab qo'yapti-da, umum bir ziyon olib keladigan yaxshilik bo'lg'achqa Rasululloh umum ziyonning oldini olish uchun qisman yaxshilikni Rasululloh bir mezgil kechiktiryapti. Sallallahu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda ilim hakkındaki kitap bu. Buna da tüvendeki babda mundaq deydi. Ma'lum kişilerle asas qilib, şu kişilerle ma'lum bir ilimni o'rgatish haqida. Sebep başqalarının xata tushunmasligi yoki shu masalani tushunmasligidan ensirab bir bo'lak kishilarga so'zlamay, bir bo'lak kishilarga so'zlashningki mazmuni haqida dedi. Ali radhiyallohu anhu shunaq degan, bu payg'ambarimizning kuyog'li 4-xalifa. Kishilarga so'z qilib biringlar. Allah ve Allah'ın Resulünün inkar kılınışını
Xalamsın sizlar deydi. Yani demakchi o'g'ini yana bir rivoyatlarda kishilarning aqliga qarta, tushunalishiga qarta, bilishiga qarta so'z qilib turinglar deydi. Undaqda tushunolmagan, tushunolmaydigan so'zlarni xalq orasida, avom orasida qilib yurmanglar. Masalan, bir qism falsafiy masalalar, bir qism e'tiqodiy masalalar masalan. Bular bu model e'tiqodiy masalalardagi masalan ixtilof bor masalalar bo'lsa, oddiyroq buni bak qo'zg'ab chiqishga bo'lmaydi. Yaxshi emas demakchi. Chunki hamda kishilarning aql saviyasi, bular bu tushunish masalasi, tushunish shu masalani o'zlashtirishda bu xalqning, kishilarning iqtidori xilma-xil o'xshamaydi. Bir odamlar bir odamniki tushunish miqdori, o'lchami o'xshamaydi. Şoңlaqçıqa şu xalq oldida gap qilayotgan, xalqni yetaklash uchun gap qilayotgan har qanday odam bu xalqning, kishilarning, jamoatning aqliga qarta, shu aqli shuni qabul qila oladigan, o'zlashtira oladigan, tushuna oladigan, nayt ommabop, nayt yengil tillarda, oson tillarda so'zlashlar birga xalqni gangirtib qo'ydigan, ozdiradigan, Xudoning Rasulini dinni inkor qilish so'rab bordigan bular diniy zotlar. Bunday masalalarni so'zlashga yaxshi emas. Shunga Amirul Mu'minin Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu bizga bu yerda so'z haqida bizga tushuncha, bir yo'l yo'riq beryapti bu yerda. Chunki hamda odamning tabiatida aql qabul qilinmagan narsani darhol tizlam inkor qiladi. Yana bir bunda kitobiy atalg'ularni ayt, murakkab kitobiy atalg'ularni kirimi so'zlarni ishiltadigan yozuvchilar, notiqlar, shularga bekrak diqqat qilgan yaxshi. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga bu hadisni, bu so'zni Ubaydulloh ibn Musa hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Imom Buxoriyninki ustozlardan bo'lsa kerak. Bu odam Ubaydulloh ibn Musa Abu Muhammad al-Abasi deb. Bu ayni vaqtdagi hadis rivoyat qilgan raviylardan tunji bo'lib, ko'pida sahobalarning rad tartibi bo'yicha Musnad nomli kitob yozgan buyuk muhaddis. O'zi Hijriya 120-yili atrofida tug'ilgan, nurg'un ulamolardan hadis anglagan bu kishi. Imom Ahmad, Imom Buxoriylar bu odamni o'qigan. Shunga bu yerda o'zining ustoz shaklida buni o'qib da'vat etdi. Ulamolar rostchil, ishonchlik degandek baholarni bergan. Ba'zilar lekin baknoyatlik oshqun shia edi deb mundaqmi debdi. Bular bu Abu Davudniki so'zi ekan. U vaqt shialar hozirgi shialik o'xshamaydi. Faqat Ali roziyallohu anhuni bakrak ko'ptirab yaxshi ko'rib qolgach qilam shia deb atilib qolgan. Lekin mushadam masalan o'zining ibodatida, zoitligida ayni vaqtdagi uliga shaxslarniki biri Hijriya 213-yili o'lib ketgan. Bu zot hamda Ma'ruf ibn Xarrabuz degan kishidan rivoyat qilyapti bu masalani, bu hadisni, bu so'zni. Bu kishimi ayni vaqtdagi Muhammad Baqir, Muhammad Sodiq deydigan buyuk Rasulullohning oila tavobati bilan munosabatli bo'lgan buyuk kishilardan biri. Chunki shularning shogirdi ayni davrdagi faqih muhaddis bo'ladi. Bu kishini bularni shiyalar bek hurmatlaydi. Bu kishining Sahih Buxoriyda, Muslimda, Ibn Majah, Darimi, Ibn Davud, Sunan Abi Davud qatorli kitoblarda bir rivoyati bor, bir hadisi bor. O'zi Osman ibn Affon roziyallohu anhuning ayni vaqtdagi ozodgardisi ekan. Ammo bu kishi 160-yildan 150-yilning oralig'ida o'lib ketgan. Shiyalarni aytib cho'ng bo'ladi chunki Muhammad Baqirning shogirdi edi. Endi hadis olimlar bu odamga ishonchlik muqaddas degan vaqtida hadisning qandoqligini biz bilgili bo'lmaydi. Ba'zilar rostchil degan, ba'zilar shiati degan, ba'zilar ojiz degan. Shunga o'xshash. Bu zot hamda Abu Tufayldan hadis rivoyat qilyapti. Abu Tufayl orqali Ali roziyallohu anhudan. Endi Abu Tufayl degan kishi nayt mashhur kishi. İsmi Amir ibn Vasiletil Kinani deymiz. Bu sahabe. Bu
Kinana kabilesinden aynı vaqtdagi nayet hadir cevap şair, fasahatlik bir natqi, bir aqil adam. Bu sahabalarning ichida payg'ambarimizni ko'rgan eng oxirida o'lib ketgan birdan bir sahaba. Mutlaq. Ha? Mutlaq deganimiz umum sahabalarning ichida eng oxirida o'lib ketgan. Hatto bu kishilarga payg'ambarimizdan men hadis angladim deydigan birdan bir qilib qolgan odam mana men deydi, mana men deb. Ashta deyaladi. Payg'ambarimiz o'lib ketgan vaqtida shu 7 yosh mezgillar ekanda, 7 yosh 8 yosh mezgillarda Rasulullohni shu bir qitim ko'rgan ekan. Rasulullohni ko'rganligini uning ustiga nechta sifatlab beradigan. Rasulullohni mushta shaklda ko'rgandim deb kimi joy desa kimini bilinmayman degan, ammo kishilarning atrofida bilib mengayotganligini ko'rgan deb shunaq deganda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bu kishidan necha qitim ko'rganlik rivoyat qilinibdi. Masalan, Jarona tarafida, hatto shu Marva tig'ining ostida, shu haj vaqtida ömür qilayotgan mezgillarda ko'rganligini mo debdi. Keyingi mezgillarda Ali radhiyallohu anhu bilan bo'lgan siyosiy to'qnashuvlarni ko'mishda Ali radhiyallohu anhu tarafdor bo'lib qatnashgan. Ali radhiyallohu anhu o'lib ketgandan keyin yani Makkaga qaytib kelib shu yerda oxirgi umri shu yerda bo'lgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni men ko'rgandim, bunday shaklda edi, yatug'ning ustida edi degandek gapni deyish, rivoyat qilish bu bir qism sahobalarga nisbatan pek cho'ng, pek zo'r bir baxt. Rasulullohni ko'rgan degan ajoyib bir baxt bu. Endi ma 128-numurli hadismi yuqorqi hadis bilan bog'lanish iliq munosabati bor. Bu babdagi 3 hadis bor, tuniginki babda bir hadis bor. Bu tuniginki babda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ka'bani chiqib sanmagan. U qilmishi ma'lum bir harakatdan o'zini tortganda, miyada hamda so'zdan o'zini to'xtatadi. Demakchi bu emas. Yuqorqi babda, tuniginki bablarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xalqning aqli qabul qilinmaydi deb ma'lum bir ish harakatni qilmaslikka o'ziga sabab bana izlayotdi. Bugungi bu hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xalqning aqli qabul qilinmaydi deb ma'lum kishilarni asos qilib, ma'lum kishilarga demayotdi-da. Masalan, hozir bu hadisni bilib chiqamiz. Bizga İshaq ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi dedi İmam Buxoriy. İmam Buxoriyning buyuk ustozi İshaq ibn Rahoviy shu. Bu odam dedi bizga Muaz ibn Hisham dedi. Muaz ibn Hisham bu naytdanliq ayni vaqtdagi muhaddislardan tabi'illah qatlama kirdigan kishi, muhaddis. Bu kishi dedi menga dadam hadis so'zlab bergan edi dedi. Dadam deb nayt faxrlik holatda dedi. Ayni vaqtdagi olimlarniki dadisi, balasi, fikrlari alim bir-biridan nayt bak ilm o'rganib, ilm muzokara qilishib, baxtli turmushda yashagan kishilar bu. Bu kishiningki ismi Sambar nomi bilan mashhur. Abi Abdullah deb qo'ydi, yoki Hisham ibn Abi Abdullah Sambar Dastavoi deb. Dastavoi deyishdiga hamda bir Ahvozning hozirgi Irondagi bir kichik bir yesa. Shu yerda ayni vaqtida kiyim chiqdi ekan. Kiyim to'qiydi ekanda, babkalarning donliq kiyimki. Shu kiyimni akilib sotadi ekan. Hem ilm bilan shug'ullandi, ham savdogar ayni vaqtida. Shu mezgillardagi eng cho'ng hofizlardan bo'ladi bu odam. Katta hofizlardan bo'ladi. Bularning tarjimasi boshida o'tgan, eng muhimi. Bu kishi deydi, bu Qatodadan hadis rivoyat qilib bergan deydi. Qatodat ibn Da'umat Saddusi degan ulamo boshida o'tdi. Bu kishi deydi bizga Anas ibn Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Radhiyallohu anhu sahoba buyuklardan. Haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vassalam va Muaz bir to'giga bir hayvonga mingishib olgan deydi. Yanma-yan o'tirib bir-biri. Payg'ambarimiz debdi, bu mu bunayatda bir büyük xislat. Payg'ambarimiz bilan yanma-yan birga o'tirib, badaniga tegishgan holatda savol so'rab, ilm o'rganib mangan bunayat büyük bir baxtli sahobalar bu. Debdi-da, Muaz ibn Jabal degan ekan, Muaz ibn Jabal debdi. Labbayk ya Rasululloh va sa'dik. Bu bunayatda
hürmet sözü. Kulqam sizde. Nima xizmat borki ya Rasululloh? Men baxtliman sizlarga xizmat qilish bilan degan mazmundagi gaplar. Payg'ambarimiz debdi, ya Muaz. Ey Muaz degandikin. Ya'ni payg'ambarimiz bu yerda ish qitim Muaz deyish orqali Muazning diqqatini chekyotdi. Muazmi naytdi hurmat so'zini ishlatyotdi naytdi kamtarlik bilan. Ya Rasululloh, xo'sh nima deylik-ki? Xizmatlarga men baxtiyorman deb shundoq debdi. 3 qitim bo'ldi bu avval. Payg'ambarimiz debdi, hech qanday bir odam la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasini qalbidan ixlos bilan haqiqiy yuragini to'xtatib turib qanoat qilgan holatda deydi ekan, Alloh taolo bu kishini davzaqqa harom qiladi. Bu kishi davzaqqa kirmaydi dedi. Muaz dediki, ya Rasululloh, xalqlarga bir devatmaymish gapni bir xo'shal ulab bir gulqaqalar ichilib ketsin debdi payg'ambarimiz. Undaqda ular bu so'z bilan tayinib oladi. Ya'ni bunun talibi bo'lgan ibodatlarni qilishdan bular suslashib oladi dedi. Ammo Muaz radhiyallohu anhu o'lib ketgan vaqtida gunoh bo'lib qolmasin degan nuqtadan bu so'zni xabar bergan dedi. Balkim Anas ibn Malik keyin Muazdan anglagan bo'lishi mumkin buni. Bu so'zni mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqa umum xalq ham xato tushunib qolmasin. Bu so'zni qanoatlik holatda ixlos bilan deb ibodatga siz qaraydigan avval bo'lib qolmasin deb mana Muaz ibn Jabalga xos deb biryapti bu yerda. Endi bu hadisni tushunishda ulamolarniki tushunchasi xilma-xil bo'lgan. Hozirman aytdi biz gangirash oltida bu hadisga nisbatan. Bir qism ulamolar masalan shu gangirganlikdan bu Mekkada bo'lgan bu voqea, Mekkada tushgan degan. Amaliyotda bu xato. Muaz ibn Jabal Ansari sahoba. Undaqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelganingizda deyilgan bo'ldi undaqda bu. Bir qism ulamolar bu osiylarning davzixi boshqa, kofirlarning boshqa. Bundan maqsad kofirlarning davzixi deb qaragan. Bu qarashmi yenigrek qarash. Bu Anvar Shah Kashmirining ko'z qarashi undaqda. Amma eng kuchli qarashda Anvar Shah Kashmiri eng to'g'risi la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni rasmiy yurkidan chiqarib ixlos bilan degadi. Buning talibi bo'yicha amal qiladi. Xudoning buyrug'iga bo'ysunadi, to'sqan gunohlardan yanadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo tafsili ibodat boblarini ayrim bayon qilib o'tgan. Buni qayta yana takrorlash bu yerda behojat. Chunki o'zining tabiati sog'lom odamga nisbatan ilib etgan vaqtida bu ibodatlar cho'qim bu shuar la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohniki ostiga kirib ketadi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni ishonchli ixlos bilan degan odamga qayta buni takrorlab ketish boshqa ibodatlarni o behojat degan mazmunda bu tushunchani bergan. Endi la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bir daraxtning jildizi ko'tkiga o'xshash. Bütün ibodatlarniki ko'tki jildizi. Yani la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullahni yurkidan chiqarib demasdan qilgan har qanday ibodat maqbul emas. Jildiz yo'q daraxtning har qanday meva bermaydi, ko'kaymaydi. O yeshil bo'lmaydi. Yani shunga o'xshaydi bu la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasi. Hatta Anvar Shah Kashmiri bu yerdagi tayinib oladi degan masalalarni shu darajasini oshiradigan, darajasini ko'taradigan bir qism yaxshi amallarni qilishdan o'zini sal suslashib qoladi deb qaragan. Undaqda bu yerdagi tayinib oladi degan gap ma'lum bir qism farz amallar bilan qilib, nafl ibodat, sunnat amallarni qilmay, darajasini oshiradigan amallarni qilmay, ama shu la ilaha illalloh yoki bir qism bekitilgan farzlar bilan mashg'ul bo'lib qolib, mustahab amallarga, sunnat amallarga, nafl amallarga sal qaraydigan avvallar kelib chiqishi mumkin. Rasulullohning maqsadi shu. Balkim himmatlik, oliy himmatlik, yuqori darajani ko'zlaydigan manda bir tirishchanlikdan suslashib qoladi degan maqsad deb shu qarashlarni yakunlagan Anvar Shah Kashmiri.
Endi çünkü bu hadisi tushunishda bundan boshqa nurg'un hadislar bor. Shu hadislardan bir-biriga bog'lab tushunadigan gap. Masalan, umum jihatda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan kishi do'zax kirmaydiganligi ta'kidlangan hadislar bo'lsa-mu, bir qism musulmonlar ichidagi osiy gunohkorlarning bu do'zax kirib, gunohlar tukkandan so'ng do'zaxdan jannatga kiradiganligi yoki shafaat orqali do'zaxdan chiqadiganligiga munosabatlik hadislar bor. Bular yana muvahhid osiylar. Şuna muş hadisler bilan bağlaş orqali mushu yakunlarga kelgan bo'lishi mumkin. Endi bu 129-numurluq bu hadismi yuqorqi hadis bilan bog'lanishliq. İmam Buxoriy bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Musaddadning ismi Musaddad ibn Musarhad. Bu kishining tarjimasi o'tgan. Bu kishi deydi hamda bizga mu'tamir hadis so'zlab bergan edi deydi. Mu'tamir ibn Sulaymon ibn Tarxon degan kishi. Bu kishi ayni vaqtdagi dağlıq muhaddislardan o'z rostchil, ishonchlik degan baholarga erishgan. İbadet babida, ilm babida shu vaqtdagi pir 106-yili tug'ilib, 187-yili Basrada o'lib ketgan. Sufyan ibn Uyayna bilan tang tushgan, yani bir yosh cho'nkan debdi. Bu kishi mi deydi, men dadamdan anglagan edim deydi. Baxtlik bolalar shu vaqtdagi. Dadasının ismi Süleyman Teymi degan bo'ladi. Süleyman Teymi degan bo'ladi. Bir mezgil sel taqdir masalasiga qilib qo'yg'achqa buni shu vaqtdagi bir qism Bani Murra qabilasi haydab chiqargan deydi bir qabila. Banu Tamim qabul qilgan ekan. Shu yerga kelib, shular uni nihoyat hurmatlab, shu yerda dars o'tib, keyingi mezgillarda shu mutlaq shu davrniki bir imomga, bir peshvosiga aylangan. Hatta Şubat ibn Hajjaj gap qilib, men Sulaymondak rostchil, ixlosmand odamni ko'rmagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam to'g'riliq hadis so'zlasa Rasulullohdan rangilari o'zgarib ketadi deydi. Hurmat, ijlol babida mana. Bu nihoyat tirishchan mujtahidlardan kechalarda shu xutbaning tartibida namoz o'qiydigan, uxlamaydigan mana odamlar. Hatta o'g'li bilan ikkisi, mu'tamir bilan ikkisi kechalari masjidlarda o'yinlab yuradi ekan. Birdan masjidda namoz o'qib. Kechani ashta o'tkazgan bundoq zohidlar shu davrdagi 143-yili Basrada o'lib ketgan. Bu zot deydi, hamda Anas ibn Malikdan anglagan edim dedi. Bu bir sahoba necha qatim o'tdi. Bu kishi deydi, "Menga zikr qilindiki" deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Muozga mundaq debdikan. Undaqda bu gapni Muozdan bevosita anglamaganligini bildiryapti-da bu gapdan. Yoki Muozdan anglaganligimi chiqib turadi-da, ehtimollik bor. Menga ashta bayon qilindi, Muozga Rasululloh mundaq debdikan degan qarg'a vaqtida Muozdan bevosita anglamaganligimi chiqib turadi-da. Demak, keyingi sahobalar davrida xil mashhur so'z bo'lsa kerak bu. Payg'ambarimiz Muozga degan so'zda kim Allohga hech narsani sherik keltirmay chiqisha olsa, Allohning huzuriga bora olsa, jannat kirdi deganda Muoz haqni bir xo'sh qilib o'tmaymi ya Rasululloh desa, Rasululloh yo'q. Men ular mush so'zga tayinib qilishdan, mush so'zga yo'lni bilishdan men ansirayman degan. Undaqda buning sharisi boshda o'tdi. Demak, buning munosabatlik farz amallar, nafl amallar, mustahab amallar qilmay darajasini ko'tarilgan ishlardan o'ziga sus muomala bo'lib qilishdan ansirayman deb shunaq degan demoqchimda. Ba'zi rivoyatlarda kelishicha, yo'q, ularni o'z mayli qo'yib qo'ygan, ular yaxshi amallarni beslesin deb mundaq rivoyat kelgan deydi payg'ambarimizdan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxari namlı kitabında ilim hakkındaki kitaptaki dersimiz devamda. Bugünkü bu bab bölüm ilimde haya qilish hakkındaki mezmunlar. Yani ilimde haya qilish bo'ladi bu mamdu degandek. Hamda haya degan kelime başta bir qatim o'tdi bo'g'ay. Bir narsani endish qilgan vaqtida yoki ensirgan vaqtida yoki ayiblangan vaqtida, masalan, bir xil odamniki mana eski dunyosidagi bir o'zgarish ahvolotlar, masalan, ahvollarda
Lekin bu yerda hayo atalg'usi bilan masalan ba'zi odamniki obrazniki, shaxsiyatidagi masalan ojizlikmi, g'ururlikmi bu yerda hayo deb atalgan. Bu ilmdagi hayo, bu hayo umumiy jihatdan mutlaq nuqtadan ilib aytgan vaqtida nihoyatda go'zal bir xislat bo'lgan bo'lsa-mu, ammo ilmga nisbatan ilib aytgan vaqtida bu hayo yaxshi sifat emas. Chunki bu odamdagi ojizlik, psixik obrazlik ojizlik bo'ladi bu. Haqiqiy hayo atalg'usi bilan bu yerdagi ko'chma ma'nodagi hayo atalg'usi bu yerda sal farqli. Agar haqiqiy hayo ma'nosi bo'lsa, bu maqtashga arziydigan yaxshi go'zal xislatlardir. Ilmga nisbatan hayo qilish bo'lsa, u odamdagi hayo bo'lmasdan bir xil bir ojizlik, psixik bir xil ojiz tuyg'un deymiz. Şunlaşqa İmam Mücahid rahmetullahi aleyh şundaq degan. İmam Mücahid bo'lsa islom dunyosida ayni vaqtida o'tgan nihoyatda buyuk olimlardan bo'lib tafsir ilmida. Bu kishining shundaq bir aqliy so'zi bor endi. Hayokor odam ilm o'rganmas, kibrva odam shundaq degan ekan. Bu yerdagi masalan istikbor yoki mustakbir degan mazmun mesela özünki kalbide, yoki nefside özün sel yuqaraq, bilimden çağılıp alınğan, özün şu sorunda çüp gitəmən mu deydiğən şeytani xiyal ilə yaşaydıqanlar. Bundan özün çoğ tutmağa vaxtıda bu adam məngü nadallıq halətdə davam ediyor. Bu nadallıq dünyada mı, ahirette mi insanı xarlıq və xorluq edib bildiğən yaman bir akıbetlik bir evvel. İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyh en büyük ulema İslam tarixida o'tgan. Bu adamdan boshqalar so'ragan ekanda, mushunchalar katta ilmlarga qandaq erishganlar deganda, men boshqalarda ilm bo'lsa, foydalanishdan dedi shuningdan. Shu ilmni foydalanishdan o'zimni yaroq ib qochmadim. Kibrlik qilmadim dedi. Menda bo'lsa boshqalarga ato qilib berishga nisbatan hiç qanday bexillik qilmadim dedi. Tabiiy yasalmılık yok turmuşida, ilim o'rganishida İmam Ebu Hanif'nin. Şu İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyh de yasalmılık bo'lmag'achqa ilim egallash esnasida bu adam tarixda iz yaratgan büyüklerden. Çünkü bu ixlos. Bu adamning yuragidagi ilmga berilgan bir ixlos bu, samimiyat. Şoňlaşqa onamiz Ayşe radhiyallahu anha Ensarlarning ayolları nima degan yaxshi ayollar, ular deydi. Bu dinda olim bo'lish masalasida hayo qilmagan yoki hayo ularni olim bo'lishdan cheklab qo'ymagan, to'sab qo'lanmagan deydi. Chunki bular har qanday masalada duch kelgan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan yoki Oysha onamizdan udul so'raydi. Hatto shu er-ayollik turmushga munosabatlik masalalarmi bular nihoyat dadil bo'lgan. Ya payg'ambarimizdan so'rgan yoki elchi avatib so'rgan. Bu yerdagi ensari ayollar deganimiz shu Madinadagi yerlik kishilarniki qizlari, ayollari degan maqsad qilindi. İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bu 130-numurluq hadisda boshda mazmunlarni kelib bo'lib, endi bu o'ziniki demoqchi bo'lgan bobdagi so'zini hadis orqali texmi buni kuchaytirmoqchi bo'layotdi. Bizga Muhammad ibn Salam hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh. Muhammad ibn Salam İmam Buxoriyning eng buyuk ustozlaridan boshda o'tgan Baykentlik adam bu ayni vaqtida. Bu zot deydi bizga Abu Muaviya xabar bergan deydi. Abu Muaviya undaqda Muhammad ibn Xazim degan kishi bu. Bu boshda o'tdi, o'zi ama adam. Bu adam deydi bizga Hisham ibn Urva hadis so'zlab bergan edi deb. Zubayr ibn Avvamning navrisi bu kishi. Bu zat deydi o'zining dadisidan Urva ibn Zubayr, Abdullah ibn Zubayrning indisi. Bular dadıbalda rivoyat qilyapti. Endi Ummu Salimning qizi Zeynep'den rivoyat qilyapti. Zeynep bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'gay qizi, beqib olgan qizi, ya'ni ayolning qizida. Ummu Salima ayni vaqtida dastlabda hijrat qilgan ayollardan Habashistonga hijrat qilgan bugungi Etiopiya. Shu Habashistonda tug'ilgan qiz bu Zeynep. Madinaga kelgandan keyin
Peygamber sallallohu alayhi vasallam bu eri o'lib ketgan vaqtida, Abu Salama o'lib ketgan vaqtida Ummu Salamani olgan. Shu vaqtida bu Salama, mushit Zaynab Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki asran degan o'gay bolalari bo'lgan. Bu ayol asli ismi Barra, shu nima deb qo'ygan vaqtda Barra deb qo'yapti. Peygamber sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelgan vaqtida Abastondan bularning ismini, bu ayolning qizining ismini Zeynep'ga o'zgartib qo'ygan. O'zini shu zamondagi eng faqih, olima, alloma ayollardan bo'ldi. Peygamber sallallohu alayhi vasallamning huzurida yashagan, Rasululloh o'gay dadasi, Rasulullohning izlarini ko'rgan. Bu qiz, ya'ni bu ayol Hijriya 73-yilda o'lib ketgan. Bu qiz hamda o'ziniki onasi bo'lgan Ummu Salama radhiyallohu anhadan rivoyat qiladi. Bu Peygamberimizning buyuk ayollardan. Nayt Resulullah'ın bazılarında məsləhət berdiğan, uruş, şu janglarda Resulullah'ın da məsləhət göstərildiğan da zirek aqıl ayollardan. Bu ayol deydi Zeynep hem de. Ummu Sulaym, Ummu Salama deb de. Ummu Sulaym deb bir ayol Resulullah'ın huzuruna keldi. Amiyada bir ayrı varsa qolda bir işni. Ummu Salama ayrım, Ummu Sulaym ayrım. Ummu Salama Resulullah'ın ayoli bo'lsa, Ummu Sulaym Ensari ayol. Ummu Salama muhacir ayol. İkisinden fark var. Birisi Medinlik, birisi Mekkilik. Ummu Sulaym yani Medinlik ayol. Anas ibn Malik'nin annesi, Peygamberimizin hizmetçisi bo'lgan Anas ibn Malik'nin annesi oldu. Bu ayol depti de, ya Resulallah, Allah Teala hakikaten, hak işten haya qilmaydi. Hak degan bir yerde to'g'ri ish, durust ishdan haya qilmaydi deydi. Amaliy ishdan demoqchi-da. Endi bu ayolniki savoli tövendikçe, ayol kishi ehtilam bo'lsa-mu, g'usl qilamdi, ya'ni juyunamdi dedi. Ehtilam bizning tilimizda odatlanib kelgan, ya'ni shaytonatlab qilish degan. Bu aslimida uyqudagi jinobat holati. Jinobat holati. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam debdi, suvni ko'sa debdi. Undaqda suv ko'sa g'usl qiladi. Bunday degani shu kiyim ishtini ko'stirib yo'l olgan bo'lsa, işte suyuqlik chiqqan bo'lsa, bu yuvinish kerak debdi. Ummu Salama shunda darhol o'zini yepib oldi dedi. Bu xijil bo'lib ketdim degan gapdan. O ayol dediki, ya Resulalloh, ayol kishimi ehtilom bo'lamdi? Ya'ni bizning tilimiz elib bersak, shayton atlamdi. Deganda, ha. Qo'lang to'piq bo'lansın dedi Peygamberimiz. Bu hamda Arablarniki ayni vaqtlarda bir ishni naytalik bir xil ta'jiblangan vaqtida deyiladigan so'z hargizmi bunda beddua emas, qo'lang qursin degandek mazmunni ifodalamaydi. Ya'ni barakat topqin degandek mazmunda. Undaqda bola onaga qandaymi o'xshaydi? Ehtilom bo'lmasa deb Payg'ambarimiz bu yerda sabab natija aloqasini bu yerda bekityapti. Bu yerdagi ba'zi hadislarda masalan ayol kishininki shu mani suyuqligi qaysini besib tushsa, shu ashnodan to'ralma ya bola ya o'g'il qiz bo'lsin, shu suy burun kelganga yoki suysal g'olib kelganga o'xshaydi degan hadislar bo'lgan. Buni ikki nuqtadan tushuntirilganda, birinchidan masalan suy burun kelish yoki bo'lmasa suyi erning suyini yoki ayol erning suyini deb besib ketgan, munfil qilib olgan o'rlashma oltida bo'lgan vaqtida, ya'ni shu tarafga o'xshaydi degan. Shunga bir qism ulamolar ayol kishining suyi, kishining suyidan ishib ketsa yoki o'rlib olsa, ustin kelsa, bola ana tarafning tog'lariga, ana taraf tog'lariga o'xshaydi. Agar erning suyi ayol kishining suyini besib tushsa, ya'ni o'ziniki dada taraf tog'lariga o'xshaydi deb bunda qaragan. Lekin Imom G'azali rahmatullohi alayhi ayol kishiga nisbatan aytgan vaqtida bu ayol kishiniki mani suyi shu shahvat bilan itilib chiqadi ko'pincha. Shunga bu yerda ayol kishiga g'usl vojib qilish masalasida shu manisi yo'li chiqqan vaqtida shahvatni shart qilib turib olgan. Balkim bu G'azaliniki asosan tajribaviy shakldagi
yakuni bo'lishi mumkin. Endi 131 numurluq bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Ismoil hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimasi o'tdi. Boshda Ismoil ibn Abi Uvays Imom Malikniki singlisininki bolasi. Bu kishi deydi, "Menga Malik hadis so'zlab bergan" dedi. Malik tağısı, yani İmam Malik rahmetullahi aleyh. Bu zat Abdullah ibn Dinar'dan, bu kişi Abdullah ibn Ömer'den. Yani bu ulanın tercümanı etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bundaq degende, daraxtlar içinde şundaq bir daraxt bulup, onun yopurmaqı gazına düşmeydigan, o daraxt bir musulmanga o'xshaydi. Bu daraxt qaysi menga deb beringlarchu debdi de. Kishilarning hammasini diqqati bu jangallardagi, cho'lliklardagi daraxtlarga ketibdi de. Suvadan daraxt, qapoq daraxt, sugat, jigda deganga o'xshashmasmi? Mening ichimda "Qo'mimki" degan o'y fikr keldi dedi. Abdullah deydi, Abdullah ibn Ömer. Men haya qilib qoldim. Yani bu bir mo'j odamlar va cho'ng sahobalar va kichik Abdullah shu vaqtida. Men bu gapni deyishdan sal haya qildim dedi. Tatindim demakda. Ular dediki, "Ya Rasululloh, bizga o'zlar bir deb bersizlar" degandiki, Payg'ambar sollallohu o xoma dedi. Abdullah dedi, endi men keyin dadamga mushu ko'nglimga tushgan tuyg'uni deb bersam, dadam dediki, "Hey, kashki bir degan bo'lsang-chu balam, degan bo'lsang, menga manda ishladim yaxshi etdi" dedi. Ya'ni Ömer ibn Hattob Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki oldida bir balasining bir aqli qobiliyati namoyon bo'lsa, bundan bir xil xursandlik his qilmoqchi. Tabii bir dadid bo'lgan bir tuyg'u bu. Balasidagi bir aql, idrokni his qilgan vaqtida bir faxrlanish, bir sharaf his qilish bo'ladi odatda. Balkim Ömer ibn Hattobniki tuyg'usi mu hamda dadiliq e'tibori bilan shunday tuyg'u bo'lsa kerak. Ulamolar bu hadisga qarata boshqa bir qatim o'tdi bo'lg'ay bu hadis. Ulamolar bu hadisga qarata hamda turli tushunchalarni o'tirib qo'yib, bu hadisdan bir odam o'ziniki balasining ilmiy namoyandalaridan xursand bo'lish, boshqalar oldida bir uniki ilmiy namoyon bo'lsa, julalasa buningga bir xushal bo'lish, hatto Ayshining bilimini namoyon qilish uchun herisman bo'lish, bumi yo'lliq ishlar, bu xushal bo'lishmi yo'lliq ishlar deb bunda qarabdi. Undan boshqa balkim Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu to'g'ri javobdan Rasulullahning bir xursand bo'lganligini ko'rish arzusi bo'lishi mumkin Umarning degchilar bo'pti. Balkim shu asosida duo qilib qo'yishi mumkin. Yana birisi hamda dunyoda bir insonning eng boyligi bir muvaffaqiyat qozongan bir bola. Dinda, ilmda, iman, e'tiqodda, adab, fazilatda muvaffaqiyatga erishgan bo'lib, shu ilm, imonda muvaffaqiyatga erishgan bir bola, farzand eng insonniki eng cho'ng boyligi. Shunga Ömer ibn Hattob nima deydi degan vaqtida, "Sening shu gapni degining bolam, menga manda narsalarni so'mlik edi" dedi. Balkim bu yerda nimlikini demabdi, nat katta bir dunyoviy boyliqlarniki gapini qilgan bo'lishi mumkin Hazrat Ömer. Balki mashta tog'dek oltinlarni menga so'mlikdi degan bo'lishi mumkin, Allohu a'lam. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün ilim hakkındaki mezmunlar yanında devam etmektedir. Bugün bu okuldan babımız ma'lum sebepler tüpeyliğinden bir adam haya kılıp özü soruyanmay başkalarını sual soraşqa evetken kişi hakkında bu kandak buldu deydi. Bunun cereyanını yani hadisin özünden to'liq tushunib chiqamiz. İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi 132 numaralı bu hadiste bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi dedi. Musaddad ibn Musarhat degan kishi İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridan. Bu adam deydi bizga Abdullah ibn Davud hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zat Abdullah ibn Davud al-Xuraybi nomi bilan Xurayba deydigan bir qabilaga yoki bir rayonga, bir mahalliga
nisbat berilgan. Bu Hurayba asli Basradagi kichik bir qishloq, bir kanat hamda. Abu Muhammad, Abu Abdurrahman nomi bilan asli bulamida ko'plik Hamadan deydigan yerlar var masalan. Bundaqda bular tegi masalan kelib chiqishi Parislardan bo'ladi. Çünkü Hamadan Paris tarafda. Ulamolar baho bergan vaqtida Yahya ibn Ma'in bu odamga nayt omonatdor, xotirjam bo'lgan ishonchlik odam degan. Hatto Muhammad ibn Sa'd rahmatullohi alayh bu nayt ibodat ko'y bir ishonchlik odam degan. Bu odamniki hayotida bir yolg'on aytib boqmaganligi xotirlangan tarix kitoblarda. O'zi gap qilib hech qachon yolg'on aytib boqmagan edi. Faqat kichkimda bir laqata bir yerga men bormagan asli dedi. Dadam sen falan yer bordingmi debdi. Ha deb qolgan yerim bor. Amaliyot men bormagandim dedi. Men mush bir qatim yolg'on aytib qolgan kichkimda dedi. O'zini aytdi Rostjil, uning ustiga bunda fiqhiy mazhablarda bunda Hanifiy mazhabniki ra'y ko'z qarashi mayliroq odam. Bu aql ra'ychilar deymizmi? Aqliyatchilar. Yani hadis ve Kur'an'a bo'lgan mazmunlarni so'zishda aqliy idrokni asos qilgan muhaddislardan qatoridir. Bu odam 213-yilda o'lib ketgan. Bu odam ham A'mashda rivoyat qilyapti. A'mash bo'lsa nishqatim o'tdi. Sulaymon ibn A'mash degan buyuk ulamo. A'mash bo'lsa Munzirus Savri degan kishidan rivoyat qilyapti. Munzirus Savri o'zi shu davrdagi nayt katta muhaddislardan Munzir ibn Ya'la yoki Ya'li nomi bilan mashhur, yoki Abu Ya'la deb ataladi. Kufilik. Bu kishini nurg'un ulamolar ishonchlik degan baholarni bergan. Bu Munzir bo'lsa, hamda bu hadisni rivoyat qilgan vaqtida Muhammad ibn Hanafiyyadan rivoyat qilyapti. Muhammad ibn Hanafiyya Ali ibn Abu Talibninki boshqa bir ayolidan bo'lgan bolasi, balkim ayoli Didek qo'daymi? Nemishqi bularni Hanafiyya deymizsa, bular ayni vaqtida Yamame deydigan hozirgi Najd Riyaz tabalikida Saudiyninki. Bani Hanifa qabilasi yashagan. Bu Musaylima ibn Kazzobning qabilasi. Bular shu Najdda Riyaz yashaydigan qabila ayni vaqtida. Yamame urushi, ya'ni murtad urushi bo'lgan vaqtida shu urushdan bu Muhammad ibn Hanafiyyaning onasi asir tushgan. Qizchaq shu vaqtida. Ali ibn Abu Talibniki nasibasiga tushib, shu ayoldan bo'lgan bolasi bo'ldi. Shunga Muhammad ibn Hanafiyya deb buni farqlantirib atagan. Bu zot 114-yilda o'lib ketgan buyuklardan qabrsi hozirgi Madinadagi Baqiy qabristonlikda. Bu kishi hamda o'zining dadasidan rivoyat qilyapti. Dadasi Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu payg'ambarimizning omroq qizi Fatima onamizniki yo'ldoshi bo'ladi. Hashim jamoatidan payg'ambarimizdan navra. Payg'ambar Rasulullohning navra inisi ham kuyovlida. Bu kishi deydi men mazilik odam edim deydi. Mazi degan bunda erlarning shu ayollik munosabatdan burun masalan ayollarga masalan chaqchaq qilgan vaqtida shahvat oshgan vaqtida chiqadigan bir xil suyuq bir suyuqlik. Bu chiqqan vaqtida shahvat o'lmaydi. Bu manidan ayrimamda. Bu lazzatsizroq holatda chiqadigan. Bu odam nayt mazilik odam ekan. Badin nayt kuchlik ashta odam ekanda. Men miqdodni buyurdim dedi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan so'rab kelgan deb. Bu Miqdod ibn Asvad o'zi muhojirlardan. Asvad degan o'zining beqib olgan tutuqladisi. Bu o'zining qabilasida bir odamni o'ltirib qo'yib, Makka qochib kelib, shu Asvad oilasi bilan ittifoqdashib, shularning kepilligida Makkada yashagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilgan vaqtida bu kishi hijrat qilgan dastlab qaradiki musulmonlardan bo'ldi bu odam. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan shu so'rab kelgan dedi. Yana bir rivoyatda Ali ibn Abu Talib mening hamda payg'ambarimizniki kuyovli bo'lganligim tufaylidan
miqdodni avatgan edim deb boshqa rivoyatlarda bu hadisning necha xil siyoqlari, variant shakllari bayon qilingan hamda. Payg'ambarimizdan so'rgan vaqtida payg'ambarimiz bu kishiga javob berib, uningga tarat olsang bo'ladi. Faqat tarat kifoya, uning g'usl qilish ketmaydi deb shunday javob bergan. Bundan burun hamda Ali roziyallohu anhu to'liq mushta mezzi chiqqan vaqtida tarat ilib, bedellarini soğuqları işib, terileri yerilib ketgan bunda avvali bo'lgan. Ulamalar bu fiqh kitoblarida bu hadisga qarata nurg'un xilma-xil mazmunlarni bayon qilib o'tgan. Jumladan masalan shu mazini yuvish, g'usl qilish buningda yo'q, buning tarat aslan bo'ladi. Tarat qilish cho'qim vojib deb bunda qaragan. Şunlaşqa mushu asosda bu nijosat o'g'achqa shunda taratlish buyurgan, yuvish buyurgan degandek mazmunlar. Ondan başqa hamda Ali ibn Abu Talib'nin ayeti hayoliqi ifodalangan. Ota bola qaynotasining orasida bundaq masalalarni deyishish toza munosib emas deb qarab, shunga o'zi boshqa odamni avatganligi bu yerda bu Ali ibn Abu Talib'ning ham hayoliqi ham bizga bir ulga asosida deyilgan bir adab yo'sin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün mescitte fatva soraş, mescitte ilim öğreniş hakkında münasebetli bayan ve mezmunlar. Bu 133. numaralı hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh Mana Qutaybet ibn Sa'id hadis sözlep bergen idi deyil. Undaqda bu İmam Bukhari'ninki xas ustazlardan buldu deyişki buldu. Şunu bir adım mağalam devatında. Bu kişinin tercümalı başta ötken. Bu kişi deydi bizge Leys ibn Sa'd hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişinin tercümalı öttü. Mısırlık çoğun muhaddis. Bu kişi deydi bizge Nafi, Abdullah ibn Ömür ibn Xattab'ın mevlası, azadgardisi Nafi hadis sözlep bergen deydi. Bu kişinin tercümalım kısmen başta öttü. Bu tabi'in. Bu kişi aynı vaktlarda İslam'daki şu hilafet Raşidin devirlerinde Xurasan tarafın hazırki Belx yoki Talqan tarafın Afganistan'daki. Şu hadin esirge düşken kişilerinki biri, belki şularning balları bo'lishi mumkin. Medine'de şu büyük çoğu sahabelarninki istaşıqıga bularning ta'lim sorunuga erişken büyük zat emde. Abdullah ibn Ömer raziyallahu anhu bu kişini keyingi vaqtlarda Mısırga avatgan. Bulab Ömer ibn Abdulaziz keyin Mısırga avatib, Mısırda Kur'an, sünnet, öğütüş işleri bilan meşgul bo'lgan. Bu adam 117-yili Medine'de ölüp ketgan. Yani demek Abdullah ibn Ömer'ninki ailesi, aile tevabatıdır. Şu uyda yetip kopap, şu uyda çoğun olgan büyüklerdi. Bu zaten de özünki tutuqladısı, yani azadgardisi Abdullah ibn Ömer'den rivayet kıladı. Bu büyük sahabe Peygamberimizin ayeti. Yakın tuğan, Resulullah'ın her bir işlerini doğrap kıldıgan büyüklerdi. Bir mescidi bulavatkan şu devirdeki bir avvalını bayan kılıp, bir adam mescidde ornudan turup, ya Resulallah deb sual sordu da, biz qayerden ihram bağlaymiz dedi. Biz deppesler, buyurslar degan. Bu ihram bağlash degan, bu haj qilib bakmagan adamlar bilmaslik mumkin, ama haj qilganlarni to'liq yaxshi bildi. Bu şu Beytullah, Kabe Beytullah'a birish uchun Kabe Beytullah'ning atrofidagi rayonlarda, ba'zi yaqin, ba'zi yiroq rayonlarda bir necha o'rinlar bor, bekitilgan o'rinlar. Bu hozir Arab yarim orli hozirgi Saudiya Arabistonga joylashgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ihrom bog'lashni shu yerdan belgilagan. Ya haj qilmoqchi bo'lgan, ya umra qilmoqchi bo'lgan odam shu o'ringa kelib, shu o'rindan ihrom bog'laydi. Ya'ni oq ihrom kiyimini kiyib, labbeyk Allahumma labbeyk deb yuqori ovozda Alloh taologa o'zining qulchiligini bildiradigan haj faoliyatidagi ayrim bir nido. Bu yerda Nuhil iboratini ishlatgan, bu kichik bolaning yig'ilishig'i shu iboratni ishlatadi odatda. Bu yerda shu talbiy bilan ovozni ko'tarib minish bo'lg'achqa, shunga bu yerda
ihlal lug'atini ishlatgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunga javoban mundaq dedi. Madinliklar Zulhulayfa degan joydan ihrom bog'laydi dedi payg'ambarimiz. Bu Zulhulayfa hozirgi Madinaningki payg'ambarimizning masjidiga 10 kilometrdan 13 kilometrgacha keladigan bir rayon, Makka qarab mangan vaqtida. Bu bir jilg'a, kichik bir jilg'a cho'ng. Shu jilg'ida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayni vaqtida umri harjiga manganda qo'ngan. Shu yerda ikki masjid bor. Biri yo'g'on masjid, bir kichik, bir masjid. Kichik masjidning izi yo'qolib ketganlik sel bilan, yo'l kengaytirish bilan Masjidul Mi'raj deb atalgan. Ama yo'g'on cho'ng masjidning o'rni hozirmi bor, u kengaytirilgan. Mana asos Madinadagi hojilar mushadan ihrom bog'laydi. Shundaqla Madinaga kelib ömürge hajga bormoqchi bo'lgan hojilarmi shu Madinadan o'tgan vaqtida shu Zulhulayfa degan joydan ihrom bog'laydi. Bugun bugani Abiyar Ali deb ataydi. Şamlıqlar Juhbidan ihrom bog'laydi dedi. Sham, Mag'rib, Misr, Marokesh mushtarabdan kelganlar. Bu Juhbi degan hozir shu Yambu deydigan cho'ng sanoat rayoni bor. Dengiz bo'yi rayoni. Şu yer yaqinroq keldigan. Yani bu Madinaga nisbatan Makka bilan Madina oralig'idagi yerim yo'l hamda. Mushadan ihrom bog'laydi dedi. Najdliklar qarnidan dedi. Najd degan bir to'pilik degan bo'ldi emniyatda. Bu ulamolar bu Najdningki o'rnining qayerda ekanligida jo'grafiylik nuqtadan ko'p ixtiloflar bo'lgan bo'lsa-mu, lekin birlik kelgan qarash Muşu Tayyip'ninki Tayyip'nin çıketkendiğin killam bir töpülükli var, bir donlikli var. Ta bu Riyaz hazırkı, Hail, bir tarafı mesela bununki Rubul Hali deyimiz hazırkı Saudi Arabistan'daki. Qasim, Muş rayonlar Najd rayonuna girdi. Bunlar qarnidan, bunu qarnu manazil mi deyimiz, qarnu sa'lab mi deyimiz. Tunji qatım ben şu hajga ömrü kelgan vaqtimda bu qarni manazildan ihrom bog'lab kirgan. Biz chunki biz Najd tarafdan kelgan. Ta bu Dubaydan Riyozga o'tib, Riyozdan mushta kelganda biz mush qarni manazilga kelib shu yerda ihrom bog'laydi ekanmiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana mush o'rinni ihrom bog'laydigan o'rinlar deb aytib bergan. Abdullah ibn Umar dedi ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani mundaq deganligini deyishyapti ular dedi şu kişiler. Yemenlikler yelemlemden ihram bog'laydi. Bu yelemlem bu şu Mekke Mukarreme'ninki bir Leys deydigan bir naisi var. Şu Jazan o'lishadigan Yemen taraf ketib qoladigan. Mana mush o'rin. Shu yerda bir o'rin masjid borda. Burun mesela karvallar tөгülen mağdığa vaqtlarda muşu asasen muşu diyardan kelgan hojilarniki o'tan yo'llari. Abdullah ibn Ömer deydi, bunu men Peygamber sallallohu alayhi vasallamdan men bilmagan ekanman, lekin boshqa sahobalar yoki boshqalar aytadi deganligini anglagan ekan deydi. Mana oxirgi iboratni. Bu hadisda bizga muhim bo'lgani hem fatvo masalalari bo'lsin, ilm masalalari bo'lsin, oxirat masalalariga munosabatlik temalar bo'lg'achqa bunu mescitte sorsa, mescitte ügense boludu diyen bizge yakında vermekçi. Ama mescitning içinde sot icra qilishga bo'lamdi degan vaqtida buni ulamolar ixtilof qilishgan. Hanifiy mazhabda bo'ladi degan, Shafiy mazhab bo'lmaydi degan, chunki bu dunyo muomalatlariga kirdi deb qaralgan. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün Kitabul İlm hakkındaki tüvendik babını okuyumuz. Yani bu babda İmam Bukhari mundaqdaydı. Soğucuğa soğandan mı köprek cevap veriş hakkında deydi. Bu 134. numaralık bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Adem hadis sözlep bergen idi deb şunaqdaydı. Adem'nin ismi Adem İbni Ebi İyas. İmam Bukhari'nin ustazlarından bu kişinin tercümalı başta öttü. Bu kişi deydi bizge İbni Ebi Zi'b hadis sözlep bergen idi deb şunaqdaydı.
İbn Ebi Ze'b'nin ismi Muhammed ibn Abdurrahman el-Medeni nam bilen başta ötken. Bu kişi Nafi'den, Nafi Abdullah ibn Ömer'den. Bu asasen bu ravilarning hammasini tercümalı ötkende. Hem şundaqla Zühri'den, Zühri Salim'den, İbn Ömer'den. Bu yani iki noktadan rivayet kılıngan hadis. Yani bularning hammasi şu nemege qaytıdı. Abdullah ibn Ömer'ge qaytıdı. Undaqda bu hadisni İbn Ebi Ze'b Nafi'den bir yoldan rivayet qilgan. Yani birisi Salim'den, Zuhri arqılıq Salim'den bu yani bir yolda rivayet qilgan. Undaqda bu bir yerdə iki isnadlıq hadisni arlaşdırıp bir rivayet qılvadı İmam Buxari rahmetullahi aleyh. Undaqda sözümüzge qaytıp gelsek Abdullah ibn Ömer şundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayet qıldı. Bir adam Cenab-ı Resulullah'dan soraptı da ihram bağlığı adam qandaq kiyimlerini kiyip oldu. Nemi kiydi o dep. Hem de her qanday ibadetninki ma'lum bir xoslik bo'ladi. Ama hac ibadetninki xoslik kiyim bilan bekrak gavdlandi. Çünkü biz umre yoki hac qilmoqchi bo'lgan vaqtimizda bütün kiyimlerimizni tashlab bir oq qanday rangli bo'lsa bo'ladi odatda. Yani jipti tikilmagan umumiy bütün bir ikki parcha raqni birini ostimizga, avrat tarafimizga, birini ustimiz tarafga yepinib bilan hacga yoki umrga ihrom bog'laymiz. Bu hac ibadetidagi xoslik alohida ko'zga ko'rinib turadigan. Bular hac mezgilida Minada, Arfat maydonlariga biz qaraydigan bo'lsak, bütün dünyanın musulmonlari oq tanlik, sariq tanlik, hamma odamlar bir xil holatda kiyadi. Bu nima simvol qilingan degan vaqtida bu insonlarning hammasining Xudoning huzurida barabar ekanligini bildirdi. Çünkü bu hajda nurg'un davlatlarning, musulmon davlatlarningki zo'ntonlari bo'ldi, vazirlar bo'ldi, askariy qo'mondonlar bo'ldi, nurg'un sanğullar bo'ldi deganda hammasi gadaylı bo'ldi odatda, hammasi o'xshash. Yani birse biz mush kiyimni kiyish orqali biz dunyo bilan bulg'angan bizning koni shuhrat kiyimlarimizning hammani tashlab, yani Xudoga yuzlanishdan iborat bir simvollik bir kiyim bu. Undaqda Peygamber aleyhissalatu vesselam cevap verip mundaq debdi. Kuynek kiymaydi o deydi. Kuynek. Adetde biz bunda küynekli var mesela uzun Araplarniki. Qanday kuynek bo'lsin, bunu kiymaydi o deydi. Böyle pişip tikilgen kiyimlerdi. Selli kiymaydi o deydi. Çünkü baş yalamaç taktırdı. Selle Araplarning tacı deb meşhur gap ba. Bu Araplarning an'anaviy kon adetlerinden biri selli kiyish. Hatta mushni kiymaydi o deydi. Wala saravila. Saravila deganda küser deb olgan ulamalar. Yani küser kiymaydi o deydi. Walal burnus deydi. Burnus degan cho'ng bir tonu va posmusi va ton. Burunqi zohidlar kiydigan. Posmusning beshig'i yo'g'apli ko'p uxlaydigan bir kiyimlar burunqi. Bunu kiymaydi o deydi. Yani onundan başka yani veresti boyalgan kiyimni kiymaydi o deydi. Verestiga faqat dunyoda mush Yamandan chiqadigan bir xil o'simlik, sariq bir o'simlik bo'lib, buninglar ayni vaqtlarda kiyimlarni bo'yaydi. Endi Yaman Arablarning ichida azaldan madaniyatlik, hunar kasbga oid mahir bir yurt hamda. Bütün Arab yerim orlariniki ayni vaqtdagi kiyim-kechak ta'minotini Yaman ta'minlaydi. Undan qarshi Misr, Rim, ma tarafli ta'minlaydi. Mana mushu Yamandan chiqadigan mushu o'simlikda bo'yalgan bu kiyimlarni kiymaydi. Bu odamning ko'zini jalb qiladigan bir xil siriq kiyim bu. Yani biri za'franda bo'yalgan. Bu nimishqa bu ikki narsani bu yerda xoslashtirib qo'ydi degan vaqtida bu narsalar shu vaqtida xushpuroq o'rnida ishlatiladigan bo'yoqlar. Shunga bu xushpuroq tipidagi bo'yoqli bo'lg'achqa buni ishlatishni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayolga cheklagan. Ihromda buni kiyishga bo'lmaydi. Nimishqa bunda kiyimlarni bu yerda cheklagan degan vaqtida Imomul Ayni Umdatul Qari nomli kitobida bu haqda ulamolarning turli hikmatlarini bayon qilib kelib,
Müslüman adam muş hech kiyimini kiygan vaqtida oxiratga eslatib turadigan, oxiratni eslatib turadigan, zoitlikqa yaqin bo'lgan, o'zini aytib tuvan, miskin ko'rsatadigan kiyimlarni kiygani yaxshi. Hashamatchilikdan o'zini yiroq tortqani yaxshi. Bunda bo'lgan vaqtida o'zining ibodatini yaxshi qilish bilan birga o'zining Xudoning oldidagi tuvanchilikni texim yaxshi ifodalagil bo'ldi. Ölümni esleyelaydi. En mühimi mesela adam öldüğü vaxtdaki ya ölgən vaxtdaki kipen kiyimini, şundaqla kıyamet gündeki adamın yalanaç terildiğin haletlerini esleyelaydi dep bundaq dep qaragan. Hem de xuşpuraq narsalarniki cheklanishga kelsak, bu hajliga nayati chang tuzang, nayat japa mushaqqatda odamninki shu chiroylari to'pchang bo'lgan haj nayat yaxshi haj. Hadisning ro'yi bo'yicha. Bunday zibizinnatlik narsalar insonni shahvatga chaqirdi bunday vaqtlarda. Shunga bu yerda hamda o'zini umumyuzlik shu hashamatchilikka so'ragan har qanday avvallardan, holatlardan o'zini yiroq qilgan yaxshi deb qaragan. Hamda bir odam oyoq topolmabdi. Sapmi kash hamda ayni vaqtdagi kiyildigan arablarning hamda o'shiqdan tuvan bo'ladi. Undaqda bu o'takdan kiyib, kesib, o'shiqninki ostini kesib, o'takni, shu o'takni kiyib oladi. O'shiqning ostida bo'ladi dedi. Buni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shu haj ibodatida qilish tegishli muhim bo'lgan avvallarni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda so'z bayon qilib turadi. So'g'a adam bir savol so'rasa, Rasululloh bu yerda bir necha javoblarni berish bilan birga uning qartamida cheklimlarni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bayon qilib turadi. Mush hadislar bilan hamda eng oxirgi hadis shu Kitabul Ilm munosabatlik umumiy mayli sanatlik, mayli sanatsiz bo'lsin. Bu 102 dona hadis, ba'zi sanatlar rivoyat qilingan, ba'zi sanatsiz rivoyat qilingan. Yani muallaq hadislar var, mutabiat hadisleri var, mesela ergeçme karakterlik. Şunda qilib mana Kitabul Ilm Sahih Buxoriyda Kitabul Ilm shuni bilan biz tugatdik. Allah subhanahu wa ta'alaga nayati ko'p hamd sano etimiz. Allohniki bizni qo'llashi, Allohning bizga bo'lgan bir e'tibor, fazli bo'lmagan bo'lsa, buni biz tugatib bo'lmaydik. Allohga nayati cheksiz hamd sanolar bo'lsin. Alloh xolisa biz keyingi darsimizda Sahih Buxoriydan Kitabul Vudu, yani taharatga munosabatli kitobini o'qiymiz. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabında biz bugün Kitabul Vudu, yani taharatga munosabatlik bu hadislarni bu kitobni o'qiymiz. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh kitobning 5-ini dastlabda vahiyning boshlanishi haqida, ikkinchi kitob ne bo'lsa iymon haqida. Nima iymon haqida boshlagan degan vaqtda, chunki ibodatning asosi iymon. Iymon bo'lmagan ibodat u kuch vermaydi. Onundan keyin mesela bu adam hamda ilmi haqida to'xtaldi. Har qanday ibodatni avval bilish kerak. Bilmagan ibodat xatolish avvalini aytib ko'p yuz berdi. Bilmagan ibodatni davomlashtirib bo'lmaydi. 4-chi qatimda bu adam hamda taharatni boshladi. Bu taharatdan keyin mesela namozlar keladi. Namoz bu yerda muhim bo'lish kerak amaliyotda. Ilmdan, imondan keyin. Chunki imondan keyin namoz asosli bir rukn. Biroq Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bu yerda namozning eng muhim shartlaridan bo'lgan tahoratni bayon qilib, unda namoz o'tmoqchi bo'lyapti. Shuning uchun biz bugun tahorat haqidagi darsimizning birinchi bo'limini, birinchi bobini o'qiymiz. Taharatga munosabatlik mazmunlar deb bu bobni qo'yibdi. Estaizu billah, Alloh taolo bu haqda bunday deydi: "Iza qumtum ila solati
sizlar namozga turgan vaqtinglarda yoki namoz o'qimoqchi bo'lgan vaqtinglarda, mayli farz namoz, mayli nafl namozli bo'lsin, sizlar o'zinglarni yuvinglar, qo'linglarni yuvinglar dedi. Jeynikinglar bilan qo'shib, beshinglarga masih qilinglar, putlaringlarga masih qilinglar degan mazmun tashqi shakli jihatdan kelib chiqadi bu yerda. Ammo ahli sunniy vel jamoa firqasidagi ulamolar putinglarni o'shiqcha yoki o'shiq bilan birga yuvinglar degan qarashni kuchlantirgan, ta'kidlagan. Ammo rafiziylar, shialar putinglarga masih qilinglar deb bu oyatni boshdan keyin keltirgachga bunda qarashnimi qaragan. Bu vaqtda nurg'un ixtiloflar bor. Buningda fiqh darslarga murojaat qilishni o'tinamiz. Endi vuzu degan nima degan bo'ldi desa, lug'atda bu nur, nurona degan mazmunni bildirdi. Yo'ruq, jilvilik degan mazmunlarni bildirdi. Ammo vazu deb bunda vovning fathasi bilan kelgan vaqtida u tarat oldigan suvni bildirdi. Anvar Shah Kashmiri rahmatullohi alayhi bu yerda yana vuzu ma'nosini aytdi. Soflik, yo'ruqlik degan ma'noni lug'at jihatdan bilish bilan birga buningga qiyomatda odamning mahshargohida tarat olgan o'rinlar chaqnaydi. Shariatniki bu vaqtda bergan bizga ma'lumoti bor deb bu orqali dalil isbot ko'rsatgan buningga. Endi bu oyatdagi masalan sizlar namozga qo'pgan vaqtinglarda degan ma'no bizga udullan bir hukmni bildirdi. Ya'ni sizlar qanday vaqtda namoz o'qimoqchi bo'lsanglar, ya farz namoz yoki nafl namoz bo'lsin, namozni o'qimoqchi bo'lsanglar, sizlar cho'qim mushta tarat ilinglar degan mazmun kelib chiqdi. Bu vaqtida biz bu oyatni sunnat bilan birlashtirib bog'laymiz. Oyatning zohiriy ma'nosi namoz qo'pqan vaqtda, namoz o'qimoqchi bo'lgan vaqtda ham cho'qim taratilish kerak degan mazmun udul bizning qalbimizga kelib qoladi. Ammo sunnatda, hadisda payg'ambarimizning qilmishlari va harakatlar orqali sizlar betorat vaqtinglarda yoki uyqudan qo'pqan vaqtinglarda namoz o'qimoqchi bo'lsanglar tarat ilinglar degan mazmunni suzib olamiz. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir tarat bilan necha vaqt namozlarni billa o'qiganligi qayd qilingan. Undaqda bu oyatni hadis orqali tushunmagan vaqtida buni aniq tushunib olmaydi. Yana birisi bu oyatdagi masalan o'shoq, pot, o'zininki doirasiga munosabatlik nurg'un tafsiliy bayonlar bor. Buniki ulamolar orasida, faqihlar orasida ixtilof mazmunlar bor. Buni fiqh kitoblarga murojaat qilishga buyuramiz. Hem bu oyatdagi Abu Abdullah, yani İmam Buxoriy shundoq deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bayon qilib o'tib, hamda taratningki farzi bir qatim. Tarat olgan vaqtda a'zolarni bir qatimdan yuvish bu taratning farzi deb qarabdi İmam Buxoriy rahmatullohi. Payg'ambarimiz 3 qatim tarat olgan, 3 qatim lapun tarat olgan. Ama 3 qatimdan ortiq tarat olmagan deydi. Yani a'zolarni 3 qatimdan ortiq yuvib boqmagan demakchi. Shunlashqa ahli ilmlar tarat olgan vaqtida isrofxo'rlikni xohlamagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilgan bu qilmishdan oshirib o'tishni bular yoqtirmagan deb İmam Buxoriy ulamolarning bu vaqtga birlik qarashini bu yerda bizga bayon qilib naql qilib turyapti. Shundoq payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir qatim sahobalardan birisining bir tarat ilayotganligini ko'rib, shu kishiga shundoq deganda, "Nimachilar isrof bu?" deb Rasululloh. Chunki u odam bir necha qatim yuvgan ekanda, yuvayvergan deganda. Bu sahoba debdiki, "Ya Rasululloh, bu tarat olgan bu yaxshi ish tursa" degan deganda. Bundan isrof bo'ladimi? "Ha, sen bu yaqin o'zsangning bo'yida olsangmi, isrof bo'ladi" degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam.
Mana bu en ahırkı çek. 3 qıtımdan artıq jumaslık haqqında. Amma nijaset meselesi juğa vaqtida o ayrım. Nijaset juğa vaqtida ta onun izi şu nijaset yo'qolgan qadar qancha yursak bo'ladi. 3, 2, 1, 10, 15 degandek. O nijasetning izi yo'qdir bu yerda bekitilgan. Amma taratda unda emas. Taratda niyat qilganda cho'qim ya 1 qıtım, ya 2 qıtım, ya 3 qıtım. 3 qıtımdan cho'qim oshmaslik kerak. Ulamolar buni ba'zan harom deguvchilar bo'lgan, ba'zan makruh deguvchilar bo'lgan, ba'zan yaxshi emas deb qaraganlar bo'lgan, ba'zan gunoh bo'lishi muqarrar deb bunaq deb muqargan. Ulamolarniki xilma-xil buningda ko'z qarashi. Eng muhimi yaxshi avval emas. Uningdan boshqa hamda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki 1 qıtım, 3 qıtım, 3 qıtım a'zo yuvish masalasiga kelgandami, ulamolar bu yerda 1 qıtım yuvish a'zo badalini. Bu farz, ikkinchisi, uchinchisi sunnat bo'ladi, nafl bo'ladi deganda qarashlarni yakunlab chiqqan. Hatta bir qism ulamolar oshirib 3 qıtımdan oshirsa buni tarat olmaydi deb bunda qattiq hukmni bergan bu jihatda. Bu qarash ajizroq qarash. Bu yerda eng muhimi hamda taratda shu a'zolarni yug'an vaqtida 3 qıtımlab yuvish bu umum jihat elib aytgan vaqtida sunnat. Agar 1 qıtım yuvsa a'zoni bu kifoya. Bo'lib bu ibodat masalalari kelgan vaqtida uninki sababini surishtirishdan bakrak Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bo'lgan ergashmilik fazilatni qo'g'lashgan nihoyatda muhim. Chunki ibodatda illat, sabab surishtirgan vaqtida aqliy nuqtadan ezib ketish ehtimoli bor. Ibodatda nima uchun degan narsa asosan mavjud emas. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh yana bir babda bu 135 numaralı hadisdeki babda taharatsiz namaz qabul bo'lmas deydi. Bu hadisda ham bizga Ishaq ibn İbrahim al-Hanzali degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh. Undaqda bu kishi kim o deganda bu İmam Buxoriydagi ustozlaridan bu kishiniki tarjimoni boshida o'tgan. Ishaq ibn Rahaviy deb dadisi yo'lda tug'ilib qolgan odam bu. İmam Buxoriyning eng dangli ustozlaridan shu kishi. Bu odam deydi bizga Abdurzaq hadis so'zlab bergan edi deydi. Abdurzaqning tarjimalimi o'tdi. Abdurzaq ibn Humam degan kishi. Bu odam deydi bizga Ma'mar xabar bergan deydi. Ma'mar bu odamniki ustozi bo'ladi undaqda. Ma'mar ibn Rashid degan kishi ham shu. Bu zot deydi Hammom ibn Munabbahda rivoyat qilyapti. Hammom ibn Munabbahniki tarjimalim boshda o'tdi bo'lg'ay. Uningdan boshqa masalan Hammom ibn Munabbah Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki davrida Rasululloh sahoba bo'lmagan, ammo Abu Hurayradan anglagan bu kishi. Hammomning dadisi Munabbah, Hammomning dadisi Munabbah Rasulullohning davrida musulmon bo'lgan, Rasululloh bilan ushqash bo'lgan. Hamda Hammom keyin shu dadisiniki ta'sirida nihoyat ko'p bilimga erishgan. Uning ustiga tunji shu asar hadis ilmida asar yozgan kishi bo'ladi bu. Tunji asar mutlaq tunji asar islom tarixida mush odamniki qo'lida yozilgan. Chunki bu odamning 140 dona hadis to'plaganligi rivoyat qilingan tarixda. Bu zot hamda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan anglagan ekan. Undaqda Abu Hurayraning sahobalarning shogirdi deyishga bo'ldi. Bu zot deydi Abu Hurayra, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan dedi. Hamda tarat sunduğa adamning namozi qabul emas, tarat ommog'ichilik deb shunaq debdi-da. Hazirmatliq bir odam bu yerdagi hadas degan nima degan gap dedi. Arablarmi ba'zi atalg'ularni yangi paydo bo'lgan yoki yangi ishlatilgan lug'atlarni bilmaydi. Uningki nima nishon qilingandi bu so'zda deb tushunmaydi. Shunlashqa Abu Hurayradan bu hazirmat odam so'rayotdi. Bu Yamanlik odam ekanda shuni qaragan vaqtida.
Ebu Hureyre radıyallahu anhu cevap verip Ebu Hureyre cevap verip de bir düşenç verip verdi. Biri yel, biri osraq deb cevap vergan. Mana mushu bu yerda hadas doğru, yani bitaratlik doğru deb. Bu yerda Ebu Hureyre radıyallahu anhu düşenç verip bu adam. Asli mesela bundan başka mesela adamın tarihini sundurduğun kan deymiz, çoğ tarih, küçük tarih deymiz. Nurgun başka tarih sundurduğun amillar var. Bu yerda nimişqa qisqartib faqat yeli bilan osraq qilam qayd qilib qo'ydi, bog'lab qo'ydi desa, chunki bu savol qarta berilyapti. Yani bu namoz to'g'riliq gap bo'lyapti. Bu namozda yuz beradigan bitoratliklarning ichida osraq bilan yel ko'pincha shu namozdagi holatida odamning tartibini sindiradi. Ammo cho'ng tarat, kichik tarat vaqizalar o namozning sirtidagi taratni sindiradigan omillar. Shunga bu yerda naytliqi deyilayotgan, so'ralayotgan savolga yaqin bo'lgan, amaliy bo'lgan savolga amaliy javob bilan bu yerda javob beryapti. Yana birisi ulamolar bu jihatda hamda shu yel bilan o'sroq chiqqandiki taratsizlik, taratni sindiradigan omil bo'lganlikdan qolgan shu yerdan chiqqan narsalarni shunga qiyos qilib olish asosiy degan bo'lishi mumkin deb mundaq bu qaragan. Ammo birinchi qarash naytbek yaqinlik bu yerda. Ba'zilar bo'lsa hamda bu o'sroq bu yel degan bir havo. Bu havodan odamning tarixi sinib ketgan qarg'a vaqtida oldi-keyindan chiqqan narsa bak yerginishlik avvaldagi narsalar. Bundan texmi bekrak tarafsizlik degan ma'noni bildirdi. Shunga uni qayd qilmagan deb mundami qarabdi. Mo'yme bu yerda so'g'ichiga naytdi. Ko'p hollarda yuz beradigan avvallar bilan bu yerda xabar berib o'tayotdi. Buningda undaqda har qanday namoz tahoratga muhtoj. Ya'ni tahoratsiz namoz emas deyishga bo'ldi. Bu hadisdagi ro'ydan shu kelib chiqyapti. Bir qism ulamolar jinoz namozi o'qisa bo'ladi. Chunki bunda sajda ruku yo'q deb qaragan ulamolar bo'lgan, ammo bu qarash ulamolar batil, quruq gap deb buni qaragan. Her qanday shu sajdaga aloqador, namozga aloqador ibodatlar cho'qim tara shart qilindi. Ammo faqat shu sajdatu shukr sajdasi haqida u hamdalik ushtum tut yuz beradigan avval bo'lg'achqa buni istisno qilish balkim amaliyotga uyg'un bo'lishi mumkin. Ya'ni bunda taratni shart qilmasimi bo'lgan qarash kuchli bo'lishi mumkin. Chunki sajda shukr odamlar xushallik erishgan vaqtida bir ne'matga erishgan vaqtida bo'ldigan avval bo'lgan u vaqtida cho'qim tarat ilib bunda kelib bo'g'il bo'lmaydi. Chunki u xushallikni ifodalagan vaqtidagi ibodatning huzuri u boshqacha bo'ladi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet hakkındaki kitap münasebetli tüvendik babını okuyamiz. Bu babda taharet edilişinin fazileti ve taharetinin izlerden çaknıgan kaçlık ümmetler diyemez bunda. Hem bu taharetinin fazileti diyen gap her qanday bir ibodatniki ma'lum bir ortiqchiligi yoki savobi, uniki yoki darajasi bo'ldi. Ya'ni bu bu yerda daraja degan mazmunda ma'nida kelgan. Endi mushu ummat bilan burungi ummatlarniki tarixi asosan o'xshash. Chunki ba'zi hadislarda Imom Tirmiziy rivoyat qilgan bir hadisda mening mushu olgan tarixim va mendan burungi butun payg'ambarlarning tarixi shu degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Undaqda burungi Bani İsrail musulmonlari yak undan burungi payg'ambarlarning ummatlari bilan Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamning ummatining orasidagi tarat shakl o'xshash. Bu ediş şekli. Amma lekin bu yerdagi hamda taratning izidan
kelip çıkan bu nurluk çaklıgan bu kaşka başka ümmetlerde bağımlı ise yok. Başka ümmetlerde bu imtiyaz yok. Lakin bu şu Resulullah'ın ümmetiga berilgan imtiyaz. Bu Resulullah'ın ümmetiga berilgan kişiler içinde bu hamma kişilerga berilgan emas. Bu fakat muş ümmetning içidagi namozni yaxshi o'qiydigan, tahoratga ahamiyat beradigan mush kishilarga berilgan. Ulamolar masalan bu qanday bo'lgan vaqtida qiyomat kuni biz nurliq bu belgiga erisha olamiz degan xilma-xil ko'z qarashlar bo'lib, balkim mushning uzun muddat davom etgan bo'lsa deb manda degichilar bor. Yoki bizniki tartibimiz burunqi ummatlarning tartibi qarg'a vaqtida uzunroq yoki jafoliqroq degandek mazmunlarni kirgizganlar bor. Ammo Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh bu nurg'un ulamolarniki bu vaqtdagi ko'z qarashlarini yakunlab chiqib, oxirida mundaq qarorga kelibdi. Bu ummatning bu yerdagi boshqa ummatlarga o'xshamaydigan shakldagi bundaq qaşqiliq, nurluq bo'lib ketishining sababi bizning tartibimizning deydi. Ayrim mashhur bir shakli var sübti var. Burunqi ummatlar tarit sunib ketgan vaqtida tarit oladi. Ama bizning bu musulmon ummatimiz deydi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti bo'lsa, namoz vaqti bo'lganda, namozning vaqti bo'lganda tarit oladi. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı qopsanglar, namoz o'qimoqchi bo'lsanglar deganda buni dalil kelib turib, har qanday namoz o'qimoqchi bo'lgan odam tartib bo'lgan ahvol ostidami tarat ilib o'qisa, mana bu mush qoshqiliq belgiga erisha olishi mumkin degandek qarashlarni yakunlagan. Çünkü bununla dalil ispat şeklinde İmam Ebu Davud rivayet qilgan bir hadisda Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki mayli tartib bo'lsin, mayli tartib bo'lmasin, har qanday namoz vaqtida taratlish buyurgan degan hadis aklish bilan birga Abdullah ibn Ömer her qanday namozda tarat oladi ekan. Mana mushuni dalil qilgan. Mana mushuning o'zi bu mush belgiga erishishga sababchi bo'lish ehtimolligi bor degandek qarashni yakunlash kerak. Hatta Hanefi mazhab ulamolarimi buni mustahab deb qaraydi, tartib bo'lsin, tarat ilishni fazilat deb qaraydi deb buni bayon qilib o'tgan. Undaqda bu yerdagi qoshqi bu nurliq belga mush ummatniki alohida bir imtiyozlarniki biri. Burun ummatlarda bo'lmaydi. Ammo bu ummatning ichida mush qoshqilik belgilardan mahrum qiladigan odamlarmi bo'ladi. Nauzubillah, Allah bundan saqlasın. Allah Taala bizni qiyomatda mush qoshqilik belgilarga erishadigan imtiyozli musulmonlardan qilishga Allah Taala nasib etsin. İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bu 136 numaralı hadiste bizga Yahya ibn Bukayr hadis so'zlab bergan edi deydi. İmam Buxoriyning ustozlaridan başta bu kishini tarjimali o'tdi. Bu kishi deydi bizga Lays hadis so'zlab bergan Xoliddan deydi. Laysning tarjimali o'tgan. Endi Xolid kelsak, bu Xolidning ismi Xolid ibn Yazid nomi bilan mashhur. O'zi Iskandariyalik, tege Berberilar. Berberilar Afrika qit'asida yashaydiganlar, hozirgi Tunis, Aljeriya degandek o'rinlarda. Bu adamning kunyasi Abu Abdurrahman al-Misri, o'zi shu ayni davrdagi musulmon ulamolarning kattalaridan, muftiylaridan, faqih, tabi'in shenjilik 139-yili o'lib ketganligi qayd qilinib xotirlangan. Bu kishi Said ibn Abi Hilal degan kishidan rivoyat qilyapti. Said ibn Abi Hilal al-Laysi deb nomi bor. O'zi Misrda tug'ilgan, keyin Madinada yashagan. Keyin Misrga Hisham ibn Abdulmalikniki zamonida Misrga yana qaytib ketib, shu yerda ilmiy xizmatlar bilan shug'ullangan bo'lishi mumkin. 135-yilda o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi hamda Nuaym yoki Naim al-Mujammar degan kishidan yoki al-Mujammir degan kishidan rivoyat qilyapti. Bu kishiniki ismi Nuaym ibn Abdullah deyilibdi. Bu zat Madinadagi nurg'un ulamolarda, bular sahobalarda o'qigan. Abu Hurayraning huzurida
20 yıl ayrılma yaşagan deydi. Ondaqda Ebu Hureyre'ninki köp ilmi muş kişiden tarqalgan deyişki boldu. Onundan başqa Cabir ibn Abdullah qatarlıq sahabalarni ustaz tutqan. Bu kişi Ömer ibn Hattab ailesiga təvə. Şularninki cemaatidan. Buni nimishqa hamda bu yerda mujemmir deymizdik. Mujemmir degan bundayliq xushpuroq bir narsa bor. Aldiroq uni o't yoqib, sal is chiqqaningizda uyni, masjidlarni islab, undan bir xushpuroq chiqirdigan. Hozirgacha Madinada, Makkada shu cho'ng haram masjidlarda ashta qiladigan maxsus cho'g'donchilik bor. Mujemmir deymiz ashulni. Mana mushu adam ashta ishni qiladi ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki mush masjidni bu adam bevosita shu xushpuroq narsalarni o'tqalab shu islaydigan ishi bor ekanda. Vatandalik och yog'chi deydigan bir yog'chi bordi. Kuysa shunda xushpuroq mizlik puroq chiqadigan. Shuni bilan uylarni islaydigan. Mana shu ishlar mashg'ul bo'lg'achqa bu odamni mujammir deb atagan. Aslida Nuaymniki dadisi mush ishlar bilan shug'ullangan ekan. Abdullah degan kishi. Lekin bu avlodlarga, bolalarga bu meros sifatida mush nom qilib qolgan deyildi. Bu zot deydi Ebu Hureyre radhiyallohu anhu bilan masjidning o'g'isiga ustiga chiqsam tarat ilib o'tatgan dedi. Masjid chiqdik, u anda tartibadi dedi. Bu adam shundoq dedi, endi kishilar ko'rsatib qo'ymoqchi endi. O'zining shogirdiga amaliy misol orqali ko'rsatib qo'yapti. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning mundaq deganligini anglagan edim dedi Ebu Hureyre. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zi tuvandika. Mening ummatim qiyomat kuni taratning izlaridan noiti chaqnagan nuroniy holatda chaqiriladi debdi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Qiyomat kuni yani mahshargada qiyomatdagi shu qiyin sharoitda bo'lgan avvallarda. Ba'zi rivoyatlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularni taratning izdiki shu nurli qashqidan bilaman degan. Muhajjal degan chaqnash, yo'rish, g'orra degan asli otniki peshonasiga bir qashqa alaydi gavdlik farq qilinib turgan. Bu bir kinoya sifatida ishlatgan bu yerda. Buni odib shuna qarsak bizga bakrak ko'rindigini otning qashqisi julaliq ko'rindi. Bu yerda kinoya shaklida, ya'ni bu ummatniki bir alaydi xislatda imtiyoz shaklida ishlatilgan. Sizlarning biringlar o'zing bu qashqisini uzartmoqchi bo'lsa, ashta qiysin dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Hem ulamolar bu yerdagi bu qashqini uzartish degan masala kelgan vaqtida xilma-xil fikrlar bo'lgan. Jumladan masalan g'o'shqni yig'gan vaqtida g'o'shqichilar yumay g'o'shqning to'pigacha bo'lsa, shu tizning tizi bilan shu g'o'shqning oralig'idagi parchoqning yarimigacha yug'gan bo'lsa, yursa bilakni yug'gan vaqtida bilakni qo'shib bilakni yug'gan vaqtida jaynakni qo'shib jaynakning ustidan sal bo'lsa shu mo'rigacha bo'lsa mo'rining sal ostig'ichalik yursa, bu shu orqali odam o'zining musulmon odam o'zining qashqisini uzarta oladi degan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.